turg'izadi. Alloh zolimlar, ya'ni kuffarlarni gumroh qiladi. Alloh xohlaganini qiladi. Sura İbrahim 27-oyat to'g'risida. Alloh taolaning mu'minlarni dunyo va oxiratda iymon kalimasidan iborat haq so'zda mustahkam turg'izdiganligi to'g'risida. İmam Buxoriy Bara ibn Azib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musulmon qabrisida savol so'ralganda bir Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad alayhissalom Allohning payg'ambari deb guvohlik berdi. Buning dalili Allah müminlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatidir. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmiziy, Abu Davud va Nasai qatorliqlarmo rivoyat qilgan. Imom Ahmad Bara ibn Azib radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan ansariylardan bir odamning jinozasiga agishib qabristonlikqa bordik. Meyit yerligiga qo'yilib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom o'ltirdi. Bizmi o'ltirdik. Payg'ambar alayhissalom atrofida xuddi boshlarimizga qush qo'ngandek jim o'ltirdik. Payg'ambar alayhissalomning qo'lida bir yog'och bo'lib, u yog'och bilan yerni cho'qchilab o'ltiradi. Payg'ambar alayhissalom to'satdan beshini ko'tarib, Alloh taologa sig'inib qabr azobidan panoh tilanglar degan so'zni 2-3 qatim takrorladi. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq dedi: Haqiqatan mu'min banda dunyodan xo'shlashib, ayrilib, oxiratga yuzlanganda osmondan yuzlar op-oq, xuddi kundek nurliq farishtalar jannatning kepanlari va xush puroqlaridan elib tushib, o mu'minga ko'ringidek yerda o'ltirdi. Ammo jon olg'uchi farishta kelib, uning beshida o'ltirib, "Ey pokjon, Alloh taolo tarafidan bo'lgan mag'firat va rozilikka chiqqan" deydi. U pokjon xuddi tulumning og'zidan sirg'ib chiqqan tomchidek chiqadi. Shuning bilan jon olg'uchi farishta uning jinini ilib bo'lganda, heliq farishtalar jonni uning qo'lidan ilib, jannatdan ilib kelgan kepanlar bilan kepallaydi va xushpuroqlarni chachidi. O jondan yer yuzida tepildigan eng xushpuroq ishparning puruqidek puroq chiqadi. Farishtalar o jonni ilib osmonga o'rlaydi. O jonni ilib mangan farishtalardan bo'lgan bir jamoaning qishida o'ssalar, ular bu nima degan pokjona deyishib, uning dunyodagi chig'ida atiladigan ismlarni eng chiroyli bilan atab, palonchining o'g'li palonchi deydi. Ular o jonni ilib birinchi qavat osmonga yetib berib, o jon uchun osmonning eshigining ochilishini talab qiladi. Shuning bilan eshik ochiladi. Har qavat osmondagi farishtalar o jonning ustunligi osmonga jonni ustinki osmonga uzatib qo'ydi. Bu jon 7-qavat osmonga yetganda Alloh taolo mening bandamning amalini yaxshi amallar qatorida xotirlangan daftarini illiyinga, ya'ni eng yuqori o'ringa yozinglar va uni zaminga qaytaringlar. Men haqiqatan ularni zamindan yaratdim. Ularni zaminga qaytaraman va ularni zamindan yana bir qaytim chiqaraman, tirildirman deydi. Shuning bilan u jon o'zining jasadiga qaytariladi. Banda qabriga qo'yilgandan keyin uning yoniga 2 farishta kelib, uni o'ltirg'izib, uningdan Parvardigorim kim deb so'raydi. O Parvardigorim Alloh deydi. Ondan o 2 farishta dining nima deydi. O dinim islom deydi. Ondan sizlarga vatilgan bu odam kim deb so'raydi. O Allohning payg'ambari deydi. Ondan buni qandoq bilsan deydi. O Allohning kitobi ne o'qidim, uning ishondim va uni tasdiqladim deydi. Shuning bilan osmondan mening bandam rost aytdi, uningga jannatdan ko'rib silib beringlar, uningga jannatning kiyimlarini kiygizinglar. Va uningga jannat uchun uningga jannat tarbiga ishq echinglar. Uning uchun jannat tarbiga ishq echinglar degan ovoz keladi. Shuning bilan u bandiga jannatning mayin shamili va xushpuruqi keladi. Uning qabrisi uning ko'zi yetgan yergacha kengaytirib beriladi. Uning qishiga yuzlaridan nur yig'ib turadigan, chiroyli kiyingan va xushpuruq chechib turadigan bir odam kelib, seni xursand qilgan narsa bilan xush bishorat olgan,
Bu sana va'da qilingandir deydi. U odamdan sen kim bo'lasan, sening yuzingdan yaxshilik yig'ib turdi deb so'raydi. U odam men sening yaxshi amaling deydi. Ondan u banda ey Parvardigorim, qiyomatni tezroq qilgin, qiyomatni tezroq qilgin. Men oilamga va mol dunyolarimga yeniga qayta olay deydi. Kafir banda dunyodan xo'shishib, oxirat yuzlanganda yuzlari qop-qora farishtalar osmondan yirik kepallarni ilib tushib, uningga ko'ringidek joyda o'ltirdi. Jon olg'uchi farishta kelib, uning beshida o'ltirib, "Ey meynajon, Alloh tarafidan bo'lgan qattiq g'azab nafratga chiqqan" deydi. Shuning bilan u jon kafirning jasadidan ayrilishga boshlaydi. Jon olg'uchi farishta kafirning jinini xuddi o'llangan yongdan zig' tortgandek tortib oladi. Jon olg'uchi farishta u jonni ilib bo'lgandan keyin yiliq farishtalar jonni uning qo'lida ilib ko'zni yumib ochqicha yirik kepan bilan o'raydi. Jondan zamin yuzida tepilgan topdan chiqqan eng sisiq puroqdek sisiq puroq chiqadi. Farishtalar u mayna jonni ilib osmonga o'rlaydi. Ular farishtalardan bo'lgan har bir jamoaning qishida o'tganda, ular bu nima degan maynajon deyishib, u jon egasining dunyodagi chig'ida otiladigan eng sat nomlari bilan atab, paloni o'g'li paloni deydi. Ular u jonni ilib birinchi qavat osmonga yetib borib, u jon uchun osmondan eshik ochilishni talab qiladi, biroq uningga eshik ochilmaydi. Mushar kelganda payg'ambar alayhissalom shubsizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Toki to'ga yingnining to'shkidan o'tguncha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmi jannatga kirmaydi. Gunohkorlarga o'shundoq jazo beramiz. Arab surasi 40-oyat degan oyatni o'qidi. Ondan Alloh taolo u kafirning amalini zaminning eng ostidagi yomonlarning holi nomi bil amali yozilgan daftar sijjinga yozinglar deydi. Shuning bilan u kafirning jini tövanga qarab qartilib tashlandi. Payg'ambar alayhissalom so'zini to'xtatib, kimki Alloh sherik keltirdi ekan, u go'yo osmondan tashlanib, qushlar uni ilib qochgandek yoki bo'ron uni ilib berib yiroq joyga tashlab o'tgandek bo'lib qoldi. Haj surasi 31-oyatning bir qismi degan oyatni o'qidi. Ondan so'zini davomlashtirib, shuning bilan u kafirning jini o'zining jasadiga qaytariladi. Uni yana ikki farishta kelib, uni o'ltirg'izib, Parvardigoring kim deydi. U nima bilmayman deydi. Ondan uningdan sizlarga avatilgan bu odam kim deb so'raydi. U nima bilmayman deydi. Shuning bilan osmondan mening bandam yolg'on aytdi. Uning o'tdan bir ko'rib silib beringlar, uning uchun do'zaxdan bir ichki ichib beringlar deb ovoz keladi. Ondan uningga do'zaxning harorati va badaniga kirib ketgan otash shamol keladi. Uning qabrisi qo'vrg'inlari bir-biriga kirishib ketguncha taraydi. Uning yinaga badbashira kiyim-kechaklar maynat, sat, badbo'y chiqib turgan bir odam kelib, "Sana shum xabar bo'lsin, bu sana va'da qilingan kundir" deydi. U kafir sen kim? Sening yuzingda shumliq yig'ib turdi-ku deydi. Bu odam men sening yomon amalingdirman deydi. Ondan u kafir ey Parvardigorim, qiyomat qilmag'in dedi. Bu hadisni Abu Davud va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Abdu ibn Humayd Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning undaq deganligini rivoyat qildi. Bir banda qabriga qo'yilib, ona hamrohlari qabr beshidan qaytganda, u banda ularning oyoq tevishini anglaydi. Shundan keyin ikki farishta kelib uni o'ltirg'izib, uningdan "Bu odam to'g'risida nima deysan?" deb so'raydi. O mümin haqiqatan bu odam Alloh taolaning bandasi va payg'ambari deb guvohlik beraman deydi. Shuning bilan uningga do'zaxdagi o'rniga qara, Alloh taolo sana o joyning o'rniga jannatdan bir joyni almashtirib berdi deydi. Ondan u mümin jannat bilan do'zaxning hammasini ko'radi. İmam Muslim Abdu ibn Humayd'in Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qildi. O müminga qabrisi 70 gaz kengaytirib berilib, taki qiyomatgacha yeshillik bilan to'shqiziladi. Bu hadisni Nasai Yunus ibn Muhammaddan rivoyat qilgan. İmam Tirmizi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Biranglar ölüp defne kılıngan çağda onun yeniğe kapkara ve köp iki perişti kelidi. O ikkisining biri munkir, yani biri nakir deb atıladi. O iki perişte bu adam hakkında nima deysan deydi. O adam burun deb kelgini bo'yicha o Allah Taala'nın bendisi ve peygamberdir. Men Allah Taala'dan başka hiç ilah yok. Muhammed aleyhisselam Allah'ın bendisi ve peygamber deb guvohlik berman deydi. O iki perişte biz hakikaten sena şundaq deydiganligini biletdik deydi. Ondan onun qabrisi uzunluğu ve kanaki 70 kez kengaytildi. Qabrisi nurluq qilib berilib, uxlagan deyildi. O kishi men ailemga qaytib ular xabar beraman deydi. O iki perişte yangi to'y qilgan eng yaxshi ko'radigan ayoli uyg'otmasa, uyg'onmagan yigitdek shirin uxlagan deydi. Shuna bilan u hatto Alloh taolo uni yotgan yerdan turg'izguncha qiyomatgacha uxlaydi. Agar o'lgichi munofiq bo'lsa, u munofiq kishilarning u odam haqida so'zlashganligini angladim. Men o kishilar nima desa, shuni dedim deydi. O iki perişte biz seni çokum şundaq deydiganligini biletdik deydi. Şunun bilan zamanға o munofiqni qista deyildi. Zaman onu şundaq qısıdı ki, hatta onun qovurg'ilari bir-biriga kirishib ketadi. Shundan boshlab o munofiq qabrida taki Alloh taolo uni yaratgan, o yotgan yeridan turg'izgacha qiyomatgacha davomli azoblandi. İbn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Dinim ilkidi bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan o'lguchi sizlarning qabr beshida yongan chaqdagi oyoq tovushonlarni anglab turdi. Agar o'lguchi mu'min bo'lsa, o'qigan namozi bosh tarafidan, bergan zakati o'ng tarafidan, tutgan ro'zasi so'l tarafidan, qilgan sadiqasi tuqqanlariga va kishilar qilgan yaxshiliklari oyoq tarafida bo'ladi. Ikki farishta u mu'minning yiniga bosh tarafidan kelsa, namoz men tarafdan kirish o'rni yo'q deydi. Ondan onun o'ng tarafidan kelsa, zakat mening tarafimdan kirish o'rni yo'q deydi. Ondan onun sol tarafidan kelsa, roza mening tarafimdan kirish o'rni yo'q deydi. Ondan onun oyoq tarafidan kelsa, qilgan yaxshi amallari mening tarafimdan kirish o'rni yo'q deydi. Shuning bilan u mu'minga o'ltirgan deyildi. U o'ltirdi. Uningga kun petishga oz qolganda ko'rinadi. Farishtalar tarafidan biz so'ragan savollariga javob bergan deyildi. O men namoz o'qib o'z holimga qo'yinglar deydi. Ondan uningga sen haqiqatan bir ozdan keyin shunda qilsan, avval so'ragan narsalarga javob bergan deyildi. O mendan nima so'raysizlar deydi. Uningga sizlarning ichinglar turgan bu odam to'g'ri nima deydiganligini, o odam qanday guvoh berganligini deb bergan deyildi. Ondan o odam bu Muhammad alayhissalomga deydi. Uningga ha shundoq deyildi. O Muhammed aleyhisselam Allah Taala'nın peygamberi deb guvohlik berman. O bizga Allah tarafidan ochiq paketlarni elib keldi. Biz uni tasdiqladik deydi. Ondan uningga sen haqiqatanmi shuning ustida yashading, shuningda o'lding, Alloh xolsa shuning ustida tirildirilsan deyildi. Shuning bilan uning qabrisi 70 gaz kengaytirildi va nurliq qilib berildi. Uningga jannat tarafidan eshik ochiladi va Alloh taolo sana jannat tayyorlagan narsalarga qarag'an deyildi. O nimetlerge işçiden söynep xursalligi texim aşıdı. Ondan onun jini yaxshi canlar içinde qılındı. O yaxshi canlar cennetning daraxtlarida uçup yuradigan yeşil qushlardir. Onun jasadi başta yaratilgan tuproqqa qaytariladi. Mana mushular Alloh taolaning Allah müminlerini mustahkam iman bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatining ma'nosidir. Bu hadisni Ibn Habban rivoyat qildi. Onun da kafirning javobi va uning bo'ldigan azob to'liq bayon qilindi. Abdurazzaq Tausning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah müminlerini mustahkam iman bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatning ma'nosi bir Alloh taoladan boshqa iloh yo'q deganlikdir. Oxiratda deganning ma'nosi qabrdagi so'roq savol deganlikdir. Qatada mundaq dedi. Dünyada yani dünya hayatlıqida Allah Taala müminlerini yaxshi amallarni qilishga muyassar qiladi. Oxiratda yani qabrida iman bilan aram topqizadi. Salaf ulamolaridan bir qanchasi edimi, mushunga o'xshash rivoyat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim.
Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Halokat mavqasi jahannamdirki, ular jahannamga kirdi. O nima degan yomon joy? Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan ozdirish uchun Allohga nurg'un butlarni shirik qilib oldi. Ularga dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ldinglar. Shubhasizki sizlarning boradigan joyinglar do'zaxdir degan. Sura İbrahim 28, 29, 30 oyat to'g'risida. Alloh taolaning bergan ne'matlariga kufrlik qilganlarning boradigan joyi to'g'risida. Imom Buxoriy mundaq deydi: Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Ya'ni bilmadingmi? deganlik bo'ladi. Tövendeki oyatlarda mushu mazmun ta'kidlangan. Parvardigoringning fil egillarini qandoq qilganligini ko'rmadingmi? Fil surasi 1-oyat. O'zlari minglarcha turuqliq o'limdan qo'rqib yurtlaridan qochib chiqqan kishilardan xabaring yo'qmi? Baqara surasi 243-oyatning bir qismi. Ali ibn Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? degan oyatda ko'zda tutilganlar Makka kofirlaridir deganligini rivoyat qiladi. Ibn Kava Ali radhiyallohu anhudan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? degan oyatning ma'nosi haqida so'radi. Ali radhiyallohu anhu mundaq dedi: Ular Badr g'azotidagi Quraysh kofirlaridir. Quraysh kofirlariga Alloh taolaning iymon ne'mati keldi. Ular Alloh taolaning ne'matini kufrlikqa tegishib, o'zlarining qavmini halokat ozgiliga boshladi. Bu oyatning ma'nosi kofirlarning hammasiga umumiydir. Haqiqatan Alloh taolo Muhammad alayhisalomni ahli jahonga rahmat va insoniyatga ne'mat qilib avatdi. O ne'matni qabul qilib shukronasini o'tagan kishi jannatga kirdi. O ne'matni inkor qilib kufrlik qilgan kishi do'zaxga kirdi. Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan ozdirish uchun Allohga nurg'un butlarni shirik qilib oldi. Ya'ni ular Alloh taologa boshqa narsalarni qetib ibodat qildi. Kishilarni o'sha shiriklarga ibodat qilishga chaqirdi. Ondan Alloh taolo payg'ambarining tili bilan ularga tahdid silib va ogohlantirib mundaq dedi: Ularga dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ldinglar. Shubhasizki sizlarning boradigan joyinglar do'zaxdir degan. Ya'ni dunyoda qandoqligi bir narsaga qodir bo'lsanglar, uni qo'linglardan kelganicha qilinglar. Sizlarning qilgan ishinglar nim bo'lishidan qat'iy nazar qaytib boradigan joyinglar bizning dargohimizdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ularni dunyodan ozgina muddat bahramand qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24-oyat. Ular bu dunyodan ozgina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganligi sababidan ularga qattiq azobni tetishimiz. Yunus surasi 70-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin bandalarimga aytqinki, ular namozni ado qilsin. Oldi satdimi, do'stlikmi bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni kelishdan burun biz ularga bergan mol-mulkdan yo'shirin va oshkor yo'sinda sadiq qilsin. Sura İbrahim 31-oyat to'g'risida. Namoz o'qish va zakat berishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarini Alloh taologa bo'ysunishga, Alloh taoloning haqqini ado qilishga, Alloh taolaning mahluqotlariga yaxshilik qilishga, sherik yo'q yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilib namoz o'qishga, Alloh uningga rizq qilib bergan narsalarning zakotlarini berishga, urug' tuqqanlarga sadiq berishga va yot kishilarga yaxshilik qilishga buyurdi. Oyatdagi namoz o'qish degan so'z namoz o'qiganda namozning vaqtiga barliq ruku, sajda va boshqa arkonlariga to'liq rioya qilishni ko'rsatadi. Alloh taolo kishilarning hech qanday odam fidyami berib o'zini qutqiza olmaydigan qiyomat kuni kelishdan burun o'zlarini qutuldirish uchun Alloh taolo rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora nafi qilishga va shundoq qilishga oldirishiga buyurdi. Oldi satdimi, do'stlikmi bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni kelishdan burun biz ularga bergan mol-mulkdan yo'shirin va oshkor yo'sinda sadiq qilsin.
O vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: "Bugun sizlardan va kofirlardan fidiya ilinmaydi." Hadid surasi 15-oyatning bir qismi. Do'stlikmi bo'lmaydigan. İbn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Qiyomat kuni azoblanishga loyiq bo'lgan kishini qutuldirishga, uning kechirim qilinishiga yordam beradigan do'stning do'stligi topilmaydi. Balki qiyomat kunida adolat va odillik yurgizildi. Qatada mundaq dedi: Haqiqatan Alloh taolo ilm, sitim va do'stlikning bo'lganligini biladi. Bir odam tutgan do'stiga va uni nima uchun do'st tutganligiga qarab boqsin. Agar do'stlik Alloh yo'lida bo'lsa, uni davomlashtirsin. Agar o do'stlik Alloh razoligidan boshqa sabablar tufaylidan bo'lsa, uni uzsin. Men ya'ni Ibn Kasir bu oyatning ma'nosini mundaq deb qarayman. Alloh taolo qiyomat kunida har qanday kishining o'zini qutqizilishi uchun zamin to'shqicha oltin va ilkida bo'lgan barliq mol-mulkni bersimi qabul qilinmaydiganligidan va Alloh taologa kofir holatda uchrashgan har bir kishining do'stligi va shafoatining manfaat bermaydiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidiyasi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan. Ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. Baqara surasi 123-oyat. Ey mu'minlar, so'da setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulkinglardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilg'uvchilar o'zlariga zulm qilg'uvchilardir. Baqara surasi 254-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni yaratdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Yomg'ir suvi bilan sizlarga rizq qilib, nurg'un mevalarni o'stirib berdi. Allah sizlarga o'z amri bo'yicha dengizda qatnaydigan kiyimlarni bo'ysundirib berdi. Sizlarga daryolarni bo'ysundirib berdi. Sizlarga oy bilan kunni tartibli davr qilib turadigan qilib bo'ysundirib berdi. Sizlarga kecha bilan kunduzni bo'ysundirib berdi. Allah sizlarga so'ragan narsalarning hammasini berdi. Sizlar Allohning ne'matini sanab tugatalmaysizlar. Kafir odam shak shubsizki zulm qilg'uchidir. Allohning ne'matlariga kufrlik qilg'uchidir. Sura İbrahim 32, 33, 34-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ne'matlarining ko'p ekanligini bayon qilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining mahluqotiga osmonni qo'g'dalg'uchi o'g'za, zaminni to'shak qilib yaratib berganligi, osmondan yomg'ir yog'dirib, uning bilan rangi, shakli, ta'mi, purqi va beradigan foydasi bir-biriga o'xshamaydigan har xil foydali ziroat, meva va o'simliklarni juplari bilan o'stirib berganligi, o'z amri bilan dengiz to'lqinlarida kiyimlarni mangadigan qilib bo'ysundirib berganligi, kiyimida safar qilg'uvchilarning bir rayondan yana bir rayonga qatnab, shu rayondagi mahsulotlarni o'zaro almashtirib eklanadigan qilib bo'ysundirib berganligi, insonlarning o'simlik va hayvonotlarning sug'urishiga qulay bo'lish uchun zaminni yerib oqadigan o'stanglarni bo'ysundirib berganligi, uningdan boshqa nurg'unlagan foydali narsalarni bo'ysundirib berganligi va kech kunduzni to'xtab qolmay mangadigan kun va oyni bo'ysundirib berganligi qatorliq ne'matlarini sanab berdi. Sizlarga oy bilan kunni tartiblik davr qilib turadigan qilib bo'ysundirib berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini ilishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Yasin surasi 40-oyat. Allah kechi bilan kunduzni Allah kechi bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kechi bilan kunduz bir-birini qo'g'lashidi, ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Allah quyosh, oy, yulduzlarni Allohning amriga bo'ysunuvchi qilib yaratdi. Arab surasi 54-oyatning bir qismi. Demak, kun va oy bir-biriga ergashadi. Kechi bilan kunduz bir-biriga qarama-qarshi bo'lib, ba'zida kunduz qisqarib kecha uzraydi va ba'zida kunduz uzrab kecha qisqaraydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi:
Allah kechini kunduziga kirgizdi, kunduzni kechaga kirgizdi. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi joylar fasllar bo'yicha navbatlashib turdi. Allah kun bilan oyni bandalarining manfaatiga bo'ysundirib berdi. Har ikkilisi muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Fatir surasi 13-oyatning bir qismi. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, u ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'liq mag'firat qilguchidir. Zumar surasi 5-oyatning bir qismi. Sizlar Allohning ne'matini sanab tugatolmaysizlar. Allah Taala bu oyatda sizlar o'zinglar uchun so'rgan, sizlar uningga har qanday ahvolda muhtoj bo'ladigan narsalarni sizlarga tayyorlab berganligini bayon qiladi. Bandalarning ne'matlarining shukronasini ado qilish u yoqda tursin, o ne'matlarning sonini sanab bo'lishdan ojiz kelganligini xabar qiladi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ey Allah, sen uchun aytilgan hamd sana yetarli emasdir. Ey Parvardigorim, hamda aytmaslik va hamda aytishdan o'zimizni qochirish mumkin emasdir. Asarda mundoq rivoyat qilindi. Davud alayhissalom: ey Parvardigorim, meni sana shukr qilganligim sening menga bergan ne'matlaringdan tursa, men sen qanday shukr etsam bo'lar dedi. Alloh taolo: ey Davud, mana endi menga shukr etding dedi. Ya'ni ne'mat berguchi bo'lgan menga shukr etishga ojiz kelganligingni e'tirof qilganliging menga shukr etganligingdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Ibrohim aytdi: Parvardigorim bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin. Meni va mening avlodlarimni butlarga cho'qinishdan yiroq qilgin. Parvardigorim, haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi. Kimki menga agashgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan. Sura Ibrohim 35-36-oyat to'g'risida. İbrahim aleyhisselamның İsmail aleyhisselamni Mekke'ye o'rinlashtirganda qilgan duosi to'g'risida. Bu o'rinda Alloh taolo urush harom qilingan shahar Mekkening hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga qurilgan tunji o'rin ekanligini, aholilari İbrahim aleyhisselamning sababi bilan obod qilinganligini, ular Alloh taolodan boshqasiga ibodat qilishdan ado juda ekanligini va İbrahimning Mekkening tinchligi uchun duo qilganligini arab mushriklariga paket qilib bayon qildi. İbrahim alayhissalom mundoq deydi: Parvardigorim, bu joyni, ya'ni Mekkani tinch joy qilib bergin. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning duosini ijobat qilib mundoq deydi: ular, ya'ni mushriklar, ko'rmamdiki biz haramni omon joy qildik. Halbuki ularning atrofidagi kishilar asir ilinyotidi va o'ltirilyotidi. Ankabut surasi 67-oyatning bir qismi. Alloh taolo Makka to'g'risida mundoq deydi: haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uningda ochiq alomatlar borki, maqomi İbrahim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Al-Imron surasi 96-97-oyatlar. Parvardigorim, bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin degan oyatni İbrahim alayhissalomning bu duoni Makkani bino qilgandan keyin qilganligini ko'rib olgan bo'ladi. Shunga İbrahim alayhissalom mundoq dedi: Jimi hamdu sana yashanganimda menga İsmoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir. İbrahim surasi 39-oyatning bir qismi. Haqiqatan İsmoilning Isoqdan 13 yosh cho'ng ekanligi aniqdir. Ammo İbrahim alayhissalom onasini imayotgan holatdagi o'g'li İsmoilni va uning onasini Makkaga olib borib qo'ygandimi bu duoni qildi. Bu haqda Baqara surasida keng doirada so'zlangan edik. Meni va mening avlodlarimni butlarga cho'qinishdan yiroq qilgin. Bu duoning mazmunidan har qanday duo qiluvchining o'ziga, ota-onasiga va bolchaqlariga duo qilishning lozimligi chiqadi. İbrahim alayhissalom bu duoni qilgandan keyin nurg'un kishilarning butlarning sababi bilan ozdirilganligini, o'zining butlarga ibodat qilgan kishilardan ado juda bo'lib, ularning ishini Alloh taologa topshirganligini bayon qilib mundoq dedi: Parvardigorim, haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi.
Kimki menga erishgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan. Alloh taolo ularni xolis azoblaydi, xolis mag'firat qiladi. Bu haqda Isa alayhissalom mundaq degan: Agar ularga azob qilsang, ular sening, ya'ni bandilaringdir. Ularni xohlaganingcha tasarruf qilasan. Sana hech ahdi ta'arruz qilolmaydi. Agar ularga, ya'ni ularning ichidagi tavba qilganlarga mag'firat qilsang, sen ishingda g'olib, hikmat bilan ish qiluvchidirsan. Maida surasi 118-oyat. Bu oyatdan kofirlarni azoblash yoki mag'firat qilish Alloh taolaning xohishi bo'yicha bo'lganligi, ularga azob yoki mag'firatni tilashning durust emasligi chiqadi. Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom İbrahim alayhissalomning Parvardigorim haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi. Kimki menga ergashgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan degan so'zini va Isa alayhissalomning agar ularga azob qilsang, ular sening bandalaringdir, ularni xohlaganingcha tasarruf qilasan. Sana hech ahdi ta'arruz qilolmaydi. Agar ularga, ya'ni ularning ishidagi tavba qilganlarga mag'firat qilsang, sen ishingda g'olib, hikmat bilan ish qiluvchidirsan. Maida surasi 118-oyat degan so'zini qo'shib o'qib, andan ikki qo'lini ko'tarib, ey Alloh, mening ummatim, ey Alloh, mening ummatim, ey Alloh, mening ummatim deb yig'lab ketdi. Andan Alloh taolo Jibril, Muhammadning qishiq barg'in, albatta sening Parvardigoring bek bilgichidir. Sen uningdan nimishqa yig'ilding deb so'rab baqqan dedi. Jibril payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib so'raganda, payg'ambar alayhissalom uningga ummatimning holi nima bo'lar deb yig'laganligidan xabar berdi. Ondan Alloh taolo Jibrilga Muhammadning qishiga borgan va haqiqatan biz ummatning to'g'risida seni rozi qilamiz va seni noumid qo'ymaymiz degan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorimiz avlodimning bir qismini, ya'ni balam Ismoil bilan ayolim Hajarni namoz o'qisin, ya'ni sana ibodat qilsin deb sening hurmatli uyingning qashidagi ekinsiz bir vodiga, ya'ni Makkaga o'rinlashtirdim. Parvardigorimiz bir qism kishilarning dillarini ularga moyil qilgan, ularni shukr qilsin deb turli mevalarni ularga rizq qilib bergan. Sura Ibrohim 37-oyat to'g'risida. Bu oyat bu duoning İbrahim alayhissalomning ayoli Hajar va bolasi Ismoilni Makka diyoridan qo'yib qaytadigan chog'ida, ya'ni Ka'ba bino bo'lishdan burun qilgan tunji duosidir. Va shundaqla Ka'ba bino bo'lgandan keyin o'tganki voqealarni ta'kidlash orqali ulug' va katta Alloh taologa umid bog'lab qilgan ikkinchi qatimliq duosi ekanligiga pokit bo'ladi. Shunga İbrahim alayhissalom sening hurmatli uyingning qashidagi ekinsiz bir vodiga, ya'ni Makkaga o'rinlashtirdim dedi. Avlodimning bir qismini, ya'ni balam Ismoil bilan ayolim Hajarni namoz o'qisin deb, ya'ni sana ibodat qilsin deb, ya'ni haqiqatan u uyni Makka ahlining uningda ibodat qilishga qodir bo'lishi uchun hurmatli qildim. Parvardigorimiz bir qism kishilarning dillarini ularga moyil qilgan. İbn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubay va boshqalar bu oyat haqida mundaq dedi. Agar İbrahim alayhissalom butun insonlarning ko'ngillarini moyil qilib bergan deb duo qilgan bo'lsa, cho'qim Faris, Rum, Yahudi, Nasara va barliq insonlar u yerga zich o'rlashgan bo'ladi. Lekin İbrahim alayhissalom bir qism kishilarning deb Makkaga ko'ngillarining moyil bo'lishini faqat musulmonlarga xos qildi. Ularni shukr qilsin deb turli mevalarni ularga rizq qilib bergan. Ya'ni u ziroat unmaydigan vod bo'lg'achqa, bu rizq ularning sana itoat qilishiga yordam bo'lish uchun u vodida ular uchun yegudek mevalarni qilib bergan. İbrahim alayhissalomning bu duosini Alloh taolo ijobat qildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ularni biz tinch haramga yerlashtirmadikmi? Haramga turli mevalarning hammasi keltirildi. Bu bizning dargohimizdan tushirilgan rizqdir. Lekin ularning to'lisi bilmaydi. Qasas surasi 57-oyatning bir qismi.
Mana bu rızıklar Allah Taala'nın kuyumcılığı, sehiyliği, rahmeti ve bereketidir. Hürmetlik şehir Mekke'de meyve verdiğin derek yok. Lekin Allah Taala'nın dostu İbrahim Aleyhisselam'ın kılgan duası icabet bolğanlık üçün Mekke'nin etrafındaki şehirlerinin meyveleri Mekke'ye elip kelindi. Bismillahirrahmanirrahim. Perverdigarimiz, sen bizden yoşurun ve aşkara kılganlarımızı bilip tursan. Asman zimindagi hech narsa Allohga mahfi emas. Jimi hamdu sana yashanganimda menga Ismoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir. Parvardigorim, haqiqatan duoni anglab turg'uchidir. Ya'ni duo qiluvchining duosini ijobat qiluvchidir. Parvardigorim, meni va bir qism avlodimni namozni ado qiluvchi qilgin. Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgin. Parvardigorimiz hisob oldigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. Sura İbrahim 38, 39, 40, 41 ayet to'g'risida. İbn Jarir mundaq deydi. Allah Taala bu oyatda o'zining do'sti İbrahim alayhissalomning mundaq deganligidan xabar berdi. Parvardigorimiz, sen bizning yo'shurun va oshkora qilganlarimizni bilib tursan. Ya'ni mening duo qilishimdagi maqsadimni va mening Makka ahliga qilgan duoyimdagi tilakimni bilsan. Haqiqatan u duoyim sening rozilig'ingga erishish va sen uchun xolis bo'lish uchundir. Sen haqiqatan oshkora va yo'shurun narsalarning hammasini bilasan. Zamindagi va osmondagi narsalardan hech biri sana maxfiy emasdir. İbrahim alayhissalom qirg'anda o'ziga bola berilganligi uchun Parvardigoriga hamd sana aytib mundaq dedi. Jimi hamdu sana yashanganimda menga Ismoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir. Parvardigorim, haqiqatan duoni anglab turg'uchidir. Ya'ni duo qiluvchining duosini ijobat qiluvchidir. Ya'ni Allah Taala o'ziga duo qilgan kishining duosini ijobat qildi. Men Allah Taoladan farzand tilab duo qilgan edim. Allah Taala duoyimni ijobat qildi. Parvardigorim, meni va bir qism avlodimni namozni ado qiluvchi qilgin. Ya'ni meni va mening bir qism avlodimni namozning qoida prinsiplariga rioya qilib ado qiluvchilardan qilgin. Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgin. Parvardigorimiz hisob oldigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. Ya'ni bandalaringdan hisob elib, ularning yaxshi amallariga mukofot, yomon amallariga jazo beradigan kunda mu'minlarga va ota-onamga mag'firat qilgin. Bu duo İbrahim alayhissalomning otasining Alloh taologa bo'lgan dushmanligi oshkor bo'lib, uningdan ado juda bo'lishdan burun qilgan duosidir. Bismillahirrahmanirrahim. Zalimlarning qilmishlaridan Allohni bexabar deb o'ylamagin. Allah ularni jazolashni shu kunning dahshatidan ko'zlar chekchiyib qoladigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha kechiktirdi. Bu kunda ular boshlarini ko'tarib Allohga qarab chopadi. Ko'zlari ichilib qoladi. Tangri qilganlikdan dillari aql idrokdan xoli bo'lib qoladi. Sura İbrahim 42-43 oyat to'g'risida. Allah Taala'nın kafirlarning qilmishidan bexabar emasligi, balki ularga muhlat berganligi to'g'risida. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, zalimlarning qilmishlaridan Allah Taala'ni bexabar deb o'ylamagin." Ya'ni Allah Taala ularga muhlat berib, ularning ajlini kechiktirsa, Allah Taala'ni ularning qilmishlaridan bexabar qildi, ularni bekor qo'yibdi, ularning qilmishlarining jazosini bermadi deb o'ylab qolmagin. Amaliyotda Allah Taala ularning qilmishlaridan birdan sanab hisoblab qo'ydi. Allah ularni jazolashni shu kunning dahshatidan ko'zlar chekchiyib qolgan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha kechiktirdi. Ya'ni qiyomat kunining dahshatidan shundoq bo'ladi. Allah Taala ularning qabrlaridan turgandagi ahvolini va mashar maydoniga oldiraydiganligini bayon qilib mundaq deydi. Bu kunda ular boshlarini ko'tarib Allohga qarab chopadi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: ular chaqiruvchining oldiga bo'yinlarini so'zgan holda yuguraydi. Qamar surasi 8-oyatning bir qismi. Bu kunda kishilar Allohning mashargohga da'vat qiluvchisiga ergashadi. Qing'ir ketmaydi. Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar bisqidi. Pichirlashgandan boshqani anglamaysan. Bu kunda marhamatlik Allah izni bergan va so'zidan
Allah razı bo'lgan odamning shafaatidan boshqa hech qanday shafaat foyda bermaydi. Allah ularning oldidagini va keyindagini biladi. Ular bo'lsa uni bilmaydi. Gunohkorlar maxluqotni idora qilib turg'ichi mangu hayot Allohga egilidir. Allohga sherik keltirganlar cheksiz ziyon tortadi. Taha surasi 108-oyatdan 111-oyatgacha. O kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek mashargohga yugurdi. Ma'arij surasi 43-oyat. Ko'zlari ichilib qoldi. Ya'ni yiroqqa qarab ko'zlari chiqib ketgudek darajada chekchiyib qoldi. Ularga tushgan azob tufayli qo'rqinchning dahshatligidan ko'zini yumib birdammi yumalmaydi. Qiyomatgacha bu qo'rqinchli holatdan Alloh taologa sig'inib panoh tilaymiz. Tangri qilganlikdan dillari aql idrokdan xoli bo'lib qoldi. Ya'ni qo'rqinchning dahshatligidan ularning dillari hamma narsadan xolidir. Shuning uchun Qatada va bir jamoa mundaq deydi. Qo'rqinchning dahshatligidan yuraklari o'z o'rinlaridan qo'zg'alib, bo'g'izlariga kaplashib qolganligi uchun yuraklarining o'rinlari bo'shdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgan. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyoga qaytirgan, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlarga agishayli deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargizmi yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. O'zlariga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizlar ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi. Ularni qanday jazo olganligimiz sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chin putilmaganlarning ahvolini bayon qildik. Ular haqiqatan payg'ambarlarga va mu'minlarga mikr ishlatdi. Ularning mikri tog'ni o'rvatgudek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mikrini barbod qildi. Sura Ibrohim 44-45-46-oyat to'g'risida. Azob kelganda muhlat berilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zlariga o'zlari zulm qilgan kishilarning o'z azobini ko'z oldiga ko'rganda deydigan so'zlarini bayon qilib mundaq deydi. Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergin, ya'ni dunyoga qaytirgan, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlarga agishayli. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Ularning, ya'ni kofirlarning biriga o'lim kelsa aytadiki, Parvardigorimiz meni dunyoga qaytirgan, men qo'yib kelgan mol-mulkim bilan yaxshilik qilishim mumkin. Uning dunyoga qaytishi mumkin emas. U cho'qim shu so'zni qilg'ichidir. Ular qabrlaridan to'g'rilgan kunga qadar ularning oldida ularni dunyoga qaytishdan to'sadigan bir to'sin bo'ladi. Mu'minun surasi 99-100-oyatlar. Ey mu'minlar, mollaringlar va ballariinglar sizlarni Allohning zikridan, ya'ni Allohning toat ibodatidan g'aflat qoldirmasin. Kimlarga shunday qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Biroqlarga o'lim kelib, Parvardigorim nemishqa meni, ya'ni ajlimni biroz kechiktirmadi. Sadiqa qilib yaxshilardan bo'lar edim deyishdan burun o'zinglarga rizq qilib berilgan narsalarni sadiq qilinglar. Munofiqun surasi 9-10-oyatlar. Alloh taolo ularning mashargohdagi holidan xabar berib mundaq deydi. Agar sen gunohkorlarning Parvardigorining dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rdigan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytadi, Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytirgin. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Sajda surasi 12-oyat. Ular do'zaxda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib tovlaydi. Fatir surasi 37-oyatning bir qismi. Alloh taolo ularning so'zlariga radiya berib mundaq deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. Ya'ni sizlar musholatdan burun biz ega bo'lgan huquq, farovonlik, ne'matlar yo'qolmaydi. Qaytib boradigan joy qiyomat va u kundagi jazo
yo'q deb qasam ichmaganmidinglar? Shu qilmishinglar uchun bu azobni tetinglar. Mujohid va boshqalar biz hargiz yo'qolmaymiz degan oyatning ma'nosi to'g'risida sizlar dunyodan oxiratga yo'tkilish yo'q deb qasam ichmaganmidinglar deyiladi dedi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Ular Alloh o'likni tirildirmaydi deb qattiq qasam ichishdi. Undoq emas, ya'ni o'likni tirildirdi. Alloh va'dasini cho'qim ishga oshirdi. Nahl surasi 38-oyatning bir qismi. O'zlariga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizlar ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi. Ularni qanday jazolaganligimizni sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chin bitmaganlarning ahvolini bayon qildik. Ya'ni sizlardan burungi payg'ambarlarni yolg'on deguchi ummatlarga biz tarafdan tushgan azobni ko'rdinglar. Uning xabari sizlarga yetdi. Mushundoq turuqliq sizlar yanala ulardan ibrat olmadinglar. Ham biz ularga tushirgan azob sizlar uchun bir ogohlantirish bo'lmadi. Mukammal hikmat keldi. Alloh ularni shaqiy qilganligi uchun ularga ogohlantirishning foydasi bo'lmaydi. Qamar surasi 5-oyat. Shu'ba Abu Ishoqdan Ali radhiyallohu anhu ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom bilan uning Parvardigori haqida munozirlashgan bir kishi ikki kichik burkutni pay muskullari qetib cho'ng bo'lguncha beqib, ondan sandiqqa qo'ziq bekitib, ularni qo'ziqqa mustahkam bog'ladi va qushlarni och qo'ydi. U odam bilan yana bir odam sandiqda o'ltirib, u ikki burkutning go'shini ko'rib, uchish uchun puchiga go'sht ilingan bir tal tayoqni egizra qilib sandiqqa bekitdi. Shuning bilan u ikki burkut uchdi. U odam yendik odamga qarg'ana nimalarni ko'ryapsan dedi. U odam mono narsalarni ko'ryapman deb bo'lib, oxirida dunyoning hammasi men uchun chivinchilik ko'rinyapti dedi. Dal shu chaqda go'sht ilingan tayoq pastga tushib ketdi. Qushlar pastga qarab sho'ng'idi. U ikkabir mana shunda halok bo'ldi. Ali radhiyallohu anhu mana bu Alloh taolaning ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosidir dedi. Mujohid bu voqeani Buxtin Nasridan sodir bo'lgan deb mundoq bayon qiladi. Buxtin Nasrning ko'zi yer yuzidan va uning ahliga uzilgan chaqda uningga yuqori tarafdan haddidan oshgan zolim qayerga bormoqchisan deb nido keladi. Shuning bilan u qattiq qo'rqib lassid bo'shib ketdi. Shuning bilan uchiga go'sht ilingan neyza tushib ketdi. Burkutning pastga qarab sho'ng'iydi. O burkutning qattiq ovozidan tog'lar titrab, o'rilib ketgil tas qoldi. Mana bu Alloh taolaning ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosidir. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilib bu oyat haqida mundoq dedi. Ularning mekridan tog'lar o'rilib ketmaydi. Hasan Basriymo shunga o'xshash dedi. Ibn Jarir bu ma'noni tövendagi usul bilan bayon qildi. Ya'ni ularning Alloh taologa sherik keltirib, kofir bo'lib qilgan qilmishlari tog'lar va boshqa narsalarga hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Haqiqatan osh qilmishlarining vaboli o'ziga yonidi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Sen ziminda mag'rurana yurmagin. Hakavorlikdan ayg'ing bilan yerni teshiltirmaysan. Har qancha gidegining bilan egizlikda tog'larga tanglasholmaysan. Isra surasi 37-oyat. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhudan ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosi haqida ularning sherik keltirgan narsalaridan tog'lar o'rilib ketgili tas qoladi deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili, tog'lar gumron bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Maryam surasi 90-91-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamagin. Alloh haqiqatan g'olibdir. Do'stlari uchun dushmanlaridan intiqom olg'uchidir. O kunda zaminni boshqa bir zaminga, osmonlarni boshqa bir osmonga aylandi. Ular
ya'ni butun xaloyiq qabrlaridan chiqib yegani qudratlik Allohning dargohida, ya'ni mashargohda hozir bo'ladi. Sura İbrahim 47-48 oyat to'g'risida. Alloh taolaning va'dasiga xiloflik qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining va'dasini ta'kidlab va kuchlantirib mundaq deydi: Allohning payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamag'in. Ya'ni Alloh taoloni dunyoda va guvohchilar hozir bo'ladigan qiyomat kunida payg'ambarlariga yordam beradiganligidan iborat qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamag'in. Alloh taolo o'zining irodasiga hech narsaning to'salg'i bo'la olmaydiganligi, o'zining g'olib ekanligi va kofir bo'lgan va tangan kishilardan intiqom oladiganligi to'g'risida xabar berib mundaq deydi: Bu kunda u kunni inkor qilguvchilarga voy. Mursalat surasi 15-oyat. U kunda zaminni boshqa bir zaminga, osmonlarni boshqa bir osmonga aylandi. Ya'ni Alloh taolaning bu va'dasi zamin tonishliq holatidan o'zgarib boshqa bir zaminga aylangan kunda hosil bo'ladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Sahil ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: İnsanlar qiyomat kunida qilchilikmi egizpas va o'yman cho'nqur bo'lmagan tub-tuz yo'ruq bir zaminga to'plandi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: U kunda zaminmi boshqa bir zaminga, osmonlarmi boshqa bir osmonga aylandi degan oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalomdan tunji bo'lib men so'ragan edim. Men ey Allohning payg'ambari, shu kunda insonlar qayerda bo'ladi dedim. Payg'ambar alayhissalom Pilsirat ko'vrik ustida bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning azodkardisi Savban radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomning qishida o'rtiratdim. Payg'ambar alayhissalomning qishiga Yahudiyning rohiblaridan biri kelib, Assalomu alaykum ey Muhammad dedi. Men u rohibni bir ittirgan edim, u yiqilib ketib tasliq qoldi. U meni ittirma dedi. Men unaga ey Muhammad demay, ey Allohning payg'ambari deb chaqirmamsan dedim. Yahudi biz uni oilasi qo'ygan ism bilan chaqiramiz dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom mening oilam men qo'ygan ismim Muhammaddir dedi. Ondan u Yahudi sendan bir narsa so'rag'ili keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom u narsani sana so'zlab bersam, sana foyda qilamdi dedi. Yahudi quloq solib anglayman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'ldagi tayoq bilan yerni cho'qib turib so'rgan dedi. Yahudi zamin boshqa bir zaminga, osmonlar boshqa osmonga aylantirilgan kun insonlar qayerda bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom u zulmat ichidagi ko'vrikda bo'ladi dedi. Yahudi ko'vrikdan eng avval kim o'tadi dedi. Payg'ambar alayhissalom muhojirlarning namoratlari dedi. Yahudi ular jannatga kirganda qanday qimmatli sovg'at beriladi dedi. Payg'ambar alayhissalom kitning jigirdagi bir parcha ortiq go'sht dedi. Yahudi ularning undan keyin yeydigan tamoq nima dedi. Payg'ambar alayhissalom ular uchun jannatda o'tlaydigan jannatning o'kizlari bo'g'izlandi dedi. Yahudi uning orqadan ichadigan ichimlik nima dedi. Payg'ambar alayhissalom jannatga salsabil deb atiladigan bir buloqning suyidir dedi. Yahudi rasiddan men sendan zamin ahlidan faqat bir payg'ambar yoki odam yoki ikki odam biladigan narsadan so'rag'ili kelgan edim dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zlab bersa sana foyda qilamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zlab bersam sana foyda qilamdi dedi. Yahudi quloq solib anglayman. Men sendan bolaning o'g'il yoki qiz bo'lishining sababi haqida so'rag'ili keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom erning ma'nosi iqishroq, ayolning ma'nosi seriqroq bo'ladi. U ikkisi bir yerda bo'lganda erning ma'nosi ayolning ma'nosini besib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bola o'g'il tug'ildi. Ammo ayolning ma'nosi erning ma'nosini besib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bola qiz tug'iladi dedi. Yahudi haqiqatan rost aytding, shak shubsizki sen payg'ambar ekansan dedi. Ondan u qaytib ketdi. Payg'ambar esa uning mendan so'ragan narsalarida mening hech qanday bir ilmim yo'q edi. Dal shu joyda Alloh taolo menga u so'ragan narsalarni bildirdi dedi. Ular ya'ni butun xaloyiq qabrlaridan chiqib yegani qudratli Allohning dargohiga, ya'ni mashargohda hozir bo'ladi.
Ya'ni mahluqotlarning hammasi qabrlaridan chiqib, bo'yinlar egildigan va aql aymindigan g'olib har narsaga qodir yagona Alloh taolaning oldiga to'plandi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o kunda gunohkorlar, ya'ni kufrlar ne zanjirlar bilan bir-biriga chetib bog'langan holda ko'rsan, ularning ko'ngliki qaramaydan bo'ladi. O't ularning yuzlarini o'rib oladi. Allah har kishining qilmishiga qarab shundoq jazo beradi. Allah albatta tez hisob olg'uchidir. Sura Ibrohim 48, 49, 50, 51-oyat to'g'risida. Gunohkorlarning qiyomatdagi ahvoli to'g'risida. O kunda zaminmi boshqa bir zaminga, osmonmi boshqa bir osmonga aylanadi. İnsanlar hisob berish uchun hozir bo'ladi. Ey Muhammad, shu kunda kufrlik va buzg'unchilik bilan gunoh qilgan gunohkorlarning gunohda o'zlariga o'xshashlar yoki shakl jihatda o'xshashlar bilan bir yerga jam qilinib, ularning ba'zilariga ishkallar orqali chetib bog'langanligini ko'rsan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Allah farishlariga aytadi: zulm qiluvchilarni ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini meshargohga to'planglar. Safat surasi 22-oyatning bir qismi. Jonlar o'z qayashlariga qo'shilgan chaqda. Takvir surasi 7-oyat. Ular zanjir bilan bog'langan holda do'zaxning tor yeriga tashlangan chaqda u yerda ular o'zlarining o'limini tilaydi. Furqon surasi 13-oyat. Hamda uningga katta binolarni salalaydigan qurg'uchi va dengizlar cho'kib uncha marjonlarni ilib chiqaradigan g'avvas shaytonlarni bo'ysundirib berdi. Ya'ni nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Sat surasi 37-38-oyatlar. Ularning ko'ngliga qaramaydan bo'ladi. Ya'ni ularning kiyimi to'gi maylaydigan maydondir. Qatada mundoq deydi: u o't eng tez tutishadigan maydir. Ibn Abbos mundoq deydi: u eritilgan eng yuqori haroratli misdir. Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan va Qatada qatorliqlardanmi Ibn Abbosga o'xshash rivoyat qilindi. O't ularning yuzlarini o'rib oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ularning yuzlarini o't kuydiradi. Qalpoqlari qo'rilib, tishlari ichilib bechchiray bo'lib qoladi. Mu'minun surasi 104-oyat. İmam Ahmad Abu Malik Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: mening ummatimdan jahiliyatdan qolgan 4 xil ish bor. U bo'lsa ajdodining nasabining ulug'ligi bilan faxrlanish yoki nasablari bilan kamsitish, yulduzlardan suv talab qilish va o'likka yig'izari qilishdan iborat. O'likka yig'izari qiluvchi ayol o'lishdan ilgari tavba qilmasa, qiyomat kunida tugmaylaydigan maydon ishdan va qishqoqdan chopon kiygan holatda tirildirildi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Allah har kishining qilmishlariga qarab shunday jazo berdi. Ya'ni qiyomat kuni jazo beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot berdi. Najm surasi 31-oyat. Bir qismi. Allah albatta tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Alloh taolaning har narsani bildiganligi, hech narsa uning maxfiy bo'lmaydiganligi uchun Alloh taolo bandasidan tez hisob olg'uchidir. Alloh taolaning qudratiga nisbatan insonlarning hammasi bir odamga o'xshashdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Luqmon surasi 28-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Kishilarning ogohlantirilishi Allohning bir ekanligini bilishlari, aql egallarining vaznasat elishlari uchun bu Qur'on tabliğdir. Ya'ni kishilarga tabliğ qilish uchun nazil qilindi. Sura Ibrohim 52-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: bu Qur'on insonlarga vaznasatdir. Alloh taologa bu vaqtda mundoq deydi: bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Ya'ni bu Qur'on insonlar va jindan bo'lgan mahluqotlarning hammasiga vaznasihatdir. Alloh taolo bu suraning 5ta mundoq degan: Alif Lam Ra
Bu Qur'on shundoq kitobdirki, Muhammad uni san kishilarning Parvardigorining izni bilan qorong'ulikdan, ya'ni kufrdan yo'riqlikqa, ya'ni iymonga chiqarishing uchun g'olib hamma tillarda madiylangan Allohning yo'liga boshlashing uchun nazil qildik. Allohning bir ekanligini bilishlari, ya'ni Qur'ondagi bir Allohdan boshqa ilohning yo'qligini ko'rsatilgan dalil paketlardan vazni sahat elishi uchun bu Qur'on nazil qilindi. Merhametlik Allah Teala'ga şükürler olsun. İbrahim surəsinin tafsiri tügüdü. Bismillahirrahmanirrahim. Padişah Yusuf'ni aldımğa elib kilanglar. Onu özümün xas adamım kılıman dedi. Yusuf onun bilen sözleşiyotganda, o sen bugün bizning aldımızda haqiqatan mertebelik, ishonchlik adamsan dedi. Yusuf meni Misr zeminining xazinalarini boshqarishga qo'ygan. Men haqiqatan uni boshqarish yo'llarini bildigan, uni obdan saqlay oladigan odamman dedi. Sura Yusuf 54-55 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning padişahning nazaridagi martabasi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda padişahdan xabar berdi. Yusuf alayhissalomning begunoh ekanligi va uning o'ziga chaplangan tuhmatdan pok ekanligi aniqlangan chaqda padişah mundaq dedi. Yusufni oldimga elib kelinglar, uni o'zimning xos odamim qilaman. Ya'ni uni ishlarga maslahat soladigan xos odamim qilaman. Yusuf onun bilan sözleşiyotganda, ya'ni Yusuf padişah bilan sözleşiyotganda, padişah onun alohida ortiqchiligi va qobiliyatining borligini tunib yetib, qaddi qomatlik, axloqliq va kamolatga yetgan yigit ekanligini bilib, uningga mundaq dedi. Sen bugun bizning oldimizda haqiqatan martabalik, ishonchli odamsan. Yusuf alayhissalom meni Misr zeminining xazinalarini boshqarishga qo'ygan. Men haqiqatan uni boshqarish yo'llarini bildigan, obdan saqlay oladigan odamman. Ya'ni u o'zini maqtadi. Agar biror odam iqtidorli bo'lib, uning iqtidorini boshqalar bilolmasa, mo'rti kelganda o'zini maqtash durustdir. Yusuf alayhissalom o'zining ishonchli xazinador, mas'ul bo'lgan narsani boshqarishni bildigan, tadbirli odam ekanligini tilga oldi. Yusuf alayhissalom buni faqat ularga o'zlari xabar qilgan ocharchilik yillarining keldiganligi uchun padişahdan o'zini Misr zeminining mahsulotlarini yig'adigan ambarlarga mas'ul qilishni talab qildi va ularga ambarlarni eng ehtiyotkorlik bilan foydali va eng to'g'ri usulda boshqaradiganligini aytdi. Padişah Yusuf alayhissalomning bu talabini qizg'inlik va hurmat bilan qabul qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Yusufni Misr zeminida xohlagan joyda turadigan, mamlakatni xohlagancha tasarruf qiladigan qilib yerlashtirdik. Rahmatimizni xohlagan bandalarimizga erishtiramiz. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Iymon etgan va taqvodorlik qilganlarga oxiratning savobi albatta bu dunyoning ne'matidan ortiqdir. Sura Yusuf 56-57 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Misrdagi hukmronligi to'g'risida. Biz Yusufni Misr zeminida xohlagan joyda turadigan, mamlakatni xohlagancha tasarruf qilib yerlashtirdik. Ibn Jarir bu oyat haqida mundaq deydi. Yusufni u qiyin ahvolga, zindonga va asirlik hayotiga giribtor bo'lgandan keyin Misr zeminida xohlagan joydan o'rin tuta oladigan qildik. Rahmatimizni xohlagan bandalarimizga erishtiramiz. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Ya'ni Yusuf alayhissalom qarindoshlari tarafidan yetkazilgan arziyatga va azizning xotinlarining sababi bilan zindonda yotganligiga sabr qilganligi uchun uningga beriladigan ajrni bekor qilib o'tmaymiz. Shunga Alloh taolo oxirgi hisobda uningga omonlik, yordam va kuch-quvvat ato qildi. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Iymon etgan va taqvodorlik qilganlarga oxiratning savobi albatta bu dunyoning ne'matlaridan ortiqdir. Allah Taala payg'ambari Yusuf alayhissalomga oxiratda tayyorlab qo'ygan mukofotni uningga dunyoda erishtirgan hukmronligi va imtiyoziga qaraganda texmi katta, texmi ko'p va texmi buyuk ekanligidan xabar berdi.
alloh taolo Sulaymon alayhissalom haqida mundoq degan edi: biz Sulaymonga aytdikki, bu bizning sang bergan kang atoyimiz. Uningda sen xohlagan kishiga bergan yoki bermagan bu haqda sendan hisob ilinmaydi. U bizning dargohimizda haqiqatan yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Sura Sot surasi 39-40 oyatlar. Bu qissani bayon qilishdan maqsad Misr podshohi Rayyan ibn Valid Yusuf alayhissalomni uni setib olgan va ayoli uningdan munosabat o'tkazishni talab qilgan Misr vazirining o'rniga vazirlik qildi. Podshoh Yusuf alayhissalomning da'vati orqali musulmon bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusufning qarindoshlari kelib, Yusufning qishiga kirdi. Yusuf ularni tanidi. Ular bo'lsa Yusufni tanimadi. Yusuf ularga ehtiyojli oshliqlarni tayyorlab bergandan keyin aytdi: sizlar mening oldimga oti bir ukanglarni, ya'ni Bunyaminni ilib kelinglar. Mening oshliqni to'liq o'lchab berayotganligimni va nihoyatda mehmondo'st ekanligimni ko'rmadinglarmi? Agar uni mening oldimga ilib kelmasanglar, sizlarga beradigan oshliqim yo'q. Mening yonimga yaqin yo'lamanglar. Ular: biz uni otasidan so'rab seni oldinga ilib kelishga tirishimiz. Biz cho'qib shunday qilamiz dedi. Yusuf xizmatchilariga ularning oshliq setib olgan mol-mulklarini, yuk-taqinlarini orsiq selib qo'yinglar. Ular oilasiga qaytib borganda uni to'nib qaytib kelishi mumkin dedi. Sura Yusuf 58, 59, 60, 61, 62 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining Misrga kelib oshliq ilib qaytishi va eng kichik qarindishini ilib kelishga va'da qilishi to'g'risida. Sudi Muhammad ibn Ishoq va boshqa tafsirshunoslar mundaq deydi: Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining Misr diyoriga kelish sababi mundaq bo'lgan. Yusuf alayhissalom Misrning vazirlik vazifasini qo'lga oldi. Mo'lchilik bo'lgan 7 yil o'tib ketdi. Orqadan qurg'oqchilik bo'lgan 7 yil keldi. Qahatchilik butun Misr diyorini qoplab ketdi. Bu qahatchilik Yaqub alayhissalom va uning bolalari o'ltiraqlashgan Kanan diyoriga yetib bordi. Shu chaqda Yusuf alayhissalom kishilarning yerdan olgan oshliqini tashkirib chiqib, uni eng yaxshi usulda to'playdi. Shuning bilan u intayin zo'r miqdorda oshliq yig'ib, nurg'un oshliq zapasiga ega bo'ldi. Boshqa yurtlardan kishilar o'zlariga va balchaqilariga oshliq setib olish uchun uning qishiga kelib turdi. U bir yil ichida bir odamga bir to'gidan ko'p oshliq bermaydi. U to'g'richa tomoq yemaydi. Yusuf alayhissalom podshoh va ularning askarlari qo'llarida bor oshliqni kishilarga 7 yil muddatgacha yetkazish uchun bir kunda faqat tush vaqtida bir vaqt tomoq yeydi. Bu Alloh taolaning Misr xalqiga qilgan marhamati edi. Oshliq setib olg'u kelganlarning ichida Yusuf alayhissalomning qarindoshlari bor edi. Ular otasi Yaqub alayhissalomning buyrug'i bilan oshliq setib olg'u keldi. Ularga Misr vaziri kishilarga oshliq setib berdigan degan xabar yetib barg'achqa ular oshliq setib olish uchun pul puchaklarini ilib 10 nafar qarindosh tugillariga minib yo'lga chiqqan edi. Yaqub alayhissalom qishida o'g'li Bunyaminni, ya'ni Yusuf alayhissalomning bir onadan bo'lgan qarindishini ilib qoldi. Bunyamin Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomdan qolsa eng sevimli o'g'li edi. Yusuf alayhissalom vazirlikka xos ravishda hayvat bilan o'ltirganda uning qishiga qarindoshlar kirib keldi. U bir qarabla ularni tanib oldi. Ular bo'lsa Yusuf alayhissalomni taniy olmaydi, chunki ular uningdan kichik vaqtida ayrilgan. O'zlari uni karvondagilarga setib etgan. Karvondagilarning uni qayerga olib borganligini bilmagan edi. Ular Yusuf alayhissalomning mundaq martabaga erishganligini xiyoliga keltirib boqmagan edi. Ammo u qarindoshlarini tanib oldi. Sudi va boshqalar mundaq deydi: Yusuf alayhissalom go'yo ularni tanimagandek bo'lib olib, ularga sizlar shahrimga nima ish uchun keldinglar dedi. Ular: ey vazir oliylari, biz oshliq olg'u keldik dedi. U: sizlar josus bo'lishinglar mumkin dedi. Ular: biz Alloh taologa sig'inib josuslik qilishdan panoh tilaymiz dedi. U: qayerdan keldinglar dedi. Ular: biz Kanan diyoridan keldik. Bizning otimiz Alloh taolaning payg'ambari Yaqub alayhissalomdir dedi. U: uning sizlardan boshqa bolalar bormi dedi. Ular: ha, biz 12 bola edik. Bizning kichiki uydan chiqib ketdi. Cho'lda yo'qib ketdi. U bizga qaraganda otamizning eng sevimli bolasi edi. Uning bir onadan bo'lgan qarindish qoldi. Uning otasi uni yo'qib ketgan boladan ko'nglini tasalli topshirish uchun yenida ilib qoldi dedi.
Ondan Yusuf alayhissalom xizmatchilariga ularni yaxshi yerga o'rinlashtirib, yaxshi kutishga buyurdi. Yusuf ularga ehtiyojli oshliqni tayyorlab bergandan, ya'ni Yusuf alayhissalom ularga oshliqni to'liq o'lchab berib, uni uloqlariga ortib bergandan keyin mundaq dedi: "Sizlarning oshliq elayotganlaringlarning rost ekanligini bilishim uchun sizlar degan hiyla ata bir qarindishinglar mening oldim qarindishinglarni mening oldimga elib kelinglar. Meni oshliqni to'liq o'lchab berayotganligimni va nihoyat mehmondo'st ekanligimni ko'rmadinglarmi?" Yusuf alayhissalom ularni oldiga qayta kelishga rag'batlantirdi. Ondan ularni qo'rqitib mundaq dedi: "Agar uni mening oldimga elib kelmasanglar, sizlarga beradigan oshliqim yo'q. Mening yinimga yaqin yo'lamanglar." Ular: "Biz uni otasidan so'rab seni oldinga elib kelishga tirishimiz. Biz cho'qim shunday qilamiz" dedi. Ya'ni biz uni sening oldinga elib kelish uchun barliq tirishchanligimizni ko'rsatamiz. Bizning aytgan so'zlarimizning rost ekanligini bilish umidini yerda qo'ymaymiz. Yusuf xizmatchilariga ularning oshliq setib olgan mol-mulklarini, yuk taqinlarini orsiga selib qo'yinglar. Ular oilasiga qaytib borganda uni to'nib qaytib kelishi mumkin dedi. Ba'zi tafsirshunoslar mundaq tafsir qilgan: Yusuf alayhissalom ularning boshqa mol-mulk bo'lmay qilib, oshliq setilish uchun qaytib kelolmay qolishidan qo'rqib shunday qilgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular otasining yiniga qaytib borganida: "Ey otamiz, Misrning podshohi bizga qayta oshliq bermas bo'ldi. Hukmimizni, ya'ni Bunyaminni biz bilan birga avatgin. Shundoq qilsang oshliq ola olamiz. Uni biz cho'qim obdan muhofazat qilamiz" dedi. Yaqub ularga aytdi: "Uning to'g'risida ilgari sizlarga uning qarindoshi Yusuf to'g'risida ishongandek ishonamdim. Men sizlarga va sizlarning uni saqlashinglarga ishonmayman. Allah yaxshi saqlovchidir, hammadan mehribondir." Sura Yusuf 63-74-oyat to'g'risida. Ularning Yaqub alayhissalomdan Bunyaminning o'zlari bilan birga berishni talab qilganligi va Yaqub alayhissalomning javobi to'g'risida. Alloh taolo ular haqida mundaq deydi: "Ular otasining qishi qaytib borganida: Ey otamiz, Misrning podshohi bizga qayta oshliq bermas bo'ldi. Ya'ni agar sen qarindishimiz Bunyaminni biz bilan birga avatmasang, bundan keyin u bizga oshliq bermas bo'ldi. Bunyaminni biz bilan birga avatgin. Shundoq qilsang biz oshliq ola olamiz" dedi. "Uni biz cho'qim obdan muhofazat qilamiz" dedi. Ya'ni uningga biror ish bo'larmikin deb qo'rqmagin. U sening qishingga salomat qaytib keladi. Bu so'z ularning otasiga Yusuf alayhissalom haqida "Ata uni bizga qo'shib qo'ygin, yeb-ichib o'ynab kulib kirsin, uni biz cho'qim yaxshi muhofazat qilamiz" Sura Yusuf surasi 12-oyat degan so'ziga o'xshaydi. Shon Yaqub alayhissalom ularga mundaq dedi: "Uning to'g'risida ilgari sizlarga uning qarindoshi, ya'ni Yusuf to'g'risida ishongandek ishonamdim. Ya'ni uningga xuddi uning qarindoshi Yusufga qilganlarga o'xshash, uni ko'zimda yo'qotib, men bilan uning orasini yiroqlashtirmoqchiman. Allah yaxshi saqlovchidir, hammadan mehribondir. Ya'ni Alloh taolo menga eng marhamat qiluvchidir. U mening yashinib qolganligim, ojizlashib ketganligim uchun rahmat qilib o'g'limni tepishimga yordam qiladi. Men Alloh taoladan o'g'limni menga qaytarib berishni va uning bilan meni jam qilishni umid qilaman. Alloh eng marhamatlidir." Bismillahirrohmanirrohim. Ular yuklarini ochganda oshliq setib olgan mol-mulklarining o'zlariga qaytarib berilganligini ko'rdi. Ular: "Otamiz, biz bundan ortiq yana nima talab qilamiz? Bu mol-mulklarimiz bizga qaytarilib berilibdi. Hukmimizni elib yana borsak, oilamizga oshliq elib kelamiz, hukmimizni muhofazat qilamiz. Bir to'ga oshliqni ortiq olamiz. Buni, ya'ni bir to'ga oshliq podshoh uchun ozgina oshliqdir" dedi. Yaqub aytdi: "Bunyaminni qo'g'dash yo'lida hammanglar halok bo'lmasanglarla, uni cho'qim men qaytarib elib kelishga Allohning nomi bilan qasam qilib chin va'da bermaycha, uni sizlar bilan birga avatmayman." Ular, ya'ni o'g'illari uningga qasam qilib chin va'da bergandan keyin Yaqub bizning aytgan so'zlarimizga Alloh guvohdir dedi. Sura Yusuf 65-66-oyat to'g'risida.
yük taqılarının arasından mal mülklərinin çıqqanlığı toğrusida. Allah Taala mundaq deydi. Yusuf aleyhisselamның qarindoshları yük taqılarını açqan çağda açlıq setib alğan mal mülklərinin özləriga qaytarıb berilganligini ko'rdi. Bu Yusuf aleyhisselamның xizmetçileriga ularning açlıq uchun bergan mal mülkini ularning yük taqılarının içiga silib qo'yishga buyurgan buyruqi bilan bo'lgan edi. Ular mal mülkni yük taqılarının ichidan chiqqanligini ko'rganda mundaq dedi. Atimiz, biz buningdan ortiq yana nima talab qilamiz? Bu mal mülkimiz bizga qaytarilib berilibdi. Mujahid bu oyat haqida mundaq deydi. Vazir bizga ochliqni to'liq o'lchab berdi va yana mal mülklarimizni bizga qaytarib beribdi. Biz buningdan boshqa yana nima talab qilamiz? Hukmimizni elib yana barsak, ailemizga ochliq elib kelamiz. Ya'ni qarindishimizni biz bilan birga avatsang, ailemizga ochliq elib kelamiz. Hukmimizni muhofazat qilamiz, bir tug ochliqni ortiq olamiz. Bu shuning uchunki Yusuf alayhissalom har bir odamga bir tug ochliq beradi. Bu, ya'ni bir tug ochliq podshoh uchun ozg'in ochliqdir. Ular otasiga aytadiganlarini mushundaq chiroyli so'zlar bilan oxirlashtirdi. Ya'ni bizning hukmimizni ilib borganligimizdan badaliga vazirning bizga beradigan ochliqi ozg'in ochliqdir. Ya'ni vazir uchun arzimas narsadir. Yaqub aytdi: Bunyaminni qo'g'dash yo'lida hammanglar halok bo'lmasanglarla, ya'ni hammanglar mag'lub bo'lib, uni qutuldirishga qodir bo'lolmay qolgan qadar uni cho'qim man qaytarib elib kelishga Allohning nomi bilan qasam qilib chin va'da bermaycha, uni sizlar bilan birga avatmayman. Ular ya'ni o'g'illari uningga qasam qilib chin va'da bergandan keyin Yaqub bizning aytgan so'zlarimizga Alloh guvohdir dedi. Ibn Ishoq mundaq deydi: Yaqub alayhissalom ochliq elib kelish uchun ularni avatmasa, boshqa amalning yo'qligini bilib yetganda Bunyaminni ularga qo'shib avatdi. Bismillahirrohmanirrohim. U yana: "Ey o'g'illarim, Misrga hammanglar bir darvozadan kirmay, boshqa darvozalardan kiranglar. Allohning qazosi oldida men sizlardan hech narsani dab qila olmayman. Hukm faqat Allohga xos. Allohga tavakkul qildim. Tavakkul qiluvchilar Allohga tavakkul qilsin" dedi. Ular otasining buyrug'i bo'yicha boshqa darvozalardan kirganda, bu Allohning qazosi oldida ular uchun hech narsaga dalda bo'la olmadi. Bu faqat Yaqubning ko'nglidagi umidini ifodaladi. Xolos, biz Yaqubga vahiy orqali bildirgan edik. Shunga u keng bilim egasidir. Lekin kishilarning to'lisi taqdirning sirini bilmaydi. Sura Yusuf 67-68-oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning o'g'illarini Misr shahrining boshqa darvozalaridan kirishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yaqub alayhissalomdan xabar qildi. U o'g'illarini qarindoshi Bunyamin bilan Misrga avatish uchun tayyorlagan chaqda ularning hammasining bir darvozadan kirmay, ayrim darvozadan kirishga buyurdi. İbn Abbas, Muhammad ibn Ka'b, Mujahid, Razzaq, Qatada, Sudi va bir qancha kishining aytganidek Yaqub alayhissalom ularga ko'z tegishdan qo'rqdi. Chunki ular chiroyli kelishgan va qaddi-qomatli yigitlar edi. U ularga kishilarning ko'z tegishdan qo'rqdi. Chunki ko'z tegish ras bo'lib, otliq kishini otdan yiqitalik darajada ta'sir qiladi. Yaqub alayhissalom so'zini davomlashtirib, Allohning qazosi oldida men sizlardan hech narsani dab qila olmayman. Ya'ni haqiqatan mundaq ehtiyot qilish Alloh taolaning o'rinlashtirishini va hukmini qaytara olmaydi. Agar Alloh taolo biror ishni iroda qilsa, hech qanday qarshilikqa va to'solg'uga uchramaydi. Hukm faqat Alloh taologa xos. Allohga tavakkul qildim. Tavakkul qiluvchilar Allohga tavakkul qilsin dedi. Ular otasining buyrug'i bo'yicha boshqa darvozalardan kirganda, bu Allohning qazosi oldida ular uchun hech narsaga dal bo'la olmadi. Bu faqat Yaqubning ko'nglidagi umidini ifodaladi, xolos. Uning maqsadi bolalariga ko'z tegishdan oldin elish edi. Biz Yaqubga vahiy orqali bildirgan edik. Shunga u keng bilim egasidir. Qatada va Savri u bilganini amallashtiradigan odamdir dedi. Ibn Jarir biz uningga ilm o'rgatganligimiz uchun
O keng dairlik ilim egisidir dedi. Lekin kishilarning to'lisi taqdirining sirini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yani Yaqubning bolalari Yusufning oldiga kirganda Yusuf ukisini quchoqladi va men haqiqatan sening qarindishing bo'laman. Ularning bizga qilgan ishlaridan qayg'urmag'in dedi. Sura Yusuf 69-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Bunyaminga tasalli berganligi to'g'risida. Alloh taolo bunda xabar qildi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uning bir tuqqan qarindoshi Bunyaminni o'zlari bilan birga ilib kelganda Yusuf alayhissalom Bunyaminni o'zining qishida ilib qilib, boshqalarni mehmonxonaga o'rinlashtirib, ularning sharifiga ziyofat berdi. Ularga urug' tuqqanchilik, mehr-shafqat va yaxshilik qilish qatorliq iltifotni nihoyat ko'p ko'rsatdi. Qarindoshi Bunyamin bilan ayrim ko'rishib, uningga o'zining haqiqiy ahvolini va beshidan o'tgan ishlarini so'zlab berdi. O'zining uning qarindoshi ekanligini tonitib qayg'urmagan, ya'ni ularning man qilgan qilmishlaridan hasrat chekmagan dedi. Uni bu ishni qarindoshlaridan yo'shirishga, o'zi deb bergan haqiqiy ishlarni ularga demaslikka buyurdi. Yusuf alayhissalom uni o'z yonida izzat ikrom bilan va hurmat qilish yusidan ilib qilishga, hiyla ishlatadiganlik haqida uning bilan kelishib oldi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf ularni ehtiyojli ochlik bilan ta'minlagandan keyin qadahni ukisining yuki ichiga selib qo'ydi. Ondan bir jakarcha chiqib, "Ey karvonlar, sizlar cho'qim o'g'ri ekansizlar" deb to'lidi. Karvondagilar ularga qarab, "Nimanglarni yo'qitib qo'ydinglar?" Ular podshohning tamoq besilgan qadahni yo'qitib qo'ydik. Uni tepib kelgan kishiga mukofot uchun bir tuga ochlik beriladi. Men buning kepil dedi. Sura Yusuf 70, 71, 72 oyat to'g'risida. Padişahning qadahni qarindishining yuktaqining ichiga selib qo'yishi va uni bu hiyla bilan tutib qilishi to'g'risida. Yusuf alayhissalom ularga bergan ochlikni tayyorlab, uni ularning to'g'illariga artayotgan chaqda ba'zi xizmatchilarini padishahning qadahini qarindishi Bunyaminning yuktaqining ichiga selib qo'yishni buyurdi. Ko'pincha tafsirshunoslarning so'ziga qaraganda u kumush qadah edi, oltin qadah edi deganlarmi bor. İbn Zayd mundaq deydi: "O sharob ichadigan qadah edi." İbn Abbas, Mujahid, Qatada, Zakhak va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar shu chaqda ochliq eng e'tiborli narsa bo'lib, ochliq bu qadah bilan o'lchab beriladi dedi. Shu'ba ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qildi. Padishahning qadahi kumushdan yasalgan bo'lib, ular uningda sharob ichadi. O piyolaga o'xshaydi. Xizmatchilar bu qadahni hech kim sezdirmay Bunyaminning yuktaqining ichiga selib qo'ydi. Ondan xizmatchilarning ichidan bir jakar chiqib, "Ey karvonlar, sizlar cho'qim o'g'ri ekansizlar" deb to'ladi. Ular jakarchiga burilib, "Nimanglarni yo'qitib qo'ydinglar" dedi. Ular podshohning tamoq besilgan qadahni yo'qitib qo'ydik. Ya'ni podshohning ochlik o'lchab beradigan qadahni yo'qitib qo'ydik. Uni tepib kelgan kishiga mukofot uchun bir tuga ochlik beriladi. Men buning kepil dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohning nomi bilan qasamki, sizlar bilasizlar, biz bu yerga buzg'unchilik qilish uchun kelmadik. Biz o'g'ri emasmiz dedi. Ular ya'ni Yusufning xizmatchilari, sizlarning shariatinglarda o'g'rining jazosi nima? Agar qadah yukonglardan chiqib qilib, yolg'onchi bo'lib qolsanglar dedi. Ular uning jazosi yukidan qadah tepilgan odamni qul qilish. Zolimlarga biz shunday jazo bermaymiz dedi. Ular Yusufning ukisining yukini oqtirishdan ilgari ularning yukini oqtirishga boshladi. Ondan Yusufning ukisining yukini qadahni tepib chiqdi. Biz Yusufga mushu tadbirni ko'rsatdik. Misr podshohining qonuni bo'yicha Yusuf ukisini ilib qololmaydi. Lekin Alloh uning shunday qilishini xohladi. Biz xohlagan odamni Yusufni ko'targandek yuqori darajalarga ko'taramiz. Har bir bilimdor ustida uningdanmi bilimdor zot bor. Sura Yusuf 73, 74, 75, 76 oyat to'g'risida. Ana shu xizmatchilar Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga o'g'irlik bilan tuhmat choplaganda, ular xizmatchilarga Allohning nomi bilan qasamki, sizlar bilasizlar, biz bu yerga buzg'unchilik qilish uchun kelmadik. Biz o'g'ri emasmiz dedi. Ya'ni biz sizlar bilan tanishgandan tortib, sizlar bizning qanday odam ekanligimizni bildinglar. Chunki sizlar bizning yaxshi axloqli kishilar ekanligimizni haqiqatan ko'rdinglar. Bizning xarakterimiz o'g'irlik degan bu sifatni qabul qila olmaydi dedi.
Xizmatchilar ularga, agar o'g'ri sizlarning ichinglarda bo'lib qolsa, sizlarning shariatinglarda o'g'rining jazosi nima? Agar qadah yukonglardan chiqib qilib, yolg'onchi bo'lib qolsanglar-chi, dedi. Ular onun jazosi yukidan qadah tepilgan odamni qul qilish. Zolimlarga biz shunday jazo bermaymiz, dedi. İbrahim alayhissalomning shariatida o'g'ri molning egasiga qul qilinib beriladi. Yusuf alayhissalom bu hiyladan buni ko'zlagan edi. Shunga u onun bir qarindishining yukini oqtirishdan ilgari boshqalarning yukini oqtirishga boshladi. Ondan Yusufning ukasining yukidan qadahni tepib chiqdi. Shuning bilan Yusuf alayhissalom ularning e'tirof qilishi va ularning e'tiqodiga asosan ana bir tuqqan qarindishini ulardan ayirib elib qoldi. Biz Yusufga mushu tadbirni ko'rsatdik. Bu asli ko'zda tutilgan va yaxshi ko'rilgan tadbir bo'lib, uningda hikmat va ko'zlagan manfaat bo'lganligi uchun Alloh taolo uni yaxshi ko'rdi va uningdan rozi bo'ldi. Misr podshohining qonuni bo'yicha Yusuf ukasini elib qola olmaydi. Lekin Alloh taolo Yusuf alayhissalomning qarindoshlarini o'zlari e'tiqod qilib kelayotgan shariatga Yusufning oldidami bo'ysundirib berdi. Yusuf alayhissalom ularning shariatidagi u hukmni biladi. Shuna Alloh taolo uni madhiyalab mundoq dedi. Biz xohlagan odamni Yusufni ko'targandek yuqori darajalarga ko'taramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Allah sizlardan iman etganlar va ilm berilganlarni bir qancha daraja yuqori ko'tardi. Sura Mujadala surasi 11-oyatning bir qismi. Har bir bilimdor ustida uningdanmi bilimdor zot bor. Hasan Basri mundoq deydi. Har bir bilimli kishining ustida uningdanmi bilimli kishi bor. Bilimning cheki hamman bilguchi g'olib va buyuk Alloh taolaning ilkidadir. Abdurazzaq Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbosning qishida idiq. U ajoyib hayron qilarlik bir so'zni qildi. Bir odam bu so'zdan bek hayron qilib, Alloh taologa hamd sana bo'lsin-ki, har bir bilimli kishi ustida o'ninmi bilimli kishi bor ekan, dedi. Ibn Abbos, sening so'zing nima degan yomon? Alloh hammadan bilimlikdir, u har bir bilimli kishidanmi bilimlikdir, dedi. Sammak Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu onundan bilimlikdir. U onundanmi bilimlikdir. Alloh taolo har bir bilimli kishidanmi bilimlikdir. Ikramamu bu haqda Ibn Abbosga o'xshash tafsir qildi. Qatada mundoq deydi. Har bir bilimdor ustida onundanmi bilimdor kishi bor. Bilimning cheki hammani bilguchi Alloh taolaning ilkidadir. İlim Allah Taala tarafidan boshlanib taraldi. Uni olimlar o'rgandi. U oxiri Alloh taolaning dargohiga qaytdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar u o'g'irlik qilgan bo'lsa, uning qarindishimi, ya'ni Yusufmi ilgari o'g'irlik qilgan deydi. Yusuf ularning bu so'zini ichida bildi, lekin ularga ma'lum qilmadi. Yusuf ichida sizlarning mavqeinglar eng yomondir. Sizlarning Yusuf va uning ukasi to'g'risida qilgan so'zinglarning yolg'onligini Alloh undan biladi, dedi. Sura Yusuf 77-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga uning o'g'irlik bilan tuhmat qilishi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari qadahning Bunyaminning yukidan chiqqanligini ko'rgan chaqda, agar u o'g'irlik qilgan bo'lsa, uning qarindishimi, ya'ni Yusufmi ilgari o'g'irlik qilgan deydi. Ular vazirga o'zlarini uningga o'xshab qilishdan aqlab, buning bu ishini buningda ilgari uning qarindishi Yusuf alayhissalom qilgandekla ishdir, deydi. Yusuf ularning bu so'zini ichida bildi, lekin ularga ma'lum qilmadi. Yusuf ichida sizlarning mavqeinglar eng yomondir. Sizlarning Yusuf va uning ukasi to'g'risida qilgan so'zinglarning yolg'onligini Alloh obdan biladi, dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ali janob zot, onundan ayrılanmaydigan bir qari otasi bor. Uning o'rniga bizning birimizni elib qolgan. Biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan hisoblaymiz, dedi. Yusuf Xudo saqlasin, narsalarimiz kimning yukidan topgan bo'lsak, shuni elib qolamiz. Bo'lmasa biz cho'qim zolimlardan bo'lib qolamiz, dedi. Sura Yusuf 78-79-oyat to'g'risida. Qarindoshlarning Bunyaminning o'rniga o'zlaridan biraylarning tutib qilinishini taklif qilishi va bu taklifning rad qilinishi. Bunyaminning tutib qilinganligi muqimlashgan,
o'zlarini e'tirof qilish bo'yicha uni Yusuf alayhissalomning qishida qoldirib qo'ydiganligi qarorlashgan chog'da ular Bunyaminga hissdoshlik qilishga va mehribonlik ko'rsatishga boshlaydi. Ey Ali janob zot, uningdan ayrilolmaydigan bir qiri otasi bor. U bu bolasini intayin yaxshi ko'radi va bu bolasi orqali yo'qolib ketgan bolasi uchun o'zi tasalli topadi dedi. Uning o'rniga bizning birimizni elib qolgan, ya'ni uning o'rniga boshqa birimizni almashtirib yanada elib qolgan. Biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan hisoblaymiz dedi. Ya'ni sizlarni adil, insofli va yaxshi ish qabul qilgan kishilar deb qaraymiz. Yusuf, Xudo saqlasin, narsalarimiz kimning yukidan topgan bo'lsak, shuni elib qolamiz. Sizlarmi shundoq dedinglar va buni e'tirof qilinglar. Bo'lmasa, ya'ni biz gunohsiz odamni gunohkor odamning o'rniga elib qolsak, biz cho'qim zolimlardan bo'lib qolamiz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Bunyaminning o'rniga o'z orasidan birsini elib qilishga Yusufning ma'qul bo'lishidan umidsizlangandan keyin chetrak bir yerga berib maxfiy maslahatlashdi. Ularning cho'ng aytdi: "Otanglarning sizlardan qasam qildirib va'da olganligini va ilgari Yusuf to'g'risidagi xatolig'inglarni bilmamsizlar? Otam menga ruxsat qilmoqchi yoki Alloh men uchun hukm chiqarmoqchi, bu yerdan hargiz ayrilmayman. Allah eng adil hukm qilg'uchidir. Sizlar qaytib ketib otanglar bilan ko'rishinglar. Ondan aytinglarki, ey otamiz, seni o'g'ling rostla o'g'irlik qildi. Biz faqat bilgan narsamiz ustida guvohlik beryapmiz. Biz g'aybni bilmaymiz. Ya'ni sana va'da bergan chog'imizda uni o'g'irlik qilganligini bilmadik. Biz turgan shahardan, ya'ni Misrdan va biz bilan bilmagan karvondan so'rab boqqan. Bizning so'zimiz cho'qim rost." Sura Yusuf 80, 81, 82 oyat to'g'risida. Qarindoshlarning o'zaro maslahat qilishi va ularning cho'ngning maslahati. Alloh taolo Yusufning qarindoshlarining Bunyaminni uning otasiga qaytarib kelishga bergan va'dasi bo'yicha qaytarib ketishi uchun amalsiz qolgan va uni qutuldirishdan umidsizlangan chog'dagi holidan xabar qildi. Ular Bunyaminni o'zlari bilan billa elib ketishga chorasiz qolganda chetrak yerga berib maxfiy maslahatlashdi. Ya'ni ular kishilardan ayrilib o'zaro maxfiy pichirlashdi. Ularning cho'ngi aytdi: "Uning ismi Robil edi. Ba'zilar uning ismi Yahuza edi" deydi. U o'z vaqtida ular Yusuf alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganda ularga uni quduqqa tashlatish maslahatini bergan edi. U ularga mundoq dedi: "Otanglarning sizlardan qasam qildirib Bunyaminni cho'qim qaytarib kelishga va'da olganligini va ilgari Yusuf to'g'risidagi xatolig'inglarni bilamsizlar? Sizlar ilgari Yusufni otasining ko'zidan yo'qotdinglar. Bu qitim o'zinglarning qandoq bo'lganliginglarni sizlar obdan bilasizlar. Otam menga ruxsat qilmoqcha, ya'ni otam mening qaytishimga rozi bo'lmoqcha yoki Alloh men uchun hukm chiqarmoqcha, ya'ni men qilich bilan o'ldirilmoqcha va yoki qarindishim Bunyaminni qutqarish imkoniga ega bo'lmoqcha. Bu yerdan, ya'ni bu shahardan hargiz ayrilmayman. Alloh eng adil hukm qilg'uchidir." Ondan Robil ularni o'zlari uchun otasini oldida uzr qo'yishi, o'zlarini oqlashi, biz g'aybni bilmaymiz deb yuz bergan ishlardan ado-judo bo'lish uchun yuz bergan ishlarni otasiga aynan yetkazishga buyurdi. Biz g'aybni bilmaymiz. Ya'ni sana va'da bergan chog'imizda uni o'g'irlik qilganligini bilmadik. Qatada va Ikrama bu oyat haqida mundoq deydi: "Biz sening o'g'lingning o'g'irlik qilganligini bilmaydik." Abdurahmon ibn Zayd mundoq deydi: "Uning bizdan yoshirin bir narsa o'g'irligini biz bilmadik. Biz faqat o'g'rining jazosi nima deb so'raldik. Biz turgan shahardan, ya'ni Misrdan va biz bilan bilmagan karvondan so'rab boqqan. Ya'ni ulardan bizning rost so'zlaganligimiz, ishonchli ekanligimiz, Bunyaminni qo'g'daydiganligimiz va himoya qilganligimiz haqida so'rab boqqan. Bizning so'zimiz cho'qim rost. Bunyaminning o'g'irlik qilganligi uchun ularning uni elib qolganligi haqidagi biz sana aytgan so'zlarning hammasi rostdir." Bismillahirrohmanirrohim. Yaqub aytdi: "Bundoq emas, nafsinglar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroylicha sabr qilaman. Ularning, ya'ni 3 o'g'limning hammasini menga darqamta qilib berishini Allohdan tilayman.
Allah haqiqatan mening holimni bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Yaqub ulardan yuz o'rib, "Est Yusuf" dedi. Qayg'udan ko'p yig'lab, ikki ko'zi oqarib ketdi. Ya'ni ikki ko'zi ko'rmas bo'lib qoldi. U to'lib toshgan achchiqini ichiga yutgan edi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, sen Yusufni yod etaverib, hasratdan halok bo'lishga tas qildigan yoki halok bo'lgan bo'lding dedi. Yaqub aytdi: "Men qayg'u hasratimni faqat Allohga aytaman. Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsani bilaman." Sura Yusuf 83, 84, 85, 86 oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning javobi va bu ichinishli xabarni anglagandan keyingi ahvoli to'g'risida. Yaqub alayhissalom xuddi ularga Yusuf alayhissalomning ko'ngligini yolg'on qonga bo'yab kelgan chaqda aytqanga o'xshash bu qitimni ularga mundoq dedi: "Undoq emas, nafsonlar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman." Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: "Ular Yaqub alayhissalomning qishig'iga kelib, bo'lib o'tgan ishlarni uningga so'zlab bergan chaqda, u ularni Bunyaminga Yusufga qilgan ishga o'xshash ishni qildi deb gumon qilib, ularni qorlab mundoq dedi: "Undoq emas, nafsonlar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Ya'ni Alloh taolaning Bunyamin va Robil qatorliq 3 o'g'limni qaytarib berishini umid qilaman." Ba'zi tafsirshunaslar ularning bu qilmishlari ilgari qilgan qilmishlariga o'xshab ketganligi uchun Yaqub alayhissalom ularga qarta shundoq deganlik edi. Robil bu ishda Alloh taolaning amrini kutib, uningdan otasining rozi bo'lib, uni qaytib kelishga buyurishini yoki qarindoshi Bunyaminni yo'shiricha elib qaytishini saqlab, Misr diyorida qolgan edi. Shunga Yaqub alayhissalom mundoq dedi: "Ularning, ya'ni 3 o'g'limning hammasini menga darqamta qilib berishini Allohdan tilayman. Alloh haqiqatan mening holimni bilib turg'uchidir. Hamma ishlarida, hukmlarida oldin ola o'rinlashtirishida hikmat bilan ish qilg'uchidir." Yaqub ulardan yuz o'rib, "Est Yusuf" dedi. Ya'ni u o'g'illaridan yuz o'rib, Yusuf alayhissalom uchun chekayotgan ko'na hasratini eslab, "Est Yusuf" dedi. Uning bir o'g'lining qayg'u hasratiga, ya'ni ikki o'g'lining qayg'u hasrati qo'shildi. Abdurazzoq Sufyan Usfurdan Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Istirja o'qish. Biror musibat yetganda har qanday bir musulmonning inna lillahi va inna ilayhi rajiun deyishi istirja o'qish deb ataladi. Muhammad alayhissalomning ummatidan boshqa hech kimga berilmagan." Yaqub alayhissalomning so'zini angladinglarmi? U "Est Yusuf" dedi. Qayg'udan ko'p yig'lab, ikki ko'zi oqarib ketdi. Ya'ni ikki ko'zi ko'rmas bo'lib qoldi. U to'lib toshgan achchiqini ichiga yutgan edi. Qatada va boshqalar Yaqub alayhissalom hasratini ichiga yutib, hech bir maxluqqa shikoyat qilmay yurdi dedi. Zakhok u qattiq hasratga cho'kkan edi dedi. Shu chog'da Yaqub alayhissalomning o'g'illarining ichida og'rib, uningga mehr shafqat ko'rsatib, Allohning nomi bilan qasamki, sen Yusufni yod etaverib, ya'ni Yusufni aslashdan voz kecholmay, hasratdan halok bo'lishga tas qildigan, ya'ni ojizlashib ketadigan yoki halok bo'ldigan bo'lding. Ya'ni agar bu holat senda davom qilaversa, biz sening halok bo'lib ketishingdan qo'rqamiz dedi. Yaqub alayhissalom ularning bu so'ziga mundoq javob berdi: "Men qayg'u hasratimni faqat Allohga aytaman. Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsani bilaman. Ya'ni hamma yaxshilikni yolg'iz Alloh taolodan umid qilaman." Ibn Abbos bu oyat haqida mundoq dedi: "Ya'ni Yusufning tushining rost ekanligini bilaman. Alloh taolo bu tushni cho'qim amalga oshirdi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey o'g'illarim, beringlar, Yusufni va uning ukasini izlanglar. Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar. Shubhisizki faqat kofir qavmlar Allohning rahmatidan umidsizlandi. Ular Yusufning qishig'iga kirganda: "Ey oliyjanob zot, bizga va oilamizga ocharchilik yetdi. Oldinga nachar o'tmas mollar bilan kelib qoldik. Bizga yetarlik ochlik bergin. Bizga sadiqa qilgin. Alloh sadiqa qiluvchilarni haqiqatan mukofotlaydi" dedi. Sura Yusuf 87-88 oyat to'g'risida.
Yaqub alayhissalomning o'g'illarini Yusuf alayhissalom va Bunyaminni izlashga buyurishi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Yaqub alayhissalomdan xabar berdi. U o'g'illarini har qaysi joylarga berib, Yusuf va uning qarindoshi Bunyamin haqida xabar o'qib kelishga buyurdi. Ularni shunday qilishga rag'batlantirib, Alloh taolaning rahmatidan umid uzmaslikka undidi. Ko'zlagan maqsadiga yetish uchun umidvor bo'lishga qiziqtirdi. Faqat kafir qavmninglar Alloh taolaning rahmatidan umidsizlanganligidan xabar berdi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uning oldiga Misrga berib mundoq dedi: "Ey oliyjanob zot, bizga va oilamizga ocharchilik yetdi. Ya'ni bizning yurtimizda qurg'oqchilik va qahatchilik yuz berdi. Oldinga nachar o'tmas mollar bilan kelib qoldik. Ya'ni ochliq setilish uchun ozg'ina pul bilan kelib qoldik. Bizga yetarlik ochliq bergin. Ya'ni buningdan ilgari Bunyaminni bizga ochliq berganing o'xshash ozg'in pulga, ya'ni bizga yetarlik ochliq bergin. Hukumat Bunyaminni bizga qaytarib berish bilan birga sadiq qilgan." Alloh sadiq qilguvchilarni haqiqatan mukofotlaydi dedi. Sufyan ibn Uyaynadan Muhammad alayhissalomdan burungi payg'ambarlardan birarsining sadiqa yeyishi harom qilinganmi deb so'raldi. U Alloh taolaning bizga yetarlik ochliq bergin, bizga sadiq qilgan, Alloh sadiq qilguvchilarni haqiqatan mukofotlaydi degan oyatini anglamadingmi deb javob berdi. Buni Ibn Jarir rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf, sizlar nadan vaqtinglarda Yusufga va uning ukasiga nimalarni qilganliklarini bilamsizlar dedi. Ular, sen rostla Yusufmi dedi. U, men Yusuf, bu mening inim. Alloh bizga marhamat qildi. Kimki haqiqatan taqvodorlik qiladigan, sabr qiladigan, yaxshi mukofotga erishadi. Chunki Alloh yaxshi ish qilguvchilarning ajrini bekor qilib etmaydi dedi. Ular, Allohning nomi bilan qasamki, Alloh seni haqiqatan bizdan ortiq qilibdi. Biz jazman xato qilibdik deyishdi. Yusuf aytdi: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Alloh sizlarni kechirsin. Alloh eng marhamatli zotdir." Sura Yusuf 89, 90, 91, 92 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga tanishlik berishi va ularni afu qilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yusuf alayhissalomdan xabar berdi. Qarindoshlari uningga o'zlariga yetgan qurg'oqchilik va ocharchilikning o'z diyorlarini qoplab ketganligini so'zlab berib, otasi Yaqub alayhissalomni va uning ikki bolasini yo'qotib qo'yganligi uchun qayg'u-hasratga cho'mganligini, podshohning yurtining mo'lchilik ekanligini, uning yaxshi boshqarib ocharchilikning oldini olganligini eslatib o'tdi. Shu chaqda uning otasiga va qarindoshlariga ichi og'rib, uni yig'i tutib oldi. U ularga mehr shafqat va istoshlik qildi. Ularga tunishlik berib, sizlar nadan vaqtinglarda Yusufga va uning ukasiga nimalarni qilganliklarini bilamsizlar dedi. Ular ayni vaqtda uning bilan ukasining orasini ayirib etgan edi. Sizlar nadan vaqtinglarda, ya'ni sizlar shu qadar nadan edinglarki, sizlarning shu nadonliginglar sizlarni bu gunohni qilishga olib borgan edi. Oyatning ma'nosiga qaraganda, Yusuf alayhissalom Alloh taolaning izni bilan o'zini ularga tunutgan. Shundaqla u ilgirki ikki qitimda Alloh taolaning amri bilan o'zini ulardan maxfiy tutgan edi. Lekin ish texim murakkablashib ketgan chaqda Alloh taolo ularga bu qiyin ahvoldan chiqish yo'l berdi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor. Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor." İnşirah suresi 5-6 oyatlar. Yusuf alayhissalom tunishlik bergandan keyin ular, sen rostla Yusufmi dedi. Ya'ni ular 2 yildan ortiq vaqt ichida uning qishig'a kelib ketib turibmi, uni toniy olmaganligidan, Yusuf alayhissalomning ularni tanib turibmi, o'zini ulardan maxfiy tutganligidan hayron qolgan edi. Shunga ular hayron bo'lib, sen rostla Yusufmi dedi. U, men Yusuf, bu mening inim. Alloh bizga marhamat qildi. Ya'ni biz uzun muddat ayrilib ketgandan keyin Alloh bizni jam qildi. Kimki haqiqatan taqvodorlik qiladigan, sabr qiladigan, yaxshilik mukofotga erishadi. Chunki Alloh yaxshi ish qilguvchilarning ajrini bekor qilib etmaydi dedi.
Ular Allohning nomi bilan qasamki, Alloh seni haqiqatan bizdan ortiq qilibdi, biz jazman xato qilibdik deyishdi. Ular Yusuf alayhissalomning fazilatini, ortiqchiligini, qaddi qomatlik, go'zal axloqli ekanligini, uningga kuch-quvvat, podshohlik, hukmronlik, payg'ambarlik berilganligini e'tirof qilishib, shundoq deyishdi. O'zlarining uningga yomonlik va nohaqchilik qilganligini iqror qilishdi. Yusuf aytdi: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Ya'ni bugun sizlar top-taniga, malomatga uchirmaysizlar. Bugundan boshlab sizlarning menga nohaqchilik qilgan gunohinglarni yuzinglarga solmayman." Ondan Yusuf alayhissalom ularga mag'firat tilab mundoq dedi: "Alloh sizlarni kechirsin. Alloh eng marhamatli zotdir." Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar mening bu ko'nglimni elib berib, otamning yuziga tashlanglar. Ko'zi ochiladi. Butun oilangizlarni elib mening yonimga kelinglar. Karvon Misrdan Shamga qarab qo'zg'algan chaqda ularning otasi, ya'ni Yaqub alayhissalom, "Men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda etim" dedi. Ular, ya'ni Yaqubning nevaralari va yendiki kishilar Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen tehi yanada burunqi qaymoqshingda ekansan dedi. Sura Yusuf 93, 94, 95-oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomning ko'nglikidan uning hidini ilishi to'g'risida. Yusuf alayhissalom ularga: "Sizlar mening bu ko'nglimni elib berib, otamning yuziga tashlanglar, ko'zi ochiladi." Yaqub alayhissalom ko'p yig'ilganlikdan ko'zi ko'rmas bo'lib qolgan edi. Butun oilandagilarni, ya'ni Yaqub alayhissalomning hamma bolalarini elib mening yonimga kelinglar dedi. Karvon Misrdan Shamga qarab qo'zg'algan chaqda ularning otasi, ya'ni Yaqub alayhissalom qishidagi bolalariga: "Men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda etim" dedi. Abdurazzoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Karvon Misrdan ayrilib chiqqan chaqda bir shamol kelib, Yusuf alayhissalomning ko'nglikining hidini Yaqub alayhissalomga olib keldi. Shuning bilan u: "Men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda etim" dedi. U uning hidini 8 kunlik musobaqadagi yiroqlikdan oldi. Sufyan Savari, Shu'ba va boshqalarmi Ibn Abbosning shundoq deganligini Abu Sinan orqali rivoyat qilgan. "Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar" degan oyatni Ibn Abbos, Mujohid, Ato, Qatoda va Said ibn Jubayr qatorliqlar "Agar sizlar meni dod chog'lab qolmaydigan bo'lsanglar" deb tafsir qildi. Hasanning yana bir rivoyatida Mujohidning qirib qolgan qolganlikdan shundoq da'votsizlar demaydigan bo'lsanglar deb tafsir qilgan. Ya'ni tafsir qilganligini rivoyat qiladi. Yaqub alayhissalomning qishidagi kishilar uningga: "Haqiqatan sen tehi yanil burunqi qaymoqshingda, ya'ni burunqi xatoligingda ekansan" dedi. Qatada mundoq deydi: "Ular uningga Yusufni yaxshi ko'rganligingdan uni unutib ketilmayotsan, ko'ngling tasalli topmayotdi" deb otasiga qattiq so'z qildi. Ularning otasiga shundoqla Alloh taolaning payg'ambariga mundoq so'z qilishi haqqi yo'q edi. Sudi va boshqalarmi bu oyatni mushning o'xshash tafsir qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'sh xabarchi kelib ko'nglikni Yaqubning yuziga tashladi. Uning ko'zi ochildi. Yaqub: "Men sizlarga Allohning bildirishi bilan sizlar bilmagan narsalarni bilaman demaganmidim" dedi. Ular: "Ey otamiz, gunohlarimiz uchun bizga mag'firat tilagin. Biz haqiqatan xatolashdik" deyishdi. Yaqub: "Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman. Alloh gunohlarni haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, bandalariga mehribondir" dedi. Sura Yusuf 96, 97, 98-oyat to'g'risida. Yahuzaning ko'nglikni ilib xushxabar bilan kelganligi to'g'risida. Ibn Abbos va Zakhok xushxabarni pochtakash edi. Xushxabarchini pochtakash edi deb tafsir qildi. Mujohid va Sudi: "U Yaqub alayhissalomning o'g'li Yahuza edi" dedi.
Sudi mundaq deydi. Ko'ylakni Yahuza ilib keldi. Chunki hiyliqi yolg'on, qonga bo'yalgan ko'ylakni u ilib kelgan edi. U gunohini buning bilan yuvishni fursat deb bilib, bu ko'ylakni o'zi ilib kelib, otasining yuziga tashladi. Shuning bilan Yaqub alayhisalomning ko'zi ochildi. Shu chaqda u bolalariga, "Men sizlarga Allohning bildirishi bilan sizlar bilmagan narsalarni bilaman demaganmidim?" dedi. Ya'ni Alloh taolaning uni men qaytarib berdiganligini bilatdim. Sizlarga men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni aljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayot deydim degan edim, dedi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining pushaymon qilganligi to'g'risida. Shu chaqda ular otasiga yavaşlik bilan: "Ey otamiz, gunohlarimiz uchun bizga mag'firat tilagin, biz haqiqatan xatolashdik" deyishdi. Yaqub: "Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman. Allah gunohlarni haqiqatan mag'firat qilg'ichidir, bandalariga mehribondir" dedi. Ya'ni kimki Alloh taologa tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi. İbn Mas'ud, İbrahim Taymi, Amr ibn Qays, İbn Jurayj va boshqalar Yaqub alayhissalom ularga mag'firat talab qilishni sahar vaqtiga kechiktirgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Yusufning oldiga kirganda Yusuf ota-onasini quchoqladi va Xudo xolisa Misrga omon eson kiringlar dedi. Ota-onasini taxtida yenida o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. "O ey ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. O tushimni Parvardigorim haqiqatan rost chiqardi. Parvardigorim meni zindondan chiqarish bilan qarindoshlarim bilan mening aramni shayton buzgandan keyin sizlarni sahrodan bu yerga elib kelish bilan menga ihson qildi. Parvardigorim xolig'ini ishga oshirishga haqiqatan tadbirlikdir. O haqiqatan hamman bilgichidir, hikmat bilan ish qilg'ichidir." Sura Yusuf 99-100 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning otasini qarshi olganligi va uning tushining amaliyotga aylanganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomning qishiga, ya'ni Misr diyoriga kelganligidan xabar qiladi. Yusuf alayhissalom qarindoshlariga oilasidagilarning hammasini ilib kelish taklifini bergandan keyin ularning hammasi Kanan diyoridan qo'zg'alib Misr diyoriga qarab yo'lga chiqdi. Yusuf alayhissalomga ularning yaqinlashganligi yetganda u ularni qarshalash uchun oldiga chiqdi. Padişah davlat arboblarini va amaldorlarini Yusuf alayhissalom bilan birga Alloh taolaning payg'ambari Yaqub alayhissalomni kutilish uchun chiqishga buyurdi. Aytishlarga qaraganda uni kutilish uchun padişahmi chiqqan. Yusuf ota-onasini quchoqladi va Xudo xolisa Misrga omon eson kiringlar dedi. Ya'ni ular Yusuf alayhissalomning qishiga kirgandan keyin u ularni quchoqladi va Alloh taolo xolisa sizlar chekayotgan qurg'oqchilik va ocharchiliklardan omon eson holda Misrga kirib, bu yerda yerlashinglar deb kepillik berdi. Yusuf ota-onasini quchoqladi. Sudi Abdurrahman ibn Zayd bu oyat haqida ular otasi va hammachisi edi. Uning onasi burun o'lib ketgan edi, dedi. Uning onasining o'lib ketganligiga dalil yo'q. Qur'on uning onasining hayot ekanligini aniq ko'rsatib turdi. Buni oyatning mazmunidan tushunib olg'ili bo'ladi, dedi. Ota-onasini taxtning yonida o'ltirg'izdi. Ya'ni ota-onasini o'zi bilan birga taxtda o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. Ya'ni uningga ota-onasi va qolgan 11 qarindoshi sajda qildi. "O ey ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir." Ya'ni mana bu ilgiriki men sana, "Ey ota, men haqiqatan tushimda 11 yulduzning oy bilan kunning menga sajda qilganligini ko'rdim" deb so'zlab bergan tushimning ta'biridir, dedi. Sura Yusuf 4-oyatning bir qismi. Qatada va boshqalar mundaq dedi. Ularning shariatida yuqori martabali kishiga salom qilganda sajda qilish durust edi. Bu Adem alayhissalomdan tortib toki Isa alayhissalomning shariatigacha durust bo'lib kelgan. Salom o'rnida sajda qilish Muhammad alayhissalomning ummatiga harom qilindi va sajda qilish faqat pok va yuksak Alloh taologa xos qilindi. Ibn Majah Muaz radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Shamga kelganda Shamliqlarning shu chaqda Shamliqlar xristian diniga e'tiqod qiladi.
toplarga secde qilganligini ko'rdim va qaytib kelganda payg'ambar alayhissalomga secde qildim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Muoz, bu nima qilganing?" dedi. Men xristian dindikilarning poplariga secde qilganligini ko'rdim. Ey Allohning payg'ambari, secde qilishga ularga qaraganda sen haqlisan dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Agar men birovga secde qilishga buyuradigan bo'lsam, erning ayoldagi haqqini cho'ng bo'lganligi uchun cho'qim ayol kishini eriga secde qilishga buyurdim" dedi. Yig'inchoqlab aytganda, yuqori martabali kishilarga secde qilish ularning shariati durust edi. Shunga ular Yusuf alayhissalomga secde qildi. Shu chaqda Yusuf alayhissalom mundaq dedi: "Ey ata, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. Bu tushimni Parvardigorim haqiqatan rostga chiqardi. Parvardigorim meni zindondan chiqarish bilan qarindoshlarim bilan mening aramni shayton buzgandan keyin sizlarni sahrodan bu yerga elib kelish bilan menga ihson qildi." Yusuf alayhissalom Alloh taolaning o'ziga ato qilgan ne'matlarini eslab o'tdi. Ibn Jurayj va boshqalar Yaqub alayhissalomning oilasidagilar sahroda chorvachilik bilan yashaydi dedi. Ibn Jurayj ular Shamning ichki qismidan iqib chiqqan Falastin zaminidagi daryo bo'yida yashaydi dedi. Parvardigorim xolig'ini ishga oshirishga haqiqatan tadbirlikdir. Ya'ni Alloh taolo biror ishni iroda qilsa, uning sabablarini oldin ola o'rinlashtirdi va qulaylashtirdi. U haqiqatan hammaning bilguchidir. Ya'ni bandalariga foydali narsalarni beradi. Ishlarida, so'zlarida, hukmlarida oldin ola o'rinlashtirishida iroda qilgan va xohlagan narsalarining hammasida hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim menga haqiqatan podshohlik ato qilding. Tush ta'birini bildirding. Ey osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratquchi zot, dunyo va oxiratda mening egamsan. Meni musulmon petishimcha qabz ruh qilgin. Meni yaxshi bandalar qatorida qilgin dedi. Sura Yusuf 101-oyat to'g'risida. Umrining islom ustida oxirlashishiga duo qilish to'g'risida. Bu Rasul Yusuf alayhissalomning duosidir. U Alloh taolo o'ziga ato qilgan ota-onasi va qarindoshlari bilan jam bo'lish, payg'ambarlik va podshohlik berilishdak ne'matlarga to'liq erishgandan keyin g'olib va buyuk Parvardigoridir. G'olib va buyuk Parvardigoridan xuddi dunyoda to'liq ne'mat ato qilganidek, oxiratda u ne'matga davomli erishtirish uchun qabz ruh qilgan chog'da o'zini musulmon holatida qabz ruh qilishni va payg'ambar qarindoshlarini din iborat yaxshi kishilar qatorida qilishni tilab duo qildi. Yusuf alayhissalomning bu duoni sakratga tushgan chog'da qilgan bo'lishi ehtimolga yaqindir. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Aysha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sakratga tushganda qo'llarini ko'tarib uch qatam "Ey Alloh, oliy martabaga erishtirsang" deb duo qilgan. Yusuf alayhissalom bu duoni ajal to'shib umr oxirlashganda islom ustida qabz ruh bo'lishni va yaxshilar qatorida qilinishni Alloh taoladan tilab qilgan bo'lishimi ehtimolga yaqindir. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bular, ya'ni Yusuf qissasi bir qism g'ayb xabarlari bo'lib, biz uni sana vahiy qildik. Ular, ya'ni Yusufning qarindoshlari uningga qarshi chora tadbir tuzib, bir qarorga kelishganda sen ularning yonida yo'q eding. Sen garchi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisa iymon etmaydi. Qur'onni tabliq qilganligingga ulardan hech qanday ajr talab qilmaysan. Qur'on faqat jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Sura Yusuf 102, 103, 104 oyat to'g'risida. Yuqorida bayon qilingan qissalarning Alloh taolaning vahiysi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga Yusuf alayhissalomning qarindoshlari haqidagi xabarni, qarindoshlarining yomon niyati bo'lib, uni o'ldirib yo'qotmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, Alloh taolo uni ulardan qandoq yuqori martabada qilganligini, yaxshi oqibatni, g'albini, podshohlikni va hukmronlikni uningga qandoq ato qilganligini bayon qilib, "Ey Muhammad,
Bu qissa va buningga o'xshagan qissalar ilgirkilarning g'ayb xabarlaridan bo'lib, biz uni sana vahiy qildik. Buningda sen uchun ibrat, san qarshi chiqqanlar uchun vaz nasihat bo'lg'achqa uni san o'rgatdik. Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlash uchun ular yana Yusufning qarindoshlari onunğa qarşı çare tədbir tüzüb bir qarara kelishganda sen ularning yinida yo'q eding. Ya'ni sen ularning yinida emas va ularni ko'rgan emas. Biz uni sana vahiy orqali bildirdik. Alloh taolo ilgirkilarning xabarlarini Muhammad alayhissalomga vahiy orqali bildirganligi to'g'risida mundaq deydi. Maryamni ularning qaysi tarbiyasiga elishmasida chek tashlash yuzidan qalamlarini suv tashlagan chaqda sen ularning yinida yo'q eding. Al-İmran suresi 44. ayetdan bir qismi. Ey Muhammed, biz g'arbiy tog'ning bir tarafida Musoga vahiy nazil qilganimizda sen yo'q eding. Buni o'z ko'zing bilanmi ko'rmagan eding. Lekin biz nurg'un ummatlarni yaratdik. Ularning umri uzun bo'ldi. Sen Madian aholisinin ichida ularga bizning oyatlarimizni tilovat qilib turg'ichi bo'lganing yo'q. Lekin biz seni ulardan boshqa bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Biz to'r tag'ining bir tarbiyada Musoga so'z qilganimizda sen yo'q eding. Lekin bu senden ilgari hech bir ogohlantiruvchi kelmagan qavmni ogohlantirishing uchun, ularning o'z nasihat ilishi uchun Parvardigoring tarafidan nazil qilingan rahmatdir. Sura Qasas 44-46 oyatlar. Alloh taolo Muhammad alayhissalomning o'zining payg'ambar ekanligini ilgari o'tganlarning xabarlaridan kishilar ibrat oladigan, ularni dinda va dunyolikda nijotlikqa bag'ishlaydigan narsalarni payg'ambariga bildirganligini, shundoq turuqliq kishilarning to'lisining iymon etmaydiganligini bayon qilib mundaq deydi. Sen gerçi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar, ya'ni kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdiradi. An'am surasi 116-oyatning bir qismi. Agar Allah xolisa ularni, ya'ni butun insonlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Lekin Allah xolgan odamni rahmatiga daxil qiladi. Zolimlarga hech qanday madadkor bo'lmaydi. Bu mazmundagi oyatlar Qur'onda nihoyat ko'pdir. Shura surasi 8-oyat. Qur'onni tabliğ qilganlarga ulardan hech qanday ajr talab qilmaysan. Ya'ni ey Muhammad, sen ularga vasiyat qilganliging, ularni yaxshilikqa va to'g'ri yo'lga da'vat qilganliging uchun haq talab qilmaysan. Balki Alloh taolaning bandalariga Alloh taolaning roziligi uchun xolisona vaz nasihat qilsan. Qur'on faqat jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Ya'ni ular Qur'on bilan vaz nasihat qiladi, to'g'ri yo'l topadi va dunyo oxiratda nijotlikka erishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billab butlarga cho'qinadi. Ular Allohning azobidan biror jazoning o'zlariga tushishidan yoki ular sezmasdan qiyomatning tuyuqsiz yetib kelishidan amin bo'ldimi? Sura Yusuf 105, 106, 107 oyat to'g'risida. İnsanlarning ko'z oldidagi alomatlar haqida fikr yurgizmaydiganligi to'g'risida. Bu oyatda kishilarning to'lisining Alloh taolo osmonlarda va zaminda yaratgan Allohning bor va birligini ko'rsatadigan alomatlari haqida fikr yurgizishdan g'aflatda ekanligidan xabar qiladi. Alloh taolo osmonlarda porliq turg'un yulduzlarni, sayyoralarni, har bir osmon jismlarini o'z orbitasida aylanadigan qilib yaratdi. Bularning hammasini insonlarning manfaati uchun bo'ysundirdi. Alloh taolo zaminda bir-biriga tutishib ketgan nurg'un yerlarni, bog' bo'stonlarni, o'rmonlarni, egiz tog'larni, bepoyon dengizlarni, tog'dek o'rkashlaydigan dengiz to'lqinlarini, cheksiz ketgan ko'llarni, o'liklarni va teriklarni, hayvonlarni, o'simliklarni, ta'mi, rangi,
puruqi, sifatlari bir-biriga o'xshab ketadigan har turli mevalarni yaratdi. Yakka yegana bir Allah barliq nuqsonlardan pokdir. Har turli mahluqotlarni yaratquchidir. Mangu tanhadir. Uning go'zal ismlari va sifatlari abadiydir. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishonadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qinadi. Bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ularning Alloh taologa iymoni bo'lganlik uchun agar ularga osmonlarni kim yaratdi, zaminni kim yaratdi, tog'larni kim yaratdi deyilsa, ular Alloh yaratdi deydi. Halbuki ular Allohga sherik keltiruvchidir. Mujahid, Ata, Ikrama, Sha'bi, Qatada, Zakhaq va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlarmi shuning o'xshash dedi. İmam Muslim mundaq rivoyat qiladi. Mushriklar talbiyalarida: "Ey Alloh, biz sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening bir sherikingdan boshqa sheriking yo'q. Sen o sherikingga va o sheriking ega bo'lgan narsalarga egsan" deydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. O'z vaqtida Luqman hakim o'g'liga nasihat qilib: "Ey o'g'ilchiqim, Allohga sherik keltirmagin. Sherik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir" dedi. Ra'd surasi 31-oyat. Alloh taologa boshqa narsani sherik keltirib cho'qinish mana bu eng cho'ng shirkdir. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qilindi. Men ey Allohning payg'ambari, qaysi gunoh eng cho'ngdir deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: Alloh seni yaratgan turuqliq, seni uningga sherik keltirishing eng cho'ng gunohdir dedi. Hasan Basri Alloh taolaning ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishonadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qinadi degan oyati haqida mundaq deydi. Bu oyatda aytilgan mushrikdan munofiq ko'zda tutiladi. Chunki munofiq yaxshi ishni qilsa, kishilarga ko'rsatish uchun qiladi. Buning bilan u qilgan amalida sherik keltiruvchi hisoblanadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Shubhisizki, munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishidi. Alloh ularning aldamchiligiga yarasha jazo beradi. Ular namoz uchun turganda xushyoqmaslik bilan turadi. Savob umid qilmaydi. Namozni kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi. Ya'ni riyokorlik qiladi. Allohni faqat ozg'in yod etadi. Nisa surasi 142-oyat. Bu joyda yo'shirinib boshqa bir sherik bo'lib, uni qilg'uchi ko'pincha ahvolda uni his qila olmaydi. Bir kishi hamma ibn Salama Urvining bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uzayfa radhiyallohu anhu bir kasalni yo'qlab kirib, uning bilkiga bog'liq bir narsani ko'rdi. Ondan uni tortib elitib, ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishonadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qinadi degan oyatni o'qidi. Imom Tirmizi payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Alloh taolodan boshqa narsa bilan qasam qilsa, u haqiqatan Alloh taologa sherik keltirgan bo'ladi. Imom Ahmad va Abu Davud ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, so'pkuch qilish Qur'onning oyatlari va hadisda kelgan duolar bilan bo'lsa durust. Bu yerdagi sherikning qatoridagi so'pkuch qilish bo'lsa, ma'nosini uqul bo'lmaydigan so'zlarni qilib, so'pkuch qilgan jinkash va daxillarning ishidir. Til tumor esish va sehrgarlik qilish Alloh taologa sherik keltirganlik hisoblanadi. Imom Ahmad va Abu Davudning yana bir rivoyatida shumpal elish sherikdir. Bizning qo'limizdan hech ish kelmaydi. Lekin Alloh taolo birarsining beshiga kelgan yomonligini uning Alloh taologa tavakkul qilishi bilan qaytaradi deyilgan. Ular Allohning azobidan biror jazoning o'zlariga tushishidan yoki ular sezdirmasdan qiyomatning tuyuqsiz yetib kelishidan amin bo'ldimi? Ya'ni Alloh taologa sherik keltirgan ana shu kishilar o'zlari o'ylab boqmagan yerdan tuyuqsiz azob kelib, o'zlarini o'rvilishidan xotirjam bo'la oldimi? Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Hilmikir ishiltib yomon ish qilganlar Allohning o'zlarini yerga yutqizib o'tishidan yoki o'zlariga o'ylamag'an yerdan azob kelishidan qo'rqamdi.
yoki o'zlarini safar ustidagi chaqlarida jazoga yo'liqtirishidan qo'rqmamdi? Bu chog'da ular qechib qutulolmaydi yoki Allohning o'zlarini qadamma-qadam jazolashidan qo'rqmamdi? Sizlarning Parvardigoringlar albatta marhamatlidir, mehribondir. Shunga sizlarni aldirab jazolamadi. Nahl surasi 45, 46, 47 oyatlar. Payg'ambarlarni inkor qilganlar shaharlarning aholisini bizning azobimizning o'zlariga kechasi g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Shaharlar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning makridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nazil qilishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makrisidan qo'rqmaydi. A'rof surasi 97, 98, 99 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, bu mening yo'limdir. Kishilarni Allohga da'vat qilaman. Men va menga ergashganlar ro'shan dalilga asoslanamiz. Alloh pokdir. Men mushriklardan emasman. Sura Yusuf 108-oyat to'g'risida. Muhammad alayhissalomning yo'li to'g'risida. Alloh taolo insonlarga va jinlarga payg'ambar qilib avatgan elchisi Muhammad alayhissalomni insonlarga mundoq deb xabar qilishga buyurdi. Bu mening yo'limdir va tutgan sunnatimdir. U yo'l Alloh taolodan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Alloh birdir, uning hech sheriki yo'qdir deb guvohlik berishga chaqirishdan iboratdir. Men insonlarni tavhidga va ro'shan dalil pokitga asoslanib Alloh tarafga chaqiraman. Men va mening chaqirig'imga ovoz qo'shganlar insonlarni Alloh tarafga chaqirishda aqliy va shar'iy dalil pokitlarga asoslanamiz. Alloh pokdir, ya'ni Alloh taoloni barliq nuqsonlardan pok deb bilaman. Uni ulug'layman. Uning sheriki, tangdishi va o'xshashi bo'lishdan yoki bolasi, otasi, xotini, yordamchisi va maslahatchisi bo'lishdan pok deb e'tiqod qilaman. Alloh buyukdir, ulug'dir, pokdir va barliq narsadan yuksak darajada ustundir. 7 osmon, zamin va ulardagi mahluqotlar Allohni pok deb biladi. Koinotdagi qandoqliki narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madihisini sezmaysizlar. Allah haqiqatan bandalariga halimdir. Ya'ni asiylik qilganlarni jazolashga aldirib ketmaydi. Tavba qiluvchilarni mag'firat qiluvchidir. Isro surasi 44-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan arablarni payg'ambar qilib ularga vahiy qildik. Ular, ya'ni payg'ambarga chimpitmaguvchilar yer yuzida sayr qilib yurib o'zlaridan ilgarilarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Oxirat yurti taqvodorlik qilganlar uchun albatta yaxshidir. Sizlar tushunmamsizlar. Sura Yusuf 109-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarning insonlardan shundoqla erlardan avatilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarlarni ayollardan emas, erlardan tanlab avatganligini xabar qiladi. Shundaqla bu oyat karim Alloh taolaning Odam avlodidan biror ayol kishiga shariat ahkomlarini o'z ichiga olgan vahiyini nozil qilmaganligini ko'rsatadi. Bu sunniy mazhabidagi musulmonlarning ko'z qarashidir. Bu qarashni Abu Hasan Ali ibn Ismoil Ash'ari sunniy mazhabidagi ulamolardan naql keltirib mundoq bayon qiladi. Ayollardan payg'ambar kelgan emas, faqat ularning ichida rostchil deb sifatlangan ayollar bor. Ularning ichida eng yuqori shon sharafga ega bo'lgani Imronning qizi Hazrati Maryamdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Maryam o'g'li Isa faqat o'tgan payg'ambarlarga o'xshash payg'ambardir. Uningdan ilgari nurg'un payg'ambarlar o'tgan. Uning onasi nihoyat rostchil xotindir. Maida surasi 75-oyatning bir qismi. Alloh taolo Hazrati Maryamni eng yuqori martaba bilan sifatlab rostchil ayol dedi. Agar Hazrati Maryam payg'ambar bo'lgan bo'lsa edi, Alloh taolo uning eng yuqori martabasini bayon qilganda albatta uni payg'ambar deb sifatlagan bo'ladi. Lekin u Qur'onning dalili bilan rostchil ayoldir.
payg'ambarlarning farishtalardan emas, balki insonlardan ekanligi to'g'risida. Zekhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib, ularga vahiy qildik degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambarlar sizlar aytgandek osmon ahlidan, ya'ni farishtalardan emas. Ibn Abbasning bu so'zini Alloh taolaning tövendagi oyatlari quvvatlaydi. Biz sendan ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasi albatta tamoq yeydi. Bozorlar mangib yuradi. Ba'zanlar bilan sindiq. Furqon surasi 20-oyatning bir qismi. Payg'ambarlarni tamoq yemaydigan jasad qilganimiz yo'q. Ya'ni ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay, mangu qoldigan bo'lgani yo'q. Ya'ni ularmi barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Anbiya surasi 8-oyat. Aytqanki, men Alloh insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Mendan ilgirki nurg'un payg'ambarlar ilib kelgan vahiy bilan keldim. Nimishqa meni inkor qilsizlar? Menga va sizlarga nima qilinganligini uqmayman. Ahqob surasi 9-oyatning bir qismi. Ilgari o'tganlarning oqibatidan ibrat elish to'g'risida. Ular ya'ni payg'ambarga chimpitmoqchilar yer yuzida sayr qilib yurib, o'zlaridan ilgirkilarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ya'ni ey Muhammad, ana shu seni inkor qiluvchilar yer yuzida kezib yurib, ilgirki payg'ambarni inkor qilgan ummatlarning oqibatining qandoq bo'lganligidan ibrat olmamdi. Alloh taolo ularni halok qildi. Makka kofirlarini shunday oqibatga qoldi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ular zaminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular ya'ni sayr qilib tushunadigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haj surasi 46-oyatning bir qismi. Agar ular bu xabarni olmasa, Alloh taolaning kofirlarni halok qilganligini va mu'minlarga nijotlik berdiganligini biladi. Bu Alloh taolaning maxluqotlariga tutgan yo'lidir. Ahiret yurti taqvodorlik qilganlar uchun albatta yaxshidir. Ya'ni mu'minlarga dunyoda nijotlik berganimizdek, oxiratda nijotlik bag'ishlaymiz. U ular uchun dunyodikidan ko'p yaxshidir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: shak shubhisizki biz payg'ambarlarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. U kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. G'ofir surasi 51-52-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Hatta payg'ambarlar qavmining iymon etishidan umidsizlangan va qavmi tarafidan yolg'onga chiqarilganligiga jazm qilgan chaqda ularga bizning yordamimiz yetib keldi. Biz xohlagan odamlarni qutqizdik. Bizning azobimiz gunohkor qavmdan qaytarilmaydi. Sura Yusuf 110-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarga eng ehtiyojli vaqtlarda yordam berilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarlarga yordamni ular eng qiyin ahvolda qolgan. Alloh taoladan bir chiqish yo'li kutib, Alloh taolo eng muhtoj bo'lgan vaqtlarda tushirganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: sizlardan ilgari o'tgan mu'minlar eg'irchiliklarga, kulfatlarga uchragan va cho'chitib edi. Hatta payg'ambar va mu'minlar Allohning bizga va'da qilgan yordami qachon keladi degan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindir. Baqara surasi 214-oyatning bir qismi. Hatta payg'ambarlar qavmning iymon etishidan umidsizlangan va qavmi tarafidan yolg'onga chiqarilganligiga jazm qilgan chaqda, ya'ni payg'ambarlar qavmlarining o'zlarining da'vatini qabul qilishidan umidsizlangan, ularga kelgan yordamning kechikkanligidan qavmlari payg'ambarlarimiz bizga yolg'on aytibdi deb jazm qilgan chaqda ularga Alloh taolaning yordami keldi. Biz xohlagan odamlarni qutqizdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning qissasidan aql egalari albatta ibrat oladi. Qur'on yolg'ondan to'qilgan so'z emas, lekin u o'zidan ilgari nozil bo'lgan samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchidir.
hamma narsani inchiki bayon qiluvchidir. Iymon etadigan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Sura Yusuf 111-oyat to'g'risida. İbret alınğan kişiga ibretning borligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarlar bilan qavmlari orasida yuz bergan voqealar haqidagi xabarlardan bizning mo'minlarni qandoq qutuldirganligimiz va kofirlarni qandoq halok qilganligimizdan aql egalari albatta ibrat oladi. Qur'on yolg'ondan to'qilgan so'z emas. Bu Qur'on Alloh taoloning so'zidir. U boshqa bir taraflar tarafidan uydirilgan yolg'on so'z emasdir. Lekin u o'zidan ilgari nazil bo'lgan samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchidir. Ya'ni bu Qur'on u kitoblardagi to'g'ri narsalarni tasdiq qiladi. O'z o'rnidan o'zgartirilgan va almashtirilgan hukm va boshqa narsalarni rad qiladi. O kitoblardagi hukm va boshqa narsalarning amaldan qoldirilganligiga yoki o'z biti qoldirilganligiga hukm qiladi. Hamma narsani inchika bayon qiluvchidir. Ya'ni halolni, haromni, yaxshi va yomonni, ko'rilgan narsalarni va boshqa itoat qilishga tegishlik, vojib va mustahablarni tafsili bayon qiladi. Harom va harom o'xshab ketadigan makruh narsalardan to'sadi. Büyük ishlardan, kelajakdagi g'ayb ishlardan ba'zilarini yig'inchoqlab, ba'zilarini tafsili xabar qiladi. Büyük ve yüksek Parvardigoridan, onun güzel isimlerinden ve onun mahluqatlariga o'xshab qilishdan pak ekanligidan xabar qiladi. Shunga bu Qur'on iymon etadigan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Ular Qur'on bilan ozg'unlikdan qutulib to'g'ri yo'lga, gumrohlikdan qutulib haq yo'lga mangadi. Bandalar Qur'on bilan Parvardigori Alloh taoladan bu hayotlik dunyosida va qiyomat kunida rahmat tilaydi. Biz büyük Allah Teala'dan dünya ve ahirette müminler nicatlıkka erişip yüzleri ap-ak boladigan, kafirlar qattiq ziyan tartib yüzleri qardab ketadigan kunda şu müminlerinin qatarından qilishini tilaymiz. Cimi hamdu sana ve güzel mediheler Allah Teala'ga xosdir. Biz yordamni faqat Allah Teala'dan tilaymiz. Merhametlik Allah Teala'nın fazli bilen Yusuf surəsinin tafsirisi tugudi. Sura Ra'd Medine'de nazil bo'lgan 43 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nahayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif lam mim ra. Bu kitob, ya'ni Qur'onning oyatlaridir. Qur'onda sana Parvardigoring tarafidan nazil qilingan narsalar haqdir. Lekin insonlarning to'lisi uningga, ya'ni Qur'onning Alloh tarafidan nazil bo'lganligiga ishonmaydi. Sura Ra'd 1-oyat to'g'risida. Qur'on Alloh taolaning so'zi ekanligi to'g'risida. Suralarning 5ida kelgan uzilib o'qiydigan ilifba harflari to'g'risida Baqara surasining 5ida tafsili bayon qildik. Biz bu harflar bilan boshlanadigan har bir suradagi uzilib o'qiladigan bu harflarning Qur'onning Alloh tarafidan tushgan haq kitob ekanligini, Qur'onda hech shak shubhining yo'q ekanligini isbotlaydiganligini va buni ro'shan bayon qiladiganligini so'zlab o'tgan edik. Bu kitob, ya'ni Qur'onning oyatlaridir. Ey Muhammad, Qur'onda sana Parvardigoring tarafidan nazil qilingan narsalar haqdir. Lekin insonlarning to'lisi uningga, ya'ni Qur'onning Alloh tarafidan nazil bo'lganligiga ishonmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Sen gerçek kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Ya'ni Qur'on mana shundoq ro'shan va ochiq bayon qilingan turuqliq insonlarning to'lisi o'zlaridagi sarkashlik, tarsoqlik va munofiqlik tufaylidan Qur'onga ishonmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni to'riksiz barpo qildi. Sizlar uni ko'rib turibsizlar. Ondan u arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Kun bilan oyni bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi. Ularning har biri muayyan muddatgacha, ya'ni dunyoning tugaydigan vaqtigacha sayr qiladi. Allah o'z hikmati va qudrati bilan mahluqotning ishlarini boshqarib turadi. Sizlarni Parvardigoringlarga muloqot bo'lishga ishonsin deb qudratining dalillarini tafsili bayon qiladi. Sura Ra'd 2-oyat to'g'risida. Allah Teala'nın kamali qudretini bayon qilishi to'g'risida.
Allah Taala bu oyatda o'zining kamoliy qudratidan va katta hukmronligidan xabar qildi. Allah Taala o'zining xohishi va irodasi bilan osmonlarni turiksiz barpo qildi. Balki o'z xohishi, irodasi va bo'ysundirishi bilan osmonlarni zamindan ko'z yetmagidek darajada egiz qilib yaratdi. Birinchi qavat osmon yer sharining hamma atrofini, uningdagi suvni, atmosfera qatlamini butun atrofidan qurshab turdi. Osmon yer yuzining har tarafidan o'xshash egizlikda turdi. Osmon bilan yer sharining oraliqi yer yuzidan hamma tarafdan 500 yillik musofa keladi. Osmonning qilinligi 500 yillik musofa keladi. Ondan ikkinchi qavat osmon, birinchi qavat osmonni va birinchi qavat osmon o'z ichiga olgan narsalarni o'rab turdi. Birinchi qavat osmon bilan ikkinchi qavat osmonning oraliqimi 50 yillik musofa keladi. Ikkinchi qavat osmonning qilinligimi 500 yillik musofa keladi. 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi va 7-chi qavat osmonlarmi mush shaklda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Alloh 7 osmonni yaratdi. Ziminnimi osmonlar o'xshash, ya'ni 7 qilib yaratdi. Sura Taloq surasi 12-oyatning bir qismi. Alloh osmonlarni turiksiz barpo qildi. Sizlar uni ko'rib turibsizlar. Iyas ibn Muaviya osmon ziminga nisbatan gumbazga o'xshaydi. Ya'ni osmon turiksiz yaratilgan deydi. Qatadaning shundoq deganligi rivoyat qilindi. Mana bu tafsir oyatning mazmuniga tamoman uyg'undir. Allah Taalaning osmonning ziminga tushib ketmasligi uchun Allah osmonni to'xtatib turdi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lgan chaqda tushib ketishi buningdan mustasno. Sura Haj 65-oyatning bir qismi. Degan oyatni buni ta'kidlaydi. Buningga asosan Alloh taolaning sizlar uni ko'rib turibsizlar degan oyati osmon turiksiz yaratildi. Sizlar uni ko'rib turibsizlar deganni ta'kidlaydi. Mana bu Alloh taolaning hamma narsaga qodir ekanligiga, kamoliy qudratining borligini ko'rsatadi. Alloh taolaning arish ustida qaror olganligi to'g'risida. Ondan u arish ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Bu oyatning tafsiri A'rof surasida bayon qilindi. Bu oyatda qaror olishning qandoqligini so'zlamasdan, Alloh taolaning qaror olishni maxluqning qaror olishiga o'xshamasdan, ham uningga misol keltirmasdan va qaror olishni ma'nisiz deb qaramasdan shu pet qoldirildi. İnsanlar Alloh taolaning qanday qaror olganligini bilishga ojizlik qiladi. Bu Alloh taolo xos ishdir. Alloh taolo maxluqotga o'xshab qilishdan yuksak darajada ustundir. Kun bilan oyning bo'ysundirilishi va ularning sayr qilishi to'g'risida. Kun bilan oyni bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi. Ularning har biri muayyan muddatgacha, ya'ni dunyoning tugaydigan vaqtigacha sayr qiladi. Ba'zi tafsirshunaslar bu oyatni kun bilan oy qiyomat qoyim bo'lguncha to'xtamay sayr qiladi deb tafsir qilgan. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kun belgilangan joyga qarab sayr qiladi. Yasin surasi 38-oyatning bir qismi. Ba'zi tafsirshunaslar mundaq tafsir qilgan: kun bilan oy arishning ostidagi zaminning yana bir yuzaga yaqin keladigan o'rniga qarab sayr qiladi. Kun bilan oy va boshqa yulduzlar shu o'ringa yetganda arishdan eng uzoqlashgan bo'ladi. Chunki to'g'ri dalilga asoslanganda arish olamning bu yuziga yaqin keladigan gumbaz shakldadir. Arish osmonlarni o'rab turmaydi. Chunki arishning farishtalar ko'rib turadigan putlari bo'ladi. Arishni doira shakllantirib, aylanib turadigan boshqa osmon jismlariga o'xshash deb tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. Bu tushunchalar bu vaqtda kelgan oyatlar va to'g'ri hadislarni mulohaza qilib tushunadigan kishilar uchun nihoyat aniqdir. Jami hamdu sana va madiyalar Alloh taologa xosdir. Alloh taolo bu oyatda kun bilan oyni tilga oldi. Chunki bu ikkisi boshqa nurg'un yulduzlardan cho'ng va katta bo'lgan 7 sayyora ichidagi eng oshkora ko'rinadiganlaridir. Kun bilan oy bo'ysundirilgan, yer boshqa yulduzlarning bo'ysundirilishi
tabiiydir. Alloh taolo buni ta'kidlab mundoq degan: Qo'yishqa sajda qilmanglar, oyg'im sajda qilmanglar. Ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Agar faqat Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar. Fussilat surasi 37-oyatning bir qismi. Allah quyosh, oy va yulduzlarni Allohning amriga bo'ysundirilguchi qilib yaratdi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasavvur qilish rostilla Allohning ilkididir. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Sizlarni Parvardigoringlarga muloqot bo'lishga ishonsin deb qudratining dalillarini tafsiliy bayon qildi. Ya'ni Alloh taoladan boshqa hech ilohning yo'qligini, Alloh taolaning agar xolisa maxluqotlarni xuddi ularni yo'q yerdan yaratgandek qayta tirildirganligini ko'rsatadigan alomatlarni va dalil faktlarni nihoyat ochiq bayon qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah yer yüzini uzun sığa ve toğrısıga sozub kang yaratdı. Yer yüzüde tağlarını ve deryalarını yarattı. Meyvelerinin her bir türünü erkek dişi iki cinsli qilib yarattı. Keçini kündüzge kiriştirdi. Yani keçinin karangılığı bilen kündüzünün yorukluğunu yaptı. Bularda tefekkür kıldığın kavim üçün Allah'ın kudretini gösterdiğin deliller var. Yer yüzüde birbiriga tutuşan qit'alar var ve türlük ziraatlar var. Köp şaxlıq bolğan və köp şaxlıq bolmağan bir uruqdan bir qancha tal önüb chiqqan, bir uruqdan faqat bir tal önüb chiqqan xorum daraxtları var. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'sini ba'sidan tamda ortiq qilamiz. Bularda tushunadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Sura Ra'd 4-oyat to'g'risida. Alloh taolaning zimindagi dalil paketlari to'g'risida. Allah Taala üstünki alemdeki delil paketlerini bayan kılgandan keyin tövenki alemdeki kudretini, hikmetini ve mahirliğini ko'rsatadigan delil paketlerini bayan qilishga başlab mundaq dedi. Allah yeryüzini uzun sığa ve toğır sığa sozub kang yarattı. Yeryüzide tağlarını ve deryalarını yarattı. Yani yeryüzini intayin kang yaratıp onun da igiz tağlarını berpa kıldı. Sular aqıdığan deryalarını, östanlarını ve bulaklarını hasıl kıldı. Şu su bilen rengi, şekli, təmi ve purqi her türlük meyveler sug'uriladi. Allah Taala meyvelerinin her bir türünü erkek dişi iki cinsli qilib yarattı. Keçini kündüzge kiriştirdi. Yani keçinin qarangılığı bilen kündüzün yorukluğunu yaptı. Yani Allah Taala keçi bilen kündüzün her birini, yani birinin izidin mağadgan qilib yarattı. Keçe kesse onun ornunu kündüz alıdı. Kündüz kesse keçe kilidi. Her birinin ornu özgürüp turgandek vaxtım özgürüp turdu. Bularda tefekkür kılgan kavim üçün Allah'ın kudretini ko'rsatadigan deliller var. Yeryüzüde birbiriga tutuşan qit'alar var. Yani birbiriga tutaş ketken bazı insanların faydalı narsalarını öndüradigan, bazıları hiç narsa o'stirolmaydigan sho'rliq ve qaqas yerler var. İbn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Zakhak ve bir qancha kishidan mushning o'xshash rivoyat qilgan. Bu oyat zaminning har xil rangli joylarining hammasi tuproqining ba'zi qismining oq rangda, ba'zi qismining qizil rangda, ba'zi qismining sariq rangda, ba'zi qismining qora rangda ekanligini, ba'zi qismining tashliq, ba'zi qismining qumliq, ba'zi qismining qilin va ba'zi qismining nepiz ekanligini o'z ichiga oladi. Bu joylarning hammasi sifat jihatda o'xshamagan holda bir-biriga tutishib ketgan. Mana bularning hammasi ularni yaratquchi bir Alloh taoladan boshqa hech ilohning va Alloh taoladan boshqa parvoz qiluvchining hech yo'qligini ko'rsatadi. Va turli ziroatlar bor, ko'p shoxliq bo'lgan, ko'p shoxliq bo'lmagan, bir urug'dan bir qancha tal unib chiqqan, bir urug'dan faqat bir tal unib chiqqan xorum daraxtlar bor. Masalan, bir urug'dan unib ko'p shoxliq bo'lgani anar va injur daraxtlariga o'xshaydi. Bir urug'dan unib ko'p shoxliq bo'lmagani boshqa bir g'olliq daraxtlariga o'xshaydi. Ularning hammasi bir xil suv bilan sug'uriladi. Ularning ba'sini ba'sidan tamda ortiq qilamiz. Payg'ambar alayhissalomning bu oyat haqida mundaq deganligi rivoyat qilindi.
Xurumning yaxshilari, nacharlari, tatliqlari va ochiq-chuchuklari bor. Ya'ni Alloh taolo mevalarning va ziroatlarning shaklini, rangini va ta'mini, puruqini, yopirmoqlarini, chechaklarini har xil va har turli qilib yaratdi. Ularning ba'zilari intayin ta'mlik, ba'zilari ta'msiz, ba'zilari intayin ochiq-chuchuk, ba'zilari tatliq va ba'zilari bir qancha xil ta'mlik bo'ladi. Ondan Alloh taolaning izni bilan boshqa bir ta'mga o'zgaradi. Ularning ba'zilari sariq, ba'zilari qizil, ba'zilari oq, ba'zilari qora va ba'zilari ko'k bo'ladi. Shundaqla gul chechaklarmi bir xil tabiat va bir xil suv bilan yetishtirilgan turuqliq hisoblash mumkin bo'lmagan darajada har xil tus elib rangarang echiladi. Bularning hammasida aql egalari uchun Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Mana bular Alloh taolaning shaylarni bir-biridan farqli qilib yaratishini iroda qilgani va yaratishga qodir ekanligini ko'rsatadigan eng cho'ng dalildir. Shuni Alloh taolo mundaq deydi: Bularda tushunadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, agar biror narsadan ajablanadigan bo'lsang, ularning ya'ni kuffarlarning biz o'lib to'pi bo'lib ketgandan keyin qayta tirilamdiq degan so'zi ajablanishga loyiqdir. Ana shular Parvardigarni inkor qilganlardir. Qiyomat kuni ana shularning bo'yinlariga taqoqlar selindi. Ana shular do'zax ahli bo'lib, do'zaxda mangu qoluvchilardir. Sura Ra'd 5-oyat to'g'risida. O'lgandan keyingi hayotlikni inkor qilishning ajablanishga tegishli ish ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: Ey Muhammad, Alloh taolaning xolig'ini qilishga qodir ekanligini ko'rsatadigan dalil paketlarni ko'rib va Alloh taolaning shaylarning dastlabda yo'qlikdan o'rnaksiz yaratganligini e'tirof qilib turib, qiyomatni inkor qilgan ana shu mushriklardan ajablanadigan bo'lsang, ularning biz o'lib to'pi bo'lib ketgandan keyin qayta tirilamdiq degan so'zlari ajablanishga loyiqdir. Ular o'zlari inkor qilgan narsalardan ajablanarli narsalarni ko'rib va e'tirof qilib turib, ondan Alloh taolaning olamni qaytadan yaratganligi haqidagi xabarni inkor qildi. Har bir aql egisi va bilimli kishi osmonlarni va zaminni yaratishning insonlarni yaratishga qaraganda ko'p qiyin ekanligini, insonlarni qayta tirildirish, uni dastlabda yo'q yerdan borliqqa keltirishga qaraganda ko'p oson ekanligini biladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ular, ya'ni o'lgandan keyin tirilishni inkor qiluvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishga charchab qolmagan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Durust, u haqiqatan har narsaga qodirdir. Ahqof surasi 33-oyat. Ondan Alloh taolo bularni sifatlab mundaq deydi: Ana shular Parvardigarni inkor qilganlardir. Qiyomat kuni ana shular bo'yinlariga taqoqlar silindi. Ana shularning bo'yinlariga taqoqlar silindi. Ya'ni taqoqlar silinib do'zaxga suriladi. Ana shular do'zax ahli bo'lib, do'zaxda mangu qolg'uchilardir. Ya'ni ular do'zaxdan mangu chiqolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular sendan Allohning ihsonidan ilgari azobning chapsanroq tushishini talab qiladi. Ulardan burun Allohning azobiga duchor bo'lgan ummatlar, o'tgan insonlar zulm qilsa-mu, Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubhasiz qattiq jazolaydi. Sura Ra'd 6-oyat to'g'risida. Kafirlarning azobning tez kelishini tilganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ana shu haqni inkor qilg'uvchilar sendan Allohning ihsonidan ilgari azobning chapsanroq tushishini talab qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular aytdi: Ey Qur'on nozil qilingan odam, sen haqiqatan majnunsan. Agar sen men Rasululloh degan so'zingda rostchilardan bo'lsang, payg'ambarligingga guvohlik beradigan farishtalarni oldimizga elib kelsang-chi, farishtalarni faqat haq asosida, ya'ni azob nozil qilishimiz muqarrar bo'lgan chaqda nozil qilamiz. Bu chaqda ularga muhlat berilmaydi. Ya'ni ularning azobi kechiktirilmaydi.
Hicr suresi 6, 7, 8 ayetler. Ular senden azapның çapsan kelişini talep kılıdı. Allah ularning halak buluşinin muayyen vaqtini belgilmegen bolsa idi, ularga azap elbette ular talep kılgan vaqtida keletdi. Ularga azap çoqum ular xabarsiz holatda turganda xushtumtid keladi. Ular senden azapның tez kelishini talep kılıdı. Şek şübhisizki cehennem kıyamet günü kafirlarni qorshab turg'uchidir. Ankabut suresi 53-54 ayetler. Bir telegüçi yani Nazir ibn Haris kafirlarga çoqum bo'ldigan azapның tushishini tiladi. Ma'arij suresi 1 ayet. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldirtidi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqidi. Qiyomatni haq deb biladi. Sura Shura 18 ayetning bir qismi. Ular masxir qilish yo'li bilan Parvardigorimiz sen bizga azobdan va'da qilgan nasibimizni bizga balduroq qiyomat kunidan ilgari bergan deyishdi. Sad surasi 16 ayet. O'z vaqtida ular agar bu yerni Qur'on sening tarafingdan nazil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmonlardan ustimizga tosh yog'dirgan yoki bizni qattiq azob bilan jazolagan dedi. Anfal surasi 32 ayet. Ular haqni qattiq inkor qilganlikdan tarsaliq va kufrlik qilib, payg'ambar alayhissalomdan Alloh taolaning azobining tez kelishini talab qildi. Fatir surasi 45 oyatning bir qismi. Ulardan burun Allohning azobiga duchor bo'lgan ummatlar o'tgan. Ya'ni biz azobimizni ilgari o'tgan ummatlarga tushirdik. Ularning oqibatini ibrat oldiganlar uchun elishga tegishli ibrat qildik. Ondan Alloh taolo o'zining bandalariga bo'lgan mehri shafqati va mag'firati bo'lmaydigan bo'lsa, ularga tegishli bo'lgan azobni cho'qim tiziltirganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: agar Alloh insonlarni ularning qilmishlari tufaylidan jazolaydigan bo'lsa, yer yuzida hech bir jon egisini qo'ymagan bo'ladi. Fatir surasi 45 oyatning bir qismi. İnsanlar zulm qilsa-mu, Parvardigorim haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Ya'ni insonlar kecha kunduz zulm qilgan va xato ishlarni qilgan turuqliq Alloh taolo ularni afv qiladi. Gunohlarini kechiradi va ayblarini yopadi. Ondan umid bilan qo'rqinishning tangponglashishi uchun Alloh taolo gunohkorlarga mag'firat qiladiganligi haqidagi hukmning orqadan ularni qattiq jazolaydiganligi haqidagi hukmni bayon qiladi. Allah Teala bu vaqt mundoq deydi: ey Muhammad, agar ular ya'ni yahudiylar seni inkor qilsa, sen Parvardigoringlar qilmishinglar uchun sizlarni oldirib jazolamaganlikdan keng rahmat egisidir. Allohning rahmatiga mag'rur bo'lmanglarki, Allohning azobi gunohkor qavmdan qaytarilmaydi degan. An'am surasi 147-oyat. Shubhisizki Parvardigoring asiylik qilguvchilarni albatta tez jazolovchidir. İtaat qiluvchilarga albatta mag'firat qiluvchidir, marhamat qiluvchidir. A'rof surasi 167-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, mening mu'min bandalarimga xabar qilginki, men to'liq mag'firat qiluvchiman, nihoyat rahim qiluvchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr surasi 49-50-oyat. Bu oyatlarga o'xshash umid bilan qo'rqinch birlashtirib bayon qilingan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrahmanirrahim. Kuffarlar nimishqa uningga Parvardigor tarafidan bir mo'jiza nazil bo'lmadi deyishidi. Sen faqat bir ogohlantiruvchi, har qavmning bir hidoyat qiluvchisi, ya'ni payg'ambar bo'ladi. Mo'jizalarga kelsak, Allohning elikidagi ish. Sura Ra'd 7-oyat to'g'risida. Mushriklarning mo'jiza talab qilishi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Allah Taala mushriklarning kufrlik qilishi va haqqa qarshi chiqish yuzidan mundoq deydiganligini xabar qiladi. Nemishqa u bizga Parvardigor tarafidan xuddi ilgari avatilgan payg'ambarlar qavmiga mo'jiza elib kelgandek mo'jiza elib kelmaydi. Mushriklar ya'ni Muhammad alayhissalomga Safa tog'ini bizga oltin qilib bergan. Bu tog'ni o'rnidan yutkib etgan. Uning o'rnini gullangan eriq o'stanlarda suv oqadigan joylar qilib bergan. Deganga o'xshash o'rinsiz talablarni qo'yishgan edi.
alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Isro surasi 59-oyatning bir qismi. Sen faqat bir ogohlantiruvchi, ya'ni sening mas'uliyating faqat Alloh seni yetkazishga buyurgan Alloh taolaning amr farmonlarini yetkazishdir. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Baqara surasi 272-oyatning bir qismi. Her qavmning bir hidoyat qiluvchisi, ya'ni payg'ambari bo'ladi. Mo'jizalarga kelsak, ularning ilkidagi ish Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Her bir qavmning Alloh taolo tarafga chaqiradigan bir da'vatchisi bo'ladi. Alloh taolo bu haqda mundoq degan: Qandoqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Fatir surasi 24-oyatning bir qismi. Qatada ve Abdurrahman ibn Zeyd qatorliqlarmi bu oyatni yuqoridagiga o'xshash tafsir qildi. Ya'ni tafsir qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Her bir hamildar ayolning qo'rqidikini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, ömrü uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachidandonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'inib ketganligini, ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddatidan eshib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. Alloh maxfiy va oshkora ishlarning hammasini bilguchidir. Hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Sura Ra'd 8-9-oyat to'g'risida. Faqat Alloh taoloning g'aybni bilguchi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining hamma narsasini to'liq bilib turganligini, uningga hech narsaning maxfiy qolmaydiganligini, butun jonliqlarning tishlaridan qo'rsoq ko'targanlarning rahimdagi to'ralmalarni bildiganligini xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Bachchidandikilarning nima ekanligini, ya'ni o'g'ilmi, qizmi, bejirimmi, kamtikmi, baxtlikmi, baxtsizmi Alloh biladi. Luqmon surasi 34-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo balayotqudagi to'ralmaning o'g'il yoki qiz, chiroyli yoki sat, baxtsiz yoki baxtli ekanligini, umrning uzun yoki qisqa bo'lganligini bilib turadi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Alloh sizlarni zamindan yaratgan chaqdagi vaqtinglardan tartib, ananglarning qo'rqidagi bola vaqtinglardan tartib obdan biladi. Najm surasi 32-oyatning bir qismi. Allah sizlarni ananglarning qarnida bir holatdan yana bir holatga taraqqiy qildirib, ya'ni abi ma'nini andin laxtiqan andin parcha go'sht bosqichlariga bo'lib, uch qorong'uliq, ya'ni bola hamrohining pardasi, bachchidan va onaning qo'rsqi ichida yaratdi. Zumar surasi 6-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni balayotquda bosqichdan bosqichga taraqqiy qildirib yaratdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Biz insonni haqiqatan loyning javhiridan yaratdik. Ondan uni bir puxta qarorgoh, ya'ni bachchidanda joylashgan abi ma'ni qildik. Ondan abi ma'nini laxtiqonga aylantirdik. Ondan laxtiqonni parcha-parcha go'shtga aylantirdik. Ondan parcha go'shtni so'ngakka aylantirdik. Ondan so'ngakka go'sht qo'ndirdik. Ondan uni jon kirgizib boshqa maxluqqa aylantirdik. Eng mahir yaratquchi Alloh hikmat va qudrat jihatdan ulug'dir. Mu'minun surasi 12, 13, 14 oyatlar. İmam Buxoriy va Muslim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shek shubsizki, sizlar yaratilgan abi ma'ni onaning balayotqisida 40 kun turdi. Ondan u uyul qon holatida 40 kun turdi. Ondan parcha go'sht holatida 40 kun turdi. Ondan Alloh taolo uningga bir farishta avatidi. Farishta 4 ishni, rizqini, umrini, amalini va baxtsiz yoki baxtli bo'lganligini yozishga buyuriladi.
imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning ya'ni mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishta: ey parvardigorim, bu jon o'g'il bo'limdi yoki qizmi? Ey parvardigorim, bu baxtli bo'limdi yoki baxtsizmi? Uning rizqi qandoq bo'ladi? Umrichi deydi. Alloh taolo bularni aytib beradi. Shuning bilan farishta yozadi. Bachadonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'inib ketganligi nima? Ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati eshib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Imom Buxoriy Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. G'ayb ilmning ochqichlari 5 tur. Uni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Yana ayatda nima ish bo'lganligini, bola yoqidagi bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini, yomg'irning qachon yog'adiganligini, har qanday odamning qayerda o'lganligini, qiyomatning qachon qoyim bo'lganligini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bachadonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'inib ketganligi nima? Ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati ishib ketib tug'ilganligini Alloh biladi degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bola yoqidagi bolaning tug'ilish muddati to'shishdan burun tushib ketadiganligini yoki bola yoqidagi bolaning kun sayin yo'g'inib muddat to'shib tug'ilganligini biladi. Bu shuning uchunki ayollar ichida 10 oy qo'rsoq ko'taradiganlarmi, 9 oy qo'rsoq ko'taradiganlarmi, uningdan ortiq qo'rsoq ko'taradiganlarmi va uningdan oz qo'rsoq ko'taradiganlarmi bor. Ana shu Alloh tilga olgan bola yo'qning kichiklab yoki yo'g'inib ketishdan iboratdir. Bularning hammasi Alloh taolaning bilishi bilan bo'ladi. Qatada Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir degan oyatni mundoq tafsir qiladi. Ya'ni Alloh taolo mahluqotlarning rizqini, ajalini oldin ola o'lchamlik belgilab, uning muayyan muddatini bekitadi. Imom Buxoriy mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalomning qizlaridan biri payg'ambar alayhissalomga odam avatib, o'g'lining sakratga tushib qolganligini, uning darhol kelishini umid qilganligini aytadi. Payg'ambar alayhissalom qizlarga odam avatib, shak shubhasiz Alloh taolo xohlagan narsani ilib ketadi, xohlagan narsani beradi. Hamma narsa Alloh taoloning dargohida muayyan muddat bilan belgilangandir. Qizimni sabr qilishga va Alloh taolodan savob umid qilishga buyuringlar dedi. Alloh maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir. Ya'ni Alloh bandalar ko'rib turayotgan va ularga yoshirin bo'lgan ishlarning hammasini bilib turadi. Uningga hech narsa maxfiy qolmaydi. Alloh taolo hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Sizlarga buni tushuntirishim Allohning hammaga qodir ekanligini va Allohning hamma narsani to'liq bilganligini bilishinglar uchundir. Taloq surasi 12-oyatning bir qismi. Allah hamma narsani boshqaruvchidir. Hamma narsa Alloh taologa bo'ysunuvchidir. Bandalar Alloh taologa ixtiyoriy va ixtiyorsiz holda bosh egadi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarning ichinglardan yoshirin so'z qilgan, oshkor so'z qilgan, kechasi yoshiringan, kunduzi oshkor yurganlarning hammasi Alloh uchun aytgan o'xshashdir. Ya'ni Alloh hammani bilib turadi. Har bir odamning oldi keynida Allohning amri bo'yicha uni qo'g'daydigan navbatchi farishtalar bor. Har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmoqchi, ya'ni Allohning bergan ne'matlariga tuzkorlik qilib, gunohlarga cho'mmoqchi. Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Alloh ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat, hurmatni ilib tashlamaydi. Alloh biror qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uningga qarshi turg'il bo'lmaydi. Ularga azobni dafiy qiladigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. Sura Ra'd 10-11-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ilmining oshkora va yoshirin narsalarning hammasini o'rab turadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining ilmining butun maxluqotlarni o'rab turadiganligidan, ularning ishidan yoshirin so'z qilgan va oshkora so'z qilganlarning hammasining o'z uchun aytganda o'xshash ekanligidan xabar beradi. Alloh uni anglab turadi. Uningga hech narsani maxfiy qolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: agar sen oshkora so'zlasang yoki yoshirin so'zlasang, Allohning nazarida o'xshashdir. Chunki u sirni va uningdan maxfiyroq ishlarni bilib turadi. Taha surasi 7-oyat. Sizlarning yoshirin va oshkora ishonlarni bilib turuvchidir.
Naml suresi 25. ayetinin bir kısmı. Ayşe radhiyallahu anha mundaq deydi. Hamma ovozini anglab turuvchi Allah pokdir. Allohning nomi bilan qasamki, eri to'g'risida shikoyat qilib, munozirlashuvchi bir ayol payg'ambar alayhisalomning qashiga keldi. Men uyning bir tarafida edim. O ayolning ba'zi so'zlari menga ochiq anglanmayotdi. Alloh taolo bu vaqtda bu oyat nozil qildi. Allah haqiqatan eri to'g'risida sen bilan munozirlashgan va Allohga shikoyat qilgan ayolning so'zini angladi. Allah ishkonlarning so'zini anglab turdi. Allah haqiqatan anglovchidir, ko'rguchidir. Sura Mujadala surasi 1-oyat. Allah Taoloning ilmining oshkora va yoshirin narsalarning hammasini o'rab turadiganligi to'g'risida. Allah Taolo bu oyatda o'zining ilmining butun mahluqotlarni o'rab turadiganligidan, ularning ichida yoshirin so'z qilgan va oshkora so'z qilganlarning hammasining o'zi uchun aytganda o'xshash ekanligidan xabar berdi. Allah uni anglab turdi. Uningga hech narsa maxfiy qolmaydi. Allah Taolo bu vaqtda mundaq degan: agar sen oshkora so'zlasang yoki yoshirin so'zlasang, Allohning nazarida o'xshashdir. Chunki u sirni va uningdan maxfiyroq ishlarni bilib turdi. Taha surasi 7-oyat. Sizlarning yoshirin va oshkora ishlarni bilib turuvchidir. Taha Naml surasi 25-oyatning bir qismi. Ayşe radhiyallahu anha mundaq deydi. Hamma ovozni anglab turuvchi Alloh pokdir. Allohning nomi bilan qasamki, kechasi yoshirilgan, kunduzi oshkor yurganlarning hammasi Allah uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Allah hammani bilib turdi. Ya'ni kecha qorong'uligida uyning ichkarisiga mukib olgan, oppoq oydinda yoki kunduzda ochiq oshkor mang'illarning har ikkisi haqiqatan Allohning bilishida o'xshashdir. Allah Taolo bu vaqt mundaq deydi. Rastla ular kiyimlari bilan chumkinib olganlarida. Hud surasi 5-oyatning bir qismi. Sen qaysi holatda bo'lmagan, Qur'ondan qaysi narsani o'qimagan, sizlar qaysi bir ishni qilmanglar, uning bilan bo'layotgan vaqtinglarda hamon biz sizlarni kuzatib turamiz. Osmon zimindagi zarra chog'liq narsa va uningdagi kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Ularning hammasi Lavhul Mahfuzda xotirlangandir. Yunus surasi 61-oyatning bir qismi. Qo'g'duvchi farishtalar to'g'risida. Har bir odamning oldi keynida Allohning amri bo'yicha uni qo'g'daydigan navbatchi farishtalar bor. Ya'ni har bir bandani qo'g'daydigan farishtalar bo'ladi. Farishtalar uni kech-kunduz balolardan va hadislardan saqlaydi. Shundaqla uning yaxshi yomon amalini navbatlashib yozadigan farishtalar bo'ladi. Farishtalarning bir qismi kunduzdagi amallarini yozadi. Yana bir qismi kechadagi amallarini yozadi. İki farishta har bir odamning o'ng va so'l tarafida turib, uning amallarini yozadi. O'ng tarafdagisi yaxshi amallarni, so'l tarafdagisi yomon amallarni yozadi. Boshqa ikki farishta uni birisi oldidan va yana birisi orqadan qo'g'daydi. Shunday qilib, u ikkisi uni qo'g'daydigan, ikkisi uning amallarini yozadigan 4 farishtaning orasida, kechasi 4 farishtaning orasida bo'ladi. Imom Buxoriy Payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar navbatlashib, kechida bir qismi va kunduzda bir qismi sizlarni qo'g'daydi. Ular bomdod namozi va asr namozida navbat almashish uchun jam bo'ladi. Kechida sizlar bilan birga bo'lgan farishtalar Allohning dargohiga o'rlaydi. Alloh ularni sizlarning nima qilayotganliklarini bilib turib, mening bandalarimdan qanday holatda ayrildinglar deb so'raydi. Ular biz kelsak, ular namoz o'qib ekan, biz ulardan ayrilgandimi namoz o'qib qoldi deydi. Imom Ahmad Abdullahdan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sizlardan har bir odamga jindan bo'lgan hamroh, ya'ni shayton va farishtalardan bo'lgan
hamroh muvakkal qilindi. Sahabeler ya Allah'ın peygamberi sana muvakkal kılındı degende Peygamber aleyhisselam bana muvakkal kılındı. Lekin Allah şeytanın karşı bana yardım berdi. Şeytan meni faqat yaxshi ishni qilishimdan boshqaga buyurishga qodir bo'lolmaydi. İbn Abu Hatim İbrahimning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala İsrail avlodidan kelgan payg'ambarlardan biriga qavminga aytganki, Allah Taalaga itoat qiladigan biror shahar aholisi yoki biror oila bo'lib, ondan ular Allah Taalaga itoat qilishdan, Allah Taalaga osiylik qilishga yuzlanib ketsa, Allah Taala ularning yaxshi ko'rgan narsalarini yomon ko'radigan narsalariga o'zgartirdi deb vahiy qilgan. Bu mazmunni Allah Taalaning kitobidagi bu oyat tasdiqlaydi. Har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmoqchi, ya'ni Allohning bergan ne'matlarga tuzkorlik qilib, gunohlarga cho'mmoqchi, Allah ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Allah ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni elib tashlamaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah chaqmoqdan qo'rqitish, yomg'irga umid tug'dirish uchun sizlarga chaqmoqni ko'rsatdi. Qudrati bilan qo'yiq bulutlarni paydo qildi. Güldürmama Allah'ni madihileş bilen tesbih eytidu. Peristlerimi Allah'tan korkup tesbih eytidu. Allah çakmak düşürüp, onun bilen özü xalığın adamını halak kılıdı. Ular Allah doğrusunda dətalaş kılışıdı. Allah'ın tedbiri güçlüdür. Sure Ra'id 12-13 ayet doğrusuda. Bulut, çakmak ve güldürmama qatarlıqlarının Allah Taala'nın kudretini ko'rsatadigan narsalar ekanligi to'g'risida. Allah Taala chaqmoqni faqat o'zining bo'ysundiradiganligidan xabar qildi. Chaqmoq bulutning orasidan vol-vol qilib ko'rinadigan nurdir. İbn Jarir rivoyat qiladi-ki, Ibn Abbas Abu Jilsga xat yozib, chaqmoqning ma'nosini so'raydi. O çakmaqның ma'nosi yağmur deganlikdir deb javob berdi. Allah Taala chaqmoqdan qo'rqitish, yağmurga umid tug'dirish uchun sizlarga chaqmoqni ko'rsatdi. Qatada bu oyatda haqida mundaq deydi: Yo'lovchi yağmurdan keladigan jafo mushaqqatdan qo'rqidi. Muqim kishi yağmurning barakatini va manfaatini umid qiladi. Hamma Allah Taalaning rizq ato qilishini orzu qiladi. Qudrati bilan qo'yiq bulutlarni paydo qildi. Ya'ni Allah Taala bulutni yangi tusga kirgizdi. Bu bulutlar suyning ko'pligidan eg'irlashib, yer yuziga yaqinlab past holatda uchadi. Mujohid qo'yiq bulut degan nima? Qo'yiq bulut deganimizda tarkibi suyi jiq bo'lgan bulutni ko'rsatdi dedi. Güldürmama Allah Taala'ni madihilash bilan tasbih etdi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Kainatlardaki qandaqliki narsa bo'lmasin, Allohni pok deb madihilaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Isro surasi 44-oyatning bir qismi. İmam Ahmed İbrahim İbn Said radhiyallohu anhudan anasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men bir kuni masjidda Humeyd ibn Abdurrahmanның yanında o'ltirdim. G'ifar qabilasidan yashangan bir kishi keldi. Humeyd uning yoniga kelib odam avatdi. U odam qaytib kelganda menga: "Ey qarindishimning o'g'li, biz qishimizdan uningga o'rin bo'shatib beraylik." O Peygamber aleyhisselamın sahabeleri iken dedi. O yaşangan adam kelib ikkimizning orasida o'ltirdi. Humeyd onunğa Peygamber aleyhisselamda rivoyat qilib so'zlab bergan hadisning ne'mati dedi. O adam Humeydga: "Men G'ifar qabilasida yashangan bir odamdan Peygamber aleyhisselamning shak shubhasizki Allah bulutlarni paydo qiladi. Bulutlar eng chiroyli so'zlaydi va eng chiroyli kuladi deganligini angladim" dedi. Ya'ni bulutning so'zi güldürmama, kulgisi chaqmoqdir. Musa ibn Ubayd Said ibn İbrahimning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala yağmurli bulutni avatidi. Bulutdan chiroyli kuladigan va yaqinlik so'zlaydigan hech narsa yo'q. Uning kulgisi chaqmoqdir, so'zi güldürmamadir. Güldürmama güldürligan chaqda duo qilish to'g'risida.
İmam Ahmed Salim'din atasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom guldirmama va chaqmoq chaqilgan ovoz anglasa mundaq duo qiladi. Ey Alloh, g'azabing bilan bizni o'ltirmagin, azobing bilan bizni halok qilmagin. G'azab va azobing kelishdan ilgari bizni kechirgin. Bu hadisni Buxoriy Nabadul Mufrid degan kitobida rivoyat qilgan. Nasai va Hakim qatorliqlar mu rivoyat qilgan. Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu guldirmamining ovozini anglasa so'zini to'xtatib mundaq deydi. Guldirmama hamdu sana bilan tasbih aytgan, farishtalar qo'rqitib tasbih aytgan Alloh pakdir. Farishtalar qo'rqib tasbih aytgan Alloh pakdir. Shek shubsizki bu zamin ahli uchun albatta qattiq ogohlantirishdir. Buni Imom Malik Muatta degan kitobida, Imom Buxoriy Adabul Mufrad degan kitobida rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. G'olib va buyuk Parvardigoringlar aytidi: agar bandalarim menga itoat qilsa, men ularga itoat albatta kechsa yomg'irni yog'dirib beraman. Kunduzi quyoshni chiqarib beraman. Ularga guldirmamining ovozini anglatmayman. Allah chaqmoq tushirib uning bilan o'zi xohlagan odamni halok qiladi. Ya'ni chaqilgan chaqmoqni azob qilib tushirib uning bilan o'zi xohlagan kishidan intiqom oladi. Shu oxir zamonda chaqilgan chaqmoqning tushish ahvoli ko'p yuz berdi. Abu Qasim Tabarani Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Arbad ibn Qays va Amir ibn Tufayl payg'ambar alayhissalomning qishig'i Madinaga keldi. Ular uning qishig'iga kelganda payg'ambar alayhissalom o'ltirdi. Ular kelib uning oldida o'ltirdi. Ondan Amir ibn Tufayl: "Ey Muhammad, agar men islomga kirib, uning oldida islomga kirsam, men nima qilib bersan?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Musulmonlarning manfaati uchun nimani qilsam, senga shuni qilib beraman. Musulmonlar qanday bir ziyon yetsa, senga bir o'lish bo'ladi" dedi. Amir ibn Tufayl: agar men islomga kirsam, o'zingdan keyin uningga men boshliq qilib tayinlamsan dedi. Payg'ambar alayhissalom: sen va sening qavming buning haqliq emas, lekin sen otlardan bir o'lishga sherik bo'la olasan dedi. Amir: men hozir Najdning otlariga sherikman. Meni sahrolarga ega qilgin. Shahar va yuzlar sang bo'lsin dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Ular payg'ambar alayhissalomning qishdan chiqib ketayotganda Amir: Allohning nomi bilan qasamki, shahar yuzlarini otlar va odamlar bilan toshqizib o'taman dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga: Alloh seni undaq qilishdan to'sidi dedi. Arbad ibn Amir sirtqa chiqqanda Amir: ey Arbad, men Muhammadni gap kutib turay, sen uni qilich bilan chopqin. Agar sen Muhammadni o'ltirib etsang, kishilar to'lam ilishga rozi bo'lishdan ortiq ish qila olmaydi. Ular urush qilishni yomon ko'rdi. Shuning bilan biz ularga to'lam bermaymiz dedi. Arbad: bo'ludi, men shunday qilay dedi. Ular orqaga yenib Muhammad alayhissalomning qishiga kirganda Amir: ey Muhammad, o'rnidan turib men bilan kelgin, men sen bilan so'zlashaman dedi. Payg'ambar alayhissalom o'rnidan turib uning qishiga keldi. Ular berib tomning tuvida o'ltirishdi. Payg'ambar alayhissalom uning bilan suhbatlashishga boshladi. Shu asnoda Arbad qilichni sug'ormoqchi bo'lib, qo'lini qilichning dastasiga uzatdi. Lekin u qilich urishdan kechikdi. Payg'ambar alayhissalom orqa qarab Arbadni va uning qilayotgan ishini ko'rib qoldi. Shuning bilan ulardan yiroqlashdi. Amir bilan Arbad payg'ambar alayhissalom yonidan chiqib, Vaqim degan soyga yetib kelib, shu joyda tushkun qildi. Said ibn Muaz bilan Usayd ibn Uzayr ularning qishiga chiqib: ey Allohning dushmanlari, bu yerdan ketinglar. Alloh sizlar ikkalariga la'nat qildi dedi. Amir: ey Said, yoningdagi bu odam kim dedi. Said: bu Usayd ibn Uzayr bo'ladi dedi. Amir bilan Arbad u yerdan ayrilib, Raqim degan joyga kelganda Alloh taolo Arbadga chaqmoq avatib, chaqmoq uni halok qildi. Amir u yerdan ayrilib, Xarib degan joyga kelganda Alloh taolo uni qichqoq kasalligiga mubtalo qildi. Jarohat uni qattiq yarab qilishga boshladi. U shu kechasi sulul qalb
qabilasilik bir ayolning uyida qo'nib qoldi. Ertasi safarda u kekirdagi jarohatni silab turib, bu tug'di bo'lgan vabo kasalligiga o'xshash kasaldir. Salol qabilasining ayolning uyiga qaytib ketsam bo'ladi. Ayolning uyiga qaytib ketsam bo'ladi deyishiga boshladi. U shu ayolning uyida o'lib qolishni orzu qildi. U orqaga yenib ketib o'tib, ot ustida o'ldi. Shuning bilan Alloh taolo u ikkisi haqida bu oyatni nozil qildi. Har bir hamildor ayolning qo'rqidikini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umr uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachchadanlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'inib ketganligini, ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati ishib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. Allah maxfiy və aşkar işlərinin hammasini bilgichidir, hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Sizlarning ishchanlardan yo'shirin so'z qilgan, oshkora so'z qilgan, kechasi yo'shiringan, kunduzi oshkor yurganlarning hammasi Alloh uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Alloh hammani bilib turadi. Har bir odamning oldi keyinda Allohning amri bo'yicha uni qo'g'daydigan navbatchi farishtalar bor. Har qanday bir qavm o'zining ahvolini o'zgartmoqchi, ya'ni Allohning bergan ne'matlariga tuzkorlik qilib, gunohlarga cho'mmoqchi. Allah ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni Allah ularga bergan ne'mat, xotirjamlik va izzat hurmatni ilib tashlamaydi. Allah biror qavmni halok qilmoqchi yoki azoblamoqchi bo'lsa, uning qarshi turg'ili bo'lmaydi. Ularga azobni dabiy qiladigan Allohdan boshqa egimi bo'lmaydi. Ra'd surasi 8-oyatdan 11-oyatgacha. İbn Abbas növbətçi pəriştilər Allah Taala'nın əmri bilən Muhammed aleyhisselamını qoğdu dedi. Ondan ərbədni və onu öldürgən nərsini tilgə elib mundaq dedi. Allah çaqmaq düşürüb ona bilən özü xalqan adamını halak qılıdı. Bu hədisini əslisini İmam Buxari qısqartıb rivayet qılğan. Ular Allah doğrusida da talaş qilishidi. Yəni Allah'ın katlığıdan və onundan başqa heç ilahның yoxluğidan şəklində. Allah'ın tədbiri güclüdür. İbn Jarir mundaq deydi. Allah Taalaga qarşı həddidən aşqan, küfrdə tərsalıq və sərkəşlik qılğan hər bir asiga azab düşürüşdə Allah Taala'nın tədbiri intayin güclüdür. Allah Taala bu vaxt mundaq deydi. Ular Salihqa qarşı suiqasd planladı. Ularning halak bo'lishini tiziltish uchun suiqasd uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'inki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Nahl surasi 50-51-oyatlar. Ali radhiyallohu anhuning Allohning tadbiri kuchlidir degan oyatni Alloh taolaning jazosi nihoyat qattiqdir deb tafsir qilganligi rivoyat qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Haqiqiy qilingan duo Allohga qartiladi. Ya'ni ixlos bilan qilingan duoni Allah ijobat qiladi. Kuffarlarning Allohni qo'yib duolarini qaratgan ma'budlari kuffarlarning hech qanday duosini ijobat qilmaydi. Ular, ya'ni kafirlar shundoq bir odamga o'xshaydi-ki, u og'zimga suv tushsin deb neridan ikki olqinni suv qartib ichib turdi. Amaliyotda suv anglamaydigan, hech tuyg'usiz narsa bo'lg'achqa suv hargiz uning og'ziga tushmaydi. Kafirlarning ma'budlariga qilgan duosi butunlay bekordir. Sura Ra'd 14-oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining hech narsaga asqatmaydiganligiga keltirilgan misollar to'g'risida. Haqiqiy qilingan duo Allohga qartiladi. Ya'ni ixlos bilan qilingan duoni Alloh ijobat qiladi. İbn Jarir Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning bu oyatni Alloh taolaning bor va birligiga da'vat qilish, haqiqiy da'vat qilish hisoblandi deb tafsir qilganligini rivoyat qilgan. İbn Abbas va Qatadamu bu oyatni Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deb da'vat qilish haqiqiy da'vat hisoblandi deb tafsir qilgan. Malik Muhammad ibn Munkadirning shundoq tafsir qilganligini rivoyat qilgan. Kuffarlarning Allohni qo'yib duolarini qaratgan ma'budlari kuffarlarning hech qanday duosini ijobat qilmaydi.
Ular ya'ni kafirlar shundoq bir odamga o'xshaydi-ki, u og'zimga suv tushsin deb neridan ikki olqinni suvga qartib ichib turdi. Ya'ni Alloh taoladan boshqa ilohlarga cho'qinganlarning misoli qo'lini quduqqa sunib suv olmoqchi bo'lgan, ammo qo'li suv yetmayotgan odamning misoliga o'xshaydi. Uning qo'li suv yetmayotsa, eg'ziga qandoqmi suv ola olsin? Mujohid mundoq deydi. Ularning misoli tili bilan suvni chaqirgan, qo'li bilan suvga ishorat qilgan odamga o'xshaydi. Suv anglamaydigan, his tuyg'usiz narsa bo'lg'achqa, uning qishig'iga hargiz kelmaydi. Bu oyatning xulosasi ma'nosi shuki, suv ichmoqchi bo'lgan odam qo'lini suvga yiroqdan sunganligi uchun suvdan hech manfaat ola olmaydi. Shuningga o'xshashla Alloh taolani qo'yib boshqa ilohlarga cho'qingan ana shu mushriklar ilohlaridan dunyo oxiratda hech qanday manfaat ola olmaydi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Kafirlarning ma'budlariga qilgan duosi butunlay bekordir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmondagilar va zamindagilar, ya'ni farishtalar, insonlar va jinlar ixtiyoriy va majburiy yo'sinda Allohga bo'ysunadi. Atigan oqshomda, ya'ni davomli turda ularning soyillari mo bo'ysunadi. Sura Ra'd 15-oyat to'g'risida. Hamma narsaning Alloh taologa sajda qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining kattaligidan va podshohligidan xabar beradi. Alloh taolo hamma narsaga hukmronlik qilg'uchidir. Hamma narsa Alloh taologa itoat qilg'uchidir. Shunga hamma narsa Alloh taologa sajda qiladi. Mu'minlar itoatmanlik bilan, kofirlar bo'lsa majburiy holda sajda qiladi. Atigan oqshomda, ya'ni davomli turda ularning soyillari bo'ysunadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Osmonlardagi va zamindagi hayvonotlar, farishtalar Allohga sajda qiladi. Ular Allohga sajda qilishdan cho'ngchilik qilib bosh tortmaydi. Nahl surasi 48-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, mushriklarni mat qilish uchun ularga osmonlarning, zaminning parvardigori kim degin. Ularning parvardigori Alloh degin. Ularga sizlar Allohni qo'yib o'zinglarga foyda ziyon yetkazolmaydigan ma'budlarni Allohga sherik qilib oldinglarmi degin. Ko'r, ya'ni kafir bilan ko'zi ko'rdigan odam, ya'ni mu'min barobar bo'lamdi, yoki qorong'ulik, ya'ni gumrohlik bilan nur, ya'ni hidoyat barobar bo'lamdi degin. Ular Alloh yaratganga o'xshash qandoqdir maxluqotlarni yaratgan ma'budlarni, butun maxluqotni yaratgan Allohga sherik qilib olib, Allohning yaratqani bilan ma'budlarining yaratganini ayira olmay qoldimi? Alloh hamma narsani yaratquchidir. Alloh birdir, hammaga g'olibdir. Sura Ra'd 16-oyat to'g'risida. Alloh taolaning bor va birligini isbotlash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zidan boshqa hech ilohning yo'qligini isbotlaydi. Chunki mushriklar Alloh taolaning osmonlarni va zaminni yaratganligini, ularning parvish qiluvchi va idora qiluvchisi ekanligini e'tirof qiladi. Shundoq turuqliq ular Alloh taolani qo'yib cho'qinadigan butlarni do'st tutadi. Ana shu butlari o'zlariga ega bo'la olmaydigan tursa, cho'qing'uvchilariga hech foyda ziyon yetkazolmaydiganligi turgan gap. Ya'ni butlar ularga hech asqatmaydi. Ularga kelgan ziyonni to'sib qola olmaydi. U butlarni Alloh taologa sherik qilib cho'qinadigan kishilar bilan hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilgan va Parvardigor tarafidan berilgan nur ustida bo'lgan kishilarla barobar bo'lamdi. Ko'r, ya'ni kafir bilan ko'zi ko'rdigan odam, ya'ni mu'min barobar bo'lamdi. Yoki qorong'ulik, ya'ni gumrohlik bilan nur, ya'ni hidoyat barobar bo'lamdi degin. Ular Alloh yaratganga o'xshash qandoqdir maxluqotlarni yaratgan, ma'budlarni, butun maxluqotni yaratgan Allohga sherik qilib olib, Allohning yaratgani bilan ma'budlarining yaratganini ayirolmay qoldimi? Ya'ni ana shu mushriklar Parvardigorga tangshiylaydigan,
Allohning yaratganiga o'xshash mahluqotlarni yarata oladigan butlarni Alloh taologa sherik keltirgan bo'lib, bu butlar Allohning yaratganiga o'xshash mahluqotlarni yaratgan. Shuning bilan mushriklarga nisbatan yaratilgan mahluqotlar bir-biriga o'xshab ketadi. Ular qaysisining Alloh tarafidan, qaysisining butlar tarafidan yaratilgan mahluqotlar ekanligini bilolmay qoldimi? Ish hargiz ular o'ylagandek emas. Alloh taologa o'xshaydigan hech narsa yo'q. Alloh taolaning hech tangdishi, sheriki, yordamchisi yo'q. Alloh bol tutishdan va xotin elishdan pokdir. Alloh bularning hammasidan yuksak darajada ustundir. Ana shu mushriklar Alloh taologa butlarni sherik qilib cho'qinadi. Halbuki ular butlarning Alloh taolaning yaratgan mahluqotlari va qullari ekanligini e'tirof qilishadi. Ular tarbiyalaridimi mundaq deydi: "Ey Alloh, biz sening chaqirqingga ovoz qo'shib keldik. Sening bir sherikandan boshqa hech sherikan yo'q. Sen o sherikan ega bo'lgan narsalarga egdorchilik qilasan." Alloh taolo ularning shirik keltirish sababidan xabar berib mundaq degan: "Bizning ularga cho'qinishimiz faqat ularning bizni Allohga yaqinlashtirishi uchundir" deydi. Zumar surasi 3-oyatning bir qismi. Alloh taolo ularning bu batil e'tiqodlariga qattiq radiya berib, o'zining dargohida hech bir kishining iznisiz biror kishiga shafaat qilolmaydiganligini mundaq bayon qilgan: Alloh izni bergan odamdan boshqaga Allohning dargohida shafaat foyda bermaydi. Saba surasi 23-oyatning bir qismi. Osmonlarda nurg'un farishtalar bo'lib, ularning shafaati hech narsaga asqatmaydi. Faqat Alloh o'zi xohlagan va rozi bo'lgan odamga shafaat qilishga ruxsat qilsa, ondan ularning shafaati asqatadi. Najm surasi 26-oyatning bir qismi. Osmonlarda va zaminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubsizki Alloh ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Maryam surasi 93-94-95-oyatlar. Hamma narsa Alloh taolaning qullari tursa, nima uchun ba'zi narsalarga hech qanday dalil faktisiz, balki gumon va o'ydirimlarga asoslanib cho'qinadi? Alloh taolo haqiqatan payg'ambarlarni, insonlarni yaratgandan boshlab toki oxir zamongacha avatib turdi. Payg'ambarlar insonlarni Alloh taoladan boshqa narsaga ibodat qilishdan to'sdi va chekildi. İnsanlar bo'lsa payg'ambarlarni inkor qilishdi va ularga qarshi chiqdi. Shunga ularga cho'qim keladigan azob haqliq bo'ldi. Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi. Kaf surasi 49-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh osmondan yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir suvi jilg'alarda lip-lip oqdi. Kelkun suv o'zining ustida ko'piklarni layiltib oqdi. Kishilarning zinnat buyumlarining yoki asbob yasash uchun o'tqa silib eritgan madallarning shuning o'xshash ko'piki bor. Ya'ni ko'pikmi xuddi kelkun suvning ko'piga o'xshash foydasizdir. Alloh haq bilan botilni bu misol bilan ana shunday bayon qiladi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. Insonlarga foydali narsa zaminda qilib qoladi. Alloh misollarni ana shunday bayon qiladi. Sura Ra'd 17-oyat to'g'risida. Haqning qilib, botilning yo'qildiganligi haqida keltirilgan ikki misol to'g'risida. Bu oyat karim haqning mustahkam qoldiganligi va botilning yo'qilib tugaydiganligi haqida keltirilgan ikki misolni o'z ichiga oladi. Alloh taolo mundaq deydi: Alloh osmondan yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir suvi jilg'alarda lip-lip oqdi. Ya'ni har bir jilg'ada o'zining sig'imchanligiga qarata cho'ng jilg'ada ko'p suv, kichik jilg'ada oz suv oqadi. Bu misol dillarga va dillarning qabul qilish iqtidorining kuchli ojizligiga ishoratdir. Ba'zi dillar nurg'un ilmni sig'diradi. Ba'zi dillar bo'lsa ko'p ilmni sig'dira olmaydi. Aksicha uni qabul qilishga tor keladi. Kelkun suvi o'zining ustida ko'piklarni laylitib oqdi. Ya'ni bu jilg'alarda oqqan suv yuzida ko'piklar laylab oqadi. Bu birinchi misoldir. Kishilarning zib-zinnat buyumlarining yoki asbob yasash uchun xuddi o'tqa silib eritgan madallarning shuning o'xshash ko'piki bor.
Ya'ni ko'pikmi xuddi kelkun suvning ko'pikiga o'xshash foydasizdir. Mana bu ikkinchi misoldir. Ya'ni zinnat buyumlarini yasash yoki mis temir asboblarga hal berish uchun o'tda eritilgan oltin kumushdan xuddi kelkun suvning ko'pikiga o'xshash ko'pik chiqadi. Allah haq bilan batilni bu misol bilan ana shundoq bayon qiladi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. İnsanlarga foydali narsa ziminda qilib qoladi. Allah misollarni ana shundoq bayon qiladi. Ya'ni haq bilan batil bir yerga kelsa, xuddi suvning ko'piki yoki oltin, kumush va boshqa metallar eritilgandek ulardan chiqqan ko'pik uzun turolmagandek batilmi uzunga bormay yo'qoladi. Shu Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. Ya'ni kelkun suvning ko'piki hech narsaga manfaat qilmaydi. Balki parchalanib har tarafga tarqab, jilg'ining ikki tarafiga daraxtlarga chaplashib qoladi. Shamol uni uchirtib tugitadi. Shundaqla oltin, kumush, temir va mis qatorliqlarning ko'pikimi hech manfaat bermay tugaydi. Faqat foydalanishga bo'lgan suv oltin qatorliqlardir. Ya'ni suv oltin qatorliqlarla qoladi. İnsanlarga foydali narsa ziminda qilib qoladi. Allah misollarni ana shundoq bayon qiladi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi. Biz insonlarga Qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tamsillarni faqat olimlarla tushuna oladi. Sura Ankabut surasi 43-oyat. Salaf olimlaridan biri mundaq degan: Agar men Qur'onda bayon qilingan biror misolni o'qib tushuna olmasam, o'zimcha yig'lab ketardim. Chunki Allah Taala mundaq deydi. Bu tamsillarni faqat olimlarla tushuna oladi. Ankabut surasi 43-oyatning bir qismi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Allah osmondan yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir suvi jilg'larda lip-milip oqdi degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaning keltirgan bu misoli dillardagi ishonch yoki shak qilish darajasiga qartilgan bo'lishi ehtimoldir. Shak bilan qilingan ibodat hech qanday foyda bermaydi. Ishonch bilan ibodat qiluvchiga uning shu amali ibodati bilan manfaat beriladi. Ko'pik bo'lsa eqib tugaydi. İnsanlarga foydali narsa ziminda qilib qoladi. Ya'ni shak yo'qoladi, ishonch qoladi. Xuddi eritilgan metallarning sap qismi ilinib, ko'pikka o'tib tashlab etilgandek, Allah Taolamo ishonchni qabul qiladi, shakni qabul qilmaydi. Oyat bilan hadislarda bayon qilingan suv bilan o'tning misollari to'g'risida. Allah Taala Baqara surasining 5-ida munofiqlar uchun suv bilan o'tdan iborat ikki misolni keltirdi. Bu ikki misol munolardan iborat. Ular go'yoki kechida isinish va yorug'lik olish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yoritganda Baqara surasi 17-oyatning bir qismi. Yoki ular zulmatlik, guldirmamlik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolganda Baqara surasi 17-oyatning bir qismi. Shuningga o'xshashla Allah Taala Nur surasidami kofirlar uchun ikki misol keltirdi. Uning birisi kofirlarning yaxshi amal deb o'ylagan amallari bayavandagi sarabga o'xshaydi. Nur surasi 39-oyatning bir qismi. Sarab, ya'ni izdiqo qattiq issiqda paydo bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni yahudiylarga nima xohlaysizlar deyiladi. Ular: "Ey Parvardigorimiz, biz usab ketdik, bizga suv bergin" deydi. Ular: "Joyinglarga qaytarilmamizlar" deyiladi. Ondan ular do'zaxga qaytariladi. Nagahan u do'zax yolqinjab kuyayotgan bo'lib, sarabga o'xshash ko'rinadi. Allah Taolaning yana bir misolini bayon qilib mundaq deydi: yoki ularning yaxshi deb gumon qilgan amallari cho'nqur dengizdagi qorong'ulikqa o'xshaydi. Nur surasi 40-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, Allah Taolaning meni hidoyat va ilm bilan payg'ambar qilib avatishi zaminga yoqqan yomg'irning misoliga o'xshaydi. Zaminning bir qismiga yomg'ir suvi qattiq bo'lib, suv singib ketmay saqlanib qoladi. Allah Taala shu suv bilan insonlarga manfaat berdi. Ular bu suvdan ichdi. Uloqlarini, yerlarini sug'urdi va tirikchilik qildi.
Zaminning ya'ni shundoq sho'rliq bir qism yerlar borki, bu yerlar ya suvni saqlab qola olmaydi, ya o'ziga singan suvdan o'simlik undirib bermaydi. Mana bu Alloh taolaning dinida olim bo'lgan, Alloh meni payg'ambar qilib avatgan narsa bilan uningga manfaat bergan, u narsadan o'zi foydalangan, o'zi o'rgangan va boshqalarga o'rgatgan kishi misoli bilan Alloh men bilan avatgan hidoyatga beshini ko'tarib boqmagan va uni qabul qilmagan kishining misoliga o'xshaydi. Mana bu hadisda kelgan suvning misolidir. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening misolim bilan sizlarning misolinglar o't yaqqan bir kishining misoliga o'xshaydi. O't uning atrofini yoritganda parvonalar va o'tga tushadigan hasharotlar o'tga tushishga boshlaydi. U odam ularni o'tga tushishdan to'sidi. Ular uningdan g'olib kelib, o'tga o'zlarini otadi. Ana shu mening misolim bilan sizlarning misolinglardir. Men o'tdan yiroq turinglar deb sizlarning yaqinlardan tutib o'tdan tortaman. Sizlar bo'lsanglar mendan g'olib kelib, o'zinglarni o'tga tashlaysizlar. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Mana bu o'tning misolidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning iymoniga qilgan da'vati ni qabul qilganlarga eng obdan mukofot beriladi. Qabul qilmaganlarning igdorchiligida yer yuzidagi butun mol-mulk, ya'ni shuningdek bir hassi keladigan mol-mulk bo'lgan taqdirdami, ular oxiratda Allohning azobidan qutulish uchun albatta uni pido qilgan bo'ladi. Ulardan qattiq hisob ilindi va ularning boradigan joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Ra'd 18-oyat to'g'risida. Baxtli kishilarga beriladigan mukofot bilan badbaxt kishilarga beriladigan jazo to'g'risida. Alloh taolo baxtli kishilar bilan badbaxt kishilarning oqibatidan xabar berib mundaq deydi. Allohning iymoniga qilgan da'vatini qabul qilganlarga, ya'ni Alloh va uning payg'ambariga itoat qilgan, Alloh taolaning amr farmonlariga bo'ysungan, Alloh taolaning ilgari o'tgan va keladigan ishlardan bergan xabarini tasdiq qilgan kishilarga eng obdan mukofot beradi. Alloh taolo bu vaqtda Zulqarnaynning mundaq deganligini bayon qilgan. Kimki iymon etsa va yaxshi amal qilsa, uningga eng yaxshi mukofot beriladi. Uni qulay ishga buyuramiz. Alloh taolo yana mundaq deydi: yaxshi ish qilganlar jannatga va Allohning jamolini ko'rishga noil bo'ladi. Ularning yuzlarini qorliq va xorliq qoplamaydi. Yana ularga g'am, qayg'u va parishonlik yuzlanmaydi. Kaf surasi 88-oyat. Qabul qilmaganlarning, ya'ni Alloh taologa itoat qilmaganlarning igdorchiligida yer yuzidagi butun mol-mulk, ya'ni shuningdek bir eskilgan mol-mulk bo'lgan taqdirdami, ular oxiratda Allohning azobidan qutulish uchun albatta uni pido qilgan bo'ladi. Ya'ni oxiratda agar ularga Alloh taolaning azobidan qutulish uchun zamin to'shqicha oltin va uningdan yana bir hassa oltinni pido qilishi mumkin bo'lsa, ular uni albatta pido qiladi. Lekin Alloh taolo ulardan hech narsa qabul qilmaydi. Chunki qiyomat kunida ulardan tavba va fidya hargiz qabul qilinmaydi. Ulardan qattiq hisob ilindi. Ya'ni oxiratda ularning cho'ng kichik amalning hammasidan, hatto qilchoqlik amalidanmi hisob ilindi va azobga duchor qilindi. Ularning boradigan joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sang nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'ladi. Allohning oyatlaridan faqat aql egillarilla pand nasihat oladi. Sura Ra'd 19-oyat to'g'risida. Mu'min bilan kofirning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sang nozil qilingan narsaning haq ekanligini, bu haqda hech qanday shak, gumon va ixtilofning yo'qligini, balki hammasining bir-birini tasdiqlaydigan haq ekanligini, uningdan hech narsa bir-biriga zid kelmaydiganligini, xuddi Alloh taolo Parvardigoringning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Yunus surasi 26-oyatning bir qismi. Degandek, Alloh taoloning yetkazgan xabarlarining hammasi haq. Amr farmonlari va cheklamalarining adil ekanligini bildigan odamlar bilan bu haqda hech
narsani bilmaydigan odamlar o'xshash bo'lamdi? Hargiz undoq emas. Ey Muhammad, sen ilib kelgan haqiqatning rost ekanligini inchikilab bilgan odam bilan yaxshilikqa boshlay olmaydigan, uni tushunmaydigan, uni tushungan taqdirda uningga bo'ysunmaydigan, uni tasdiqlamaydigan va uningga ergashmaydigan ko'r odam hargiz o'xshash bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. An'am surasi 115-oyatning bir qismi. Bu oyat karimda mundoq deydi: ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi. Ya'ni haqni bildigan odam bilan ko'r odam o'xshashmi? Hargiz o'xshash emas. Allohning oyatlaridan faqat aql egillarla panda nasihat oladi. Ya'ni faqat sog'lom, durust aql egillarla Alloh taolaning oyatlarini tushundi. Uningdan vaz nasihat va ibrat oladi. Alloh taolo bizni shu aql egillaridan qilsin. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohning ahdiga, ya'ni Alloh topshirgan ishlarga vafo qiladi. Bergan va'dasini buzmaydi. Ular Allohning xish aqrabolarga sil rahim qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Allohdan qo'rqudi. Qattiq hisob ilinishdan qo'rqudi. Parvardigoringning roziligini ko'zlab yetgan kulfatlarga sabr qilganlar, farz namozni ado qilganlar, biz rizq qilib bergan mol-mulkdan Alloh yo'lida yo'shurun va oshkor yo'sinda sarf qilganlar va yaxshilik orqali yomonlikni dab'i qildiganlar, ya'ni bilmasdan yomon ish qilib qolsa, orqadan yaxshi ish qildiganlar, yomonlik qiluvchilarga keng qo'rchoq bo'lib, yaxshi munosabatda bo'ldiganlar, ana shularning oxiratligi yaxshi bo'ladi. Ular mangu turadigan jannatga kiradi. Ularning otalari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi jannatga kiradi. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvozasidan kiradi. Farishtalar u dunyoda sabrni do'st tutganliklaringiz uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Sura Ra'd 20, 21, 22, 23, 24-oyat to'g'risida. Jannatga kiradigan saodatmanlarning sifatlari to'g'risida. Alloh taolo dunyo oxiratda yaxshi oqibat va g'alabaga erishadi deb sifatlangan kishilardan xabar berib mundoq deydi. Ular Allohning ahdiga, ya'ni Alloh topshirgan ishlarga vafo qiladi. Bergan va'dasini buzmaydi. Ular va'da qilsa, va'dasida turmaydigan, tidallashib qolsa, og'zini buzib tillaydigan, so'zlasa yolg'on so'zlaydigan, ishonchlik deb qaralsa, xiyonat qiladigan munofiqlarga o'xshamaydi. Ular Allohning xish aqrabolarga sil rahim qilishdan iborat amrini bajo keltirdi. Ya'ni ular xish aqrabolarga, kambag'allarga va muhtojlarga sil rahim va yordam qiladi. Yaxshilikqa pul-mol va kuch sarf qiladi. Allohdan qo'rqadi. Ya'ni Alloh taoladan qo'rqib, yaxshi amallarni qiladi. Yomon amallarni tark etadi. Bu amallarni Alloh taolaning kuzatib turadiganligiga ishonadi. Oxiratda qattiq hisob ilinishdan qo'rqadi. Shunga Alloh taolo ularni barliq ish harakatlarida, tinch holatlarida, qiyinchilikqa yo'liqqan va farovonlikqa erishgan jimi ahvollarida to'g'ri va tuz yo'lda bo'lishga buyurdi. Parvardigorning roziligini ko'zlab yetgan kulfatlarga sabr qilganlar, ya'ni g'olib va buyuk Alloh taolaning roziligini va katta savobini ko'zlab harom ishlardan va gunohlardan o'zlarini saqlaganlar, farz namozni ado qilganlar, ya'ni namozning belgilamalariga, vaqtlariga, ruku'lariga, sajdalariga va namozda Alloh taoladan qo'rqib turishga rioya qilib, shariatga uyg'un holda namoz o'qiganlar, biz rizq qilib bergan mol-mulkdan Alloh yo'lida yo'shurun va oshkor yo'sinda sarf qilganlar, ya'ni pul-mol sarf qilishga vojib bo'lgan kishilardan ayollarga, urug' tuqqanlarga, yot kishilardan kambag'allarga, muhtojlarga va miskinlarga hech qanday ahvolning cheklimasiga uchramasdan yo'shurun va oshkor holda kech kunduz
pul mol sarf qilganlarla va yaxshilik orqali yomonlikni daf'i qildiganlarla, ya'ni xuddi Alloh taolo yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turgan. Shundoq qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlarla erishalaydi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egasilar erishalaydi. Hashr surasi 20-oyat. Degandek, yomonlikni yaxshilik bilan qaytaradigan, agar biror odamdan arziyat yetsa, uningga sabr qilib chiroyliqcha o'tkazib o'tadigan, uni kechiradigan, afu qildiganlar. Alloh taolo ana shunday yaxshi sifatlar bilan sifatlangan saodatmanlarning oxiratligining yaxshi bo'lganligini bilan xabar berdi. Ondan Alloh taolo ularning yaxshi oqibatining qanday bo'lganligini bayon qilib mundaq deydi: ular menga turadigan jannatga kirdi. Ularning otalari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi jannatga kirdi. Ya'ni Alloh taolo ularning ko'ngillarining xursand bo'lishi uchun ularni o'zlarining suyumli kishilari bo'lgan otalari, xotinlari va o'g'illaridan iborat jannatga kirishga tegishli bo'lgan mu'minlar bilan jam qiladi. Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan tuvan darajaga erishganlarning darajasini yuqori darajaga erishganlarning darajasiga ularning darajasidan hech narsani kamaytirib etmasdan ko'taradi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: o'zlari iymon etgan avlodlarimi agishib iymon etganlarning avlodlarini ular bilan teng darajada qilamiz. Fussilat surasi 34-35-oyatlar. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvozasidan kiradi. Farishtalar u dunyoda sabrni do'st tutganliklaringiz uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Ya'ni ular jannatga kirganda farishtalar ularning jannatga kirganligini, Alloh taolaning yaqin bandalaridan bo'lganligini, katta ne'matga, jannatda menga turishga, rasullar va hurmatga sazovor payg'ambarlar bilan bo'lishga erishganligini tabriklash uchun ularning qishig'iga taraf-tarafdan salom qilib va ularni muboraklab kirib keladi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amr raziyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom sahobalariga Alloh taolaning maxluqotlaridan kimning jannatga tunji bo'lib kirdiganligini bilamsizlar deydi. Sahobalar Alloh va uning payg'ambari bilguchidir deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Allohning maxluqotlaridan jannatga tunji bo'lib kirdiganlar muhojirlarning faqirlaridir. Ularning kuchi bilan dushmanga zarba beriladi va jafo mushaqqatlarni yengil bo'ladi. Ular ko'ngillaridagi hojatlarini o'rinlashga ojiz kelgan holatda o'lib ketadi. Ondan Alloh taolo farishtalar jamoasidan o'zi xohlagan farishtalarga ularning yiniga berib salom beringlar deydi. Farishtalar Alloh taologa biz osmonda o'ltiraqlashgan va maxluqotlarning ichidan sen tanlagan kishilarimiz, bizni ana shularning qishig'i berib ularga salom berishga buyurumsan deydi. Alloh taolo ular haqiqatan menga ibodat qilgan, menga hech narsani sherik keltirmagan, ularning kuchi bilan dushmanga zarba berilgan va jafo mushaqqatlarga yengilgan bandalar edi. Ular ko'ngillaridagi hojatlarini o'rinlashga ojiz kelgan holatda o'lib ketdi deydi. Shuning bilan farishtalar ularning qishig'iga kirib ularga salom berdi. Farishtalar u dunyoda savrni do'st tutganliklaringiz uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga bergan va'dasini mustahkamlagandan keyin buzganlar, Allohning sil rahim qilishdan iborat amrini tutmaganlar, yer yuzida buzg'unchilik qilganlar, ana shular la'natga duchor bo'ladi. Va ularning oxiratlikka yomon bo'ladi. Sura Ra'd 25-oyat to'g'risida. La'natga uchraydigan va oxiratlikka yomon bo'ladigan badbaxtlarning sifatlari to'g'risida. Mana bu badbaxt kishilarning holi va sifatlaridir.
Alloh taolo ularning oxiratdagi yomon oqibatini, ularning joyining mo'minlar erishgan joyining dali eksichi bo'lganligini bayon qildi. Chunki ularning dunyodagi sifatlari mo'minlarning sifatlarining dal aksi edi. Mo'minlar Alloh taolaning ahdisiga vafo qildi. Alloh taolaning xish aqrabolariga rahim qilishdan iborat amrni beja keltirdi. Badbaxtlar bo'lsa, Allohga bergan va'dasini mustahkamlagandan keyin buzganlar, Allohning rahim qilishdan iborat amrini tutmaganlar, yer yuzida buzg'unchilik qilganlar edi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlarning alomati 3 turlik bo'ladi. So'zlasa yolg'on so'zlaydi, va'da qilsa va'dasiga xiloflik qiladi, ishonchlik deb qaralsa xiyonat qiladi. Imom Buxoriyning yana bir rivoyatida va'da qilsa va'dasi turmaydi, jidallashib qolsa ig'zini buzadi deb bayon qilingan. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: "Ana shular la'natga duchor bo'ladi, ya'ni Alloh taolaning rahmatidan yiroq qilindi va ularning oxiratligi yomon bo'ladi. Ya'ni ular qattiq azob va yomon oqibatga qoladi. Ularning boradigan joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy?" Sura Ra'd surasi 18-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh o'zining hikmatiga asosan xohlagan odamning rizqini keng qiladi va xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Mushriklar dunyo tirikchiligiga xush bo'lib ketdi. Dunyo tirikchiligi oxiratga qaraganda ozg'in narsadir. Sura Hud 26-oyat to'g'risida. Rizqning keng yoki tor bo'lishini Alloh taolaning qo'lida ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining hikmati va adolatiga asosan xohlagan odamning rizqini keng va xohlagan odamning rizqini tor qilganligini bayon qildi. Ana shu kofirlar bexatlashtirish va muhlat berish yusidan o'zlariga berilgan dunyo tirikchiligidan xushallanib ketadi. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: "Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undoq emas. Ular uqmaydi." Mu'minun surasi 55-56-oyat to'g'risida. Ondan Alloh taolo mu'min bandalariga oxiratda tayyorlab qo'ygan mukofotga nisbatan dunyo tirikchiligining arzimas narsa ekanligini bayon qilib mundoq deydi: "Dunyo tirikchiligi oxiratga qaraganda ozg'ina narsadir." Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: "Ey Muhammad, aytqinki, dunyo manfaati ozdir, ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uni amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi, ya'ni qilgan amalinglarning savobi kamaytirilmaydi." Nisa surasi 77-oyatning bir qismi. Sizlar dunyo tirikchiligini ortiq ko'rsizlar, oxirat yaxshidir va boqiydir. A'lo surasi 15-16-17-oyatlar. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Dunyo oxiratga nisbatan biranglarning dengizga chilab chiqarib olgan barmoqiga o'xshaydi. U barmoqiga dengiz suyining qanchalik yuqqanligiga qarab boqsin." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslim rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar alayhissalom ikki quliqi tuvidan kesib bir o'lik uloqning yenidan o'tib ketib deb mundoq deydi: "Allohning nomi bilan qasamki, bu o'g'loq egasiga nisbatan arzimas narsa bo'lganligi uchun tashlab o'tilgandek, dunyo Alloh taolaning nazarida uningdanmi arzimas narsadir." Bismillahirrohmanirrohim. Kuffarlar nimishqa uningga Parvardigordan Musoning va Isoning mo'jizasidek biror mo'jiza kelmadi deydi. Ey Muhammad, ish Allohning ilkida, mening ilkimda emas. Alloh haqiqatan xohlagan odamni gumroh qiladi, tavba qilganlarni hidoyat qiladi degan. Tavba qilganlarla iymon etganlar bo'lib, ularning dillari Allohni yod etish bilan aram topadi. Bilinglarki, dillar Allohni yod etish bilan aram topadi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla xushallikqa, go'zal qarorgohga, ya'ni jannatga erishadi. Sura Ra'd 27, 28, 29-oyat to'g'risida.
mushriklarning mo'jiza talab qilishi va uning berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning aytgan so'zlaridan xabar berdi. Nemishqa uningga Parvardigoridan Musoning va Isoning mo'jizasidek biror mo'jiza kelmadi. Ular mundoq degan edi: ilgirki payg'ambarlarga o'xshash bizga biror mo'jiza keltirsin. Anbiya surasi 5-oyatning bir qismi. Bu mazmunda ilgari bir qancha qatim tafsili to'xtaldik. Ularning talabini o'rinlashga Alloh taolo albatta qodirdir. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda mundoq bayon qilindi: mushriklar payg'ambar alayhissalomdan Safa tog'ini oltinga aylantirib berishni, o'zlariga oqadigan bir buloq chiqarib berishni, Makka atrofidagi tog'larni yutib o'tib, uning o'rnini ovatlashgan bog' bo'stonlik qilib berishni talab qilganda, Alloh taolo payg'ambariga: "Ey Muhammad, agar sen xohlasang, men ularning talabini o'rinlayman. Ondan ular iymon keltirmasa, ularni ahli jahannamdan hech kimni azoblamagan azob bilan azoblayman. Agar sen xohlasang, ularga tavba va rahmat darvozasini ochaman" deb vahiy qildi. Payg'ambar alayhissalom ularga tavba va rahmat darvozalarini ochgan dedi. Alloh taolo bu vaqtda payg'ambariga mundoq deydi: "Ey Muhammad, ish Allohning ilkida, mening ilkimda emas. Alloh haqiqatan xohlagan odamni gumroh qiladi, tavba qilganlarni hidoyat qiladi" degan. Ya'ni Alloh ularning talbiga asosan payg'ambarni mo'jiz bilan avatsin yoki ularning talbini o'rinlamay mo'jizsiz avatsin, baribir o'xshashdir. Alloh taolo xohlagan odamni gumroh qiluvchi va xohlagan odamni hidoyat qiluvchidir. Shak shubhisizki, hidoyatga boshlash yoki gumroh qilish mo'jizaning bo'lishi yoki bo'lmasligiga bog'liq emas. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: mo'jizalar va ogohlantiruvchilarning, ya'ni payg'ambarlarning iymon etmaydigan qavmga foydasi bo'lmaydi. Yunus surasi 101-oyatning bir qismi. Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdimi, qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Biz ularga, ya'ni kuffarlarga farishtalarni tushirgan, o'liklarni ular bilan so'zlashtirgan, biz hamma narsani ularning oldiga yig'ib bergan, ya'ni ularning yuqorqi talablarini o'rinlagan taqdirdami, Alloh xohlamaguncha ular iymon etmaydi. Lekin ularning to'lisi buni uqmaydi. An'am surasi 111-oyat to'g'risida. 111-oyat. Ey Muhammad, ish Allohning ilkida, mening ilkimda emas. Alloh haqiqatan xohlagan odamni gumroh qiladi, tavba qilganlarni hidoyat qiladi degan. Ya'ni Alloh taologa tavba qilgan, Alloh taolo tarafga qaytgan, Alloh taolodan yordam tilagan va Alloh taoloning oldida o'zini to'van tutgan odamni Alloh hidoyat qiladi. Mo'minning dilining Alloh taoloni yod etish bilan aram topadiganligi to'g'risida. Tavba qilganlar, iymon etganlar bo'lib, ularning dillari Allohni yod etish bilan aram topadi. Ya'ni ularning dillari xotirjam bo'ladi. Alloh tarafga moyil bo'ladi. Alloh taoloni eslagan chaqda rohatlandi. Alloh taoloning o'z egisi va yordamchisi ekanligidan rozi bo'ladi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: bilinglarki, dillar Allohni yod etish bilan aram topadi. Ya'ni dillarning Alloh taoloni eslash bilan aram topadiganligi haqiqatdir. Xushalliqning bayoni to'g'risida. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar xushalliqqa, go'zal qarorgohga, ya'ni jannatga erishadi. Tafsirshunaslar bu oyatdagi xushalliq to'g'risida har xil qarashlarda bo'lgan. Ibn Abu Talha Ibn Abbosning ular xushalliqiga erishdi deganligini rivoyat qiladi. Ikrama ular nima degan yaxshi oqibatga erishdi deydi. Zakhok ular noz ne'matlarga erishdi deydi. Ibrohim Naxai va Qatada ular yaxshilikqa erishdi deydi. Bu so'zlarning ma'nosi asosan o'xshash. Bir-biriga zid kelmaydi. İmam Buxoriy va Muslim Sahil ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, jannatda bir daraxt bo'lib, otliq kishi u daraxtning soyasida 100 yil yursimi, u soyani kesib o'tib ketilmaydi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan yana bir hadisda Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki, jannatda bir daraxt bo'lib,
Tavlangan yügrek uçkur atlık kişi o daraxtning sayesinde 100 yıl yursa o sayını kesip ötüp ketilmeydi. İmam Muslim Abu Zer'din Peygamber aleyhisselamның hadis kuddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. G'olib va buyuk Allah mundaq deydi: "Ey bandilarim, agar sizlarning ilgari o'tganlaringlar va keyin keldiganlaringlar, insonlaringlar va jinlaringlar bir tuzanlikda turib mendan tilasa, ularning har biriga tiligini bersammi, xuddi dengizga silingan bir tal yengni suvdan ilib chiqilgandek, dengizning suyidan hech nimani kemaytilmagandek, mening mulkimdan hech narsa kemayib qolmaydi." İbn Abu Hatim Xolid ibn Ma'danning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Shak shubsizki, jannatda Tuba nomli bir daraxt bo'lib, uning emchaklari bor. Uni jannat ahlining bolalari emidi. Ayol kishining bo'yidan ajrab ketgan bolalar jannatda o'z tanglarida qiyomat qoyim bo'lguncha u yoq bu yoqqa o'zib yuriydi. Undan qiyomat kuni 40 yoshli holatda tirildiriladi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, biz sana vahiy qilgan kitobni ularga o'qib berishing uchun sendan ilgari payg'ambarlarni avatgandek seni shundoq bir ummatga avatdikki, uningdan burun nurg'un ummatlar o'tgan. Holbuki ular, ya'ni mushriklar, marhamatli Allohni inkor qilmoqda. Ey Muhammad, bu mushriklarga aytqinki, bu mening Parvardigorimdir. Uningdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Uningga tavakkul qildim va uning dargohiga qaytaman. Sura Ra'd 30-oyatning bir qismi. 30-oyatning to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomni avatishdagi maqsadning o'ziga vahiy qilingan Qur'onni o'qib berish va unga da'vat qilish ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, biz sana vahiy qilgan kitobni ularga o'qib berishing uchun, ya'ni Alloh taolaning amr farmonlarini ularga yetkazishing uchun seni bu ummatga payg'ambar qilib avatdik. Shundaqla ilgari o'tgan Alloh taologa kafir bo'lgan ummatlarga payg'ambarlar avatgan edik. Sendan ilgirki payg'ambarlar haqiqatan inkor qilindi. Sana ulardan oldigan ulgi bor. Biz payg'ambarlarni inkor qilganlarga qattiq azob oqibat tushirdik. Seni inkor qilgan mushriklar ularga tushgan azobning o'zlariga tushib qolishidan hazar qilishi lozim. Chunki ularning seni inkor qilishidan sendan boshqa payg'ambarlarni inkor qilganlarning gunohidan og'irdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, Alloh nomi bilan qasamki, sendan ilgari o'tgan ummatlarga haqiqatan payg'ambarlar avatdik. Shayton ularning amallarini o'zlariga chiroyli ko'rsatdi. Shayton bugun ularning yordamchisidir. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi." Nahl surasi 63-oyat. Sendan burun o'tgan payg'ambarlarmi inkor qilindi. Ular inkor qilinganligiga va o'zlariga yetgan arziyatlarga sabr qildi. Oxir ular bizning yordamimizga erishdi. Allohning so'zlarini har qanday odam o'zgartira olmaydi. Shubsizki, payg'ambarlarning qissalari sana nozil bo'ldi. An'am surasi 34-oyat. Ya'ni payg'ambarlarimizga qanday yordam berganligimiz, ularga va ularning ergashuvchilariga dunyo va oxiratda qanday yaxshi oqibatni ato qilganligimiz haqidagi xabar sana yetib keldi. Holbuki ular, ya'ni mushriklar, marhamatlik Allohni inkor qilmoqda. Qatada mundaq deydi: "Ya'ni biz seni payg'ambar qilib avatgan bu ummat marhamatlik Alloh taolani inkor qilib, uni e'tirof qilishdan yuz o'rdi. Chunki ular Alloh taolaning marhamatlik va mehribon degan sifatini yomon ko'rdi. Shunga ular Hudaybiya sulhisi bo'lgan kunda kelishim nomini nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman deb yozishib unamay, biz marhamatlik va mehribon Alloh deganini bilmaymiz deyishdi." Imom Buxoriy rivoyat qilgan bir hadisda shunga o'xshash bayon qilingan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor" degan. Isro surasi 110-oyatning bir qismi. Imom Muslim Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Shak shubsizki, Alloh taologa eng suyumli ismlar Abdulloh va Abdurahmon degan ismlardir.
Ey Muhammed, bu müşriklar aytqanki, o mening Parvardigorimdir. Onundan başqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Ya'ni menga bu sizlar inkor qilayotgan Allohdir. Men uningga ishonaman, uni e'tirof qilaman. Uning Parvardigor va ma'bud ekanligini iqror qilaman. O mening Parvardigorimdir. Onundan başqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Jami ishlarimda uningga tavakkul qildim va uning dargohiga qaytaman. Ya'ni Alloh taoladan boshqa men dargohiga qaytilgan hech ma'bud barhaq yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Mubada biror Qur'on, ya'ni kitob bo'lib, uni tilovat qilish bilan tog'lar yo'tkildigan yoki yer yerildigan va yoki o'liklar so'zlaydigan bo'lgan taqdirdimi, ular cho'qim iymon etmaydi. Hamma ish Allohning ilkididir. Agar Alloh xolisa insonlarning hammasini jazman hidoyat qildiganligini mu'minlar bilmadimi? Makka fath qilinib islom dinining g'alaba qilishidan iborat Allohning va'dasi amalga oshganga qadar kofirlar o'z qilmishlari tufaylidan hamon turli balolarga duchor bo'ladi. Yoki balo ularning yurtiga yaqin bir joyga tushadi. Alloh va'dasiga albatta xiloflik qilmaydi. Sura Ra'd 31-oyat to'g'risida. Kofirlarning Qur'onning fazilatini inkor qilishi to'g'risida. Allah Taala Muhammad alayhissalomga nazil qilgan bu Qur'onni madhiyalab, Qur'ondan ilgari nazil qilingan kitoblarga bo'lgan fazilatini bayon qilib mundoq deydi. Mubada biror Qur'on, ya'ni kitob bo'lib, uni tilovat qilish bilan tog'lar yo'tkildigan, ya'ni agar ilgari nazil qilingan kitoblar ishida biror kitob bo'lib, uni tilovat qilish bilan tog'lar o'rnidan yo'tkildigan yoki yer yerildigan va yoki qabrlardagi o'liklar so'zlaydigan bo'lsa, albatta shu sifatlar bilan boshqa kitob sifatlanmay bu Qur'on sifatlangan bo'ladi. Yoki birinchi bo'lib bu Qur'on sifatlangan bo'ladi. Chunki bu Qur'on mo'jiza bo'lib, barliq insonlar va jinlar birlashib Qur'onni o'qishini keltirmoqchi bo'lgan taqdirdami, ular Qur'onni o'qishini keltirishga hargiz qodir bo'la olmaydi. Shundaq turuqliq ana shu mushriklar Qur'onga ishonmaydi va uni inkor qiladi. Hamma ish Allohning ilkididir. Ya'ni hamma ish yoki narsa g'olib va buyuk Alloh tarafga qaytariladi. Alloh xohlagan narsa vujudga keladi, xohlamagan narsa vujudga kelmaydi. Alloh ozdirgan kishini hech hidoyat qilg'ichi bo'lmaydi. Alloh hidoyat qilgan kishini hech ozdirg'ichi bo'lmaydi. Mazkur oyatda biror Qur'on deb tilga ilindi. Intayin oz ahvolda Qur'onning ismi ilgari nazil qilingan kitoblarga ishlatildi. Chunki Qur'on hamma samoviy kitoblarning yig'indisidir. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Tilovat qilish Davud alayhissalomning tiliga intayin yengil qilindi. U etini egarlashga buyurdi. Eti egarlanib bo'lishdan burun Qur'onni, ya'ni Zaburni tilovat qilib tugitib bo'ldi. Davud alayhissalom o'z emgikidilla yeydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Bu hadisdan ilgari nazil qilingan kitob Zabur Qur'on deb ataldi. Agar Alloh xolisa insonlarning hammasini jazman hidoyat qildiganligini mu'minlar bilmadimi? Ya'ni bütün insonlarning iymon etadiganligini bilmadimi? Yoki bu ularga oydinlashmadimi? Dillarga va aqllarga Qur'ondek ta'sir qiladigan dalil, paket va mo'jiza yo'q. Agar Alloh Qur'onni bir taqqa nazil qilsa, cho'qim sen uning Allohdan qo'rqqanligidan bosh ekanligini, yerilib ketganligini ko'ratding. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Har bir payg'ambarga insonlar iymon etadigan mo'jiz berildi. Shak shubsizki menga berilgan mo'jiza vahiydir. Alloh taolo uni menga vahiy qildi. Men qiyomat kuni agash kuchilari eng ko'p bo'lgan payg'ambar bo'lishini umid qilaman.
Bu hadisning ma'nosi har bir payg'ambarning mo'jizasi, uning o'lishi bilan oxirlashidir. Bu Qur'on bo'lsa, mangu qoladigan dalil pokitdir. Uning sirlari tugab qolmaydi. Uningga berilgan raddiyamu ko'p bo'lishi bilan ko'nrab qolmaydi. Ulamolar uningga to'ymaydi. U haq bilan botilni ayırgıçıdır, çaqchaq emasdir. Kimki uni tark etsa, Alloh uni halok qiladi. Kimki to'g'ri yo'lni uningdan boshqa narsada izlasa, Alloh uni ozdiradi. Hamma ish Allohning ilkididir. Ibn Ishoq bu oyat haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni faqat Alloh xohlagan ishlar vujudga keladi. Xohlagan ish vujudga kelmaydi. Ibn Jarir mo shundaq tafsir qilgan. Makka fathi qilinib, islom dinining g'alaba qilishidan iborat Allohning va'dasi amalga oshganga qadar kofirlar o'z qilmishlari tufaylidan hamon turli balolarga duchor bo'ladi. Yoki balo ularning yurtiga yaqin bir joyga tushadi. Ya'ni ular haqni inkor qilganligi tufaylidan dunyoda ular yoki ularning atrofidagi kishilarga hamisha balolar yetib turadi. Mundaq bo'lishi ularning vaz nasihat va ibrat elishi uchundir. Allah Taala bu vaqt mundaq degan: "Ey Makka aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. Ularni kufrdan yansun deb oyatlarni takror bayon qildik." Ahqof surasi 27-oyat. Ularning zaminning atrofini musulmonlarga egallatish bilan qadamma-qadam taraytib berayotganligimizni ularmi bilmamdi? Ahvol mushundaq ekan, ular g'olib hisoblanamdi, mag'lub hisoblanamdi. Enbiya suresi 44-oyatning bir qismi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Makka fathi qilinib, islom dinining g'alaba qilishidan iborat Allohning va'dasi amalga oshgan qadar kofirlar o'z qilmishlari tufaylidan hamon turli balolarga duchor bo'ladi. Ya'ni ularga osmondan azob tushadi yoki balo ularning yurtiga yaqin bir joyga tushadi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom ularning yurtiga yaqin bir joyga tushib, ularga urush ochadi. Mujohid va qatorliqlarmi bu oyatning tafsirini mushundaq bayon qilgan. Ikrama ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yana bir rivoyatida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Balolarga duchor bo'ladi, ya'ni musibatga duchor bo'ladi. Alloh va'dasiga albatta xilof qilmaydi. Ya'ni Alloh payg'ambarlariga va ularga ergashganlarga dunyo va oxiratda yordam berish va'dasini hargiz buzmaydi. Alloh ni payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xilof qiladi deb o'ylamag'in. Alloh haqiqatan g'olibdir. Do'stlari uchun dushmanlaridan intiqom oluvchidir. İbrahim suresi 47-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Senden ilgari o'tgan nurg'un payg'ambarlar haqiqatan masxir qilindi. Kofirlarga berilgan azobni bir muddat kechiktirdim. Ondan ularni jazoladim. Ularga bergan jazoim qanday ekan? Sura Ra'd 32-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga tasalli berish to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomga qavmning uni inkor qilganligiga ko'ngilning yerim bo'lmasligi uchun tasalli berib mundaq deydi: Senden ilgari o'tgan nurg'un payg'ambarlar haqiqatan masxir qilindi. Ya'ni sen uchun ularda elishga tegishli ulgu bor. Kofirlarga berilgan azobning bir muddat kechiktirdim. Ya'ni ularga muhlat berib, ularga tushadigan azobni kechiktirdim. Ondan ularni jazoladim. Ya'ni ularni qattiq jazoladim. Ularga berilgan azobni kechiktirganligim, ondan ularni qattiq jazolaganligim haqidagi xabar sana yetkazilmadimi? Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga men hurmat berdim. Ular bu hurmatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan ya'ni ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxir hammasi menga keladi. Haj surasi 48-oyat. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Shak shubsizki Alloh zolimga albatta muhlat berdi. Uni tutgan chaqda hargiz bo'sh qo'yib o'tmaydi.
Andın Peygamber aleyhisselam bu ayetini okudu. Parvardigori zolim yurtlar aholisi ne halak kılsa en şunda halak kılıdı. Allah'ın azabı hakikaten tolumu kattıktır. Hud suresi 1. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir kişinin kılgan emelini küzütüp turğuçı Allah butlarga okşamdı. Ular butlarını Allah şerik kıldı. Ularga butlarının namlarını atab beqinglar. Yer yüzüde Allah bilmeydigan narsalar bardek. Sizler ularını Allah'a aytib beremsizler yoki quruq gumon bilan ularni Allah'ның şerikleri davatamsizlar degin. Belki kafirlarga ularning kufri chiroyli ko'rsatildi. Ular to'g'ri yo'ldan man'iy qilindi. Allah gumroh qilgan odamga hech qanday hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Sura Ra'd 33-oyat to'g'risida. Allah bilan mushriklarning ilohlarining orasida hech qanday sherikchilikning yo'qligi to'g'risida. Har bir kishining qilgan amalini kuzatib turg'ichi Allah butlarga o'xshamdi. Allah nafas olg'uchi har bir jon egisini kuzatib turg'ichidir. Amallarini bilib va nazorat qilib turg'ichidir. Allah Taala amal qilguvchilarning yaxshi yomon amallarini hammasini bilib turadi. Uningga hech narsa maxfiy qolmaydi. Sen qaysi holatda bo'lmagan, Qur'ondan qaysi narsani o'qimagan, sizlar qaysi bir ishni qilmanglar, uning bilan bo'layotgan vaqtinglarda hamon biz sizlarni kuzatib turamiz. Yunus surasi 61-oyatning bir qismi. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Allah bilmaydigan biror ismi yo'q. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Yer yüzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Allah marhamat yusidan ustiga olgan. Allah ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni Lavhul Mahfuzga yozilgandir. Hud surasi 6-oyat. Sizlarning ichinglardan yo'shirin so'z qilgan, oshkora so'z qilgan, kechasi yo'shiringan, kunduzi oshkora yurganlarning hammasi Allah uchun aytganda o'xshashdir. Ya'ni Allah hammani bilib turadi. Ra'd surasi 10-oyat. Agar sen oshkora so'zlasang yoki yo'shirin so'zlasang, Allohning nazarida o'xshashdir. Chunki u sirni va uningdan maxfiyroq ishlarni bilib turadi. Taha surasi 7-oyat. Sizlar qayerda bo'lsanglar, Allah sizlar bilan birga. Allah qilayotgan ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Hadid surasi 4-oyatning bir qismi. Ana shu Allah mushriklar cho'qinayotgan, hech narsani anglamaydigan, ko'rmaydigan, tushunmaydigan, o'zlariga va cho'qinuvchilariga hech manfaat yetkazishga ega bo'lmagan, o'zlariga va cho'qinuvchilariga yetgan ziyonni ko'tarib o'tolmaydigan butlar bilan o'xshashma. Ular butlarni Allohga sherik qildi. Ya'ni ular Allohga sherik keltirib butlarga cho'qindi. Ularga butlarning nomlarini atab beqinglar. Ya'ni bizga ularni bildiringlar. Ularning haqiqiy qiyofatini aytib beringlar. Taki ular tonulsun, shak shubsizki ularning hech haqiqati yo'q. Yer yuzida Allah bilmaydigan narsalar bordek, sizlar ularni Allohga aytib beramsizlar. Ya'ni yer yuzida butning hech qanday haqiqati yo'q. Agar uning haqiqati bo'ladigan bo'lsa, Allah uni albatta bilgan bo'ladi. Chunki Allah Taologa hech narsa maxfiy emas. Yoki quruq gumon bilan ularni Allohning sheriklari da'vatamsizlar degin. Ya'ni sizlar o'z gumoninglar bo'yicha butlar manfaat yetkazadi va ziyon yetkazadi deb o'ylab ularga cho'qinamsizlar va ularni ilohlar deb atamsizlar. Bu butlar faqat sizlar va ota-bobonglar atib olgan quruq nomlardan iborat. Allah buni isbotlaydigan hech bir dalil poki tushirgani yo'q. Ularga Parvardigori tarafidan shak shubisiz hidoyat, ya'ni payg'ambar va Qur'on kelgan turuqliq, ular faqat gumong'ila va nafslarining xohishiga ergishadi. Najm surasi 23-oyat. Balki kafirlarga ularning kufri chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni ularning ozg'unligi va ularning ozg'unligiga kecha-kunduz da'vat qilish ularga chiroyli ko'rsatildi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: Ularga biz shaytonlardan do'stlarni musallat qildik. Fussilat surasi 25-oyat.
ular to'g'ri yo'ldan man'iy qilindi. Ya'ni ularning kufri va ozg'unligi o'zlariga to'g'ridek chiroyli ko'rsatildi. Ya'ni chiroyli ko'rsatilishi bilan ular Alloh taolaning yo'lidan man'iy qilindi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Alloh gumroh qilgan odamga hech qanday hidoyat qilg'uchi bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Alloh bir kimning gumrohligini iroda qiladi ekan, uning uchun Allohga qarshi qo'lingdan nechish kelmaydi. Ya'ni hech odam uningdan gumrohlikni dab'iy qilishga qodir bo'la olmaydi. Maida surasi 41-oyatning bir qismi. Sen ularning hidoyat tepishiga hiris bo'lsangmi, Alloh o'zi gumroh qilgan kishini hidoyat qilmaydi. Ularni Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday madadkor yo'q. Nahl surasi 37-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bu dunyoda azobga duchor bo'ladi. Oxiratning azobi texmi qattiq bo'ladi. Ularni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, uning ostidan o'stanglar eqib turdi. Uning mevalari tugmaydi. Hamisha soyi tushib turdi. Ana shu taqvodorlarning oqibat boradigan joyidir. Kofirlarning oqibat boradigan joyi do'zaxdir. Sura Ra'd 35-oyat to'g'risida. Kofirlarga beriladigan jazo va taqvodorlarga beriladigan mukofotning bayoni to'g'risida. Alloh taolo mushriklarning kufrlik qilganligi va Alloh taologa sherik keltirganligidan iborat ahvolidan xabar bergandan keyin kofirlarga beriladigan jazoni va taqvodorlarga beriladigan mukofotni bayon qilib mundaq deydi: Ular bu dunyoda azobga duchor bo'ladi. Ya'ni mu'minlarning qo'llari bilan o'ltiriladi va asir elindi. Oxiratning azobi texim qattiq bo'ladi. Ya'ni ular oxiratda bu dunyoda tortgan xorligidan nechasi qattiq azobga duchor bo'ladi. Imom Muslim oxirat azobining qattiq ekanligi haqida payg'ambar alayhissalomning bir-biriga la'nat aytishquchilarga mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubhisizki, dunyoning azobi oxiratning azobiga qaraganda bek yengildir. Payg'ambar alayhissalom aytgandek, dunyoning azobi ma'lum muddat ichida tugaydi. Biroq oxiratning azobi o't va ko'yiz kishilardan iborat bo'lib, bu o'tning harorati dunyo o'tining haroratiga nisbatan 70 hissa ortiqdir. Bu ko'yiz kishilarning ig'irligi va qattiqligini tasavvur qilish mumkin emas. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: Shu kuni har ahdi Allohga osiylik qilganlarni Alloh jazolagandek jazolamaydi. Hamda hech ahdi Alloh bog'lagandek bog'lay olmaydi. Yo'q, ular qiyomatni inkor qildi. Qiyomatni inkor qilganlarga biz do'zaxni tayyorladik. Do'zax ularni yiroqdan ko'rgan chaqda ular do'zaxning g'azabdan qaynagan va eshakdek hangnagan ovozini anglaydi. Ular zanjir bilan bog'langan holda do'zaxning tor yeriga tashlangan chaqda bu yerda ular o'zlarining o'limini tilaydi. Ularga bugun sizlar bir o'limni emas talay o'limlarni tilanglar deyildi. Ularga aytqinki, shu do'zax yaxshimi yo taqvodorlarga va'da qilingan kirgan kishi mangu qilingan jannat yaxshimi? Jannat taqvodorlarga berilgan mukofotdir va ularning oxir boradigan joyidir. Fajr surasi 25-26-oyatlar. Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, uning ostidan o'stanglar eqib turdi. Ya'ni jannatning o'stanglari jannatning hamma atrofiga jannat ahli qandoq va qayerga qolsa shu yerga qarab oqidi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Taqvodorlarga va'da qilingan jannatning sifati shuki, u yerda rangi o'zgarmagan suvdan o'stanglar, ta'mi o'zgarmagan sutdan o'stanglar, ichkilikchilarga lazzat bag'ishlaydigan maydan o'stanglar va sop asaldan o'stanglar bo'ladi. Ularga jannatda bahramand bo'ladigan turli mevalar bo'ladi va Parvardigor tarafidan mag'firat bo'ladi. Furqon surasi 11, 12, 13, 14, 15-oyatlar. Uning mevalari tugmaydi, hamisha soy tushib turadi. Ya'ni jannatdagi mevalar, yemak-ichmaklar uzilib qolmaydi va tugab qolmaydi. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan kun tutilish namozi o'qilgan ahvol bayon qilingan hadisda sahobalar
Ey Allah'ın peygamberi, biz senin bu ornunda turup imam turduğun orun közde tutulgan. Bir narsa algandek qılğanlığını, andın arqanğa dacıganlığını kördük deyişdi. Peygamber aleyhisselam men haqiqatan cennetni kördüm. Andın onundan bir sapaq üzümni almoqchi boldum. Agar men uni algan bolsam, albatta sizlar onundan qiyomat kunida yeytinglar dedi. İmam Müslim Cabir ibn Abdullah radhiyallahu anhudan mundaq deganlik Cabir ibn Abdullah radhiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Cennet ahli cennette yeydi, içidi, mishqirmaydi, cho'ng kichik tarat qilmaydi. Ularning iste'mol qilgan yemak ichmiki ipar ambarning purqiga o'xshash puroqqa aylanib ketadi. Ularga xuddi nafas ilish ilhom qilingandek Alloh taologa tasbih aytish va uni ulug'lash ilhom qilinib turdi. İmam Ahmad va Nasai Sumama ibn Uqabadin Zayd ibn Arqamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ahli kitobdan bir odam payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Muhammad, sening aytishingcha jannat ahli yeydikan va ichidikan." "Ha?" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Ha, shundoq. Muhammadning jini ilkid bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, jannatda bir odamga cho'qim 100 odamning yeb ichishi, jima qilish shahvat kuchi beriladi" dedi. U odam yegan va ichgan odamning cho'ng kichik tariti bo'ladi, lekin jannatda arziyat yetkazadigan narsa yo'qdirsa dedi. Payg'ambar alayhissalom jannat ahlining cho'ng kichik tariti tardir. Ularning badallaridan ipar ambarning purqa o'xshash tar chiqib turadi. Shuning bilan ularning qo'rsqi tortiladi dedi. Mazkur oyatning ma'nosi haqida Alloh taolo mundaq degan: tugamaydigan va cheklanmaydigan mevalardan. Muhammad surasi 15-oyatning bir qismi. Jannatdagi daraxtlarning soyalari ularga yaqindir. Jannatning mevalarini uzish ularga oson qilindi. Voqea surasi 32-33-oyatlar. Shundaqla jannatning soyasi tugab qolmaydi va mangu yo'qolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar iqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. U yerda ularga pok juftilar bo'ladi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. İnsan surasi 14-oyat. Allah Taala insonlarni jannatga qiziqtirish va do'zaxdan qo'rqitish uchun ko'pincha hollarda jannat bilan do'zaxning sifatini bir o'rinda bayon qiladi. Shun Alloh Taala bu oyatda jannatning sifatini bayon qilgandan keyin mundaq deydi: "Ani shu taqvodorlarning oqibat boradigan joyidir. Kofirlarning oqibat boradigan joyi do'zaxdir." Alloh Taala bu vaqt mundaq degan: "Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir." Sura Nisa surasi 57-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, biz kitob, ya'ni Tavrat va Injil nazil qilganlar, ya'ni Abdullah ibn Salam va Najashiyga o'xshashlar san nazil qilingan Qur'ondan shodlandi. San qarshi ittifoq tuzganlarning orasida haqliqini bilib turib, gardankashlikdan Qur'onning ba'zi joylarini inkor qilganlarmi bor? Ey Muhammad, men faqat yolg'iz Allohga ibodat qilishga, Allohga hech narsani sherik keltirmaslikka buyurildim. İnsanlarni Allohga ibodat qilishga da'vat qilaman. Allohning dargohiga qaytaman degin. Shuningdek, ya'ni o'tgangi payg'ambarlarga o'z tilida kitob nazil qilganimizdek, Qur'onni arab tilida kishilar orasida chiqarishga hukm qilib nazil qildik. Sen ilmga ega bo'lib turib ularning, ya'ni ahli kitobning nafs xohishlariga ergashib ketadigan bo'lsang, sen hech qanday yordam beruvchi va seni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Sura Ra'd 36-37-oyat to'g'risida. Ahli kitobdan rasul bo'lgan kishilarning Muhammad alayhissalomga nazil qilingan Qur'ondan xushallanadiganligi to'g'risida. Ey Muhammad, biz kitob, ya'ni Tavrat va Injil nazil qilganlar, ya'ni Abdullah ibn Salam va Najashiyga o'xshashlar san nazil qilgan Qur'ondan shodlandi. Ya'ni o'zlariga nazil qilingan kitobning talabi bo'yicha amal qilganlar o'zlarining kitoblarida Qur'onning rostligiga dalil paketlar bo'lganligi va Qur'on bilan xush bishorat berilganligi uchun Qur'onning nazil bo'lishidan xushalandi.
Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: biz ato qilgan kitobni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Ayni shular uningga ishonadi. Kimlarki kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qiladigan, ular ziyon tortquchilardir. Hashr surasi 20-oyat. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar, mayli. Chunki ishonishinglar uningga kamolat, ishonmaslikinglar uningga nuqson elib kelmaydi degan. Shubhisizki, Qur'on nozil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Baqara surasi 121-oyat. Ya'ni agar Alloh taolo bizga bizning kitoblarimizda Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatishni va'da qilgan bo'lsa, Alloh taoloning va'dasi haqiqatan haq va rostdir. U cho'qim amalga oshadi va borliqqa keladi. Alloh taolo pokdir. Uning va'dasi nima degan rostda? Jami hamd sanolar yolg'iz Alloh taologa mansubdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavratga va Injilga ishonadiganlar bor. Isro surasi 107-108-oyatlar. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Al-Imron surasi 199-oyatning bir qismi. San qarshi ittifoq tuzganlarning orasida haqliqini bilib turib, gadankechilikdan Qur'onning ba'zi joylarini inkor qilganlarmi bor. Ya'ni ittifoqdoshlarning ba'zilari san nozil qilingan Qur'onni inkor qildi. Mujohid mundoq deydi: ittifoq tuzganlar, ya'ni Yahudi va Nasaralarning orasida haqliqini bilib turib, gadankechilikdan Qur'onning ba'zi joylarini inkor qilganlarmi bor. Ya'ni sana kelgan haqning ba'zilarini inkor qilganlar bor. Qatada va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlarmi mushunga o'xshash tafsir qilgan. Ey Muhammad, men faqat yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga, Allohga hech narsani sherik keltirmaslikka buyurildim. Ya'ni xuddi mendan ilgirki payg'ambarlar hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga avatilgandek, menmi shunday qilishga avatildim. İnsanlarni Allohga ibodat qilishga da'vat qilaman. Allohning dargohiga qaytaman degan. Ya'ni mening vazifam Alloh taoloning yo'liga chaqirishdir. Mening borar va qaytar joyim Alloh taoloning dargohidir. Shuningdek, ya'ni o'tganki payg'ambarlarga o'z tilida kitob nozil qilganimizdek, Qur'onni arab tilida kishilar orasida chiqarishga hukm qilib nozil qildik. Ya'ni sendan ilgari payg'ambarlarni avatib, ularga osmondan kitoblarni nozil qilganimizdek, sana Qur'onni arab tilida kishilar orasida hukm chiqargan qilib nozil qildik. Qur'on bilan seni sharafga ega qildik. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan batil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchidir. Madhiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir. Isro surasi 109-oyatda sifatlangan. Bu ro'shan va ochiq bayon qilingan kitob Qur'on bilan sendan boshqa payg'ambarlardan ortiq qildik. Sen ilmga ega bo'lib turib, ularning, ya'ni ahli kitobning nafs xohishlariga ergishib ketadigan bo'lsang, sen hech qanday yordam beruvchi va seni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Bu oyat ilm egillarini Muhammad alayhissalomning ilib kelgan yo'lga kirib bo'lgandan keyin ozg'unlarning yo'lga ergishib ketishdan qattiq qo'rqitadi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz sendan ilgari haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularga xotinlar va bolalarni rizq berdik. Har qanday payg'ambar Allohning iznisiz mo'jiz keltirolmaydi. Har bir vaqtning o'ziga munosib hukmi bo'ladi. Allah ahkamlardan xalqini bekor qiladi, xalqini o'z joyida qoldiradi. Lavhul Mahfuz Allohning dargohidadir. Payg'ambarlarning insonlardan bo'lganligi
Ra'id 38-39 oyat to'g'risida. Payg'ambarlarning insonlardan bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundoq deydi: Ey Muhammad, seni insonlarning ichidan payg'ambar qilganimizdek, sendan burungi payg'ambarlarni insonlarning ichidan payg'ambar qilib avatdiq. Ular taom yeydi, bozorlarda mangdi, xotin oladi va bola chaqaloq bo'ladi. Biz ularga ayollarni va bolalarni berdik. Alloh taolo payg'ambarlarning eng ulug'i va oxirgisi bo'lgan Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: Sen o mushriklarga, men sizlarga o'xshash insonman, menga ilohinglar bir ilohdir deb vahiy qilindi degin. Fussilat surasi 42-oyat. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men ba'zida ro'za tutaman, ba'zida tutmayman. Kecha turib namoz o'qiyman ham uxlayman, go'sht yeyman va xotin olaman. Kimki mening sunnatimda yuz o'raydigan, u mening ummatimdan emas. Alloh taolaning iznisiz har qanday payg'ambarning mo'jiz keltirilmaydiganligi to'g'risida. Har qanday payg'ambar Allohning iznisiz mo'jiz keltirilmaydi. Ya'ni har qanday payg'ambar faqat Alloh taolo mo'jiz keltirishga izn bergan chaqda ondan mo'jiz keltira oladi. Alloh taolo izn bermasa, hargiz mo'jiz keltirilmaydi. Mo'jiz keltirish xohlagan narsani qiladigan va iroda qilgan, narsaga hukm qiladigan ulug' va katta Alloh taologa xosdir. Har bir vaqtning o'ziga munosib hukm bo'ladi. Ya'ni hamma narsaning muddati bekitilgan kitob bor va hamma narsa Alloh taoloning dargohida o'lchamlikdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Bilmamsanki, Alloh osmon zimindagi shaylarni bilib turadi. Bu haqiqatan lavhul mahfuzda yozilgan. Bu, ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Fussilat surasi 6-oyatning bir qismi. Qur'ondagi hukmlarning bekor qilinishi yoki o'z beti qoldirilishi to'g'risida. Alloh taolo ahkomlardan xohlaganini bekor qiladi, xohlaganini o'z joyida qoldiradi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga nozil qilgan Qur'on bilan ilgirki kitoblarning hukmlarini hammasini amaldan qoldirdi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Alloh taolo hayot yashash va o'lish, baxtli yoki baxtsiz bo'lish qatorliq hukmlarni o'zgartmaydi. Mansur mundoq deydi: Men Mujahiddan bizning birimizning: Ey Alloh, mening ismim baxtliklar ichida bo'lsa, uni o'z beti qoldirgin. Agar ismim baxtsizlarning ichida bo'lsa, uni o'chirib, ismimni baxtliklarning ichida qilgin deb duo qilganligini anladingmi deb so'radi. Mujahid bu yaxshi duodir dedi. Shuningdek bir yil yoki undan ko'proq vaqtdan o'tgandan keyin men Mujahid bilan uchrashib qilib, undan o'sha duo to'g'riliq yana so'radim. Mujahid: Biz Qur'on haqiqatan muborak kechida, ya'ni Shabi Qadr kechida nozil qildik. Haj surasi 70-oyat degan yerdan 2 oyat o'qib, Alloh taolo Shabi Qadr kechida shu yil ichida berilgan nasiq va keladigan musibatni hukm qiladi. Ondan Alloh taolo xohlagan narsani ilgari surib, xohlagan narsani kechiktirdi. Ammo baxtliklarning va baxtsizlarning hukmi o'zgarmaydi dedi. İbn Jarir A'mashdan Shaqiq ibn Salamaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Va'il bu duoni haqiqatan ko'p qiladi. Ey Alloh, agar bizning baxtsizlarning qatorida yetgan bo'lsang, uni o'chirib bizning baxtliklar qatoriga yozib qo'ygin. Agar bizning baxtliklar qatoriga yozgan bo'lsang, uni o'z beti qoldirsan. Hamma narsalar yozilgan lavhul mahfuz sening dargohingdadir. İbn Jarir Ömer ibn Xattob va Ibn Mas'udning buning o'xshash duo qilganligini rivoyat qiladi. Buning ma'nosi shuni bildirdiki, haqiqatan Alloh taolo taqdirlardan xohlagan narsani amaldan qoldirib, xohlaganini o'z biti qoldirdi. Buningga Imom Ahmad Savbandan rivoyat qilgan, haqiqatan bir odam gunohga botgan sababi bilan rizqdan mahrum qilindi. Uning taqdirini faqat duola qaytara oladi va uning umrini faqat yaxshilikla ziyoda qiladi degan hadis mos keladi.
Bu hadisni Nasai va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslimning hadisida haqiqatan sizlar rahim qilish umrni uzartidi degan so'z rivoyat qilingan. Yana bir hadisda haqiqatan duo bilan taqdir osmon zaminning orasida bir-biriga taqobil turadi deb rivoyat qilingan. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Allah ahkomlaridan xolig'ini bekor qiladi, xolig'ini o'z joyida qoldirdi. Lavhul mahfuz Allohning dargohidadir degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam ma'lum vaqt Alloh taologa itoat qilib, yaxshi amal qiladi. Ondan u Alloh taologa asi bo'lishga qaytib ozg'inlik ichida o'ladi. Shuning bilan Alloh taolo u odamni baxtlilar qatoridan o'chiradi. Ya'ni bir odam Alloh taologa asilik qilib, yomon amal qiladi. Bu odam o'lib ketishdan burun hidoyat tepib Alloh taologa itoat qilgan holda o'ladi. Shuning bilan Alloh taolo bu odamni baxtlilar qatoridan qiladi. Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Alloh hamma narsa qodirdir. Duxon surasi 3-oyatning bir qismi degan oyatning ma'nosiga o'xshaydi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga biz va'da qilgan azobning ba'zisini san ko'rsatsakmi, ya'ni seni hayot vaqtingda nazil qilsaqmi, yoki seni mushriklarga azob kelishdan burun qabzruh qilsaqmi, sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob elishdir. Ularning yerini cho'risdan taraytib berayotganligimiz, ya'ni kuffarlarning zaminini qadam-qadam fatih qilib islom yurtiga qo'shayotganligimizni ular, ya'ni mushriklar ko'rmayotgandi. Allah xohlagancha hukm qiladi. Allohning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Sura Ra'd 40-41-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning mas'uliyatining faqat yetkazish ekanligi, Alloh taolaning hisob olg'uchi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: ularga biz va'da qilgan azobning ba'zisini san ko'rsatsakmi, ya'ni sening hayot vaqtingda nazil qilsaqmi, yoki seni mushriklarga azob kelishdan burun qabzruh qilsaqmi, ya'ni ey Muhammad, biz sening dushmanlaringga va'da qilgan xorliq va qattiq azobning bir qismini dunyoda ko'rsatsakmi, yoki shu azob dushmanlaringga kelishdan burun seni vafot toptirsaqmi, sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Ya'ni biz seni payg'ambarlikni yetkazish uchun payg'ambar qilib avatdik. Sen buyurilgan payg'ambarlikni yetkazding. Bizning mas'uliyatimiz hisob elishdir. Ya'ni ulardan hisob elish va ularni jazolash bizning ishimizdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sen ularga vaz nasihat qilgin. Sen faqat ularga vaz nasihat qilg'uchisan. Sen ularga musallat, ya'ni ularni iymonga majburlovchi emassan. Lekin kimki vaz nasihatdan yuz o'rib Allohni inkor qiladi ekan, Alloh uni qattiq azoblaydi. Ular o'lgandan keyin haqiqatan bizning dargohimizga qaytadi. Ondan ulardan hisob elishga biz mas'ulmiz. Baqara surasi 284-oyatning bir qismi. Ularning yerini cho'risdan taraytib berayotganligimiz, ya'ni kuffarlarning zaminini qadam-qadam fatih qilib islom yurtiga qo'shayotganligimizni ular, ya'ni mushriklar ko'rmayotgandi. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: ular haqiqatan bizning Muhammad alayhissalomga bir zamindan keyin, ya'ni bir zaminni fatih qilib berayotganligimizni ko'rmamdi. Hasan va Zakhok mundaq deydi: mana bu musulmonlarning mushriklarning ustidan g'alaba qilishini ko'rsatadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ey Makka aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. G'oshiya surasi 21-oyatdan 26-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Quraysh kofirlari din ilgari o'tganlarmi, payg'ambarlariga hiyla-mikr ishlatgan edi. Ularning hiyla-mikrni barbod qildigan yoshirin tadbirlarning hammasi Allohning ilkididir. Alloh har bir kishining qilayotgan yaxshi-yomon amallarini bilib turadi. Kofirlar azobni ko'rganda kimning oxiratligi yaxshi bo'lganligini biladi. Sura Ra'd 42-oyat to'g'risida.
Kafirlarning hiyla mekri va mu'minlarning nijotlikqa erishishi to'g'risida. Ular ya'ni Quraysh kafirlaridan ilgari o'tganlarmi payg'ambarlariga hiyla mekr ishlatgan edi. Ya'ni Quraysh kafirlaridan ilgari o'tganlarmi payg'ambarlarga hiyla mekr ishlatib, payg'ambarlarini yurtlaridan chiqarib o'tmoqchi bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo ularga chora qo'llanib, mu'minlarga, taqvodorlarga yaxshi oqibat ato qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular Salihga qarshi suiqasd planladi. Ularning halok bo'lishini tezlatish uchun suiqasd uchun tuyuqsiz jazoladik. Ularning suiqasdining oqibatining qandoq bo'lganligiga qaraganki, ularni va ularning qavmini butunlay halok qildik. Ular zulm qilganliklari uchun ani ularning uylari odamzoddan xoli bo'lib qoldi. Allohning qudratini bildigan qavm uchun buningda cho'ng ibrat bor. Naml surasi 50-51, 52 oyatlar. Allah her bir kişinin kılıvatkan yaxşı yaman emellerini bilip turdu. Yani Allah Teala yoşurun sırlarına hemmesini cezmen bilgücüdür. Her bir kişinin kılgan emelleri karta mukabat ve ceza bergücüdür. Kafirler azabını körgende kimnin ahiretlik yaxşı bolğanlığını bilidu. Halaket yaki yaxşı akıbet kimlerge boludu? O kafirler üçün bolamdı yaki peygamberlerinin ergeçküçüler üçün mü? Herkes undaq emas. Belki yaxşı akıbet dünya ve ahirette peygamberlerinin ergeçküçüleri üçün boludu. Barlıq hamdü sana ve yaxşılık Allah Teala'ya xastır. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, Mekke küffarları sen peygamber emessen deydi. Etkin ki rastlıqımga sizler bilen menin oturamda Allah'ın guvahlığı ve Allah'ın kitabını bildiğanlarla yani ehli kitap ölümalarıyden iman etqanlarının guvahlığı yeterliktir. Sure Ra'd 43. ayet doğrusida. Peygamber aleyhisselamның peygamberligiga kitap, Tevrat ve İncilni bildiğen kişilerinin guvahlığına yeterlik ekanligi doğrusida. Allah Teala mundaq deydi: Ani şu kafirlar seni inkar qilib, sen peygamber emessen deydi. Yani Allah seni peygamber qilib evetmedi deydi. Aytqinki rastlıqımga sizler bilen mening oturamda Allah'ın guvahlığı, yani Allah Teala maňa yeterlikdir. Allah Teala maňa ve sizlerden guvahçıdır. Allah Teala mening peygamberlikni yetkizgenligimge guvahlık berdi. İnkar kılgıcılar sizlerinin buhtan çaplığanlıqlarına guvahlık berdi. Ve Allah'ın kitabını bildiğanlar, yani ehli kitap ulemalarıydan iman etqanlarının guvahlığı yeterlikdir. Mücahid bu ayet Abdullah ibn Salam hakkında düşken dedi. Bu söz delilsizdir. Çünkü bu ayet Mekke'de düşken bulup Abdullah ibn Salam bolsa Peygamber aleyhisselam Medine'ye kelgen deslepke mezgilde iman etqan. Bu to'g'risidagi küçük ilgi söz Avfi ibn Abbas radhiyallahu anhumadan rivayet qilgan so'zdir. İbn Abbas ular Yahudi ve Hristiyanlardır dedi. Qatada Abdullah ibn Salam, Salman ve Tamimdari qatarlıqlar ulardandır dedi. En doğrusu şu ki bu ayetin mənisi umumi bulup ilgiri düşürülgen kitaplarda peygamberlerinin Muhammed aleyhisselam hakkında verilgen hoşbeşaretini ve onun sübetlerini bildiğin ehli kitap ulemalarının hemmini öz içi alıdı. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Bizge bu dünyada ve ahirette tegishlik yaxshilik qilgin. Biz haqiqatan sana tövbe qildik dedi. Allah aytdi: Azabım bilen bendelerimden xalqan kişini azaplayman. Mening rahmetim mahlukatlarının hemmisiga o'rtoqdir. Hammenin rahmetimni küfürden ve günahdan saklanğıçılarga, mallarının zakatini berdigan ve bizning ayetlerimizge iman etdiganlarga tegishlik qilaman. Ular elçiga, ümmi peygamberge, yani Muhammed aleyhisselam'a erişidi. Ular öz elikideki Tevrat ve İncillarda onun sübtinin yazılganlığını gördü. Arap suresi 156-157 ayetler. Abdullah ibn Salam ve onun iman etqan hamrohlariga o'xshash Bani İsrail ulamalarının Qur'onni bilishi mushriklarga Qur'onning to'g'riligini ko'rsatadigan dalil bo'lmamdi. Shuara surasi 197 oyat.
Bani İsrail ulamalaridan o'ziga tushirilgan kitoblardan payg'ambar alayhissalomning sifatlarini bildiganligi haqida xabar berilgan. Buningga o'xshash oyatlar bordir. Marhamatlik Alloh taolaning fazli bilan Ra'd surasining tafsirisi tugdi. Bismillahirrohmanirrohim. Sura İbrahim Mekke'de nazil bo'lgan 52 oyat. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Alif Lam Ra. Bu Qur'an şundaq kitapdır ki, ey Muhammed, onu sana kişilerini Pərverdigarının izni bilan qarangılıqdan, yani küfrdən yoruqluqqa, yani imanğa çıxarışın üçün g'olib, hamma tillarda madiylangan Allah'ın yoluga başlaşışın üçün nazil qıldık. Osmonlardagi və zimindagi hamma narsa Allah'ın mülküdür. Qattiq azobdan kafirlarga vay. Ular bu dünyani ahiretten artık korudu. Kişilerini Allah'ın yolundan, yani İslam dininden tosudu. Allah'ın yoluna egri buluşini tileydi. Ular haqdan yirak bolgan gumrahlıqtıdır. Sura İbrahim 1, 2, 3 ayet doğrusida. Qur'onni ve Qur'onning maqsadini tanıtış ve onunğa qarşılıq qilgan kishiga bo'ldigan azob to'g'risida. Surlarning beshida kelgan o'zib o'qilgan ilibba harflari haqida Baqara surasida to'xtalib o'tgan edik. Bu Qur'on shundoq kitobdirki, ey Muhammad, uni san kishilarni Parvardigoringning izni bilan qarang'uliqdan, ya'ni kufrdan yo'ruqliqqa, ya'ni iymonga chiqarishing uchun g'olib, hamma tillarda madiylangan Allohning yo'liga boshlashing uchun nazil qildik. Ya'ni ey Muhammad, biz sana nazil qilgan bu kitob katta Qur'ondir. Bu Arab milletidan ve Arab milletidan bo'lmagan barliq zimin ahliga avatilgan eng esil payg'ambarga nazil qilingan eng esil kitobdir. Ey Muhammad, haqiqatan biz seni bu kitob bilan kishilarni ular yashayotgan gumrohlik va ozg'unlikdan hidoyat va to'g'ri yo'lga chiqarishing uchun payg'ambar qilib avatdik. Alloh taolo hidoyat qilishni oldin ola o'rinlashtirgan kishini payg'ambarning qo'li orqali hidoyat qilg'uchidir. Allah Taala payg'ambarni avatish orqali to'silmaydigan va mag'lub qilinmaydigan g'olib Alloh taolaning yo'liga boshlaydi. Alloh taolo hamma narsaning ustidan g'olib kelguchidir va barliq ishlarida, so'zlarida, belgilamallarida, amr farmonlarida va to'sqan ishlarida madihlanguchidir. Bergan xabarlarida rostchildir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Alloh mo'minlarning egisidir. Ularni küfrning zulmatidan imonning yo'riqligiga chiqaradi. Kafirlarning egisi shaytondir. Ularni imonning yo'riqligidan gumrohlikning qorong'uligiga chiqaradi. Baqara surasi 257-oyatning bir qismi. Sizlarni küfrning qorong'uligidan imonning nuriga chiqarish uchun Alloh bandasiga ro'shan oyatlarini nazil qildi. Hadid surasi 9-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi hamma narsa Allohning mulkidir. Qattiq azobdan kafirlarga voy. Ya'ni ey Muhammad, kafirlar sana qarshilik qilganligi va seni yolg'onga chiqarganligi uchun ularga qiyomatda dahshatli azob bor. Ondan Alloh taolo haqiqatan ularning dunyo hayotini oxirat hayotidan ustun qo'ydiganligini, dunyo uchun ishlab oxiratni unutadiganligini sifatlab mundaq deydi. Ular bu dünyani ahiretden artık ko'rdi. Kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan to'sidi. Ya'ni ular boshqalarni payg'ambarlarga agishishdan to'sidi. Allohning yo'lining agir bo'lishini tilaydi. Ya'ni ular Alloh taolaning yo'lining agir bugri bo'lishini yaxshi ko'rdi. Halbuki Alloh taolaning yo'li mustahkam, to'g'ri yo'ldir. Onunğa qarshilik qildigan va uni mag'lub qilmoqchi bo'lgan kishilar u yo'lga hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Ularning Alloh taolaning yo'liga agarlik tilishi bilimsizlik va haqdan yiroq bo'lganligi uchundir. Ular mushu yo'lda bo'lganlikdan ulardan yaxshilik umid qilinmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Qandaqlı bir payg'ambarni avatmayli, uni biz o'z qavmiga Allohning shariatini bayon qilish uchun faqat o'z qavmining tili bilan so'zlaydigan qilib avatdik. Alloh xalqan odamni gumroh qiladi, xalqan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni payg'ambarlarning vazifasi faqat tabliq qilish bo'lib, hidoyat qilish ishi Allohning ilkididir. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura İbrahim 4-oyat to'g'risida. Hidoyat va ozg'unlikni ochiq bayon qilib berish uchun payg'ambarlarning
shu millatdan avatilganligi to'g'risida. Mana bu Alloh taolaning insonlarga qilgan mehri shafqati bo'lib, Alloh taolo payg'ambarlarining ko'zlagan maqsadlarini ularga ochiq tushuntirish uchun ularni o'z millatining tili bilan payg'ambar qilib avatgandir. Alloh xohlagan odamni gumroh qiladi, xohlagan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni payg'ambarlarning vazifasi faqat tabliq qilish bo'lib, hidoyat qilish ishi Allohning ilkididir. Ya'ni ularga pokitini ochiq bayon qilib bo'lgandan keyin Alloh xohlagan kishini to'g'ri yo'ldan ozdiradi va xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. Alloh g'olibdir. Ya'ni Alloh taolo xohlagan narsa bo'ladi, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ya'ni ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. Undoq bo'lgan ekan Alloh taolo ozdirishga haqli bo'lgan kishini ozdiradi. Hidoyat qilishga loyiq kishini hidoyat qiladi. Alloh taolaning har bir payg'ambarni o'z qavmining tili bilan insonlar ichida tutgan yo'lidir. Har bir payg'ambar payg'ambarlikni o'zining qavmiga yetkazish uchun xos qilib avatildi. Muhammad alayhissalom bo'lsa butun insonlarga payg'ambar qilib avatildi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Menga mendan burungi payg'ambarlarning hech biriga berilmagan mundoq 5 xislat berildi. Bir oylik Iroqdagi musofidan dushmanimga qo'rqinch silinish bilan yordam berildim. Men uchun zaminning hamma yeri masjid va pok qilindi. Mendan burungi payg'ambarlarning hech biriga g'animatlar halol qilinmagan edi. Lekin menga g'animatlar halol qilindi. Menga qiyomat kuni shafaat qilish imtiyozi berildi. Barliq payg'ambarlar o'z qavmiga xos payg'ambar qilib avatilgan edi. Lekin men barliq insonlarga payg'ambar qilib avatildim. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman." A'rof surasi 158-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Musoni mo'jizalarimiz bilan haqiqatan payg'ambar qilib avatdik. Uningga dedikki, qavmingni qorong'ulikdan, ya'ni kufrdan yo'riqlikqa, ya'ni iymonga chiqargin. Ularga Allohning ne'matlarini eslatgin. Buningda baloga sabr qilg'uchi, ne'matga shukr qilg'uchi har bir banda uchun albatta nurg'un ibratlar bor. Sur İbrahim 5-oyat to'g'risida. Musa alayhissalom va uning qavmining qissasi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey Muhammad, biz seni payg'ambar qilib avatganligimiz va insonlarni qorong'ulikdan yo'riqlikqa chiqarish uchun sen Qur'onni nozil qilganimizdek, Musoni Isroil avlodiga mo'jizalarimiz bilan payg'ambar qilib avatdik. Mujohid o mo'jizalar 9 edi" dedi. Qavmingni qorong'ulikdan, ya'ni kufrdan yo'riqlikqa, ya'ni iymonga chiqargin. Ya'ni ularni turayotgan nadonlik va ozg'unlikning zulmatlaridan hidoyat va iymon nuriga chiqish uchun yaxshilikka chaqirgin. Ularga Allohning ne'matlarini eslatgin. Mujohid, Qatada va boshqalar bu oyat haqida mundoq deydi: Alloh taolaning ularni o'zlarining dushmanlari bo'lgan Fir'avn va uning tavalarining asaratidan, zo'ravonligidan qutuldirishi, ularning o'tuvilishi uchun dengizdan yerib berishi, ularga bulutdan sayvan qilib berishi va taranjibin bilan bodonni tushirib berishidek ne'matlarini va uningdan boshqa ne'matlarini ularga eslatgin. Buningda baloga sabr qiluvchi, ne'matga shukr qiluvchi har bir banda uchun albatta nurg'un ibratlar bor. Ya'ni bizning Isroil avlodini Fir'avnning qo'lidan va ularni chekayotgan xorliq azobidan nijotlikqa erishtirganligimizda Isroil avlodi ichidagi bizning yaqin bandalarimizdan qiyinchilikqa sabr qilg'uchi, bayochilikqa shukr qilg'uchilarning albatta ibrat bor. Qatada bu vaqt mundoq deydi: "Peshiga balo kelgan chaqda sabr qiladigan, ne'mat berilganda shukr qiladigan banda nima degan yaxshi banda ha?" Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Haqiqatan mu'minning ishining hammasi ajablanarlikdir. Alloh taolo mu'minga har qanday bir narsani hukm qilsa, u hukm uning uchun yaxshidir. Agar mu'minga biror qattiqchilik yetsa, u sabr qiladi. Uning sabr qilganligi uning uchun yaxshidir. Agar mu'minga yaxshilik yetsa, u shukr qiladi. Uning shukr qilganligi uning uchun yaxshidir." Bismillahirrohmanirrohim.
Musa o'z vaqtida o'z qavmiga Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. Allah o'z vaqtida sizlarni Fir'avn qavmidan qutqizdi. Ular sizlarni qattiq qiynaydi. O'g'illaringlarni bo'g'izlaydi. Xotin kishilaringlarni xizmat qildirishga qoldiratdi. Buningda Parvardigoringlar tarafidan sizlarga cho'ng sinaq bor edi, dedi. O'z vaqtida Parvardigoringlar ne'matimga shukr qilsanglar, uni texim ziyoda qilaman. Agar kufrani ne'mat qilsanglar, mening azobim albatta bekmi qattiq bo'ladi, deb jakarladi. Musa o'z qavmiga, agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kafir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilcha ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madihiylashga loyiqdir, dedi. Sura İbrahim 6, 7, 8 oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Musa alayhissalomning o'z qavmiga Alloh taolaning ne'matlarini eslatganligidan xabar berdi. Allah Taala ularni Fir'avndan va ular chekayotgan qattiq azobdan qutqizdi. Chunki Fir'avn va uning tavalari ularning o'g'illarini bo'g'izlab, xotin qizlarini xizmatga silish uchun qoldiratdi. Allah Taala ularni mana mushundoq balo qazodan qutuldirdi. Bu ular uchun katta ne'matdir. Shuning uchun Musa alayhissalom buningda Parvardigoringlar tarafidan sizlarga cho'ng sinoq bor edi, dedi. Ya'ni yuqorqi ishlarda sizlar shukr aytishga ojiz keladigan Allah Taala tarafidan bo'lgan katta ne'matlar bor. Bu oyatning ma'nosi haqida mundaq ko'z qarashmi bor. Sizlarga Fir'avnning tavalari qilgan ashu azoblarda katta sinoq bor. Bu xuddi Allah Taolaning A'rof surasidagi ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadoq degan oyatiga o'xshaydi. A'rof surasi 168-oyatning bir qismi. O'z vaqtida Parvardigoringlar ne'matimga shukr qilsanglar, uni texim ziyoda qilaman. Agar kufrani ne'mat qilsanglar, mening azobim albatta bekmi qattiq bo'ladi, deb jakarladi. Ya'ni Allah Taala sizlarga o'zining va'dasini jakarladi va bildirdi. Bu oyatning mundaq ma'no berishi ehtimolimi bor. O'z vaqtida sizlarning Parvardigoringlar o'z izzatiga, ulug'liqi va kattaligi bilan qasam qildi. Ne'matimga shukr qilsanglar, uni texim ziyoda qilaman. Ya'ni mening sizlarga bergan ne'matimga shukr qilsanglar, sizlarga ne'matimni texim ziyoda qilib beraman. Agar kufrani ne'mat qilsanglar, ya'ni ne'matlarimga tuzkorlik qilsanglar, uni yo'shirsanglar va uningdan tansanglar, mening azobim albatta bekmi qattiq bo'ladi. Bu azob ularning Alloh taolaning ne'matlariga tuzkorlik qilganligi uchun ne'matni ulardan tortib olishidir. Hadisda mundaq kelgan: haqiqatan banda bu gunohga petib ketganligi sababi bilan rizqdan mahrum qilindi. Musa o'z qavmiga, agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kafir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilcha ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madihiylashga loyiqdir, dedi. Ya'ni Alloh taolo bandalarining shukr etishidan behojatdir. Kishilar Alloh taologa kafir bo'lgan taqdirdami, Alloh taolo yanala maqtashga va madihiylashga loyiqdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: agar kafir bo'lsanglar, Alloh sizlardan behojatdir. Zumar surasi 7-oyatning bir qismi. Payg'ambarni inkor qildi, iymondan yuz o'rdi. Alloh ularning iymoniga muhtoj emasdir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madhiyliga loyiqdir. Tag'abun surasi 6-oyatning bir qismi. İmam Muslim Abu Zar radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundaq deydi: ey bandalarim, agar sizlardan ilgari o'tganlaringlar va keyin keldiganlaringlar, insonlaringlar va jinlaringlarning hammasining dili eng taqvodir bir odamning dilidek bo'lib ketgan taqdirdimi, mening mulkimdan hech narsani ziyoda qila olmaydi. Ey bandalarim, agar sizlardan ilgari o'tganlaringlar va keyin keldiganlaringlar, insonlaringlar va jinlaringlarning hammasining dili eng past bir odamning dilidek bo'lib ketgan taqdirdami, mening mulkimdan hech narsani kamaytirolmaydi. Ey bandalarim, agar sizlarning ilgari o'tganlaringlar va keyin keldiganlaringlar, insonlaringlar va jinlaringlar bir tuzlanlikda turib mendan tilasa, ularning har biriga tiligini bersammi, xuddi dengizga silingan bir tal yengni suvdan ilib chiqilganda dengizning suyidan hech nimani kamaytirmagandek, mening mulkimdan hech narsa kamayib qolmaydi. Allah Taala paktur, yuksaktur, hamma narsadan behojatdir va madhiylarga loyiqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlardan ilgari o'tgan Nuh,
Ad va Samud qavmlarining va ulardan keyin kelgan sonini faqat Alloh biladigan ummatlarning xabari sizlarga yetmadimi? Ularga payg'ambarlari mo'jizalar bilan keldi. Ular qo'llari bilan payg'ambarlarning ig'zlariga ishorat qilib, ya'ni ularning sukut qilishini ko'rsatib, biz sizlarning payg'ambarlikinglarni haqiqatan inkor qilamiz. Biz sizlar da'vat qilayotgan ishqa haqiqatan zo'r gumondimiz dedi. Sura İbrahim 9-oyat to'g'risida. Ummatlarning o'z payg'ambarlarini yolg'onga chiqarishi va ular o'ttirisidagi ishlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bizga Nuh, Ad, Samud va ulardan boshqa sonini faqat Alloh taoloning o'zi bilalaydigan payg'ambarlarini yolg'on deguchi ummatlardan boshqa bo'lgan qavmlarning xabarlarini qissa qilib berdi. Ularga payg'ambarlari mo'jizalar bilan keldi. Ya'ni ular ochiq pakit va keskin dalillar bilan keldi. Faqat Alloh biladigan Ibn Ishoq Abdullohning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Nasabshunoslar ularning haqiqiy nasabini aniq bilmaydi. Urva ibn Zubayr mundoq dedi: Hech bir kishining Ma'di ibn Adnandan burun o'tganlarning nasabini aniq bildiganligini bilmaymiz. Ular qo'llari bilan payg'ambarlarning ig'zlariga ishorat qilib, ya'ni ularning sukut qilishini ko'rsatib, bu oyatni ba'zi tafsirshunoslar mundoq tafsir qildi. Payg'ambarlar ularni ulug' va katta Alloh taolaning diniga chaqirganda, ular qo'llari bilan ig'zlariga ishorat qilib, payg'ambarlarni da'vat qilishdan to'xtashni ko'rsatdi. Ba'zilari mundoq dedi: Ular payg'ambarlarni yolg'onga chiqarib, o'zlarining qo'llarini ig'zlariga tiqdi. Ba'zilari mundoq dedi: Balki bu ularning payg'ambarlariga javob bermay jim turaverishidan bishoratdir. Yana ba'zilari mundoq dedi: Ular payg'ambarlarga ochiqqa kelganlikdan qo'llarini tishladi. Mujahid, Muhammad ibn Ka'b va Qatada qatorliqlar mundoq deydi: Haqiqatan ular payg'ambarlarini yolg'onga chiqardi va ularning so'zlarini ig'zlari orqali rad qildi. Men, ya'ni Ibn Kasir va Mujahid bu oyatning tafsirini tuvandagi oyatning to'liqlanmasi bilan kuchaytgan deb qarayman. Biz sizlarning payg'ambarlikinglarni haqiqatan inkor qilamiz. Biz sizlar da'vat qilayotgan ishlarga haqiqatan zo'r gumondimiz dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilib mundoq deydi: Ular Alloh taolaning so'zlarini anglaganda hayron qilib qo'llarini ig'zlariga tiqqan holatda qaytishdi va biz sizlarning payg'ambarlikinglarni haqiqatan inkor qilamiz. Biz sizlar da'vat qilayotgan ishga haqiqatan zo'r gumondimiz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlari osmonlarni va zaminni yaratquchi Allohning birligida shak bormi? Alloh gunohlaringlarni mag'firat qilish uchun sizlarni iymonga da'vat qiladi. Sizlarni jazolashni ma'lum muddatgacha, ya'ni ajlinglar yetguncha ta'xir qiladi dedi. Ular sizlar faqat bizga o'xshashlar inson, ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan butlarga ibodat qilishimizdan to'smoqchi bo'lsizlar. Rostliqinglar uchun bizga aniq pakit ko'rsatinglar dedi. Payg'ambarlari ularga biz faqat sizlarga o'xshash insonmiz, lekin Alloh bandalaridan xohlagan kishilarga payg'ambarlikni marhamat qiladi. Allohning iznisiz sizlarga hech qanday pakit ko'rsatilmaymiz. Mu'minlar hamma ishda yolg'iz bir Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishlarini Allohga topshirsin. Alloh bizni Allohni taniydigan yo'llarimizga yetaklagan tursa, nemishqa Allohga tavakkul qilmayli? Bizga yetkazgan arziyatlaringlarga albatta sabr qilamiz. Tavakkul qilguvchilar faqat Allohga tavakkul qilsin dedi. Sura İbrahim 10, 11, 12 oyat to'g'risida. Payg'ambarlar bilan kofirlar o'tirisidagi munozara to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kofirlar bilan payg'ambarlar orasida bo'lingan munozaradan xabar berdi. Bu munozara shuningdan iboratki, payg'ambarlar hech shirki yo'q, yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirganda, kofirlar buningga gumonlanganligi uchun payg'ambarlar ularga mundoq dedi: Osmonlarni va zaminni yaratquchi Allohning birligida shak bormi? Ya'ni Alloh taolaning haq ilohligi va uningga ibodat qilishning vojib ekanligida shak bormi? Vaholanki Alloh taolo mavjudotning hammasini yaratquchidir. Ibodat qilinishga faqat hech shirk yo'q Alloh taolo loyiqdir. Haqiqatan insonlarning ko'pinchisi Alloh taolaning yaratquchi ekanligini iqror qiladi.
Lekin ular o'zlariga manfaat berdi yoki Alloh taologa o'zlarini texim yaqin qildi deb gumon qilgan vositalarini Alloh taologa qo'shib, Alloh taolodan boshqasiga ibodat qildi. Ularning payg'ambari ularga mundoq deydi: Allah gunohinglarni mag'firat qilish uchun sizlarni iymonga da'vat qiladi. Ya'ni gunohinglarni oxiratda mag'firat qilish uchun sizlarni jazolashni ma'lum muddatgacha, ya'ni ajlinglar yetguncha ta'xir qiladi. Ya'ni dunyoda ta'xir qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: sizlar Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ondan uningga tavba qilinglar. Allah sizlarni muayyan muddatgacha, ya'ni umringlar oxirlashib, ajlinglar yetguncha hayoti dunyodan obdan bahramon qiladi. Yaxshi ish qilguvchiga qilgan yaxshilikning savobini beradi. Hud surasi 3-oyatning bir qismi. Payg'ambarlar insonlarning ishidan tanlanganligi uchun kofirlarning ularni e'tirof qilmaganligi to'g'risida. Kofirlar o'zlarining dastlabki munozirasida mag'lub bo'lgandan keyin payg'ambarlarning payg'ambarligi haqida munozirlashib mundoq deydi: sizlar faqat bizga o'xshashlar inson. Ya'ni biz sizlardan hech bir mo'jiza ko'rmay turib, qandoqmi sizlarning so'zinglar bilanla sizlarga ishin agishimiz. Rastliqinglar uchun bizga aniq paket ko'rsatinglar. Ya'ni biz sizlarning odatdan tashqari mo'jiza keltirishinglarni talab qilamiz. Payg'ambarlar ularga biz faqat sizlarga o'xshash insonmiz. Ya'ni biz haqiqatan sizlarga o'xshash insondurmiz. Lekin Alloh bandalaridan xohlagan kishilarga payg'ambarlikni marhamat qiladi. Ya'ni elchilik payg'ambarlik bilan marhamat qiladi. Allohning iznisiz sizlarga hech qanday paket ko'rsatilmaymiz. Biz sizlar so'ragan narsani Alloh taoladan so'ragandan keyin Alloh taolo bizning so'ragan narsalarimizga ruxsat qilgandilar ko'rsatalaymiz. Mu'minlar hamma ishda yolg'iz bir Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishlarini Allohga topshirsin. Ondan payg'ambarlar mundoq dedi: Alloh bizni Allohni taniydigan, yo'llarimizga yetaklagan tursa, nimishqa Allohga tavakkul qilmayli? Ya'ni Alloh taolo bizni yo'llarning eng ochiq va eng ro'shiniga boshlagan tursa, biz yana nima uchun Allohga tavakkul qilmaymiz? Bizga yetkazgan arziyatlaringlarga albatta sabr qilamiz. Ya'ni yomon so'z va nachar qiliqlar bilan bizga yetkazgan arziyatlaringlarga sabr qilamiz. Tavakkul qilguvchilar faqat Allohga tavakkul qilsin dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Kofirlar payg'ambarlariga sizlarni zaminimizdan cho'qim haydab chiqaramiz yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak dedi. Ularga Parvardigori mundoq vahiy qildi: zolimlarni cho'qim halok qilamiz. Ularni halok qilgandan keyin zaminda cho'qim sizlarni turg'izamiz. Bu ya'ni g'alba mening oldimda turishdan, ya'ni so'roqqa tortilishdan va azobimdan qo'rqqanlar uchundir. Payg'ambarlar Allohdan madad tiladi. Har bir uchiga chiqqan tarsa, shafqatsiz, ya'ni Allohga itoat qilishga gandankashlik qilib, haqiqatdan bosh tortquchi halok bo'ldi. Uning oldida jahannam turdi. Jahannamda u yiring aralash suv bilan sug'uriladi. Uning ochiqligidan uni yutumlab ichib, taslikda yutadi. O'lim uni qo'rshib oladi, lekin u hargiz o'lmaydi. Shundan keyin texim qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura İbrahim 13, 14, 15, 16, 17-oyat to'g'risida. Ummatlarning o'z payg'ambarlariga tahdid solganligi va Alloh taolaning shu payg'ambarga xush bishorat berganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kofir ummatlarning o'zlariga kelgan payg'ambarlariga ularni yurtlaridan chiqarib o'tish va yiroqqa palib o'tish bilan tahdid solganligidan xabar berdi. Xuddi Shuayb alayhissalomning qavmi uningga va uning agashkuchilariga: "Ey Shuayb, seni cho'qim agashkuchilaring, ya'ni san iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqaramiz yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak." A'rof surasi 88-oyatning bir qismi. Va Lut alayhissalomning qavmi Lut alayhissalomga: "Lutning tavallarini shahringlardan haydab chiqaringlar, ular pok kishilardir." Naml surasi 56-oyatning bir qismi. Deganidek, Alloh taolo Quraysh mushriklarining bu vaqtda degan so'zidan xabar berib mundoq deydi: Ular seni Madina zamindan chiqartish uchun u yerda seni xotirjam turg'izmaslikka tasliq qildi. Shundoq bo'lganda sen chiqib ketgandan keyin ular ozg'in vaqt tura oladi. Ya'ni ozg'in vaqtdan keyin halok bo'ladi. Isro surasi 76-oyat. Ey Muhammad, o'z vaqtida kofirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ltirish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi.
Ular mekir işiltidi. Allah ularning mekrlarini barbod qiladi. Allohning tadbiri ularning mekirdan önümlükdür. Anfal surasi 30-oyat. Payg'ambarni g'olib qilish va uning yordam berish Alloh taolaning tutgan yo'lidir. Payg'ambar alayhissalomning Makkadan chiqarilganligi sababi bilan Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga yordam beruvchilarni, qo'llovchilarni va Alloh taolo yo'lida urush qilgan qo'shinlarni qilib berdi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni tadrijiy holda tarbiyalab, taraqqiy qildirib, hatto payg'ambar alayhissalomni chiqarib o'tgan Makkani uningga fath qilib berib, uningga ega qildi. Shundaqla payg'ambar alayhissalomning Makka aholisidan va boshqa zamin ahlidan bo'lgan dushmanlarini xor qildi. Kishilar Alloh taolaning diniga to'p-to'p bo'lib kirdi. Alloh taolaning tavhid kalimasi va dini nihoyat qisqa vaqt ichida kun chiqishdan toki kun petishgacha bo'lgan zamonlarda boshqa dinlar ustida g'alaba qildi. Ularga Parvardigori mundaq vahiy qildi: Zolimlarni cho'qim halok qilamiz. Ularni halok qilgandan keyin zaminda cho'qim sizlarni turg'izamiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Bizning payg'ambar bandalarimiz haqidagi so'zlarimiz oldin ola aytilgan. Ular cho'qim nusrat topquchilardir. Bizning qo'shinimiz cho'qim g'alaba qilguvchilardir. Saffat surasi 171, 172, 173-oyatlar. Alloh Lavhul Mahfuzga va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qiladi. Men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Mujadala surasi 21-oyat. Biz Lavhul Mahfuzda azalda yozgandan keyin Davudga nozil qilingan Zaburda zaminga, ya'ni jannat zaminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik. Anbiya surasi 105-oyat. Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Allah onunğa bəndlərindən özü xalığan kişilərini varis qılıdı. Yaxşı aqibat taqvodorlarga mansubdur dedi. A'raf surasi 128-oyat. Bo'zaq qilingan qavmni, ya'ni Bani İsrailni biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma tarafga varis qildik. İsrail avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Fir'avn va uning qavmining salg'anlari, ya'ni imoratlarini va yasag'anlari, ya'ni bog'liq va ekinzorliklarini vayron qildik. A'raf surasi 137-oyat. Bu ya'ni g'alba mening oldimda turishdan, ya'ni so'roqqa tortilishdan va azobimdan qo'rqqanlar uchundir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Kimki kufrda, gunohda chekidan oshadigan, dunyo tirikchiligini oxiratdan ortiq ko'radigan, uning joyi haqiqatan jahannam bo'ladi. Parvardigoringning oldida so'roqqa tortilishdan qo'rqadigan, o'zining nafs xohishiga berilishdan, ya'ni harom qilingan narsalardan cheklagan odamga kelsak, haqiqatan uning joyi jannat bo'ladi. Sura Naziat surasi 37-oyatdan 41-oyatgacha. Parvardigoringning oldida turib hisob berishdan qo'rqqan odamga 2 jannat bor. Rahmon surasi 46-oyat. Payg'ambarlar Allohdan madad tiladi. Ibn Abbos, Mujohid va Qatada qatorliqlar bu oyat haqida mundaq deydi: Payg'ambarlar Parvardigordan o'z qavmiga qarshi madad tiladi. Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslam mundaq deydi: Ummatlar o'zlarining ishlarining tezroq bir taraf bo'lishini tiladi. Kafirlar bu vaqt mundaq dedi: Agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'ldigan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirg'in yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in. Anfal surasi 32-oyat. Bu oyatdan payg'ambarlarning madad tiligini va ummatlarning o'zlarining ishlarining tezroq bir taraf bo'lishini tilaganimi ko'zda tutiladi. Chunki Badr urushi bo'lgan kuni kafirlar o'zlarining zinaga madad tiladi. Payg'ambar alayhissalomga madad tiladi. Allah Taala mushriklarga mundaq dedi: Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning zinanglarga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Anfal surasi 19-oyatning bir qismi. Har bir uchiga chiqqan tarsa shafqatsiz, ya'ni Allohga itoat qilishga gadankashlik qilib, haqiqatan bosh tortquchi halok bo'ldi. Ya'ni takabburlik qilg'uchi, haqqa bo'y egishdan bosh tortquchilar halok bo'ldi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Allah Taala 2 farishtaga xitob qilib, haqqa qarshilik
qarshi yaxshilikdan to'squchi, haddidan oshquchi, dinga shak keltirguchi, Allohga boshqa ma'budni sherik qilguchi har bir kofirni do'zaxga tashlanglar, uni qattiq azobga tashlanglar deydi. Qaf surasi 24, 25, 26-oyatgacha. Hadisda mundaq keldi. Qiyomat kuni jahannam keltiriladi. Ondan jahannam mahluqotlarni chaqirib, "Men haqiqatan har bir takabbur va haqqa bo'y egmaydigan kishiga vakil qilindim" deydi. Ya'ni yuqoridagi oyatning ma'nosi payg'ambarlar o'zlarining qudratli va g'olib Parvardigoriga yo'lurib duo qilib madad tilagan. Chaqda tarsa, takabbur va haqiqatga bo'y egmaydigan kishilarning hammasi ziyon tortadi. Uning oldida jahannam turadi. Bu oyat xuddi tuvandagi oyatda deyilgandek, ularning oldida ya'ni bordigan yo'llarida har qanday saq kiyimini egisidan zo'rlik bilan tortib olgan bir podshoh bor edi. Kahf surasi 79-oyatning bir qismi. Ya'ni jahannam har bir takabbur, haqiqatga bo'y egmaydigan kishini qiyomat kuni o'zida mangu qoldirish uchun kuzatib turadi. U qiyomat kunigacha atigan va oqshomda jahannamga to'g'rilanib turadi. Jahannamda u yerin aralash suv bilan sug'uriladi. Ya'ni do'zaxda uning uchun yuqori haroratli qaynoq suv va qon yerangdan boshqa ichimlik bo'lmaydi. Demak, qaynoq suv intayin yuqori haroratlidir. Qon yerang intayin sovuq va sesiqdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Qaynoq suv bilan sug'urilib, qiziqligidan uchaylar par qilinadiganlar bilan o'xshashmi? Muhammad surasi 15-oyatning bir qismi. Ular tashnalikdan suv talab qilsa, ularga madan eritmasiga o'xshash yuzlarini ko'ydirib o'tadigan nihoyat qiziq suv beriladi. Bu nimaga yomon sharob, jahannam nimaga yomon joy. Kahf surasi 29-oyatning bir qismi. Uning ochiqligidan uni yutumlab ichib taslikda yutadi. Ya'ni uning ta'mining, rangining, purqining va qiziqligining yoki sovuqligining yomonligidan uni intayin taslikda va zo'rliq ishida azob farishtasi uni temir to'qmoq bilan urmoqcha eg'ziga olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular temir to'qmoqlar bilan uriladi. Haj surasi 21-oyat. O'lim uni qo'rishib oladi. Ya'ni uning butkul badani, put qo'llari va boshqa barliq a'zolari azoblandi. Amr ibn Maymun ibn Mahran bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: So'ngak, nerva va tomirning hammasi azoblandi. Zakhok ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kunida Alloh taolaning jahannam o'tida azoblaydigan azoblarining turlari nihoyat ko'p bo'lib, agar u yerda o'lish bo'lsa edi, u azoblardan faqat bir tur odamni o'ltirishga yetib oshadi. Lekin u yerda o'lish bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo mundaq dedi: Ularning o'lib aram tepib qolmaslik uchun jonlari ilinmaydi. Ulardan azobmo yengiltilmaydi. Fatir surasi 36-oyatning bir qismi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyat haqida mundaq deydi: Agar o'lish bo'lsa edi, bu azobning turlari faqat birila takabbur kofirlarga kelsa, ular o'z azobda o'lib qoladi. Ular davomlashib turadigan qattiq azobda mangu qoldirilish uchun o'ldirilmaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: O'lim uni qo'rishib oladi, lekin u hargiz o'lmaydi. Shundan keyin texim qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni uningga bu azobdan keyin texim qattiq yana bir azob bor. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Shubhisizki, u jahannamning qahridan o'sadigan daraxtdir. Uning mevasi go'yo shaytonlarning boshlariga o'xshaydi. Ular shubhisiz shu mevalarni yeydi. Uning bilan qo'rsaqlarini to'yg'izadi. Ondan ular uning ustiga yiring bilan qaynoq suvning aralashtirmasini ichadi. Ondan ularning qaytadigan joyi cho'qim do'zax bo'ladi. Saffat surasi 64-oyatdan 68-oyatgacha. Alloh taolo bu oyatlarda do'zaxiylarning birdam zaqqum darxidan yeb, birdam yuqori haroratli qaynoq suv ichib, yana birda do'zaxga tashlanib azoblanadiganligidan xabar berdi. Alloh taologa sig'inib bu azoblardan panoh tilaymiz. Amin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bu gunohkorlar inkor qiladigan jahannamdir. Ular do'zax bilan qaynoq suv orasida berib kelib turadi. Ya'ni gohida o't bilan, gohida qaynoq suv bilan azoblandi. Rahmon surasi 43-44-oyat. Baxtsizlar, ya'ni namamali so'l tarafidan berilganlar do'zaxiylardir. Baxtsizlar qanday odamlar?
Ular badanning to'shiklariga kirib ketadigan ateşlik shamolning, ziyoda haroratli qaynoq suvning va qor tutundan bo'lgan salqinnimi emas, ko'rkammi emas, soyning ichida bo'ladi. Voqea surasi 41-oyatdan 44-oyatgacha. Kimki yaxshi ish qiladi ekan, foydasi o'zigadir va yomon ish qildi ekan, zararimi o'zigadir. Parvardigoring bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Fussilat surasi 46-oyat. Shubsizki, u jahannamning qahrida o'sadigan daraxtdir. Uning mevasi go'yo shaytonning boshlariga o'xshaydi. Ular shubsiz shu mevalardan yeydi. Uning bilan qo'rsoqlarini to'yg'izadi. Ondan ular haqiqatan gunohkorning Ondan ular uning ustiga yering bilan qaynoq suvning aralashtirmasini ichadi. Saffat surasi 64-oyatdan 67-oyatgacha. Zaqqum darxi haqiqatan gunohkorlarning tamuqidir. U eritilgan mistek qiziqdir. U qo'rsoqlarda qaynoq suvda qaynaydi. Do'zaxqa muvakkal farishtalarga uni tutib so'rab do'zaxning o'ttirisiga ilib beringlar, ondan uning beshi qaynoq suv quyib azoblanglar deyildi. Uningga xarlash va masxir qilish yusidan bu azobni tetig'in, sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Bu azob haqiqatan hayot vaqtinglarda sizlar cheklangan narsadir deyildi. Duxon surasi 43-oyatdan 50-oyatgacha. Bu haqda kofirlarning oxiratda bo'ladigan joyi haqiqatan eng yomon joydir. U jahannamdir. U jahannamga kirdi. U nima degan yomon joy? Bu ko'ydirgichi qiziq suvdir, qon yerangdir. Ular buni tetsin. Ya'ni ularga mushxildagi boshqa turli azoblar bor. Sad surasi 55-oyatdan 58-oyatgacha. Allah Taalaning buningdan boshqa yana ularga yurgizadigan soni, turi va shaklini Allah Taaladan boshqasi bilmaydigan, orqa davomlashib turadigan azoblarni bayon qilgan oyatlar bor. Parvardigoring bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Fussilat surasi 46-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari bo'ronliq kunda shamol uchirib ketgan bir dova kulga o'xshaydi. Kofirlar bu dunyoda qilgan yaxshi amallar uchun azroqmi savobga erisha olmaydi. Bu cho'nqur ezishdir, ya'ni cho'ng ziyondir. Sura Ibrohim 18-oyat to'g'risida. Kofirlarning amallarining misoli to'g'risida. Bu Allah Taalaga boshqasini qetib ibodat qilgan, Allah Taalaning payg'ambarlarini yolg'onga chiqargan, asossiz va to'g'ri bo'lmagan amallarni qilgan. Lekin u amallarining natijasida eng muhtoj bo'lganda ularning savobi yo'q bo'lib ketgan kofirlar uchun bayon qilingan misoldir. Parvardigorni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari bo'ronliq kunda shamol uchirib ketgan bir dova kulga o'xshaydi. Kofirlar bu dunyoda qilgan yaxshi amallari uchun ozroqmi savobga erisha olmaydi. Ya'ni bu qiyomat kuni Alloh taoladan amallarining savobini talab qilgan chog'dagi misoldir. Chunki ular amallarimiz bilan ajrga erishamiz deb o'ylaydi. Lekin ular hech narsaga erisha olmaydi. Amallarining qattiq bo'ronda to'zib ketadigan kulgiga o'xshab qolganligini, dunyoda qilgan amallarining hech bir foyda bermaganligini ko'rdi. Agar ular mushu qattiq bo'ron chopqin chiqqan kunlarda kulni uchirib etmay, saqlab qilishga qodir bo'la olgan bo'lsa edi, ular o'z amallarini saqlab qolar edi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Biz ularning qilgan yaxshi amallarini bir taraf qilib, uni uchib yurgan to'zanda qilib o'tamiz. Ya'ni ular iymonsiz bo'lganlikdan qilgan yaxshi amallarini yo'q chiqaramiz. Furqon surasi 23-oyat. Ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadiqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib, uni nobud qilib etgan sovuq shamolga o'xshaydi. Egillarining gunohi tufayli dini nobud qilingan bu ziroatga o'xshash Allah ularning yaxshi amallarini barbod qiladi. Al-Imron surasi 117-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, pul melini kishilarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan, Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kishining qilgan amalini bekor qilib etganiga o'xshash bergan sadiqanglarni minnat qilish va arziyat yetkazish bilan bekor qilib etmanglar. Bundaq pul melini boshqalarga ko'rsatish uchun sarf qiladigan odam xuddi ustiga to'pichan qo'nib qolgan, qattiq yomg'irdan keyin yuyilib burunqidek bo'lib qolgan siliq toshga o'xshaydi. Ular qilgan amallari uchun oxiratda hech qanday savobga ega bo'la olmaydi.
Allah kafir qavmni hidoyat qilmaydi. Baqara surasi 264-oyat. Bu cho'nqur ezishdir, ya'ni cho'ng ziyondir. Ya'ni ularning tirishchanligi va amali asossiz va to'g'ri emas edi. Shunga natijada ular o'zlari savobga eng muhtoj bo'lganda savobini yo'qotib qo'ydi. Bu cho'nqur ezishdir, ya'ni cho'ng ziyondir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarni va zaminni Allohning haq asosda yaratganligini, ya'ni bekor yaratmaganligini ko'rmadingmi? Agar Alloh xolisa, ey insonlar, sizlarni yo'q qilib o'tib, o'rninglarga sizlardan yaxshi, yangi odamlarni yaratadi. Bu Allohga qiyin emasdir. Sura Ibrohim 19-20-oyat to'g'risida. O'lgandan keyin tirilishning pakitlari to'g'risida. Allah Taala bu oyatda qiyomat kunida o'liklarni qayta tirildirishga qudratining borligini xabar qiladi. Chunki Allah Taala osmonlarni va zaminni yaratdi. Ularni yaratish insonlarni yaratishdan qiyindir. Shundoq keng, egiz va katta osmonni va uningdagi harakatlanadigan yoki harakatlanmaydigan yulduzlarni, sayyoralarni va buningdan boshqa aqlni lol qiladigan ajoyiblarni yaratgan, zamindagi munbat va qurg'oq yerlarni, bo'ston va cho'llarni yaratgan. O zaminni yumshoq selinchidek qilgan. O zaminda ko'llarni, tog'larni, quruqliqlar bilan giralashgan dengiz okeanlarni, turlari, shakllari, ranglari, hajmlari va yetkazilgan manfaatlari o'xshash bo'lmagan uchar qush, hayvonot, dal-daraxt, gul-giyoh va ziroatlarni yaratgan Alloh qiyomat kunida o'liklarni qayta tirildirishga qodir emasmi? Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ular, ya'ni o'lgandan keyin tirilishni inkor qilguvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Allah o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Durust, u haqiqatan har narsaga qodirdir. Ahqof surasi 33-oyat. İnson bilmamdiki, biz haqiqatan uni abi ma'nidan yaratdik. Endi u Parvardigoriga oshkora husumatchi bo'lib qoldi. U bizga insonning qayta tirilishini yiroq sanab, chirgan suyaklarini misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan suyaklarni kim tirildira oladi dedi. Aytganki, uni eng dastlabki yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Allah sizlar uchun yeshil daraxtdan o't paydo qildi. Sizlar uning bilan o't yoqisizlar. Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularni o'qishini yaratishga qodir emasmi? U buningga qodir. Allah mahir yaratquchidir, hammani bilguchidir. Allah biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Allah pokturki, har bir narsaning egilik huquqi uning qo'lidadir. O'lgandan keyin uning dargohiga qaytarilasizlar. Yasin surasi 77-oyatdan 83-oyatgacha. Ey insonlar, sizlar Allohga muhtojsizlar. Allah hammadan behojatdir, madihiga loyiqdir. Agar Allah xolisa, sizlarni halok qilib, o'rninglarga yangi bir xalqni paydo qiladi. Bu Allohga qiyin emas. Fatir surasi 15, 16, 17-oyatlar. Agar sizlar Allohning taatidan yuz o'rsanglar, Allah sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtiradi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Muhammad surasi 38-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, sizlardan kimki murtad bo'ladi ekan, Allah uning o'rniga ularni do'st tutadigan, ularmo Allohni do'st tutadigan, mu'minlarga kuyinadigan, kofirlarga shafqatsiz, Allohning yo'lida jihad qiladigan va malomat qiluvchining malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni keltirdi. Maida surasi 54-oyatning bir qismi. Ey insonlar, agar Allah xolisa, sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltiradi. Allah buningga qodirdir. Nisa surasi 133-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni xaloyiqlarning hammasi qiyomat kuni qabrlaridan chiqib Allohga muloqot bo'ladi. Ajizlari, ya'ni agashkuchilari, mutakabbirlariga, ya'ni agash turgichilariga, shubhisizki biz sizlarning agashkuchinglar edik. Sizlar bizga bo'layotgan Allohning azobidan azobni dafi qilamsizlar deydi. Dafi qilamsizlar deydi. Ular Allah bizni hidoyat qilgan bo'lsa edi, biz albatta sizlarni hidoyat qilardik. Biz mayli noli faryod qilayli, mayli sabr qilayli, baribir o'xshash. Bizga hech qanday qochadigan joy yo'q deydi.
Sura İbrahim 21. ayet to'g'risida. Dozaq ahlidan agashkuchilar bilan agash turgichilarning munozirasi to'g'risida. Allohga muloqot bo'ludi. İnsanlarning yaxshisi va yomonning hammasi qudratli Alloh taologa hisob berish uchun hech qanday dalda yo'q tub-tuz maydonga jam bo'ladi. Acizlari, ya'ni agashkuchilari, mutakabbirlariga, ya'ni agashturgichilariga shubsizki biz sizlarning agashkuchinglar edik. Sizlar bizga bo'layotgan Allohning azobidan ozroq deb qilamsizlar deydi. Ya'ni sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishdan va payg'ambarlariga agashishdan bosh tortgan agashkuchilar o'zlarining yetakchilari, xo'jayinlari, cho'nglari va agashturgichilariga bizni nimaga buyurgan bo'lsanglar, sizlarga agishib shuni qilgan edik. Sizlar bizga va'da qilganinglardek va bizga orzu qildirganinglardek bizdan Alloh taolaning azobidan biror narsani ko'tarib o'tamizlar deydi. Agashturgichilar javoban mundoq deydi: Alloh bizni hidoyat qilgan bo'lsa edi, biz albatta sizlarni hidoyat qilardik. Lekin Alloh taolaning kofirlarni azoblashdan iborat so'zi bizga-mo, sizlarga-mo bekitilib bo'ldi. Biz mayli nal faryod qilayli, mayli sabr qilayli, baribir o'xshash. Bizga hech qanday qochadigan joy yo'q. Ya'ni biz u azobga sabr qilayli yoki sabr qilmayli, biz undan qutula olmaymiz. Mening, ya'ni Ibn Kasirning qarashimcha, bu munozirlarning haqiqatan ular do'zaxga kirgandan keyin ilib berilganligi aniqdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: u chaqda ular do'zaxda o'zaro munozirlashadi. Aciz agashkuchilar hakovir agashturgichilariga shubsizki biz sizlarga agashgan edik. Bizdan do'zax azobidan bir qismini ilib tashlay olamizlar deydi. Hakovir agashturgichilari shubsizki biz hammamiz do'zaxdadurmiz. Alloh haqiqatan bandalarining orasida hukm chiqardi deydi. G'afir surasi 47-48 oyatlar. Allah oyatlarini inkor qilganlarga aytadi: sizlardan ilgari o'tgan jinlardan va insonlardan bo'lgan kofir ummatlar bilan birlikda do'zaxga kiringlar. Har qachon bir ummat do'zaxga kiradigan, u o'zidan ilgari ummatga uningga agishib gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. Ularning hammasi do'zaxga kirib bo'lib jamlashganda ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qaratib: "Ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga ikki hassa do'zax azob bergan" deydi. Alloh hammangga ikki hassa azob beriladi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. Ularning orasidagi ilgarikilar keyingilarga sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ya'ni gumrohlikda va azobga tegishlik bo'lishda bir-birimizga o'xshashmiz. Qilmishinglar tufaylidan azobni tetinglar deydi. A'rof surasi 38-39 oyatlar. Do'zaxda ularning yuzlari turilib ketadigan kunda ular kashki biz Allohga itoat qilgan bo'lsaqcho, payg'ambarga itoat qilgan bo'lsaqcho deydi. Ular: Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkasi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Ahzob surasi 66, 67, 68 oyatgacha. Ammo ularning mashargohda husumat qilishi tuvandagi oyatlarda bayon qilingan. Kofirlar bu Qur'onga va uningdan ilgari kitoblarga hargiz ishonmaymiz deydi. Agar zolimlarning Parvardigoringning dargohida to'xtatib qo'yilgan chaqda ba'zi bilan jidallashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'ratding. Bo'zaq qilinganlar, cho'ngchilik qilganlarga agar sizlar bo'lmasanglar biz cho'qim iymon etdik deydi. Cho'ngchilik qilganlar bo'zaq qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni uningdan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilg'uchi bo'ldinglar deydi. Bo'zaq qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undoq emas. Sizlarning bizga kecha-kunduz qilgan hiyla-mekranglar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uningga sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qiladi. Kofirlarning bo'yinlariga taqoqlarni solamiz. Ularga faqat qilmishlarining jazosi beriladi. Saba surasi 31, 32, 33 oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim.
ish bitganda, ya'ni hisob tugab, jannatiylar bilan do'zaxiylar ayrilib bo'lganda, shayton Alloh haqiqatan sizlarga itoat qiluvchini mukofotlash, asiylik qiluvchini jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Men sizlarga o'lgandan keyin tirilish, savob, jazo deganlar yo'q deb yolg'on va'da qilgan edim. Va'damga xiloflik qildim. Sizlarga mening kufrga, gunohga zo'rlig'idek hukmronliqim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikqa da'vat qildim. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar. O'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqiza olmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga ibodatda sherik qilganliklaringizni e'tirof qilmayman. Shubhisizki, zolimlar cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi, deydi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigorning izni bilan ostidan o'stanlar eqib turadigan jannatlarga kiradi. U jannatlarda mangu qoladi. Farishtalar ularni hurmatlab, sizlarga omonlik bo'lsin deb salom berdi. Sura Ibrohim 22-23 oyat to'g'risida. Iblisning qiyomat kuni agash kuchilariga so'z qildiganligi va ularga o'zri aytadiganligi to'g'risida. Allah Taala bandalari orasida hukm chiqarib, mu'minlarni jannatlarga kirgizib, kofirlarni do'zaxga tashlagandan keyin iblis o'z agash kuchilariga ularning dard alamini, oldinib tortgan ziynini ziyoda qildigan va hasratiga hasrat qo'shadigan tuvandagi so'zini qiladi. Allah haqiqatan sizlarga itoat qilguvchini mukofotlash, asiylik qilguvchini jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Ya'ni Allah Taala o'zining payg'ambarining tillari bilan sizlarga qilgan va'dasiga vafo qildi. Allah Taala payg'ambarlariga agashganlarga nijotlikni va salomatlikni va'da qildi. Allah Taolaning bu va'dasi haq va rostdir. Ammo men, ya'ni iblis bo'lsam, sizlarga va'da qildim. Ondan va'damga xiloflik qildim. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onlar va'da qiladi. Nisa surasi 120-oyat. Sizlarga mening kufrga, gunohga zo'rlig'idek hukmronligim bo'lgani yo'q. Ya'ni men sizlarni chaqirgan narsalar hech bir pakiti bo'lmagan narsalardir. Men sizlarga va'da qilgan narsamo hech bir hujjati bo'lmagan narsadir. Men sizlarni faqat gumrohlikqa va'da qildim. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Ya'ni men faqat o'sha narsalarga da'vat qilibla qo'ygan edim. Haqiqatan payg'ambarlar sizlarga elib kelgan narsaning durustligiga to'g'ri dalil faktlarni turg'izdi. Andan sizlar payg'ambarlarga davomli qarshilik qilib, ozg'unlikda ching turdinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar, o'zinglarni ayblanglar. Ya'ni bugun menga malomat qilmanglar. Balki o'zinglarga malomat qilinglar. Haqiqatan sizlarning gunohinglar payg'ambarlar elib kelgan dalillarga qarshilik qilganinglar va men sizlarni chaqirgan botilga agashganinglar uchundir. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Ya'ni men sizlarga manfaat bera olmayman va sizlar tortayotgan azobdan sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqiza olmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga ibodatda sherik qilganliklaringizni e'tirof qilmayman. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Ya'ni buningdan burun meni Alloh taologa sherik qilib olganinglarning sababini e'tirof qilmayman. Ibn Jarir mundoq dedi. Haqiqatan men ulug' va katta Alloh taologa sherik ekanligimdan taniman. Ibn Jarirning bu so'zi kuchli bo'lib, tuvandagi oyat bu ma'noni kuchlantirdi. Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'la olmaydigan butlarga cho'qindigan odamdanmi gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chog'da butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Aqob surasi 5-6 oyatlar. Ish ularning gumon qilgandek emas, ya'ni butlari ularning Alloh oldida izzat tepishlarining sababi bo'la olmaydi. Ularning, ya'ni mushriklarning cho'qinishini inkor qiladi. Ular, ya'ni mushriklarning dushmaniga aylandi.
Maryam surasi 82-oyat. Zalimlar cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni haqiqatdan yuz o'rib, botilga ergishib, o'ziga zulm qilganlarga cho'qim dardlik azob bor. Oyatning bayon qilinishi uslubidan shuni ko'rilish bo'ldiki, yuqorida deganimizdek iblisning so'z qilishi iblis va ularga do'zaxga kirib bo'lgandan keyin bo'ladi. Amir Shabi mundaq deydi: Qiyomat kunida kishilarning oldiga ikki so'z qilg'ichi chiqadi. Alloh taolo Maryam o'g'li Isa alayhissalom mundaq deydi: Ey Maryam o'g'li Isa, sen kishilarga Allohni qo'yib men bilan onamni ikki iloh qilinglar dedingmi? Isa aytdi: Rabbim, sha'niga loyiq emas narsalardan seni pok deb e'tiqod qilamanki, menga aytishga tegishli bo'lmagan so'zlarni men aytmayman. Agar men bu so'zni aytgan bo'lsam, uni sen cho'qim bilasan. Ya'ni mening undoq demaganligim sana ma'lumliq. Sen mening zotimdikini bilasan, men sening zotingdikini bilmayman. G'ayblarni nihoyat obdan bilasan. Men ularga faqat sen meni aytishga buyurgan so'zni, ya'ni mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Alloh ibodat qilinglar dedim. Men ularning orasida bo'lgan muddatda ularning amallarini kuzatib turgan edim. Meni qabzroq qilganingdan keyin ularning amallarini sen kuzatib turgan eding. Sen hamma narsadan xabardorsan. Maida surasi 116-117-oyatlar. İblis mal'un o'rnidan turib mundaq deydi: Sizlarga mening kufriga, gunohga zo'rlig'idek hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohga da'vat qildim. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Alloh taolo baxtsizlarning boradigan joyini, ular tortilgan xorliq va qattiq azobni va iblis mal'unning ularga qilgan so'zini bayon qilib bo'lgandan keyin orqadan baxtli kishilarning boradigan joyini bayon qilib mundaq dedi: Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigorning izni bilan ostidan o'stonlar yiqib turadigan jannatlarga kirdi. U jannatlarda mangu qoladi. Farishtalar ularni hurmatlab, sizlarga omonlik bo'lsin deb salom berdi. Ya'ni jannatlardagi o'stonlar ular qayerda bo'lsa va qayerga mangsa shu tarafga qarab oqadi. Ular jannatda Alloh taolaning izni bilan mangu qoladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular jannatga yetib kelgan chaqda uning darvozalari ochilib bo'lgan bo'ladi. Jannatga muvakkal farishtalar ularga sizlarga omonlik bo'lsin, sizlar gunohinglarning kirlaridan pok bo'ldinglar, jannatga kiringlar, uningda mangu qilinglar deydi. Zumar surasi 73-oyatning bir qismi. Ular mangu turadigan jannatga kirdi. Ularning otalari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi jannatga kirdi. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvozasidan kirdi. Farishtalar u dunyoda savrni do'st tutganliklar uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Ra'd surasi 23-24-oyatlar. Ular jannatlarda farishtalar tarafidan qilingan duo va salomlar bilan qarshi olindi. Furqon surasi 75-oyatning bir qismi. Ularning jannatdagi duosi: Ey Rabbimiz, biz seni pok deb e'tiqod qilamiz deyishdan iborat. Ularning jannatda bir-biriga bergan salomi ahli do'zax chekayotgan azobdan omon eson bo'lg'aysan, ya'ni assalomu alaykum deyishdan iboratdir. Ularning duosining oxiri jami hamsini olimlarning Parvardigori Allohga xosdir deyishdan iboratdir. Yunus surasi 10-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning mundaq bir tamsil ko'rsatganligini ko'rmadingmi? Kalima tayba, ya'ni yaxshi so'z, iymon kalimasi yiltizi yerni ostida bo'lgan, shayx osmonga taqashgan, Parvardigoringning izni bilan vaqti-vaqtida meva berib turadigan esil daraxtga o'xshaydi. Alloh kishilarga vaz-nasihat olsin deb ularga nurg'un tamsillarni bayon keltirdi. Yomon so'z, ya'ni kufr kalimasi zamindan qo'mirilib tashlangan, hech qanday qarori yo'q nachar daraxtga o'xshaydi. Sura İbrahim 24, 25, 26-oyat to'g'risida. Islom kalimasi bilan kufrning kalimasining misoli to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo kalima tayba, ya'ni yaxshi so'z, iymon kalimasi degan oyatda bir Alloh taoladan boshqa iloh yo'q deb guvohlik berishdir. Esil daraxtga o'xshaydi degani mu'mindir. Yiltizi yerning ostida bo'lgan degani
mo'minning dilidagi yolg'iz Alloh taoladan boshqa hech bir iloh yo'q degan iymon aqidasidir. Shayxi osmonga taqashgan degani bir Alloh taoladan boshqa iloh yo'q deb guvohlik berish bilan mo'minning amali osmonga ko'tariladi deganlikdir. Said ibn Jubayr, Ikrama, Mujahid boshqalarmo yuqoriga o'xshash bayon qildi. Mana shu misol haqiqatan mo'minning amalidan iboratdir. Mo'minning so'zi go'zal, amali to'g'ridir. Haqiqatan mo'min xo'rum daraxiga o'xshaydi. Mo'minning amali atigan kechda har vaqtda Alloh taolaning dargohiga ko'tarilib turadi. Imom Buxoriy ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomning qishida edik. Payg'ambar alayhissalom manxislati musulmonga o'xshaydigan, qishimi yoz yo'pirmoqqa tushib ketmaydigan va Parvardigorning izni bilan har vaqt meva beradigan bir daraxtni deb biringlar dedi. Ibn Umar mundoq deydi: Ko'nglimga u daraxt xo'rim daraxti degan o'y keldi. Abu Bakr va Umarning so'zlamaganligini ko'rib, ular hech narsa demagan yerda avval eg'iz ochishni loyiq ko'rmadim. Payg'ambar alayhissalom u xo'rim daraxtidir dedi. Andan biz o'rnimizdan turganda men Umarga: "Ey ota, Allohning nomi bilan qasamki, mening ko'nglimga u cho'qim xo'rim daraxti degan o'y kechgan edi" dedim. Otam undoq nimishqa demading dedi. Men sizlar bir narsa demagachga oldinglarga eg'iz ochishni to'g'ri topmadim dedim. Otam undoq dedi: Men sening ko'ngling kechganini deyishingni yaxshi deb qarayman. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilindi. Isil daraxtga o'xshaydi degan oyatdagi daraxt jannatga bir daraxtni ko'rsatdi. Parvardigorning izni bilan vaqti-vaqtida meva berib turadigan isil daraxtga o'xshaydi. Oyatning ma'nosi qaraganda haqiqatan mo'minning misoli qish-yoz, kech-kunduz har qanday vaqtda mevasi uzilib qolmaydigan daraxtning misoliga o'xshashdir. Shuningdek mo'minning yaxshi amali kech-kunduzning har qanday vaqtida Alloh taolaning dargohiga ko'tariladi va Parvardigorning izni bilan mo'l, barakatli, chiroyli va sarxil meva beradi. Allah kishilarga vaz nasihat olsin deb ularga nurg'un tamsillarni keltirdi. Yomon so'z, ya'ni kufr kalimasi zamindan qo'mirib tashlangan, hech qanday qarori yo'q nachar daraxtga o'xshaydi. Ya'ni kofirning kufrligining misoli uli yo'q, ching turolmaydigan qamg'oqqa o'xshaydi. Uning yildizi yo'q bo'lib, mustahkam turolmagandek kufrlikning asosi bo'lmaydi. Kofirning amali osmonga o'rlamaydi va uningdan hech narsa qabul qilinmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah mo'minlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi. Allah zolimlar, ya'ni kuffarlarni gumroh qiladi. Allah xolig'ini qiladi. Sura Ibrohim 27-oyat to'g'risida. Allah Taolaning mo'minlarni dunyo va oxiratda iymon kalimasidan iborat haq so'zda mustahkam turg'izdiganligi to'g'risida. İmam Buxoriy Bara ibn Azib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musulmon qabrisida savol so'ralganda bir Allohdan boshqa iloh yo'q, Muhammad alayhissalom Allohning payg'ambari deb guvohlik berdi. Buning dalili Allah mo'minlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatidir. Bu hadisni İmam Muslim, Tirmizi, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlarmo rivoyat qilgan. İmam Ahmad Bara ibn Azib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan ansariylardan bir odamning jinozasiga agishib qabristonlikqa bordik. Meyit yerligiga qo'yilib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom o'ltirdi. Bizmi o'ltirdik. Payg'ambar alayhissalom atrofida xuddi boshlarimizga qush qo'ngandek jim o'ltirdik. Payg'ambar alayhissalomning qo'lida bir yog'och bo'lib, u yog'och bilan yerni cho'qchilab o'ltiradi. Payg'ambar alayhissalom to'satdan beshini ko'tarib, Alloh taologa sig'inib qabr azobidan panoh tilanglar degan so'zni 2-3 qatim takrorladi. Payg'ambar alayhissalom yana mundoq dedi: Haqiqatan mo'min banda dunyodan xo'shlashib, ayrilib, oxiratga yuzlanganda osmondan yuzlar op-oq, xuddi kundek nurliq farishtalar jannatning kepanlari va xush puroqlaridan elib tushib, u mo'minga ko'ringidek yerda o'ltirdi. Ammo jon olg'uchi farishta kelib, uning beshida o'ltirib: "Ey pokjon,
Allah Taala tarafidan bo'lgan mag'firat va razılıqqa chiqqan deydi. U pokjon xuddi tulumning og'zidan sirg'ib chiqqan tomchidek chiqadi. Shuning bilan jon olg'uchi farishta uning jinini ilib bo'lganda, heliq farishtalar jonni uning qo'lidan ilib, jannatdan ilib kelgan kepanlar bilan kepanlaydi va xushpuroqlarni chachidi. U jondan yer yuzida tepildigan eng xushpuroq ishparning puruqidek puroq chiqadi. Farishtalar o jonni ilib osmonga o'rlaydi. O jonni ilib mangan farishtalardan bo'lgan bir jamoaning qishida o'ssalar, ular bu nima degan pokjona deyishib, uning dunyodagi chig'ida atiladigan ismlarni eng chiroyli bilan atab, palonchini o'g'li palonchi deydi. Ular o jonni ilib birinchi qavat osmonga yetib berib, o jon uchun osmonning eshigining ochilishini talab qiladi. Shuning bilan eshik ochiladi. Her qavat osmondagi farishtalar o jonning ustunligi osmonga jonni ustinki osmonga uzatib qo'ydi. Bu jon 7-qavat osmonga yetganda Alloh taolo mening bandamning amalini yaxshi amallar qatorida xotirlangan daftarini illiyinga, ya'ni eng yuqori o'ringa yozinglar va uni zaminga qaytaringlar. Men haqiqatan ularni zamindan yaratdim. Ularni zaminga qayturaman va ularni zamindan yana bir qaytim chiqaraman, tirildiraman deydi. Shuning bilan u jon o'zining jasadiga qaytariladi. Banda qabriga qo'yilgandan keyin uni yana ikki farishta kelib, uni o'ltirg'izib, uningdan Parvardigorim kim deb so'raydi. U Parvardigorim Alloh deydi. Ondan u ikki farishta dining nima deydi. U dinim islom deydi. Ondan sizlarga vatilgan bu odam kim deb so'raydi. U Allohning payg'ambari deydi. Ondan buni qandoq bilasan deydi. U Allohning kitobini o'qidim, uning ishondim va uni tasdiqladim deydi. Shuning bilan osmondan mening bandam rost aytdi. Uningga jannatdan ko'rib silib beringlar. Uningga jannatning kiyimlarini kiygizinglar. Va uningga jannat uchun uningga jannat tarafiga ishq echinglar. Uning uchun jannat tarafiga ishq echinglar degan ovoz keladi. Shuning bilan u bandiga jannatning mayin shamili va xushpuruqi keladi. Uning qabrisi uning ko'zi yetgan yergacha kengaytirib beriladi. Uning qishig'iga yuzlaridan nur yig'ib turadigan, chiroyli kiyingan va xushpuruq chechib turadigan bir odam kelib, seni xursand qilgan narsa bilan xush bishorat olgan, bu senga va'da qilingandir deydi. U odamdan sen kim bo'lasan, sening yuzingdan yaxshilik yig'ib turdi deb so'raydi. U odam men sening yaxshi amaling deydi. Ondan u banda ey Parvardigorim, qiyomatni tezroq qilgin. Men oilamga va mol dunyolarimga yeniga qaytib olay deydi. Kafir banda dunyodan xo'shishib, oxirat yuzlanganda yuzlari qop-qora farishtalar osmondan yirik kepanlarni ilib tushib, uningga ko'ringidek joyda o'ltirdi. Jon olg'uchi farishta kelib, uning beshida o'ltirib, "Ey meynajon, Alloh tarafidan bo'lgan qattiq g'azab nafaratga chiqqan" deydi. Shuning bilan u jon kafirning jasadidan ayrilishga boshlaydi. Jon olg'uchi farishta kafirning jinini xuddi yo'llangan yongdan zig' tortgandek tortib oladi. Jon olg'uchi farishta u jonni ilib bo'lgandan keyin yiliq farishtalar jonni uning qo'lida ilib ko'zni yumib ochqicha yirik kepan bilan o'raydi. Jondan zamin yuzida tepilgan topdan chiqqan eng sesiq puroqdek sesiq purab chiqadi. Farishtalar u mayna jonni ilib osmonga o'rlaydi. Ular farishtalardan bo'lgan har bir jamoaning qishida o'tganda, ular bu nima degan maynajon deyishib, u jon egasining dunyodagi chig'ida otiladigan eng sat nomlari bilan atab, paloni o'g'li paloni deydi. Ular u jonni ilib birinchi qavat osmonga yetib berib, u jon uchun osmondan eshik ochilishni talab qiladi, biroq uningga eshik ochilmaydi. Mushar kelganda payg'ambar alayhissalom shubsizki bizning oyatlarimizni inkor qilgan va ularga iymon etishga gardankashlik qilganlarga osmonning darvozasi ochilmaydi. Ya'ni ularning yaxshi amali va duosi qabul bo'lmaydi. Toki to'ga yig'inining to'shkidan o'tkicha ular jannatga kirmaydi. Ya'ni ular hargizmi jannatga kirmaydi. Gunohkorlarga o'shundoq jazo beramiz.
Arab suresi 40. ayet. Degan oyatni o'qidi. Ondan Alloh taolo u kofirning amalini zaminning eng ostidagi yomonlarning holi nomi bil amali yozilgan daftar sijjinga yozinglar deydi. Shuning bilan u kofirning jini tövanga qarab qartilib tashlandi. Payg'ambar alayhissalom so'zini to'xtatib, kimki Alloh sherik keltirdi ekan, u go'yo osmondan tashlanib, qushlar uni ilib qochgandek yoki bo'ron uni ilib berib yiroq joyga tashlab o'tgandek bo'lib qoldi. Haj surasi 31-oyatning bir qismi degan oyatni o'qidi. Ondan so'zini davomlashtirib, shuning bilan u kofirning jini o'zining jasadiga qaytarildi. Ona yine ikki farishta kelib uni o'ltirg'izib, Parvardigoring kim deydi. U nima bilmayman deydi. Ondan uningdan sizlarga avatilgan bu odam kim deb so'raydi. U nima bilmayman deydi. Shuning bilan osmondan mening bandam yolg'on aytdi. Uning o'tdan bir ko'rib silib beringlar, uning uchun do'zaxdan bir ichki ichib beringlar deb ovoz keladi. Ondan uningga do'zaxning harorati va badaniga kirib ketadigan otash shamol keladi. Onun qabrisi qovurg'inlari bir-biriga kirishib ketguncha taraydi. Ona yinaga badbashira kiyim-kechaklar meynat, sat, badbo'y chiqib turgan bir odam kelib, "Sen shum xabar bo'lsin, bu sen va'da qilingan kundir" deydi. U kofir sen kim? Sening yuzingda shumliq yig'ib turdi-ku deydi. Bu odam men sening yomon amalingdirman deydi. Ondan u kofir ey Parvardigorim, qiyomat qilmag'in dedi. Bu hadisni Abu Davud va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Abdu ibn Humeyd Anas radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir banda qabriga qo'yilib, ona hamrohlari qabr beshidan qaytganda, u banda ularning oyoq tevishini anglaydi. Shundan keyin ikki farishta kelib uni o'ltirg'izib, uningdan bu odam to'g'risida nima deysan deb so'raydi. O mümin haqiqatan bu adam Allah Taala'nın bendisi ve peygamberi deb guvohlik berman deydi. Şunun bilan uningga do'zaxdagi o'rnini qara, Allah Taala sana o joyning o'rniga jannatdan bir joyni almashtirib berdi deydi. Ondan o mümin cennet bilan do'zaxning hammasini ko'radi. İmam Muslim Abdu ibn Humeyd'in Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qildi. O müminga qabrisi 70 gaz kengaytirib berilib, taki qiyomatgacha yeşillik bilan to'shqiziladi. Bu hadisni Nasai Yunus ibn Muhammaddan rivoyat qilgan. İmam Tirmizi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biroqlar o'lib dafn qilingan chaqda uning yeniga qop-qora va ko'p-ko'p ikki farishta keladi. O ikkisining biri munkir, yana biri nakir deb atiladi. O ikki farishta bu odam haqida nima deysan deydi. U odam burun deb kelgani bo'yicha u Alloh taolaning bandisi va payg'ambardir. Men Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q. Muhammad alayhissalom Allohning bandisi va payg'ambar deb guvohlik berman deydi. O ikki farishta biz haqiqatan seni shundoq deydiganligini bildik deydi. Ondan uning qabrisi uzunligi va kengligi 70 gaz kengaytiriladi. Qabrisi nurli qilib berilib, uxlagan deyiladi. O kishi men ailemga qaytib ular xabar beraman deydi. O ikki farishta yangi to'y qilgan eng yaxshi ko'radigan ayoli uyg'otmasa, uyg'onmagan yigitdek shirin uxlagan deydi. Shuning bilan u hatto Alloh taolo uni yotgan yerdan turg'izguncha qiyomatgacha uxlaydi. Agar o'lgichi munofiq bo'lsa, u munofiq kishilarning u odam haqida so'zlashganligini angladim. Men o kishilar nima desa, shuni dedim deydi. O ikki farishta biz seni cho'qim shunday deydiganligini bildik deydi. Shuning bilan zamonga u munofiqni qista deyildi. Zaman uni shunday qisidiki, hatto uni qovurg'inlari bir-biriga kirishib ketadi. Shundan boshlab u munofiq qabrisida taki Alloh taolo uni yaratgan o yotgan yeridan turg'izgacha qiyomatgacha davomli azoblandi. İbn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Dinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan o'lguchi sizlarning qabr beshida yongan chaqdagi oyoq tovushonlarni anglab turdi.
Agar o'lguchi mo'min bo'lsa, o'qigan namozi bosh tarafidan, bergan zakati o'ng tarafidan, tutgan ro'zasi so'l tarafidan, qilgan sadiqasi tuqqanlariga va kishilar qilgan yaxshiliklari oyoq tarafida bo'ladi. Ikki farishta u mo'minning yiniga bosh tarafidan kelsa, namoz men tarafdan kirish o'rni yo'q deydi. Ondan uning o'ng tarafidan kelsa, zakat mening tarafimda kirish o'rni yo'q deydi. Ondan uning so'l tarafidan kelsa, roza mening tarafimda kirish o'rni yo'q deydi. Ondan uning oyoq tarafidan kelsa, qilgan yaxshi amallari mening tarafimdan kirish o'rni yo'q deydi. Shuning bilan u mo'minga o'ltirgan deyildi. U o'ltirdi. Uningga kun petishga oz qolganda ko'rinadi. Farishtalar tarafidan biz so'ragan savollariga javob bergan deyildi. U men namoz o'qiyotgancha o'z holimga qo'yinglar deydi. Ondan uningga sen haqiqatan bir ozdan keyin shunda qilsan, avval so'ragan narsalarga javob bergan deyildi. U mendan nima so'raysizlar deydi. Uningga sizlarning ichinglarda turgan bu odam to'g'ri nima deydiganligini, u odam qanday guvohlik berganligini deb bergan deyildi. Ondan u odam bu Muhammad alayhissalomga deydi. Uningga ha shundoq deyildi. O Muhammed aleyhisselam Allah Teala'nın peygamberi deb guvohlik beraman. O bizga Allah tarafidan ochiq paketlarni elib keldi. Biz uni tasdiqladik deydi. Ondan uningga sen haqiqatanmi shuning ustida yashading, shuningda o'lding, Allah xolsa shuning ustida tirildirilsan deyildi. Shuning bilan uning qabrisi 70 gaz kengaytirildi va nurliq qilib beriladi. Uningga jannat tarafidan eshik ochiladi va Allah Teala sana jannat tayyorlagan narsalarga qarg'an deyildi. O nimetlerge işçiden söynüp xursalligi texim aşıdı. Ondan uning jini yaxshi jonlar ichida qilindi. O yaxshi jonlar jannatning daraxtlarida uchib yuradigan yeshil qushlardir. Uning jasadi boshda yaratilgan tuproqqa qaytariladi. Mana mushular Allah Teala'nın Allah mo'minlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatining ma'nosidir. Bu hadisni Ibn Habban rivoyat qildi. Onunda kafirning javobi va uning bo'ldigan azob to'liq bayon qilindi. Abdurazzaq Tausning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah mo'minlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izadi degan oyatning ma'nosi bir Allah Taoladan boshqa iloh yo'q deganlikdir. Oxiratda deganning ma'nosi qabrdagi so'roq savol deganlikdir. Qatada mundaq dedi. Dünyada yani dünya hayotligida Allah Taala mo'minlarni yaxshi amallarni qilishga muyassar qiladi. Oxiratda yani qabrida iymon bilan aram topqizadi. Salaf ulamolaridan bir qanchasidimi mushunga o'xshash rivoyat qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Halokat mavqasi jahannamdirki, ular jahannamga kirdi. O nima degan yomon joy? Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan ozdirish uchun Allohga nurg'un butlarni shirik qilib oldi. Ularga dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ldinglar. Shubhasizki sizlarning boradigan joyinglar do'zaxdir degan. Sura İbrahim 28, 29, 30 oyat to'g'risida. Allah Teala'nın bergen nimetlerge küfürlük kılganlarının bardıgan joyi to'g'risida. İmam Buxoriy mundaq deydi. Allah'ның bergen nimetige küfürlük kılgan ve öz kavmini azdırış bilen halaket mevqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Ya'ni bilmadingmi? deganlik bo'ladi. Tövendiki ayetlarda mushu mazmun ta'kidlangan. Parvardigoringning fil egillarini qanday qilganligini ko'rmadingmi? Fil surasi 1-oyat. Özleri minglarcha turuqliq o'limdan qo'rqib yurtlaridan qochib chiqqan kishilardan xabaring yo'qmi? Baqara surasi 243-oyatning bir qismi. Ali ibn Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? degan oyatda ko'zda tutilganlar Makka kofirlaridir deganligini rivoyat qiladi. İbn Kava Ali radhiyallohu anhudan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? degan oyatning ma'nosi haqida so'radi. Ali radhiyallohu anhu mundaq dedi. Ular Badr g'azotidagi Quraysh kofirlaridir. Quraysh kofirlariga Allah Taolaning iymon ne'mati keldi.
Ular Allah Taala'nın nimetini kufurluğa tegişip özlerinin kavmini halaket azgılığa başladı. Bu ayetning ma'nosi kafirlarning hammasiga umumiydir. Haqiqatan Alloh taolo Muhammad alayhissalomni ahli jahonga rahmat va insoniyatga ne'mat qilib avatdi. O ne'matni qabul qilib shukronasini o'tagan kishi jannatga kirdi. O ne'matni inkor qilib kufrlik qilgan kishi do'zaxga kirdi. Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan ozdirish uchun Allohga nurg'un butlarni sherik qilib oldi. Ya'ni ular Alloh taologa boshqa narsalarni qetib ibodat qildi. Kishilarni ashu sheriklarga ibodat qilishga chaqirdi. Ondan Alloh taolo payg'ambarining tili bilan ularga tahdid silib va ogohlantirib mundaq dedi. Ularga dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ldinglar. Shubhisizki sizlarning boradigan joyinglar do'zaxdir degin. Ya'ni dunyoda qandoqligi bir narsaga qodir bo'lsanglar, uni qo'linglardan kelganicha qilinglar. Sizlarning qilgan ishinglar nim bo'lishidan qat'iy nazar qaytib boradigan joyinglar bizning dargohimizdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Ularni dunyodan ozgina muddat bahramand qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24-oyat. Ular bu dunyodan ozgina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kafir bo'lganligi sababidan ularga qattiq azobni tetishimiz. Yunus surasi 70-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin bandalarimga aytqinki, ular namozni ado qilsin. Oldi satdimi, do'stlikmi bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni kelishdan burun biz ularga bergan mol-mulkdan yo'shirin va oshkor yo'sinda sadiq qilsin. Sur İbrahim 31-oyat to'g'risida. Namoz o'qish va zakat berishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarini Alloh taologa bo'ysunishga, Alloh taoloning haqqini ado qilishga, Alloh taoloning mahluqotlariga yaxshilik qilishga, sheriki yo'q yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilib namoz o'qishga, Alloh uningga rizq qilib bergan narsalarning zakotlarini berishga, urug' tuqqanlarga sadiq berishga va yot kishilarga yaxshilik qilishga buyurdi. Oyatdagi namoz o'qish degan so'z namoz o'qiganda namozning vaqtiga barliq ruku, sajda va boshqa arkonlariga to'liq rioya qilishni ko'rsatadi. Alloh taolo kishilarning hech qanday odam fidyami berib o'zini qutqiza olmaydigan qiyomat kuni kelishdan burun o'zlarini qutuldirish uchun Alloh taolo rizq qilib bergan narsalardan maxfiy va oshkora nafiq qilishga va shundoq qilishga oldirishiga buyurdi. Oldi satdimi, do'stlikmi bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni kelishdan burun biz ularga bergan mol-mulkdan yo'shirin va oshkor yo'sinda sadiq qilsin. O vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: bugun sizlardan va kofirlardan fidya ilinmaydi. Hadid surasi 15-oyatning bir qismi. Do'stlikmi bo'lmaydigan. İbn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: qiyomat kuni azoblanishga loyiq bo'lgan kishini qutuldirishga, uning kechirim qilinishiga yordam beradigan do'stligi topilmaydi. Balki qiyomat kunida adolat va odillik yurgizildi. Qatada mundaq dedi: haqiqatan Alloh taolo ilm, sitim va do'stlikning bo'lganligini biladi. Bir odam tutgan do'stiga va uni nima uchun do'st tutganligiga qarab boqsin. Agar do'stlik Alloh yo'lida bo'lsa, uni davomlashtirsin. Agar u do'stlik Alloh razoligidan boshqa sabablar tufaylidan bo'lsa, uni uzsin. Men ya'ni Ibn Kasir bu oyatning ma'nosini mundaq deb qarayman. Alloh taolo qiyomat kunida har qanday kishining o'zini qutqizib olishi uchun zimin to'shqicha oltin va ilkida bo'lgan barliq mol-mulkni bersimi qabul qilinmaydiganligidan va Alloh taologa kofir holatda uchrashgan har bir kishining do'stligi va shafoatining manfaat bermaydiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: birovga birov qilchilik yordam qilolmaydigan, hech kishining fidyasi qabul qilinmaydigan, hech kishining shafoati foyda qilmaydigan, ularga, ya'ni kofirlar va gunohkorlarga yordam qilinmaydigan kundan qo'rqinglar. Baqara surasi 123-oyat. Ey mu'minlar, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kun, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulkinglardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar. Kufrani ne'mat qilguvchilar o'zlariga zulm qilguvchilardir.
Baqara surasi 254-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni yaratdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Yomg'ir suvi bilan sizlarga rizq qilib, nurg'un mevalarni o'stirib berdi. Allah sizlarga o'z amri bo'yicha dengizda qatnaydigan kiyimlarni bo'ysundirib berdi. Sizlarga daryolarni bo'ysundirib berdi. Sizlarga oy bilan kunni tartibli davr qilib turadigan qilib bo'ysundirib berdi. Sizlarga kecha bilan kunduzni bo'ysundirib berdi. Allah sizlarga so'ragan narsalarning hammasini berdi. Sizlar Allohning ne'matini sanab tugatalmaysizlar. Kafir odam shak shubsizki zulm qilg'uchidir. Allohning ne'matlariga kufrlik qilg'uchidir. Sura İbrahim 32, 33, 34-oyat to'g'risida. Alloh taolaning ne'matlarining ko'p ekanligini bayon qilishi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining maxluqotiga osmonni qo'g'dalg'uchi o'gza, zaminni to'shak qilib yaratib berganligi, osmondan yomg'ir yog'dirib, uning bilan rangi, shakli, ta'mi, purqi va beradigan foydasi bir-biriga o'xshamaydigan har xil foydali ziroat, meva va o'simliklarni juplari bilan o'stirib berganligi, o'z amri bilan dengiz to'lqinlarida kiyimlarni mangadigan qilib bo'ysundirib berganligi, kiyimida safar qilg'uvchilarning bir rayondan yana bir rayonga qatnab, shu rayondagi mahsulotlarni o'zaro almashtirib, eklalaydigan qilib bo'ysundirib berganligi, insonlarning o'simlik va hayvonotlarning sug'urishiga qulay bo'lish uchun zaminni yerib oqadigan o'stanglarni bo'ysundirib berganligi, uningdan boshqa nurg'unlagan foydali narsalarni bo'ysundirib berganligi va kecha kunduzni to'xtab qolmay mangadigan kun va oyni bo'ysundirib berganligi qatorliq ne'matlarini sanab berdi. Sizlarga oy bilan kunni tartibli davr qilib turadigan qilib bo'ysundirib berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini ilishi mumkin emas. Har biri falakda o'zib turadi. Yasin surasi 40-oyat. Allah kecha bilan kunduzni Allah kecha bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lashidi, ya'ni davomli o'rin almashib turadi. Allah quyosh, oy, yulduzlarni Allohning amriga bo'ysunuvchi qilib yaratdi. Arab surasi 54-oyatning bir qismi. Demak, kun va oy bir-biriga ergishidi. Kecha bilan kunduz bir-biriga qarshi bo'lib, ba'zida kunduz qisqarib kecha uzraydi va ba'zida kunduz uzrab kecha qisqaraydi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Allah kechini kunduzga kirgizdi, kunduzni kechaga kirgizdi. Shuning bilan kecha kunduzning uzun qisqa bo'lishi joylar fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Allah kun bilan oyni bandalarining manfaatiga bo'ysundirib berdi. Har ikkilisi muayyan muddatgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Fatir surasi 13-oyatning bir qismi. Allah kun bilan oyni bandalarining manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, u ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'liq mag'firat qilguchidir. Zumar surasi 5-oyatning bir qismi. Sizlar Allohning ne'matini sanab tugatalmaysizlar. Allah Taala bu oyatda sizlar o'zinglar uchun so'ragan, sizlar uningga har qanday ahvolda muhtoj bo'ladigan narsalarni sizlarga tayyorlab berganligini bayon qiladi. Bandalarning ne'matlarining shukronasini ado qilish u yoqda tursin, o ne'matlarning sonini sanab bo'lishdan ojiz kelganligini xabar qiladi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Ey Alloh, sen uchun aytilgan hamd sana yetarli emasdir. Ey Parvardigorim, hamda aytmaslik va hamda aytishdan o'zimizni qochirish mumkin emasdir. Asarda mundoq rivoyat qilindi: Davud alayhissalom: Ey Parvardigorim, meni sana shukr qilganligim sening menga bergan ne'matlaringdan tursa, men sen qanday shukr etsam bo'lar dedi. Alloh taolo: Ey Davud, mana endi menga shukr etding dedi. Ya'ni ne'mat berguchi bo'lgan menga shukr etishga ojiz kelganligingni e'tirof qilganliging menga shukr etganligingdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Ibrohim aytdi:
Parvardigorim bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin. Meni va mening avlodlarimni butlarga cho'qinishdan yiroq qilgin. Parvardigorim, haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi. Kimki menga ergashgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan. Sura İbrahim 35-36 oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning İsmoil alayhissalomni Makkaga o'rinlashtirganda qilgan duosi to'g'risida. Bu o'rinda Alloh taolo urush harom qilingan shahar Makkaning hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga qurilgan tunji o'rin ekanligini, aholilari İbrahim alayhissalomning sababi bilan obod qilinganligini, ular Alloh taolodan boshqasiga ibodat qilishdan ado juda ekanligini va İbrahimning Makkaning tinchligi uchun duo qilganligini arab mushriklariga paket qilib bayon qildi. İbrahim alayhissalom mundaq deydi: Parvardigorim, bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning duosini ijobat qilib mundaq deydi: ular, ya'ni mushriklar, ko'rmamdiki biz haramni omon joy qildik. Halbuki ularning atrofidagi kishilar asir ilinyotidi va o'ltirilyotidi. Ankabut surasi 67-oyatning bir qismi. Alloh taolo Makka to'g'risida mundaq deydi: haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uningda ochiq alomatlar borki, maqomi İbrahim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Al-Imron surasi 96-97 oyatlar. Parvardigorim, bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin degan oyatni İbrahim alayhissalomning bu duoni Makkani bino qilgandan keyin qilganligini ko'rib olgan bo'ladi. Shunga İbrahim alayhissalom mundaq dedi: Jimi hamdu sana yashanganimda menga İsmoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir. İbrahim surasi 39-oyatning bir qismi. Haqiqatan İsmoilning Isoqdan 13 yosh cho'ng ekanligi aniqdir. Ammo İbrahim alayhissalom onasini yo'qotgan holatdagi o'g'li İsmoilni va uning onasini Makkaga olib borib qo'ygandimi bu duoni qildi. Bu haqda Baqara surasida keng doirada so'zlangan edik. Meni va mening avlodlarimni butlarga cho'qinishdan yiroq qilgin. Bu duoning mazmunidan har qanday duo qiluvchining o'ziga, ota-onasiga va balchaqlariga duo qilishning lozimligi chiqadi. İbrahim alayhissalom bu duoni qilgandan keyin nurg'un kishilarning butlarning sababi bilan ozdirilganligini, o'zining butlarga ibodat qilgan kishilardan ado juda bo'lib, ularning ishini Alloh taologa topshirganligini bayon qilib mundaq dedi: Parvardigorim, haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi. Kimki menga ergashgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan. Alloh taolo ularni xolis azoblaydi, xolis mag'firat qiladi. Bu haqda İsa alayhissalom mundaq degan: agar ularga azob qilsang, ular sening, ya'ni bandalaringdir. Ularni xohlaganingcha tasarruf qilasan. Sana hech ahdi ta'arruz qilolmaydi. Agar ularga, ya'ni ularning ichidagi tavba qilganlarga mag'firat qilsang, sen ishingda g'olib, hikmat bilan ish qiluvchidirsan. Maida surasi 118-oyat. Bu oyatdan kofirlarni azoblash yoki mag'firat qilish Alloh taolaning xohishi bo'yicha bo'lganligi, ularga azob yoki mag'firatni tilashning durust emasligi chiqadi. Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi: Payg'ambar alayhissalom İbrahim alayhissalomning Parvardigorim, haqiqatan ular, ya'ni butlar nurg'un kishilarni ozdirdi. Kimki menga ergashgan ekan, u mening dinimdadir. Kimki menga osiylik qilgan ekan, sen albatta uningga mag'firat qilishga va marhamat qilishga qodirsan degan so'zini va İsa alayhissalomning agar ularga azob qilsang, ular sening bandalaringdir, ularni xohlaganingcha tasarruf qilasan. Sana hech ahdi ta'arruz qilolmaydi. Agar ularga, ya'ni ularning ishidagi tavba qilganlarga mag'firat qilsang, sen ishingda g'olib, hikmat bilan ish qiluvchidirsan. Maida surasi 118-oyat. degan so'zini qo'shib o'qib, andin ikki qo'lini ko'tarib: ey Alloh, mening ummatim, ey Alloh, mening ummatim, ey Alloh, mening ummatim deb yig'lab ketdi. Andin Alloh taolo
Ey Cibril, Muhammedning qishig'i barg'in. Albatta sening Parvardigoring bek bilgichidir. Sen uningdan nimishqa yig'ilding deb so'rab baqqan dedi. Jibril alayhissalom Jibril payg'ambar alayhissalomning qishig'i kelib so'raganda, payg'ambar alayhissalom uningga ummatimning holi nima bo'lar deb yig'ilganligidan xabar berdi. Ondan Alloh taolo Jibrilga Muhammedning qishig'i barg'in va haqiqatan biz ummatning to'g'risida seni rozi qilamiz va seni noumid qo'ymaymiz degan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorimiz avlodimning bir qismini, ya'ni balam Ismoil bilan ayolim Hojarni namoz o'qisin, ya'ni sana ibodat qilsin deb sening hurmatli uyingning qishidagi ekinsiz bir vodiga, ya'ni Makkaga o'rinlashtirdim. Parvardigorimiz bir qism kishilarning dillarini ularga moyil qilgan, ularni shukr qilsin deb turli mevalarni ularga rizq qilib bergan. Sura İbrahim 37-oyat to'g'risida. Bu oyat bu duoning İbrahim alayhissalomning ayoli Hajar va bolasi Ismoilni Makka diyoridan qo'yib qaytadigan chig'ida, ya'ni Ka'ba bino bo'lishdan burun qilgan tunji duosidir. Va shundaqla Ka'ba bino bo'lgandan keyin o'tganki voqealarni ta'kidlash orqali ulug' va katta Alloh taologa umid bog'lab qilgan ikkinchi qatimliq duosi ekanligiga pokit bo'ladi. Shunga İbrahim alayhissalom sening hurmatli uyingning qishidagi ekinsiz bir vodiga, ya'ni Makkaga o'rinlashtirdim dedi. Avlodimning bir qismini, ya'ni balam Ismoil bilan ayolim Hojarni namoz o'qisin deb, ya'ni sana ibodat qilsin deb, ya'ni haqiqatan u uyni Makka ahlining uningda ibodat qilishga qodir bo'lishi uchun hurmatli qildim. Parvardigorimiz bir qism kishilarning dillarini ularga moyil qilgan. İbn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubay va boshqalar bu oyat haqida mundaq dedi. Agar İbrahim alayhissalom butun insonlarning ko'ngillarini moyil qilib bergan deb duo qilgan bo'lsa, cho'qim Faris, Rum, Yahudi, Nasara va barliq insonlar u yerga zich o'rinlashgan bo'ladi. Lekin İbrahim alayhissalom bir qism kishilarning deb Makkaga ko'ngillarining moyil bo'lishini faqat musulmonlarga xos qildi. Ularni shukr qilsin deb turli mevalarni ularga rizq qilib bergan. Ya'ni u ziroat unmaydigan vod bo'lg'achqa bu rizq ularning sana itoat qilishiga yordam bo'lish uchun u vodida ular uchun yegudek mevalarni qilib bergan. İbrahim alayhissalomning bu duosini Alloh taolo ijobat qildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularni biz tinch haramga yerlashtirmadikmi? Haramga turli mevalarning hammasi keltirildi. Bu bizning dargohimizdan tushirilgan rizqdir. Lekin ularning to'lisi bilmaydi. Qasas surasi 57-oyatning bir qismi. Mana bu rizqlar Alloh taolaning kuyimchanligi, sexiyligi, rahmati va barakatidandir. Hurmatli shahar Makkada meva beradigan daraxt yo'q, lekin Alloh taolaning do'sti İbrahim alayhissalomning qilgan duosi ijobat bo'lganligi uchun Makkaning atrofidagi shaharlarning mevalari Makkaga elib kelindi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorimiz, sen bizning yo'shirun va oshkora qilganlarimizni bilib tursan. Osmon zimindagi hech narsa Allohga maxfiy emas. Jimi hamdu sana yashaganimda menga Ismoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir. Parvardigorim, haqiqatan duoni anglab turg'uchidir. Ya'ni duo qiluvchining duosini ijobat qiluvchidir. Parvardigorim, meni va bir qism avlodimni namozni ado qiluvchi qilgin. Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgin. Parvardigorimiz hisob oldigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. Sura İbrahim 38, 39, 40, 41-oyat to'g'risida. İbn Jarir mundaq deydi: Alloh taolo bu oyatda o'zining do'sti İbrahim alayhissalomning mundaq deganligidan xabar berdi. Parvardigorimiz, sen bizning yo'shirun va oshkora qilganlarimizni bilib tursan. Ya'ni mening duo qilishimdagi maqsadimni va mening Makka ahliga qilgan duoyimdagi tilakimni bilasan. Haqiqatan u duoyim sening roziligingga erishish va sen uchun xolis bo'lish uchundir. Sen haqiqatan oshkora va yo'shirun narsalarning hammasini bilasan. Zamindagi va osmondagi narsalardan hech biri sana maxfiy emasdir. İbrahim alayhissalom qirg'anda o'ziga bola berilganligi uchun Parvardigorga hamd sana aytib mundaq dedi: Jimi hamdu sana yashanganimda menga Ismoil bilan Isoqni bergan Allohga xosdir.
Parvardigorim haqiqatan duoni anglab turg'uchidir. Ya'ni duo qilg'uchining duosini ijobat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo o'ziga duo qilgan kishining duosini ijobat qildi. Men Alloh taoladan farzand tilab duo qilgan edim. Alloh taolo duoyimni ijobat qildi. Parvardigorim meni va bir qism avlodimni namozni ado qilg'uchi qilgin. Ya'ni meni va mening bir qism avlodimni namozning qoida prinsiplariga rioya qilib ado qilg'uchilardan qilgin. Parvardigorimiz duoyimni qabul qilgin. Parvardigorimiz hisob oldigan kunda, ya'ni qiyomat kunida menga, ota-onamga va mu'minlarga mag'firat qilgin. Ya'ni bandalaringdan hisob elib, ularning yaxshi amallariga mukofot, yomon amallariga jazo beradigan kunda mu'minlarga va ota-onamga mag'firat qilgin. Bu duo İbrahim alayhissalomning otasining Alloh taologa bo'lgan dushmanligi oshkor bo'lib, uningdan ado juda bo'lishdan burun qilgan duosidir. Bismillahirrohmanirrohim. Zolimlarning qilmishlaridan Allohni bexabar deb o'ylamagin. Allah ularni jazolashni shu kunning dahshatidan, ko'zlar chekchiyib qoladigan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha kechiktirdi. Bu kunda ular boshlarini ko'tarib olg'a qarab chopadi. Ko'zlari ichilib qoladi. Tangri qilganlikdan dillari aql idrokdan xoli bo'lib qoladi. Sura İbrahim 42-43-oyat to'g'risida. Allah taolaning kofirlarning qilmishidan bexabar emasligi, balki ularga muhlat berganligi to'g'risida. Allah taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, zolimlarning qilmishlaridan Allah taolani bexabar deb o'ylamagin." Ya'ni Allah taolo ularga muhlat berib, ularning ajlini kechiktirsa, Allah taolani ularning qilmishlaridan bexabar qildi, ularni bekor qo'yib etdi, ularning qilmishlarining jazosini bermadi deb o'ylab qolmagin. Amaliyotda Allah taolo ularning qilmishlaridan birdan sanab hisoblab qo'ydi. Allah ularni jazolashni shu kunning dahshatidan ko'zlar chekchiyib qolgan kungacha, ya'ni qiyomat kunigacha kechiktirdi. Ya'ni qiyomat kunining dahshatidan shundoq bo'ladi. Allah taolo ularning qabrlaridan turgandagi ahvolini va mashar maydoniga oldiraydiganligini bayon qilib mundoq deydi: Bu kunda ular boshlarini ko'tarib olg'a qarab chopadi. Allah taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular chaqirg'uchining oldiga bo'yinlarini so'zgan holda yuguraydi. Qamar surasi 8-oyatning bir qismi. Bu kunda kishilar Allohning mashargohga da'vat qiluvchisiga ergashadi. Qing'ir ketmaydi. Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar bisqidi. Pichirlashgandan boshqani anglamaysan. Bu kunda marhamatlik Allah izni bergan va so'zidan Allah rozi bo'lgan odamning shafoatidan boshqa hech qanday shafoat foyda bermaydi. Allah ularning oldidagini va keyindagini biladi. Ular bo'lsa uni bilmaydi. Gunohkorlar maxluqotni idora qilib turg'uchi mangu hayot Allohga egiladi. Allohga sherik keltirganlar cheksiz ziyon tortadi. Taha surasi 108-oyatdan 111-oyatgacha. O kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek mashargohga yugurdi. Ma'arij surasi 43-oyat. Ko'zlari ichilib qoldi. Ya'ni yiroqqa qarab ko'zlari chiqib ketgudek darajada chekchiyib qoldi. Ularga tushgan azob tufayli qo'rqinchning dahshatligidan ko'zini yumib birdammi yumalmaydi. Qiyomatgacha bu qo'rqinchli holatdan Alloh taologa sig'inib panoh tilaymiz. Tangri qilganlikdan dillari aql idrokdan xoli bo'lib qoldi. Ya'ni qo'rqinchning dahshatligidan ularning dillari hamma narsadan xolidir. Shuning uchun Qatada va bir jamoa mundoq deydi: Qo'rqinchning dahshatligidan yuraklari o'z o'rinlaridan qo'zg'alib, bo'g'izlariga kaplashib qolganligi uchun yuraklarining o'rinlari bo'shdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kuffarlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgin. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyoga qaytirgin, da'vatingni qabul qilayli, payg'ambarlarga ergashayli deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargizmi yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. O'zlariga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizlar ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi.
Ularni qandoq jazo olganligimiz sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chin putilmaganlarning ahvolini bayon qildik. Ular haqiqatan payg'ambarlarga va mu'minlarga mikr ishlatdi. Ularning mikri tog'ni o'rvatgudek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mikrini barbod qildi. Sura Ibrohim 44, 45, 46-oyat to'g'risida. Azob kelganda muhlat berilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zlariga o'zlari zulm qilgan kishilarning o'z azobini ko'z oldiga ko'rganda deydigan so'zlarini bayon qilib mundaq deydi: Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergin, ya'ni dunyo qaytirg'in, da'vatini qabul qilayli, payg'ambarlarga ergashayli. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularning, ya'ni kofirlarning biriga o'lim kelsa aytadiki: Parvardigorimiz meni dunyoga qaytirg'in, men qo'yib kelgan mol-mulkim bilan yaxshilik qilishim mumkin. Uning dunyoga qaytishi mumkin emas. U cho'qim shu so'zni qilg'ichidir. Ular qabrlaridan to'g'rilgan kunga qadar ularning oldida ularni dunyoga qaytishdan to'sadigan bir to'sin bo'ladi. Mo'minun surasi 99-100-oyatlar. Ey mu'minlar, mollaringlar va ballariinglar sizlarni Allohning zikridan, ya'ni Allohning toat ibodatidan g'aflat qoldirmasin. Kimlarga shunda qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Biroqlarga o'lim kelib, Parvardigorim nemishqa meni, ya'ni ajlimni biroz kechiktirmadi. Sadiqa qilib yaxshilardan bo'lar edim deyishdan burun o'zinglarga rizq qilib berilgan narsalarni sadiq qilinglar. Munofiqun surasi 9-10-oyatlar. Alloh taolo ularning mashargohdagi holidan xabar berib mundaq deydi: Agar sen gunohkorlarning Parvardigorining dargohida boshlarini sangiltib turganligini ko'rdigan bo'lsang, albatta qo'rqinchli holatni ko'rgan bo'larding. Ular aytadi: Parvardigorimiz, ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytirgin. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Secde surasi 12-oyat. Ular do'zaxda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizdan boshqa amallarni qilsak deb yolvorib tovlaydi. Fatir surasi 37-oyatning bir qismi. Alloh taolo ularning so'zlariga radiya berib mundaq deydi: Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. Ya'ni sizlar musholatdan burun biz ega bo'lgan huquq, farovonlik, ne'matlar yo'qolmaydi, qaytib boradigan joy qiyomat va u kundagi jazo yo'q deb qasam ichmaganmidinglar? Shu qilmishinglar uchun bu azobni tetinglar. Mujohid va boshqalar biz hargiz yo'qolmaymiz degan oyatning ma'nosi to'g'risida sizlar dunyodan oxiratga yo'tkilish yo'q deb qasam ichmaganmidinglar deyildi, dedi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ular Alloh o'likni tirildirmaydi deb qattiq qasam ichishdi. Undaq emas, ya'ni o'likni tirildirdi. Alloh va'dasini cho'qim ishga oshirdi. Nahl surasi 38-oyatning bir qismi. O'zlariga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizlar ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi. Ularni qandoq jazo olganligimizni sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chin putmaganlarning ahvolini bayon qildik. Ya'ni sizlardan burungi payg'ambarlarni yolg'on deguvchi ummatlarga biz tarafdan tushgan azobni ko'rdinglar. Uning xabari sizlarga yetdi. Mushundaq turuqliq sizlar yanala ulardan ibrat olmadinglar. Ham biz ularga tushirgan azob sizlar uchun bir ogohlantirish bo'lmadi. Mukammal hikmat keldi. Alloh ularni shaqiy qilganligi uchun ularga ogohlantirishning foydasi bo'lmaydi. Qamar surasi 5-oyat. Shu'ba Abu Ishoqdan Ali radhiyallohu anhu ularning mikri tog'ni o'rvatgudek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mikrini barbod qiladi degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom bilan uning Parvardigori haqida munoziralashgan bir kishi ikki kichik burkutni pay muskullari qetib cho'ng bo'lguncha beqib, ondan sandiqqa qo'ziq bekitib, ularni qo'ziqqa mustahkam bog'ladi va qushlarni och qo'ydi. U odam bilan yana bir odam sandiqqa
tayoqda o'ltirib, u ikki burkutning go'shini ko'rib, uchish uchun puchiga go'sht ilingan bir tal tayoqni egizroq qilib sandiqqa bekitdi. Shuning bilan u ikki burkut uchdi. U odam yendik odamga qarg'ana nimalarni ko'ryapsan dedi. U odam mono narsalarni ko'ryapman deb bo'lib, oxirida dunyoning hammasi men uchun chivinchilik ko'rinyapti dedi. Dal shu chaqda go'sht ilingan tayoq pastga tushib ketdi. Qushlar pastga qarab sho'ng'idi. U ikki kabir mana shunda halok bo'ldi. Ali radhiyallohu anhu mana bu Alloh taolaning ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosidir dedi. Mujohid bu voqeani Buxtin Nasridan sodir bo'lgan deb mundaq bayon qiladi. Buxtin Nasrning ko'zi yer yuzidan va uning ahliga uzilgan chaqda uningga yuqori tarafdan haddidan oshgan zolim qayerga bormoqchisan deb nido keladi. Shuning bilan u qattiq qo'rqib lassid bo'shib ketdi. Shuning bilan uchiga go'sht ilingan neyza tushib ketdi. Burkutning pastga qarab sho'ng'iydi. O burkutning qattiq ovozidan tog'lar titrab, o'rilib ketgil tas qoldi. Mana bu Alloh taolaning ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosidir. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilib bu oyat haqida mundaq dedi. Ularning mekrdan tog'lar o'rilib ketmaydi. Hasan Basriymo shunga o'xshash dedi. Ibn Jarir bu ma'noni tövendeki usul bilan bayon qildi. Ya'ni ularning Alloh taologa sherik keltirib, kafir bo'lib qilgan qilmishlari tog'lar va boshqa narsalarga hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Haqiqatan osh qilmishlarining vaboli o'ziga yonidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Sen ziminda mag'rurana yurmagin. Hakavorliqdan ayg'ing bilan yerni teshiltirmaysan. Har qancha gidegining bilan egizlikda tog'larga tanglasholmaysan. Isra surasi 37-oyat. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumadan ularning mekri tog'ni o'rayotgandek cho'ng bo'lsa-mu, Alloh ularning mekrini barbod qiladi degan oyatning ma'nosi haqida ularning sherik keltirgan narsalaridan tog'lar o'rilib ketgili tas qoladi deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili, tog'lar gumron bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Maryam surasi 90-91-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamagin. Alloh haqiqatan g'olibdir. Do'stlari uchun dushmanlaridan intiqom olg'uchidir. O kunda zaminni boshqa bir zaminga, osmonlarni boshqa bir osmonga aylandi. Ular ya'ni butun xaloyiq qabrlaridan chiqib yegona qudratli Allohning dargohida, ya'ni mashargohda hozir bo'ladi. Sura Ibrohim 47-48-oyat to'g'risida. Alloh taolaning va'dasiga xiloflik qilmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo o'zining va'dasini ta'kidlab va kuchlantirib mundaq deydi: Allohning payg'ambarlariga qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamagin. Ya'ni Alloh taolani dunyoda va guvohchilar hozir bo'ladigan qiyomat kunida payg'ambarlariga yordam beradiganligidan iborat qilgan va'dasiga xiloflik qiladi deb o'ylamagin. Alloh taolo o'zining irodasiga hech narsaning to'salg'i bo'la olmaydiganligi, o'zining g'olib ekanligi va kofir bo'lgan va tanigan kishilardan intiqom oladiganligi to'g'risida xabar berib mundaq deydi: Bu kunda u kunni inkor qilguvchilarga voy. Mursalat surasi 15-oyat. O kunda zaminni boshqa bir zaminga, osmonlarni boshqa bir osmonga aylandi. Ya'ni Alloh taolaning bu va'dasi zamin tonishliq holatidan o'zgarib, boshqa bir zaminga aylangan kunda hosil bo'ladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Sahil ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: İnsanlar qiyomat kunida qilchilikmi egizpas va o'yman cho'nqir bo'lmagan tub-tuz yo'ruq bir zaminga to'plandi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: U kunda zaminmi boshqa bir zaminga, osmonlarmi boshqa bir osmonga aylandi degan oyatning ma'nosi haqida payg'ambar alayhissalomdan tunji bo'lib men so'ragan edim. Men ey Allohning payg'ambari, shu kunda insonlar qayerda bo'ladi dedim. Payg'ambar alayhissalom Pilsirat ko'vragi ustida bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan.
Bismillahirrahmanirrahim. İmam Müslim Peygamber aleyhisselamның azat kerdisi Savban raziyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Peygamber aleyhisselamның qishida o'rtir o'tdim. Peygamber aleyhisselamның qishiga Yahudining rahiblaridan biri kelib, "Assalomu alaykum, ey Muhammad" dedi. Men u rahibni bir ittirgan edim, u yiqilib ketib tasliq qildi. U meni ittirma dedi. Men uningga "Ey Muhammad" demay, "Ey Allohning payg'ambari" deb chaqirmamsan dedim. Yahudi biz uni oilasi qo'ygan ism bilan chaqiramiz dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom mening oilam men qo'ygan ismim Muhammaddir dedi. Ondan u Yahudi sendan bir narsa so'rag'ili keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom u narsani sana so'zlab bersam, sana foyda qilamdi dedi. Yahudi quloq solib anglayman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'ldagi tayoq bilan yerni cho'qib turib so'rgan dedi. Yahudi zimin boshqa bir ziminga, osmonlar boshqa osmonga aylantirilgan kun insonlar qayerda bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom u zulmat ichidagi ko'rikda bo'ladi dedi. Yahudi ko'rikdan eng avval kim o'tadi dedi. Payg'ambar alayhissalom muhojirlarning namoratlari dedi. Yahudi ular jannatga kirganda qanday qimmatli sovg'at beriladi dedi. Payg'ambar alayhissalom kitning jigirdagi bir parcha ortiq go'sht dedi. Yahudi ularning undan keyin yeydigan tamoq nima dedi. Payg'ambar alayhissalom ular uchun jannatda o'tlaydigan jannatning o'kizlari bo'g'izlandi dedi. Yahudi uning orqadan ichadigan ichimlik nima dedi. Payg'ambar alayhissalom jannatga salsabil deb atiladigan bir buloqning suyidir dedi. Yahudi rasiddan men sendan zimin ahlidan faqat bir payg'ambar yoki odam yoki ikkala odam biladigan narsadan so'rag'ili kelgan edim dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zlab bersa sana foyda qilamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zlab bersam sana foyda qilamdi dedi. Yahudi quloq solib anglayman. Men sendan bolaning o'g'il yoki qiz bo'lishining sababi haqida so'rag'ili keldim dedi. Payg'ambar alayhissalom erning ma'nosi iqishroq, ayolning ma'nosi seriqroq bo'ladi. U ikkisi bir yerda bo'lganda erning ma'nosi ayolning ma'nosini besib ketsa, Alloh taoloning izni bilan bola o'g'il tug'ildi. Ammo ayolning ma'nosi erning ma'nosini besib ketsa, Alloh taoloning izni bilan bola qiz tug'iladi dedi. Yahudi haqiqatan ras etding, shak shubasizki sen payg'ambar ekansan dedi. Ondan u qaytib ketdi. Payg'ambar esa uning mendan so'ragan narsalarida mening hech qanday bir ilmim yo'q edi. Dal shu joyda Alloh taolo menga u so'ragan narsalarni bildirdi dedi. Ular ya'ni butun xaloyiq qabrlaridan chiqib yegona qudratli Allohning dargohiga, ya'ni mashargohda hozir bo'ladi. Ya'ni mahluqotlarning hammasi qabrlaridan chiqib bo'yinlar egildigan va aql aymindigan g'olib har narsaga qodir yegona Alloh taoloning oldiga to'plandi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o kunda gunohkorlar ya'ni kufrlar ne zincirlar bilan bir-biriga chetib bog'langan holda ko'rsan, ularning ko'ngliki qaramaydan bo'ladi. O't ularning yuzlarini o'rib oladi. Alloh har kishining qilmishiga qarab shunday jazo beradi. Alloh albatta tez hisob olg'uchidir. Sura Ibrohim 48 49 50 51 oyat to'g'risida. Gunohkorlarning qiyomatdagi ahvoli to'g'risida. O kunda zaminmi boshqa bir zaminga, osmonmi boshqa bir osmonga aylanadi. İnsanlar hisob berish uchun hozir bo'ladi. Ey Muhammad, shu kunda kufrlik va buzg'unchilik bilan gunoh qilgan gunohkorlarning gunohda o'zlariga o'xshashlar yoki shakl jihatda o'xshashlar bilan bir yerga jam qilinib, ularning ba'zilariga ishkallar orqali chetib bog'langanligini ko'rsan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah faristlariga aytadi. Zulm qiluvchilarni ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Safot surasi 22-oyatning bir qismi. Jonlar o'z qayashlariga qo'shilgan chaqda. Takvir surasi 7-oyat. Ular zanjir bilan bog'langan holda do'zaxning tor yeriga tashlangan chaqda u yerda ular o'zlarining o'limini tilaydi. Furqon surasi 13-oyat. Hamda uningga katta binolarni salalaydigan qurg'uchi va dengizlar cho'kib uncha marjonlarni ilib chiqaradigan g'avvas shaytonlarni bo'ysundirib berdi. Ya'ni nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Sat surasi 37-38-oyatlar.
Ularning ko'ngliki qora maydon bo'ladi. Ya'ni ularning kiyimi to'gi maylaydigan maydondir. Qatada mundaq deydi. U o't eng tez tutishadigan maydir. Ibn Abbos mundaq deydi. U eritilgan eng yuqori haroratli misdir. Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan va Qatada qatorliqlardanmi Ibn Abbosga o'xshash rivoyat qilindi. O't ularning yuzlarini o'rib oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ularning yuzlarini o't ko'ydiradi. Qalpoqlari qo'rilib, tishlari ichilib bechchiray bo'lib qoladi. Mu'minun surasi 104-oyat. İmam Ahmad Abu Malik Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening ummatimdan jahiliyatdan qolgan 4 xil ish bor. U bo'lsa ajdodining nasabining ulug'ligi bilan faxrlanish yoki nasablari bilan kamsitish, yulduzlardan suv talab qilish va o'likka yig'izari qilishdan iborat. O'likka yig'izari qiluvchi ayol o'lishdan ilgari tavba qilmasa, qiyomat kunida to'gi maylaydigan maydon ishdan va qishqoqdan chopon kiygan holatda tirildirildi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qiladi. Allah har kishining qilmishlariga qarab shunday jazo berdi. Ya'ni qiyomat kuni jazo beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot berdi. Najm surasi 31-oyat. Bir qismi. Allah albatta tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Alloh taolaning har narsani bildiganligi, hech narsa unga maxfiy bo'lmaydiganligi uchun Alloh taolo bandasidan tez hisob olg'uchidir. Alloh taolaning qudratiga nisbatan insonlarning hammasi bir odamga o'xshashdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Luqmon surasi 28-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Kishilarning ogohlantirilishi Allohning bir ekanligini bilishlari, aql egallarining vaznasat elishlari uchun bu Qur'on tabliğdir. Ya'ni kishilarga tabliğ qilish uchun nazil qilindi. Sura İbrahim 52-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi. Bu Qur'on insonlarga vaznasatdir. Alloh taologa bu vaqtda mundaq deydi. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Ya'ni bu Qur'on insonlar va jindan bo'lgan mahluqotlarning hammasiga vaznasatdir. Alloh taolo bu suraning 5-da mundaq degan. Alif lam ra. Bu Qur'on shundoq kitobdirki, Muhammad uni san kishilarning Parvardigoringning izni bilan qorong'ulikdan, ya'ni kufrdan yo'riqlikqa, ya'ni iymonga chiqarishing uchun g'olib hamma tillarda va'dalangan Allohning yo'liga boshlashing uchun nazil qildik. Allohning bir ekanligini bilishlari, ya'ni Qur'ondagi bir Allohdan boshqa ilohning yo'qligini ko'rsatilgan dalil paketlardan vaznasihat elishi uchun bu Qur'on nazil qilindi. Marhamatlik Alloh taologa shukrlar bo'lsin. İbrahim surasining tafsiri tugadi. Bismillahirrohmanirrohim. Padişah Yusufni oldimga elib kelinglar, uni o'zimning xos odamim qilaman dedi. Yusuf uning bilan so'zlashayotganda, "O sen bugun bizning oldimizda haqiqatan martabalik, ishonchli odamsan" dedi. Yusuf meni Misr zaminining xazinalarini boshqarishga qo'ygan. Men haqiqatan uni boshqarish yo'llarini bildigan, uni obdan saqlay oladigan odamman dedi. Sura Yusuf 54-55-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning padişahning nazaridagi martabasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda padişahdan xabar berdi. Yusuf alayhissalomning begunoh ekanligi va uning o'ziga chaplangan tuhmatdan pok ekanligi aniqlangan chaqda padişah mundaq dedi. Yusufni oldimga elib kelinglar, uni o'zimning xos odamim qilaman. Ya'ni uni ishlarga maslahat soladigan xos odamim qilaman. Yusuf onun bilan so'zlashayotganda, ya'ni Yusuf padişah bilan so'zlashayotganda, padişah uning alohida ortiqchiligi va qobiliyatining borligini tunib yetib, qaddi qomatli, axloqliq va kamolatga yetgan yigit ekanligini bilib, uningga mundaq dedi. Sen bugun bizning oldimizda haqiqatan martabalik, ishonchli odamsan.
Yusuf alayhissalom meni Misr zaminining xazinalarini boshqarishga qo'ygan. Men haqiqatan uni boshqarish yo'llarini bildigan, obdan saqlay oladigan odamman. Ya'ni u o'zini maqtadi. Agar biror odam iqtidorli bo'lib, uning iqtidorini boshqalar bilolmasa, mo'rti kelganda o'zini maqtash durustdir. Yusuf alayhissalom o'zining ishonchli xazinador, mas'ul bo'lgan narsani boshqarishni bildigan, tadbirli odam ekanligini tilga oldi. Yusuf alayhissalom buni faqat ularga o'zlari xabar qilgan ocharchilik yillarining keldiganligi uchun podshohdan o'zini Misr zaminining mahsulotlarini yig'adigan omborlarga mas'ul qilishni talab qildi va ularga omborlarni eng ehtiyotkorlik bilan foydali va eng to'g'ri usulda boshqaradiganligini aytdi. Podshoh Yusuf alayhissalomning bu talabini qizg'inlik va hurmat bilan qabul qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Yusufni Misr zaminida xohlagan joyda turadigan, mamlakatni xohlagancha tasarruf qiladigan qilib yerlashtirdik. Rahmatimizni xohlagan bandalarimizga erishtiramiz. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Iymon etgan va taqvodorlik qilganlarga oxiratning savobi albatta bu dunyoning ne'matidan ortiqdir. Sura Yusuf 56-57 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Misrdagi hukmronligi to'g'risida. Biz Yusufni Misr zaminida xohlagan joyda turadigan, mamlakatni xohlagancha tasarruf qilib yerlashtirdik. Ibn Jarir bu oyat haqida mundaq deydi. Yusufni u qiyin ahvolga, zindonga va asirlik hayotiga giribtor bo'lgandan keyin Misr zaminida xohlagan joydan o'rin tuta oladigan qildik. Rahmatimizni xohlagan bandalarimizga erishtiramiz. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Ya'ni Yusuf alayhissalom qarindoshlari tarafidan yetkazilgan arziyatga va azizning xotinlarining sababi bilan zindonda yotganligiga sabr qilganligi uchun uningga beriladigan ajrni bekor qilib o'tmaymiz. Shunga Alloh taolo oxirgi hisobda uningga omonlik, yordam va kuch-quvvat ato qildi. Yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaymiz. Iymon etgan va taqvodorlik qilganlarga oxiratning savobi albatta bu dunyoning ne'matlaridan ortiqdir. Alloh taolo payg'ambari Yusuf alayhissalomga oxiratda tayyorlab qo'ygan mukofotning uningga dunyoda erishtirgan hukmronligi va imtiyoziga qaraganda texmi katta, texmi ko'p va texmi buyuk ekanligidan xabar berdi. Alloh taolo Sulaymon alayhissalom haqida mundaq degan edi. Biz Sulaymonga aytdikki, bu bizning san bergan keng atoyimiz. Uningda sen xohlagan kishiga bergan yoki bermagan bu haqda sendan hisob ilinmaydi. U bizning dargohimizda haqiqatan yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Sura Sot surasi 39-40 oyatlar. Bu qissani bayon qilishdan maqsad Misr podshohi Rayyan ibn Valid Yusuf alayhissalomni uni setib olgan va ayoli uningdan munosabat o'tkazishni talab qilgan Misr vazirining o'rniga vazirlik qildi. Podshoh Yusuf alayhissalomning da'vati orqali musulmon bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusufning qarindoshlari kelib, Yusufning qishiga kirdi. Yusuf ularni tonidi. Ular bo'lsa Yusufni tonimadi. Yusuf ularga ehtiyojli oshliqlarni tayyorlab bergandan keyin aytdi: "Sizlar mening oldimga oti bir ukanlarni, ya'ni Bunyaminni ilib kelinglar. Mening oshliqni to'liq o'lchab berayotganligimni va nihoyatda mehmondo'st ekanligimni ko'rmadinglarmi? Agar uni mening oldimga ilib kelmasanglar, sizlarga beradigan oshliqim yo'q. Mening yonimga yaqin yo'lamanglar." Ular: "Biz uni otasidan so'rab seni oldinga ilib kelishga tirishimiz. Biz cho'qib shunday qilamiz" dedi. Yusuf xizmatchilariga ularning oshliq setib olgan mol-mulklarini, yuk-taqinlarini orsiga selib qo'yinglar. Ular oilasiga qaytib borganda uni tonib qaytib kelishi mumkin dedi. Sura Yusuf 58, 59, 60, 61, 62-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining Misrga kelib oshliq ilib qaytishi va eng kichik qarindishini ilib kelishga va'da qilishi to'g'risida. Sudi Muhammad ibn Ishoq va boshqa tafsirshunoslar mundaq deydi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining Misr diyoriga kelish sababi mundaq bo'lgan.
Yusuf alayhissalom Misrning vazirlik vazifasini qo'lga oladi. Mo'lchilik bo'lgan 7 yil o'tib ketadi. Orqadan qurg'oqchilik bo'lgan 7 yil keladi. Qahatchilik butun Misr diyorini qoplab ketadi. Bu qahatchilik Yaqub alayhissalom va uning bolalari o'ltiraqlashgan Kanon diyoriga yetib boradi. Shu chaqda Yusuf alayhissalom kishilarning yerdan olgan ochliqini tashkirib chiqib, uni eng yaxshi usulda to'playdi. Shuning bilan u intayin zo'r miqdorda ochliq yig'ib, nurg'un ochliq zapsiga ega bo'ladi. Boshqa yurtlardan kishilar o'zlariga va balchaqilariga ochliq setib olish uchun uning qishig'iga kelib turdi. U bir yil ichida bir odamga bir to'gidan ko'p ochliq bermaydi. U to'g'icha tamoq yemaydi. Yusuf alayhissalom podshoh va ularning askarlari qo'llarida bor ochliqni kishilarga 7 yil muddatgacha yetkazish uchun bir kunda faqat tush vaqtida bir vaqt tamoq yeydi. Bu Alloh taoloning Misr xalqiga qilgan marhamati edi. Ochliq setib olg'ili kelganlarning ichida Yusuf alayhissalomning qarindoshlari bor edi. Ular otasi Yaqub alayhissalomning buyrug'i bilan ochliq setib olg'ili keldi. Ularga Misr vaziri kishilarga ochliq setib berdi ekan degan xabar yetib barg'achqa ular ochliq setib olish uchun pul puchaklarini ilib 10 nafar qarindosh tugillariga minib yo'lga chiqqan edi. Yaqub alayhissalom qishida o'g'li Bunyaminni, ya'ni Yusuf alayhissalomning bir onadan bo'lgan qarindishini elib qoldi. Bunyamin Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomdan qolsa eng suyimli o'g'li edi. Yusuf alayhissalom vazirlikka xos ravishda hayvat bilan o'ltirganda uning qishig'iga qarindoshlar kirib keldi. U bir qarabla ularni tanib oldi. Ular bo'lsa Yusuf alayhissalomni taniy olmaydi. Chunki ular uningdan kichik vaqtida ayrilgan. O'zlari uni karvondagilarga setib etgan. Karvondagilarning uni qayerga olib borganligini bilmagan edi. Ular Yusuf alayhissalomning mundaq martabaga erishganligini xiyoliga keltirib boqmagan edi. Ammo u qarindoshlarini tanib oldi. Sudi va boshqalar mundaq deydi. Yusuf alayhissalom go'yo ularni tanimagandek bo'lib olib, ularga "Sizlar shahrimga nima ish uchun keldinglar?" dedi. Ular "Ey vazir aliylari, biz ochliq olg'ili keldik" dedi. U "Sizlar josus bo'lishinglar mumkin" dedi. Ular "Biz Alloh taologa sig'inib josuslik qilishdan panoh tilaymiz" dedi. U "Qayerdan keldinglar?" dedi. Ular "Biz Kanon diyoridan keldik. Bizning otimiz Alloh taoloning payg'ambari Yaqub alayhissalomdir" dedi. U "Uning sizlardan boshqa bolalar bormi?" dedi. Ular "Ha, biz 12 bola edik. Bizdan kichiki uydan chiqib ketdi. Cho'lda yo'qib ketdi. U bizga qaraganda otamizning eng suyimli bolasi edi. Uning bir onadan bo'lgan qarindosh qoldi. Uning otasi uni yo'qib ketgan boladan ko'nglini tasalli topshirish uchun yenida ilib qoldi" dedi. Ondan Yusuf alayhissalom xizmatchilariga ularni yaxshi yerga o'rinlashtirib, yaxshi kutishga buyurdi. Yusuf ularga ehtiyojli ochliqni tayyorlab bergandan, ya'ni Yusuf alayhissalom ularga ochliqni to'liq o'lchab berib, uni uloqlariga ortib bergandan keyin mundaq dedi: "Sizlarning ochliq elayotganlaringlarning rost ekanligini bilishim uchun sizlar degan hiylaga ota bir qarindishinglar mening oldim qarindishinglarni mening oldimga elib kelinglar. Mening ochliqni to'liq o'lchab berayotganligimni va nihoyat mehmondo'st ekanligimni ko'rmadinglarmi?" Yusuf alayhissalom ularni oldiga qayta kelishga rag'batlantirdi. Ondan ularni qo'rqitib mundaq dedi: "Agar uni mening oldimga elib kelmasanglar, sizlarga beradigan ochliqim yo'q. Mening yinimga yaqin yo'lamanglar." Ular "Biz uni otasidan so'rab seni oldinga elib kelishga tirishimiz. Biz cho'qim shunday qilamiz" dedi. Ya'ni biz uni seni oldinga elib kelish uchun barliq tirishchiligimizni ko'rsatamiz. Bizning aytgan so'zlarimizning rost ekanligini bilish umidini yerda qo'ymaymiz. Yusuf xizmatchilariga ularning ochliq setib olgan mol-mulklarini, yuk taqinlarini orsiga selib qo'yinglar. Ular oilasiga qaytib borganda uni to'nib qaytib kelishi mumkin dedi. Ba'zi tafsirshunoslar mundaq tafsir qilgan: Yusuf alayhissalom ularning boshqa mol-mulk bo'lmay qilib, ochliq setib olish uchun qaytib kelolmay qolishidan qo'rqib shunday qilgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular otasining yiniga qaytib borganida: "Ey otamiz, Misrning podshohi bizga qayta ochliq bermas bo'ldi. Hukmimizni, ya'ni Bunyaminni biz bilan birga avatgin. Shunda qilsang ochliq ola olamiz. Uni biz cho'qim obdan muhofazat qilamiz" dedi. Yaqub ularga aytdi: "Uning to'g'risida ilgari sizlarga uning qarindoshi Yusuf to'g'risida ishongandek ishonamdim.
Men sizlarga va sizlarning uni saqlashinglarga ishonmayman. Allah yaxshi saqlovchidir, hammadan mehribondir. Sura Yusuf 63-74 oyat to'g'risida. Ularning Yaqub alayhissalomdan Bunyaminning o'zlari bilan billa berishni talab qilganligi va Yaqub alayhissalomning javobi to'g'risida. Alloh taolo ular haqida mundaq deydi: Ular otasining qishi qaytib borgan edi. Ey otamiz, Misrning podshohi bizga qayta ochlik bermas bo'ldi. Ya'ni agar sen qarindishimiz Bunyaminni biz bilan billa avatmasang, bundan keyin u bizga ochlik bermas bo'ldi. Bunyaminni biz bilan billa avatgin. Shundoq qilsang, biz ochlik ola olamiz dedi. Uni biz cho'qim obdan muhofazat qilamiz dedi. Ya'ni uningga biror ish bo'larmikin deb qo'rqmagin. U sening qishingga salomat qaytib keladi. Bu so'z ularning otasiga Yusuf alayhissalom haqida Ata uni bizga qo'shib qo'ygin. Yeb-ichib o'ynab kulib kirsin. Uni biz cho'qim yaxshi muhofazat qilamiz. Sura Yusuf surasi 12-oyat degan so'ziga o'xshaydi. Shon Yaqub alayhissalom ularga mundaq dedi: Uning to'g'risida ilgari sizlarga uning qarindishi, ya'ni Yusuf to'g'risida ishongandek ishonamdim. Ya'ni uningga xuddi uning qarindishi Yusufga qilganlarga o'xshash. Uni ko'zimda yo'qotib, men bilan uning orasini yiroqlashtirmoqchiman. Allah yaxshi saqlovchidir, hammadan mehribondir. Ya'ni Alloh taolo menga eng marhamat qiluvchidir. U mening yashinib qolganligim, ojizlashib ketganligim uchun rahmat qilib o'g'limni tepishimga yordam qildi. Men Alloh taoladan o'g'limni menga qaytarib berishni va uning bilan meni jam qilishni umid qilaman. Alloh eng marhamatlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yuklarini ochganda ochliq setib olgan mol-mulklarining o'zlariga qaytarib berilganligini ko'rdi. Ular: Otamiz, biz buningdan ortiq yana nima talab qilamiz? Bu mol-mulklarimiz bizga qaytarilib berilibdi. Hukmimizni ilib yana barsak, oilamizga ochliq elib kelamiz. Hukmimizni muhofazat qilamiz. Bir to'ga ochliqni ortiq olamiz. Buni, ya'ni bir to'ga ochliq podshoh uchun ozg'in ochliqdir dedi. Yaqub aytdi: Bunyaminni qo'g'dash yo'lida hammanglar halok bo'lmasanglarla, uni cho'qim qaytarib elib kelishga Allohning nomi bilan qasam qilib chin va'da bermaycha, uni sizlar bilan birga avatmayman. Ular ya'ni o'g'illari uningga qasam qilib chin va'da bergandan keyin Yaqub bizning aytgan so'zlarimizga Alloh guvohdir dedi. Sura Yusuf 65-66 oyat to'g'risida. Yük taqlarının arasından mal-mulklarının chiqqanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Yusuf alayhissalomning qarindoshlari yük taqlarini ochgan chaqda ochliq setib olgan mol-mulklarining o'zlariga qaytarib berilganligini ko'rdi. Bu Yusuf alayhissalomning xizmatchilariga ularning ochliq uchun bergan mol-mulkini ularning yük taqlarining ichiga silib qo'yishga buyurgan buyrug'i bilan bo'lgan edi. Ular mol-mulkni yük taqlarining ichidan chiqqanligini ko'rganda mundaq dedi: Otamiz, biz bundan ortiq yana nima talab qilamiz? Bu mol-mulkimiz bizga qaytarilib berilibdi. Mujohid bu oyat haqida mundaq deydi: Vazir bizga ochliqni to'liq o'lchab berdi va yana mol-mulklarimizni bizga qaytarib beribdi. Biz bundan boshqa yana nima talab qilamiz? Hukmimizni elib yana barsak, oilamizga ochliq elib kelamiz. Ya'ni qarindishimizni biz bilan birga avatsang, oilamizga ochliq elib kelamiz. Hukmimizni muhofazat qilamiz. Bir to'ga ochliqni ortiq olamiz. Bu shuning uchunki Yusuf alayhissalom har bir odamga bir to'ga ochliq beradi. Bu, ya'ni bir to'ga ochliq podshoh uchun ozg'in ochliqdir. Ular otasiga aytadiganlarini mushundaq chiroyli so'zlar bilan oxirlashtirdi. Ya'ni bizning hukmimizni ilib borganligimizdan badaliga vazirning bizga beradigan ochliqi ozg'in ochliqdir. Ya'ni vazir uchun arzimas narsadir. Yaqub aytdi: Bunyaminni qo'g'dash yo'lida hammanglar halok bo'lmasanglarla, ya'ni hammanglar mag'lub bo'lib, uni qutuldirishga qodir bo'lolmay qolgan qadar uni cho'qim qaytarib elib kelishga Allohning nomi bilan qasam qilib chin va'da bermaycha, uni sizlar bilan birga avatmayman. Ular ya'ni o'g'illari uningga qasam qilib chin va'da bergandan keyin Yaqub bizning aytgan so'zlarimizga Alloh guvohdir dedi. Ibn Ishoq mundaq deydi:
Yaqub alayhissalom ochliq ilib kelish uchun ularni avatmasa, boshqa amalning yo'qligini bilib yetganda Bunyaminni ularga qo'shib avatdi. Bismillahirrohmanirrohim. U yana o'g'illarim, Misrga hammanglar bir darvozadan kirmay, boshqa darvozalardan kiringlar. Allohning qazosi oldida men sizlardan hech narsani dabiy qila olmayman. Hukm faqat Allohga xos. Allohga tavakkul qildim. Tavakkul qiluvchilar Allohga tavakkul qilsin dedi. Ular otasining buyrug'i bo'yicha boshqa darvozalardan kirganda, bu Allohning qazosi oldida ular uchun hech narsaga dalda bo'la olmadi. Bu faqat Yaqubning ko'nglidagi umidini ifodaladi. Xolos, biz Yaqubga vahiy orqali bildirgan edik. Shunga u keng bilim egasidir. Lekin kishilarning to'lisi taqdirning sirini bilmaydi. Sura Yusuf 67-68-oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning o'g'illarini Misr shahrining boshqa darvozalaridan kirishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yaqub alayhissalomdan xabar qildi. U o'g'illarini qarindishi Bunyamin bilan Misrga avatish uchun tayyorlagan chaqda ularni hammasining bir darvozadan kirmay, ayrim darvozadan kirishga buyurdi. İbn Abbas, Muhammad ibn Ka'b, Mujahid, Razzaq, Qatada, Sudi va bir qancha kishining aytganidek Yaqub alayhissalom ularga ko'z tegishdan qo'rqdi. Chunki ular chiroyli kelishgan va qaddi-qomatli yigitlar edi. U ularga kishilarning ko'z tegishdan qo'rqdi. Chunki ko'z tegish rost bo'lib, otliq kishini otdan yiqitalik darajada ta'sir qiladi. Yaqub alayhissalom so'zini davomlashtirib, Allohning qazosi oldida men sizlardan hech narsani dabiy qila olmayman. Ya'ni haqiqatan mundaq ehtiyot qilish Alloh taolaning o'rinlashtirishini va hukmini qaytara olmaydi. Agar Alloh taolo biror ishni iroda qilsa, hech qanday qarshilikqa va to'sqinga uchramaydi. Hukm faqat Alloh taologa xos. Allohga tavakkul qildim. Tavakkul qiluvchilar Allohga tavakkul qilsin dedi. Ular otasining buyrug'i bo'yicha boshqa darvozalardan kirganda, bu Allohning qazosi oldida ular uchun hech narsaga dal bo'la olmadi. Bu faqat Yaqubning ko'nglidagi umidini ifodaladi, xolos. Uning maqsadi bolalariga ko'z tegishni oldini olish edi. Biz Yaqubga vahiy orqali bildirgan edik. Shunga u keng bilim egasidir. Qatada va Savri u bilganini amallashtiradigan odamdir dedi. Ibn Jarir biz uningga ilm o'rgatganligimiz uchun u keng doiralik ilm egasidir dedi. Lekin kishilarning to'lisi taqdirning sirini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni Yaqubning bolalari Yusufning oldiga kirganda Yusuf ukasini quchoqladi va men haqiqatan sening qarindishing bo'laman. Ularning bizga qilgan ishlaridan qayg'urmag'in dedi. Sura Yusuf 69-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Bunyaminga tasalli berganligi to'g'risida. Alloh taolo bunda xabar qildi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uning bir tuqqan qarindishi Bunyaminni o'zlari bilan birga olib kelganda, Yusuf alayhissalom Bunyaminni o'zining qishida elib qilib, boshqalarni mehmonxonaga o'rinlashtirib, ularning sharifiga ziyofat berdi. Ularga urug' tuqqanchilik, mehr-shafqat va yaxshilik qilish qatorliq iltifotni nihoyat ko'p ko'rsatdi. Qarindishi Bunyamin bilan ayrim ko'rishib, uningga o'zining haqiqiy ahvolini va beshidan o'tgan ishlarni so'zlab berdi. O'zining uning qarindishi ekanligini tonitib qayg'urmagan, ya'ni ularning man qilgan qilmishlaridan hasrat chekmagan dedi. Uni bu ishni qarindoshlaridan yo'shirishga, o'zi deb bergan haqiqiy ishlarni ularga demaslikka buyurdi. Yusuf alayhissalom uni o'z yonida izzat-ikrom bilan va hurmat qilish yuzidan ilib qilishga, hiyla ishlatadiganlik haqida uning bilan kelishib oldi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf ularni ehtiyojli ochlik bilan ta'minlagandan keyin qadahni ukasining yuki ichiga selib qo'ydi. Ondan bir jakarcha chiqib, "Ey karvonlar, sizlar cho'qim o'g'ri ekansizlar" deb to'lidi. Karvondagilar ularga qarab, "Nimanglarni yo'qitib qo'ydinglar?" Ular podshohning tamoq besilgan qadahni yo'qitib qo'ydik. Uni tepib kelgan kishiga mukofot uchun bir tuga ochlik beriladi. Men buning kepil dedi. Sura Yusuf 70, 71, 72-oyat to'g'risida.
Padişahning qadahni qirindishining yuktiqining ichiga selib qo'yishi va uni bu hiyla bilan tutib qilishi to'g'risida. Yusuf alayhissalom ularga bergan ashliqni tayyorlab, uni ularning to'g'illariga artayotgan chaqda ba'zi xizmatchilarini padişahning qadahini qirindishi Bunyaminning yuktaqining ichiga selib qo'yishni buyurdi. Ko'pincha tafsirshunoslarning so'ziga qaraganda u kumush qadah edi, oltin qadah edi deganlarmi bor. Ibn Zayd mundoq deydi: "U sharob ichadigan qadah edi." İbn Abbas, Mujahid, Qatada, Zakhak va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar shu chaqda ashliq eng e'tiborli narsa bo'lib, ashliq bu qadah bilan o'lchab beriladi dedi. Shu'ba ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Padişahning qadahi kumushdan yasalgan bo'lib, ular uningda sharob ichadi. U piyolaga o'xshaydi. Xizmatchilar bu qadahni hech kimga sezdirmay Bunyaminning yuktaqilining ichiga selib qo'ydi. Andan xizmatchilarning ichidan bir jakar chiqib, "Ey karvonlar, sizlar cho'qim o'g'ri ekansizlar" deb tovladi. Ular jakarchiga burilib, "Nimanglarni yo'qotib qo'ydinglar" dedi. Ular padişahning tamoz besilgan qadahni yo'qotib qo'ydik. Ya'ni padişahning ashliq o'lchab beradigan qadahni yo'qotib qo'ydik. Uni tepib kelgan kishiga mukofot uchun bir to'ga ashliq beriladi. Men buning kepil dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allah'ның namı bilan qasamki, sizlar bilasizlar, biz bu yerga buzg'unchilik qilish uchun kelmadik. Biz o'g'ri emasmiz dedi. Ular, ya'ni Yusufning xizmatchilari, sizlarning shariatinglarda o'g'rining jazosi nima? Agar qadah yukonlardan chiqib qilib, yolg'onchi bo'lib qolsanglar dedi. Ular, uning jazosi yukidan qadah tepilgan odamni qul qilish. Zolimlarga biz shunday jazo beramiz dedi. Ular Yusufning ukasining yukini oqtirishdan ilgari ularning yukini oqtirishga boshladi. Ondan Yusufning ukasining yukini qadahni tepib chiqdi. Biz Yusufga mushu tadbirni ko'rsatdik. Misr podshohining qonuni bo'yicha Yusuf ukasini ilib qololmaydi. Lekin Alloh uning shunday qilishini xohladi. Biz xohlagan odamni Yusufni ko'targandek yuqori darajalarga ko'taramiz. Har bir bilimdor ustida uningdanmi bilimdor zot bor. Sura Yusuf 73, 74, 75, 76 oyat to'g'risida. Ana shu xizmatchilar Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga o'g'irlik bilan tuhmat choplaganda, ular xizmatchilarga Allohning nomi bilan qasamki, sizlar bilasizlar, biz bu yerga buzg'unchilik qilish uchun kelmadik. Biz o'g'ri emasmiz dedi. Ya'ni biz sizlar bilan tanishgandan tortib, sizlar bizning qanday odam ekanligimizni bildinglar. Chunki sizlar bizning yaxshi axloqli kishilar ekanligimizni haqiqatan ko'rdinglar. Bizning xarakterimiz o'g'irlik degan bu sifatni qabul qila olmaydi dedi. Xizmatchilar ularga, agar o'g'ri sizlarning ichinglarda bo'lib qolsa, sizlarning shariatinglarda o'g'rining jazosi nima? Agar qadah yukonlardan chiqib qilib, yolg'onchi bo'lib qolsanglar-chi dedi. Ular, uning jazosi yukidan qadah tepilgan odamni qul qilish. Zolimlarga biz shunday jazo beramiz dedi. İbrahim alayhissalomning shariatida o'g'ri molning egasiga qul qilinib beriladi. Yusuf alayhissalom bu hiyladan buni ko'zlagan edi. Shunga u onun bir qirindishining yukini oqtirishdan ilgari boshqalarning yukini oqtirishga boshladi. Ondan Yusufning ukasining yukidan qadahni tepib chiqdi. Shuning bilan Yusuf alayhissalom ularning e'tirof qilishi va ularning e'tiqodiga asosan ana bir tuqqan qirindishini ulardan ayirib elib qoldi. Biz Yusufga mushu tadbirni ko'rsatdik. Bu asli ko'zda tutilgan va yaxshi ko'rilgan tadbir bo'lib, uningda hikmat va ko'zlagan manfaat bo'lganligi uchun Alloh taolo uni yaxshi ko'rdi va uningdan rozi bo'ldi. Misr podshohining qonuni bo'yicha Yusuf ukasini ilib qololmaydi. Lekin Alloh taolo Yusuf alayhissalomning qarindoshlarini o'zlari e'tiqod qilib kelayotgan shariatga Yusufning oldidami bo'ysundirib berdi. Yusuf alayhissalom ularning shariatidagi u hukmni biladi. Shuna Alloh taolo uni madhiyalab mundoq dedi. Biz xohlagan odamni Yusufni ko'targandek yuqori darajalarga ko'taramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Allah sizlardan iman etganlar va ilm berilganlarni bir qancha daraja yuqori ko'tardi. Sura Mujadala surasi 11-oyatning bir qismi. Har bir bilimdor ustida uningdanmi bilimdor zot bor. Hasan Basri mundoq deydi. Har bir bilimli kishining ustida uningdanmi bilimli kishi bor. Bilimning cheki hamman bilguchi g'olib va buyuk Alloh taolaning ilkidadir.
Abdurazzaq Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbosning qishida idiq. U ajoyib hayron qilarlik bir so'zni qildi. Bir odam bu so'zdan bek hayron qilib, Alloh taologa hamd sana bo'lsin-ki, har bir bilimli kishi ustida o'nunmi bilimli kishi bor ekan dedi. Ibn Abbos sening so'zing nima degan yomon? Alloh hammadan bilimlikdir. U har bir bilimli kishidanmi bilimlikdir dedi. Sammak Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bu onundan bilimlikdir. U onundanmi bilimlikdir. Alloh taolo har bir bilimli kishidanmi bilimlikdir. Ikramamu bu haqda Ibn Abbosga o'xshash tafsir qildi. Qatada mundaq deydi: har bir bilimdor ustida onundanmi bilimdor kishi bor. Bilimning cheki hammani bilguchi Alloh taoloning ilkidir. İlim Allah Taala tarafidan boshlanib taraldi. Uni olimlar o'rgandi. U oxiri Alloh taolaning dargohiga qaytdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar u o'g'irlik qilgan bo'lsa, uning qarindishimi, ya'ni Yusufmi ilgari o'g'irlik qilgan deydi. Yusuf ularning bu so'zini ichida bildi, lekin ularga ma'lum qilmadi. Yusuf ichida sizlarning mavqeinglar eng yomondir. Sizlarning Yusuf va uning ukisi to'g'risida qilgan so'zinglarning yolg'onligini Alloh undan biladi dedi. Sura Yusuf 77-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga uning o'g'irlik bilan tuhmat qilishi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari Qadahning Bunyaminning yukidan chiqqanligini ko'rgan chaqda, agar u o'g'irlik qilgan bo'lsa, uning qarindoshi, ya'ni Yusufmi ilgari o'g'irlik qilgan deydi. Ular vazirga o'zlarini uningga o'xshab qilishdan aqlab, bu ishini buningda ilgari uning qarindoshi Yusuf alayhissalom qilgandekla ishdir deydi. Yusuf ularning bu so'zini ichida bildi, lekin ularga ma'lum qilmadi. Yusuf ichida sizlarning mavqeinglar eng yomondir. Sizlarning Yusuf va uning ukisi to'g'risida qilgan so'zinglarning yolg'onligini Alloh obdan biladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Ali janob zot, onundan ayrılmaydigan bir qari otasi bor. Uning o'rniga bizning birimizni elib qolgan. Biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan hisoblaymiz dedi. Yusuf Xudo saqlasin, narsalarimiz kimning yukidan topgan bo'lsak, shuni elib qolamiz. Bo'lmasa biz cho'qim zolimlardan bo'lib qolamiz dedi. Sura Yusuf 78-79-oyat to'g'risida. Qarindoshlarning Bunyaminning o'rniga o'zlaridan biraylarning tutib qilinishini taklif qilishi va bu taklifning rad qilinishi. Bunyaminning tutib qilinganligi muqimlashgan. O'zlarining e'tirof qilish bo'yicha uni Yusuf alayhissalomning qishida qoldirib qo'ydiganligi qarorlashgan chaqda, ular Bunyaminga hissdoshlik qilishga va mehribonlik ko'rsatishga boshlaydi. Ali janob zot, uningdan ayrilmaydigan bir qari otasi bor. U bu bolasini intayin yaxshi ko'radi va bu bolasi orqali yo'qolib ketgan bolasi uchun o'zi tasalli topadi dedi. Uning o'rniga bizning birimizni elib qolgan, ya'ni uning o'rniga boshqa birimizni almashtirib, yanada elib qolgan. Biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan hisoblaymiz dedi. Ya'ni sizlarni adil, insofli va yaxshi ish qabul qilgan kishilar deb qaraymiz. Yusuf Xudo saqlasin, narsalarimiz kimning yukidan topgan bo'lsak, shuni elib qolamiz. Sizlarmi shundoq dedinglar va buni e'tirof qilinglar. Bo'lmasa, ya'ni biz gunohsiz odamni gunohkor odamning o'rniga elib qolsak, biz cho'qim zolimlardan bo'lib qolamiz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Bunyaminning o'rniga o'z orasidan birisini elib qilishga Yusufning ma'qul bo'lishidan umidsizlangandan keyin chetrak bir yerga berib maxfiy maslahatlashdi. Ularning cho'ng aytdi: "Otanglarning sizlardan qasam qildirib va'da olganligini va ilgari Yusuf to'g'risidagi xatolig'inglarni bilmamsizlar. Otam menga ruxsat qilmoqchi yoki Alloh men uchun hukm chiqarmoqchi, bu yerdan hargiz ayrilmayman. Alloh eng adil hukm qilg'uchidir. Sizlar qaytib ketib otanglar bilan ko'rishinglar. Ondan aytinglarki, ey otamiz, sening o'g'ling rostla o'g'irlik qildi. Biz faqat bilgan narsamiz ustida guvohlik beryapmiz. Biz g'aybni bilmaymiz. Ya'ni sana va'da bergan chaqimizda uni o'g'irlik qilganligini bilmadik. Biz turgan shahardan, ya'ni Misrdan va biz bilan bilmagan karvondan so'rab baqqan. Bizning so'zimiz cho'qim rost.
Sura Yusuf 80, 81, 82 oyat to'g'risida. Qarindoshlarning o'zaro maslahat qilishi va ularning cho'ngning maslahati. Alloh taolo Yusufning qarindoshlarining Bunyaminni uning otasiga qaytarib kelishga bergan va'dasi bo'yicha qaytarib ketishi uchun amalsiz qolgan va uni qutuldirishdan ümidsizlangan chog'dagi holidan xabar qiladi. Ular Bunyaminni o'zlari bilan billa ilib ketishga chorasiz qolganda chetrak yerga berib maxfiy maslahatlashdi. Ya'ni ular kishilardan ayrilib o'zaro maxfiy pichirlashdi. Ularning cho'ngi aytdi. Uning ismi Robil edi. Ba'zilar uning ismi Yahuza edi deydi. U o'z vaqtida ular Yusuf alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lganda ularga uni quduqqa tashlatish maslahatini bergan edi. U ularga mundoq dedi: "Atanglarning sizlardan qasam qildirib Bunyaminni cho'qim qaytarib kelishga va'da olganligini va ilgari Yusuf to'g'risidagi xatoliklarni bilamsizlar. Sizlar ilgari Yusufni otasining ko'zidan yo'qotdinglar. Bu qitim o'zinglarning qandoq bo'lganliklarini sizlar obdan bilasizlar. Atam menga ruxsat qilmoqcha, ya'ni atam mening qaytishimga rozi bo'lmoqcha yoki Alloh men uchun hukm chiqarmoqcha, ya'ni men qilich bilan o'ldirilmoqcha va yoki qarindishim Bunyaminni qutqarish imkoniga ega bo'lmoqcha. Bu yerdan, ya'ni bu shahardan hargiz ayrilmayman. Alloh eng adil hukm qilg'uchidir." Ondan Robil ularni o'zlari uchun otasining oldida uzr qo'yishi, o'zlarini oqlashi, biz g'aybni bilmaymiz deb yuz bergan ishlardan ado-judo bo'lish uchun yuz bergan ishlarni otasiga aynan yetkazishga buyurdi. Biz g'aybni bilmaymiz. Ya'ni sana va'da bergan chag'imizda uni o'g'irlik qilganligini bilmadik. Qatada va Ikrama bu oyat haqida mundoq deydi: "Biz sening o'g'lingning o'g'irlik qilganligini bilmaydik." Abdurahmon ibn Zayd mundoq deydi: "Uning bizdan yoshirin bir narsa o'g'irligini biz bilmadik. Biz faqat o'g'rining jazosi nima deb so'raldik. Biz turgan shahardan, ya'ni Misrdan va biz bilan bilmagan karvondan so'rab baqqan. Ya'ni ulardan bizning rost so'zlaganligimiz, ishonchli ekanligimiz, Bunyaminni qo'g'daydiganligimiz va himoya qilganligimiz haqida so'rab baqqan. Bizning so'zimiz cho'qim rost. Bunyaminning o'g'irlik qilganligi uchun ularning uni ilib qolganligi haqidagi biz sana aytgan so'zlarning hammasi rostdir." Bismillahirrohmanirrohim. Yaqub aytdi: "Bundoq emas, nafsinglar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroylicha savr qilaman. Ularning, ya'ni 3 o'g'limning hammasini menga darqamta qilib berishini Allohdan tilayman. Alloh haqiqatan mening holimni bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir." Yaqub ulardan yuz o'rib, "Esti Yusuf" dedi. Qayg'udan ko'p yig'lab, ikki ko'zi oqarib ketdi. Ya'ni ikki ko'zi ko'rmas bo'lib qoldi. U to'lib toshgan achchiqini ichiga yutgan edi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, sen Yusufni yod etaverib, hasratdan halok bo'lishga tas qildigan yoki halok bo'lgan bo'lding dedi. Yaqub aytdi: "Men qayg'u hasratimni faqat Allohga aytaman. Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsani bilaman." Sura Yusuf 83, 84, 85, 86 oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning javobi va bu ichinishli xabarni anglagandan keyingi ahvoli to'g'risida. Yaqub alayhissalom xuddi ularga Yusuf alayhissalomning ko'ngligini yolg'on qonga bo'yab kirgan chog'da aytganga o'xshash bu qitimni ularga mundoq dedi: "Undoq emas, nafsinglar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroyli savr qilaman." Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: "Ular Yaqub alayhissalomning qishig'iga kelib, bo'lib o'tgan ishlarni uningga so'zlab bergan chog'da, u ularni Bunyaminga Yusufga qilgan ishga o'xshash ishni qildi deb gumon qilib, ularni qoralab mundoq dedi: Undoq emas, nafsinglar sizlarga bu ishni chiroyli ko'rsatdi. Men faqat chiroyli savr qilaman. Ya'ni Alloh taolaning Bunyamin va Robil qatorliq 3 o'g'limni qaytarib berishini umid qilaman." Ba'zi tafsirshunaslar ularning bu qilmishlari ilgari qilgan qilmishlariga o'xshab ketganligi uchun Yaqub alayhissalom ularga qarta shundoq deganlik edi. Robil bu ishda Alloh taolaning amrini kutib, uningdan otasining rozi bo'lib,
uni qaytib kelishga buyurishini yoki qarindoshi Bunyaminni yo'shirincha elib qaytishini saqlab Misr diyorida qolgan edi. Shunga Yaqub alayhissalom mundaq dedi: ularning, ya'ni 3 o'g'limning hammasini menga darqamta qilib berishini Allohdan tilayman. Allah haqiqatan mening holimni bilib turg'uchidir. Hamma ishlarida, hukmlarida oldin ola o'rinlashtirishida hikmat bilan ish qilg'uchidir. Yaqub ulardan yuz o'rib, "Est Yusuf" dedi. Ya'ni o o'g'illaridan yuz o'rib, Yusuf alayhissalom uchun chekayotgan kona hasratini eslab, "Est Yusuf" dedi. Uning bir o'g'lining qayg'u hasratiga, ya'ni ikki o'g'lining qayg'u hasrati qo'shildi. Abdurazzaq Sufyan Usfurdan Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Istirja o'qish. Biror musibat yetganda har qanday bir musulmonning inna lillahi va inna ilayhi rajiun deyishi istirja o'qish deb ataladi. Muhammad alayhissalomning ummatidan boshqa hech kimga berilmagan. Yaqub alayhissalomning so'zini angladinglarmi? O istisöp dedi. Qayg'udan ko'p yig'lab ikki ko'zi oqarib ketdi. Ya'ni ikki ko'zi ko'rmas bo'lib qoldi. O to'lib tashqan achchiqini ichiga yutgan edi. Qatada va boshqalar Yaqub alayhissalom hasratini ichiga yutib, hech bir maxluqqa shikoyat qilmay yurdi, dedi. Zakhok u qattiq hasratga cho'kkan edi, dedi. Shu chog'da Yaqub alayhissalomning o'g'illarining ichida og'rib, uningga mehr shafqat ko'rsatib, Allohning nomi bilan qasamki, sen Yusufni yod etaverib, ya'ni Yusufni aslashdan voz kecholmay, hasratdan halok bo'lishga tas qoldigan, ya'ni ojizlashib ketadigan yoki halok bo'ldigan bo'lding. Ya'ni agar bu holat senda davom qilaversa, biz sening halok bo'lib ketishingdan qo'rqamiz, dedi. Yaqub alayhissalom ularning bu so'ziga mundaq javob berdi: Men qayg'u hasratimni faqat Allohga aytaman. Allohning bildirishi bilan sizlar bilmaydigan narsani bilaman. Ya'ni hamma yaxshilikni yolg'iz Alloh taolodan umid qilaman. İbn Abbas bu oyat haqida mundaq dedi: Ya'ni Yusufning tushining rost ekanligini bilaman. Alloh taolo bu tushni cho'qim amalga oshirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey o'g'illarim, beringlar, Yusufni va uning ukasini izlanglar. Allohning rahmatidan noumid bo'lmanglar. Shubhisizki faqat kofir qavmlar Allohning rahmatidan umidsizlandi. Ular Yusufning qishig'iga kirganda: "Ey oliy janob zot, bizga va oilamizga ocharchilik yetdi. Oldinga nachar o'tmas mollar bilan kelib qoldik. Bizga yetarli ochlik bergin. Bizga sadiqa qilgin. Alloh sadiqa qiluvchilarni haqiqatan mukofotlaydi", dedi. Sura Yusuf 87-88 oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning o'g'illarini Yusuf alayhissalom va Bunyaminni izlashga buyurishi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Yaqub alayhissalomdan xabar berdi. U o'g'illarini har qaysi joylarga berib, Yusuf va uning qarindoshi Bunyamin haqida xabar kelishga buyurdi. Ularni shunday qilishga rag'batlantirib, Alloh taolaning rahmatidan umid uzmaslikka undidi. Ko'zlagan maqsadiga yetish uchun umidvor bo'lishga qiziqtirdi. Faqat kofir qavmlar Alloh taolaning rahmatidan umidsizlanganligidan xabar berdi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uning oldiga Misrga berib mundaq dedi: "Ey oliy janob zot, bizga va oilamizga ocharchilik yetdi. Ya'ni bizning yurtimizda qurg'oqchilik va qahatchilik yuz berdi. Oldinga nachar o'tmas mollar bilan kelib qoldik. Ya'ni ochlik setilish uchun ozg'ina pul bilan kelib qoldik. Bizga yetarli ochlik bergin. Ya'ni buningdan ilgari Bunyaminni bizga ochlik berganing o'xshash ozg'in pulga, ya'ni bizga yetarli ochlik bergin. Hukumat Bunyaminni bizga qaytarib berish bilan birga sadiq qilgan. Alloh sadiq qiluvchilarni haqiqatan mukofotlaydi", dedi. Sufyan ibn Uyaynadan Muhammad alayhissalomdan burungi payg'ambarlardan birarsining sadiqa yeyishi harom qilinganmi deb so'raldi. U Alloh taolaning bizga yetarli ochlik bergin, bizga sadiq qilgan, Alloh sadiq qiluvchilarni haqiqatan mukofotlaydi degan oyatini anglamadingmi deb javob berdi. Buni Ibn Jarir rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf, sizlar nadon vaqtinglarda Yusufga va uning ukasiga nimalarni qilganliklarini bilamsizlar, dedi. Ular:
Sen rastla Yusufmu dedi. O men Yusuf. Bu mening enim. Allah bizga marhamat qildi. Kimki haqiqatan taqvodorlik qiladigan, sabr qiladigan, yaxshi mukofotga erishadi. Chunki Allah yaxshi ish qilguvchilarning ajrini bekor qilib etmaydi dedi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, Allah seni haqiqatan bizdan ortiq qilibdi. Biz jazman xato qilibdik deyishdi. Yusuf aytdi: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Allah sizlarni kechirsin. Allah eng marhamatli zotdir." Sura Yusuf 89, 90, 91, 92 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga tanishlik berishi va ularni afu qilishi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yusuf alayhissalomdan xabar berdi. Qarindoshlari uningga o'zlariga yetgan qurg'oqchilik va ocharchilikning o'z diyorlarini qoplab ketganligini so'zlab berib, otasi Yaqub alayhissalomni va uning ikki bolasini yo'qotib qo'yganligi uchun qayg'u-hasratga cho'mganligini, podshohning yurtining mo'lchilik ekanligini, uning yaxshi boshqarib ocharchilikning oldini olganligini eslatib o'tdi. Shu chaqda uning otasiga va qarindoshlariga ish chaqirib, uni yig'i tutib oldi. U ularga mehr shafqat va istoshlik qildi. Ularga tunishlik berib, sizlar nadan vaqtinglarda Yusufga va uning ukasiga nimalarni qilganliklarini bilamsizlar dedi. Ular ayni vaqtda uning bilan ukasining orasini ayirib etgan edi. Sizlar nadan vaqtinglarda, ya'ni sizlar shu qadar nadan edinglarki, sizlarning shu nadonliklaringiz sizlarni bu gunohni qilishga olib borgan edi. Oyatning ma'nosiga qaraganda Yusuf alayhissalom Alloh taolaning izni bilan o'zini ularga tunutgan. Shundaqla u ilgirki ikki qitimda Alloh taolaning amri bilan o'zini ulardan maxfiy tutgan edi. Lekin ish texnik murakkablashib ketgan chaqda Alloh taolo ularga bu qiyin ahvoldan chiqish yo'l berdi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: "Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor. Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor." İnşirah suresi 5-6 oyatlar. Yusuf alayhissalom tunishlik bergandan keyin ular sen rastla Yusufmi dedi. Ya'ni ular 2 yildan ortiq vaqt ichida uning qishig'iga kelib ketib turibmi, uni taniy olmaganligidan, Yusuf alayhissalomning ularni tanib turibmi, o'zini ulardan maxfiy tutganligidan hayron qolgan edi. Shun ular hayron bo'lib, sen rastla Yusufmi dedi. U men Yusuf, bu mening enim. Allah bizga marhamat qildi. Ya'ni biz uzun muddat ayrilib ketgandan keyin Allah bizni jam qildi. Kimki haqiqatan taqvodorlik qiladigan, sabr qiladigan, yaxshilik mukofotga erishadi. Chunki Allah yaxshi ish qilguvchilarning ajrini bekor qilib etmaydi dedi. Ular Allohning nomi bilan qasamki, Allah seni haqiqatan bizdan ortiq qilibdi, biz jazman xato qilibdik deydi. Ular Yusuf alayhissalomning fazilatini, ortiqchiligini, qaddi qomatlik, go'zal axloqlik ekanligini, uningga kuch-quvvat, podshohlik, hukmronlik, payg'ambarlik berilganligini e'tirof qilishib, shundoq deyishdi. O'zlarining uningga yomonlik va nohaqchilik qilganligini iqror qilishdi. Yusuf aytdi: "Bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Ya'ni bugun sizlar top-taniga, malomatga uchirmaysizlar. Bugundan boshlab sizlarning menga nohaqchilik qilgan gunohinglarni yuzinglarga solmayman." Ondan Yusuf alayhissalom ularga mag'firat tilab mundaq dedi: "Allah sizlarni kechirsin. Allah eng marhamatli zotdir." Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar mening bu ko'nglimni elib berib, atamning yuziga tashlanglar. Ko'zi ochiladi. Butun oilangizni elib mening yonimga kelinglar. Karvon Misrdan Sham qarab qo'zg'algan chaqda ularning otasi, ya'ni Yaqub alayhissalom, "Men cho'qim Yusufning hidini ilovatıman. Sizlar meni aljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayot deydim" dedi. Ular, ya'ni Yaqubning nevaralari va yendiki kishilar Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan sen tehi yanada burunqi qaymoqshingda ekansan dedi. Sura Yusuf 93, 94, 95 oyat to'g'risida. Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomning ko'nglikidan uning hidini elishi to'g'risida. Yusuf alayhissalom ularga: "Sizlar mening bu ko'nglimni elib berib, atamning yuziga tashlanglar, ko'zi ochiladi." Yaqub alayhissalom ko'p yig'ilganlikdan ko'zi ko'rmas bo'lib qolgan edi. Butun oilandagilarni, ya'ni Yaqub alayhissalomning hamma bolalarini elib, mening yonimga kelinglar dedi.
Karvan Misrdan Shamga qarab qo'zg'algan chaqda ularning otasi ya'ni Yaqub alayhissalom qishidagi bolalariga men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda aytam dedi. Abdurazzoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Karvon Misrdan ayrilib chiqqan chaqda bir shamol kelib, Yusuf alayhissalomning ko'nglining hidini Yaqub alayhissalomga olib keldi. Shuning bilan u men cho'qim Yusufning hidini ilyapman, sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda aytam dedi. U uning hidini 8 kunlik musobaqaga yiroqlikdan oldi. Sufyan Savari, Shu'ba va boshqalarmo Ibn Abbosning shundoq deganligini Abu Sinan orqali rivoyat qilgan. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar degan oyatni Ibn Abbos, Mujohid, Ato, Qatoda va Said ibn Jubayr qatorliqlar agar sizlar meni dod chaqlab qolmaydigan bo'lsanglar deb tafsir qildi. Hasanning yana bir rivoyatida Mujohidning qirib qolgan qolganlikdan shundoq da'votsizlar demaydigan bo'lsanglar deb tafsir qilgan. Ya'ni tafsir qilganligini rivoyat qiladi. Yaqub alayhissalomning qishidagi kishilar uningga haqiqatan sen texi yana burunqi qaymoqishingda, ya'ni burunqi xatoliging dishkansan dedi. Qatada mundaq deydi. Ular uningga Yusufni yaxshi ko'rganligingdan uni unutib ketilmayotsan, ko'ngling tasalli topmayotdi deb otasiga qattiq so'z qildi. Ularning otasiga shundaqla Alloh taolaning payg'ambariga mundaq so'z qilishi haqqi yo'q edi. Sudi va boshqalarmi bu oyatni mushning o'xshash tafsir qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Xush xabarchi kelib ko'nglikni Yaqubning yuziga tashildi. Uning ko'zi ichildi. Yaqub men sizlarga Allohning bildirishi bilan sizlar bilmagan narsalarni bilaman demaganmidim dedi. Ular ey otamiz gunohlarimiz uchun bizga mag'firat tilagin, biz haqiqatan xatolashdik deyishdi. Yaqub Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman. Alloh gunohlarni haqiqatan mag'firat qilg'ichidir, bandalariga mehribondir dedi. Sura Yusuf 96, 97, 98 oyat to'g'risida. Yahuzaning ko'nglikni ilib xushxabar bilan kelganligi to'g'risida. Ibn Abbos va Zakhok xushxabarni pochtikash edi. Xushxabarchini pochtikash edi deb tafsir qildi. Mujohid va Sudi u Yaqub alayhisalomning o'g'li Yahuza edi dedi. Sudi mundaq deydi. Ko'nglikni Yahuza ilib keldi, chunki hiylaqa yolg'on, qonga bo'yalgan ko'nglikni u ilib kelgan edi. U gunohini buning bilan yuvishni fursat deb bilib, bu ko'nglikni o'zi ilib kelib, otasining yuziga tashildi. Shuning bilan Yaqub alayhisalomning ko'zi ichildi. Shu chaqda u bolalariga men sizlarga Allohning bildirishi bilan sizlar bilmagan narsalarni bilaman demaganmidim dedi. Ya'ni Alloh taolaning uni men qaytarib berdiganligini bilatdi. Sizlarga men cho'qim Yusufning hidini ilyapman. Sizlar meni oljib qolgan demaydigan bo'lsanglar, Yusufni albatta hayotda aytam degan edim dedi. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining pushaymon qilganligi to'g'risida. Shu chaqda ular otasiga yavaşlik bilan ey otamiz gunohlarimiz uchun bizga mag'firat tilagin, biz haqiqatan xatolashdik deyishdi. Yaqub Parvardigorimdan sizlarga mag'firat tilayman. Alloh gunohlarni haqiqatan mag'firat qilg'ichidir, bandalariga mehribondir dedi. Ya'ni kimki Alloh taologa tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi. Ibn Mas'ud, İbrahim Taymi, Amr ibn Qays, Ibn Jurayj va boshqalar Yaqub alayhissalom ularga mag'firat talab qilishni sahar vaqtiga kechiktirgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Yusufning oldiga kirganda Yusuf ota-onasini quchoqladi va Xudo xolisa Misrga omon eson kiringlar dedi. Ota-onasini taxtida yenida o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. O ey ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. O tushimni Parvardigorim haqiqatan rost chiqardi. Parvardigorim meni zindondan chiqarish bilan qarindoshlarim bilan mening aramni shayton buzgandan keyin sizlarni sahrodan bu yerga elib kelish bilan menga ihson qildi.
Parvardigorim xolig'ini ishga oshirishga haqiqatan tadbirlikdir. U haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Yusuf 99-100 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning otasini qarshi olganligi va uning tushining amaliyotga aylanganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yaqub alayhissalomning Yusuf alayhissalomning qishig'a, ya'ni Misr diyoriga kelganligidan xabar qiladi. Yusuf alayhissalom qarindoshlariga oilasidagilarning hammasini ilib kelish taklifini bergandan keyin ularning hammasi Kanan diyoridan qo'zg'alib Misr diyoriga qarab yo'lga chiqdi. Yusuf alayhissalomga ularning yaqinlashganligi yetganda u ularni qarshılash uchun oldiga chiqdi. Padişah davlat arboblarini va amaldorlarini Yusuf alayhissalom bilan birga Alloh taolaning payg'ambari Yaqub alayhissalomni kutilish uchun chiqishga buyurdi. Aytishlarga qaraganda uni kutilish uchunmi padişahmi chiqqan. Yusuf ota-onasini quchoqladi va Xudo xolisa Misrga omon eson kiringlar dedi. Ya'ni ular Yusuf alayhissalomning qishig'iga kirgandan keyin u ularni quchoqladi va Alloh taolo xolisa sizlar chekayotgan qurg'oqchilik va ocharchiliklardan omon eson holda Misrga kirib, bu yerda yerlashinglar deb kepillik berdi. Yusuf ota-onasini quchoqladi. Sudi Abdurrahman ibn Zayd bu oyat haqida ular otasi va hammachisi edi. Uning onasi burun o'lib ketgan edi, dedi. Uning onasining o'lib ketganligiga dalil yo'q. Qur'on uning onasining hayot ekanligini aniq ko'rsatib turdi. Buni oyatning mazmunidan tushunib olg'ili bo'ladi, dedi. Ota-onasini taxtning yonida o'ltirg'izdi. Ya'ni ota-onasini o'zi bilan birga taxtda o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. Ya'ni uningga ota-onasi va qolgan 11 qarindoshi sajda qildi. O ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. Ya'ni mana bu ilgiriki men sana ota, men haqiqatan tushimda 11 yulduzning oy bilan kunning menga sajda qilganligini ko'rdim deb so'zlab bergan tushimning ta'biridir, dedi. Sura Yusuf 4-oyatning bir qismi. Qatada va boshqalar mundaq dedi. Ularning shariatida yuqori martabali kishiga salom qilganda sajda qilish durust edi. Bu Adem alayhissalomdan tatib toki Isa alayhissalomning shariatigacha durust bo'lib kelgan. Salom o'rindab sajda qilish Muhammad alayhissalomning ummatiga harom qilindi va sajda qilish faqat pok va yuksak Alloh taologa xos qilindi. Ibn Majah Muaz radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Shamga kelganda Shamliqlarning shu chaqda Shamliqlar xristian diniga e'tiqod qiladi. Poplarga sajda qilganligini ko'rdim va qaytib kelganda payg'ambar alayhissalomga sajda qildim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Muaz, bu nima qilganing?" dedi. Men xristian dindagilarning poplariga sajda qilganligini ko'rdim. Ey Allohning payg'ambari, sajda qilishga ularga qaraganda sen haqlisan, dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Agar men birovga sajda qilishga buyuradigan bo'lsam, erning ayoldagi haqqini cho'ng bo'lganligi uchun cho'qim ayol kishini eriga sajda qilishga buyurdim", dedi. Yig'inchoqlab aytganda, yuqori martabali kishilarga sajda qilish ularning shariatida durust edi. Shunga ular Yusuf alayhissalomga sajda qildi. Shu chaqda Yusuf alayhissalom mundaq dedi: "Ey ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. Bu tushimni Parvardigorim haqiqatan rostga chiqardi. Parvardigorim meni zindondan chiqarish bilan qarindoshlarim bilan mening oromni shayton buzgandan keyin sizlarni sahrodan bu yerga elib kelish bilan menga ihson qildi." Yusuf alayhissalom Alloh taolaning o'ziga ato qilgan ne'matlarini eslab o'tdi. Ibn Jurayj va boshqalar Yaqub alayhissalomning oilasidagilar sahroda chorvachilik bilan yashaydi, dedi. Ibn Jurayj ular Shamning ichki qismidan eqib chiqqan Falastin zaminidagi daryo bo'yida yashaydi, dedi. Parvardigorim xolig'ini ishga oshirishga haqiqatan tadbirlikdir. Ya'ni Alloh taolo biror ishni iroda qilsa, uning sabablarini oldin ola o'rinlashtirdi va qulaylashtirdi. U haqiqatan hammaning bilguchidir. Ya'ni bandalariga foydali narsalarni beradi. Ishlarida, so'zlarida, hukmlarida oldin ola o'rinlashtirishida iroda qilgan va xohlagan narsalarining hammasida hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorim menga haqiqatan podshohlik ato qilding. Tush ta'birini bildirding. Ey osmonlarni va zaminni
Örneksiz yaratquchi zot, dunyo va oxiratda meni egemsan. Meni musulmon petishimcha qabziruh qilgin. Meni yaxshi bandalar qatorida qilgin, dedi. Sura Yusuf 101-oyat to'g'risida. Ömrünün İslam üstüde ahirleşişiga dua qilish to'g'risida. Bu Rasul Yusuf alayhissalomning duosidir. U Alloh taolo o'ziga ato qilgan ota-onasi va qarindoshlari bilan jam bo'lish, payg'ambarlik va podshohlik berilishdek ne'matlarga to'liq erishgandan keyin g'olib va buyuk Parvardigoridir. G'olib va buyuk Parvardigoridan xuddi dunyoda to'liq ne'mat ato qilganidek, oxiratda u ne'matga davomli erishtirish uchun qabziruh qilgan chog'da o'zini musulmon holatida qabziruh qilishni va payg'ambar qarindoshlarini din iborat yaxshi kishilar qatorida qilishni tilab duo qildi. Yusuf alayhissalomning bu duoni sakratga tushgan chog'da qilgan bo'lishi ehtimoli yaqindir. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sakratga tushganda qo'llarini ko'tarib 3 qatim "Ey Alloh, oliy martabaga erishtirsang" deb duo qilgan. Yusuf alayhissalom bu duoni ajil to'shib umr oxirlashganda islom ustida qabziruh bo'lishni va yaxshilar qatorida qilinishni Alloh taoladan tilab qilgan bo'lishimi ehtimolga yaqindir. Bismillah.